o'zbek shou biznesi vakillari haqida turli mish mış mishlar eshitgansiz matbuotda internet saytlarda maqolalar o'qigansiz turli video tasvirlarda aks etgan janjallar manmanliklarga guvoh bo'lgansiz biroq bir necha san'atkor uchun butun bir san'atga tosh otib bo'lmaydi azamat qorjoovning qo'g'irchoq qissasida o'zbek shou biznesi atrofida o'ralashib yurgan uning nomini bulg'ayotgan ayrim kimsalar taqdiri aks ettirilgan jumladan zarnigor erdan ajrashib toshkentga keladi va chingiz kabi prodyuserlarning qo'g'irchog'iga aylanadi pul nopok yo'l tanish bilishlar orqali san'at olamiga kirishga urinish fojia bilan yakun topadi muqaddima o'zbek shou biznes vakillari hayotidan hujjatli roman yozish g'oyasi ko'nglimga cho'g'day tushdiyu tinchim yo'qoldi san'atkorlar haqida endi yozmasdan tura olmasdim ko'plab mamlakatlarda ular xalqning diqqat e'tiborida hatto qo'shiqchiyu aktyor aktrisalar nima yeb ichishigacha liboslarigacha yoqtirgan raqamiyu ranglarigacha qiziqishadi shu darajaga borishadiki ayrim muxlislar qip qizil devonayu jinni bo'lishadi san'atkorning suratini yostig'i ostida asraydi qo'shiqlarni yig'ib tinglaydi tirigini ko'rish suhbatlashish birgalikda suratga tushish uchun hamma narsaga tayyor insoniyat tarixida bunday hurmatga pahlavon jangchilar donishmandlar shayxlar siyosatchilar yozuvchi shoirlar sazovor bo'lishgan ammo yigirmanchi asrning ikkinchi yarmi va yigirma birinchi asr shubhasiz xonanda va aktyorlar zamoni bo'lib qoldi nazarimda biroq shou biznes mashinasining parraklari ba'zi san'atkorlarning shaxsiy hayotini axloqini vijdonini burdalab tashlayotganini ko'rmaslik ham mumkin emas turmushga chiqish xotin olish yoki atayin bo'ydoq yurish bobida ayrimlari ko'rsatayotgan qo'shtirnoq ichidagi karomatlarni muxlislar bilishmaydimi bilishadi va har doim ham sevimli san'atkoridan ko'ngli qolavermaydi darhaqiqat shaxsiy hayoti qay ahvolda bo'lishidan qat'iy nazar ozmi ko'pmi ularda ohanrabo bor yo qo'shiqlar yo kinodagi rollar bir zamonlar qo'shiqchilar tomosha qo'yuvchilar ko'chalarda aravalarda tunab yurishgan saroylarda xizmatkor bo'lishgan san'at choychaqa keltirgan xolos 20 asrga kelib mikrofon karnay cholg'u asboblari taraqqiyoti grammofon potifon radio televideniya keyinchalik magnitofonning paydo bo'lishi xonandalarni yuksak cho'qqilarga ko'tarib yubordi san'at ham rivojlandi san'atni biznesga aylantirgan korchalonlar ham bijig'ib ketdi ommaviy axborot vositalarining taraqqiyoti jurnalistlarga emas shou biznes vakillariga olam olam shuhrat keltirdi burungi zamonlardagidek ma'lum bir jamoaga xizmat qilib pul yig'ib olishmaydi endi qo'shiqni bir yo'la butun dunyo tinglaydi prodyuserlar xatsiz hisobsiz mablag' tushadigan konsertlarni uyushtirishadi to'y tomoshalarga buyurtma topishadi go'yo san'atkor dunyo nigohida san'atkor hech qanday zavodu fabrikasiz serdaromad millioner bu esa san'atkor bo'lishni istovchilarni ming baravar oshirdi millionlab miyalarda shon shuhrat qozonish har kuni pul ishlash umrbod rohat farog'atda yashash orzusi charx urib yurardi albatta shon shuhrat va boylik o'z so'zini aytmasdan qolmaydi inson o'zgaradi ko'ngli ko'p narsani tuzay boshlaydi unga shon shuhratni yaratgan beradi ammo istagan ishni qilishga xalqning erkasi bo'lishga istasa yarim yalang'och kiyinishga istasa oilasini buzishga hech kim izn bermaydi boshqalarning gunohini kechirmasa ham menikini kechiradi axir men mashhur san'atkorman deb o'ylashning o'zi eng oliy gunoh aytish yodimdan ko'tarilmasin ushbu asar hujjatli roman emas bir juvonning boshidan kechirganlari xolos hujjatli romanimda san'atkorlarimizning ism familiyasini yaxshiyu yomon ishlarini birortasini yashirmayman ayni haqiqatni ochib berishga va'da beraman bunda esa zarnigor taxallusli juvonning xonandalikka havas qilib ne ko'ylarga tushganini bilib olasiz bu havas esa yuqorida aytib o'tganimdek boylik va shon shuhratning ko'ngil ko'chasida tug'ilgan bolasi edi shunday qilib qissani juvonning og'zidan yozib ola qoldim kamchiliklar uchun oldindan uzr so'rayman birinchi oilamdan voz kechaman taxallusim zarnigor ismim ham shunga yaqinroq ammo asl nomimni qaysi viloyatdan ekanimni sir tutaman boshimga tushgan savdolarni dabdurustdan boshlab qo'ya qolay dugonamning to'yida qo'shiq kuylaganimdan so'ng otam turmushga berish ahdida qat'iy turib oldi maktabdagi bayramlarni va qishloqdagi navro'z yangi yil tantanalarini sho'x sho'x qo'shiqlar bilan qizdirardim mikrofon ovoz kuchaytirgich karnaylarni ashulaga mushtoq odamlarni ko'rsam hech o'zimni tiyolmasdim artistlarga xos kiyinardim u vaqtlarda meni shopogolig emas qishloqchasiga oddiy qilib boda qiz deyishardi maktabda o'qib yurganimdayoq otam tashvishga tushib hadeb sahnaga chiqavermaslikni yaltir yultir kalta kiymasligimni tayinlagan biroq o'quvchining maktab yoki qishloq -yok klubi sahnasiga chiqishi nega uyat derdim ichimda yaltir yulturlarni bayramda bo'lmasa qachon kiyaman pardoz andozimga ham hamisha qarshi chiqishgan falsafani qarang kelinchak bo'lganingda bo'yanasan emish nima faqat kelinchaklar bo'yanib atir sepib yurishi kerakmi nega odamlar faqat kelinchaklargina yasan tusan qilib yurishga ko'proq haqli degan fikrga yopishib olishgan senda iste'dod yo'q degan edi sinfdoshim shohruh kuylayman deb sahnaga chiqqaningdayoq qarsaklar faqat husning uchun qilpanglashing uchun chalinadi qomating nozli ishva qilishing yoqadi ularga nimalar deyapsan hatto o'qituvchilarga ham yoqasan o'tgan kuni jismoniy tarbiyadan dars berayotgan praktikantga sherigi nima deganmish bilasanmi xo'sh nima debdi aytsam yig'lab yuborasan yigit tumshaygan edi rashk qilyapti degan gumonga bordim o'ylashimcha hamma qatori unga ham yoqardim bejiz amaliyotchilar bilan yoqalashmagan sahna esa kimningdir sevib kimningdir kuyib qolishiga xizmat etardi xullas kalom ishq izhorlariyu turli maktublarning adog'i yo'q edi yigitlarni kuydirib yashash menga yoqardi yuraklariga oz oz cho'x solib qo'yardimda xurkak qushdek uchib ketardim mendek baxtli xushchaqchaq qizni butun atrofdagi qishloqlardan kunduzi chiroq yoqib topib bo'lmasdi hatto o'sha begona makonda dugonamning to'yida ham iste'dodimdan boxabar ekanlar kuyov jo'ralar yopishdi qolishdi davra boshi taklif etgach ochig'i sevinchimdan qiyqirib yuborayozdim o sinfdosh qizlarning to'yiga yasan tusan qilib borishni hammani endi faqat oshiqlar emas uylanish istagidagilar ham qanchalar ko'p kuydirib sevgi haqida kuylashni naqadar istaganimni hech kim tasavvur eta olmasa kerak otarchilar ham tanish edi tumanimizda dong taratgan esonboy aka guruhi Ularga da o'zimni bir ko'rsatib qo'ymoqchi edim bir payt to'y egasi pul qistirdi ijroga chunonam g'arq bo'lganimdan xayol bilan qo'l cho'zibman keyin yana birov pul uzatdi qarasam shirinlikka qo'ngan pashshalar misoli atrofimda kuyov jo'ralar aroq sasigan erkaklar ro'dapo libosdagi shang'i xotinlar yalinchoqlar xushomadgo'ylar o'ynang deb ayollar qo'limdan yelkamdan tortqilashadi yigitlar xushtak chalishadi mast bo'lib qoldim go'yo raqs aralash ham kuyladim to'yxonaning narigi burchagida o'tirganlar ham qiziqsinish ila ko'z uzolmay qolishganini ko'rib turardim to'y hashamda dan 70 yoshgacha barchani bu qadar rom etgan qo'shiqchini shu vaqtgacha ko'rmagandim yana qancha vaqt kuylardim bilmayman yoqamdan kimningdir qo'li ilon kabi sirg'alib kirdiyu so'zim bo'g'zimda qoldi yo alhazar otam tengis hirakayv kimsa ko'zlari sira ham otamnikidek emas bir siqim pulni qayerga qistirishni bilmay o'zicha chora topgan edi gezargan labida ko'pik suzilgan ko'zlari qontalash bir qo'lida sigareta avval mikrofonni otdimmi keyin pulnimi eslolmayman davrani yig'lab tark etaman deb oniy lahzada o'yladim yo'q negadir tanimda qat'iyatmi shartakilikmi uyg'ondi odamlar orasini yorib o'tib g'azabnok qiyofada har qadamimdan o't chaqnab dugonalarim sari shoshildim ammo uch to'rt qadam tashladimmi yo'qmi shartta qo'limdan tutishdi vajohat bilan o'girildim esonboy aka chaqiryapti qaravorasizmi dedi o'yinchi juvon u meni odamlar nigohidan yashirmoqchidek musiqa uskunalari ortidagi stolga shoshilinch bilan boshlab bordi da o'tiring dedi haqiqatan odamlar haligi erkakning baqir chaqir qilishiga chalg'ib meni ko'zdan yo'qotib qo'yishdi oz bo'lsada yengil tortib tegramga boqdim o'yinchi opa esonboy aka va nihoyatda po'rim kiyingan qat qomati kelishgan qirq yoshlardagi shaharlik erkak menga achingannamo tikilib o'tirishardi zarnigor menitasan dedi esonboy aka seni ham otangni ham taniyman qishloqlaringda qancha qancha to'y o'tkazganman birdan bunaqa kuylab ketma hammani o'zingga yaqin olma ko'rdingmi oqibati nima bo'ldi hatto san'atdan ko'nglingni qoldirib iste'dodingni sindirib qo'yishing mumkin so'zi ko'nglimga moydek yoqdi yo'q yo'q dedi shunda de shaharli kishi darhol pan nasihatga o'tmang zarnigor juda to'g'ri ish qildi san'atkorga taklif tushdimi xalq uni istayaptimi mana shunday chaqnab otilib portlab chiqishi kerak anavi masa esa kechirasizu hayvondan farqi yo'q ekan nima haqqi bor san'atkorni haqoratlashga kim u nega ular san'atkorlarga ayniqsa san'atdagi qizlarga bunaqa muomala qilib o'rgangan siz xafa bo'lmang singlim bering qo'lingizni yo tavba shu dam ko'zlarimda yosh jilvirlardi qanchalar sharmandayu sharmisor bo'lganimni besabab xo'rlashganini anglab yig'lab yuborayozdim u qo'limni muloyim qisib shirin jilmaydi butun o'zbek san'ati nomidan rahmat aytaman kursdoshim deb tanishtirdi esonboy aka chingiz davronov toshkentda yashab ijod qiladi bugun samarqandga festivalga kelgan ekan meni ko'rib o'tay deb tumanimizda to'xtabdi mashhur xonandamiz mahliyo fozilovaning prodyuseri undan tashqari yoshlarning kometa guruhini eshitganmisan o'shaning ham prodyuseri edi afsus do'stimsiz kometa hech narsa qilolmadi meteoritga aylanib parchalanib ketdi zarnigorga o'xshagan talantlar hech qachon parchalanmaydi, dedi chingiz aka gap yo'q sizga singlim hozir esonboydan so'radim san'at bo'yicha o'qimagan dedi Ustoz siz shunday kuylash har kimning ham qo'lidan kelmaydi siz kuylagan ikkinchi qo'shiq gullo uni shaxsan taniyman ijodga qanday ke kirib kelganini ham iste'dodi yo'qligini ham bilaman Ofarin, o'shandan yaxshi kuyladingiz ovozingiz midan ham o'tadi notalarni bilsangiz mi juda yaxshi ko'rsatgich to'ydan qaytarkanman ko'nglimning yarmi yorug' yarmi zulmatda edi mashhur prodyuser chingiz davronovni qoyil qoldirdim a bundan sevmasdan iloj yo'q edi baloga giriftor bo'lgur shilqim kimsani o'ylab esa dunyo qorong'ilashib ketdi yoqamga pul tiqishtirdi ya to'ng'iz mana avtobusdagi dugonalarim ham xotin xalash ham shu voqeani o'ylayotgan bo'lsa ajabmas qishloqda rosa gap so'z bolalaydigan bo'ldi da otam eshitsami shohruxga ham pan nasihat uchun bahona topildi otam uzatish vaqtida bejiz qat'iy turmadi dugonasining to'yida qo'shiq aytib erkaklar bilan o'ynabdi biri quchoqlabdi biri qo'yniga qo'l solibdi o'sha to'ydan so'ng ko'p yig'ladim ko'p janjallar bo'ldi otam oxirgi gapini aytdi uzataman kuyov ruxsat bersa san'at institutida o'qi toshkentda yasha lekin meni hozir tiriklay go'rga tiqaman deb o'ylama modomiki oila qurishim muqarrar ekan kuyovni o'zim tanlaganim maqbul edi shunda sipo va aqlli yigit shohruhgagina turmushga chiqishim mumkinligini ichdan tan oldim shohruh ruhan yaqin kishim bo'lib ko'z oldimda gavdalandi unga xotin bo'lishning hech mushkul joyi yo'q edi afsuslanmasam ham kerak paydarpay soch qo'ygan 5-6, hatto 9 yosh katta yigitlarni o'ylab etim junjikib ba'zilardan jirkanib ham ketardim doim eshakda yuradigan yoz bo'yi tog'dan beri kelmaydigan xirsday baquvvat oftobda yaltirab qoraygan cho'pon yigitlar ham so'rattirgani qanchalar alamli edi menga shohruh bilan quyuq so'rashdi ayniqsa uning toshkentga o'qishga jo'nayotgani biram yoqdiki to'ydagi hodisani eshitgan shekilli kayfiyati yo'q edi endi nima qilmoqchisan dedi u dazmollangan oq ah ko'ylagi ozoda jinsi shimi qalin tim qora sochlari qora qoshlari kelishgan gavdasi aytdim aytdimku sinfdoshim chakkimas deb agar u san'atga qiziqqanidami zo'r san'atkor bo'lardida shundoq ham yurish turishi gaplashishi fikrlashi kinodagi qahramon yigitlarni eslatadi otam erga beruormoqchi shohruh nima qilsam ekan xo'rsindim men kimga mag'rurona boqdi u e, qayoqdan bilaman sovchi kelsa beoa to'ydagi bir iflosni deb unga o'zing imkon yaratgansan zarnigor nega boshqa qizlarga shu qilig'ini qilmadi nega doim achchiq gapiraman chunki chunki seni sevaman bilasan buni seni yomonlardan asragim keladi asra dedim tik boqib hammang yengiltak deb o'ylaysan kim bilan yurdim kim bilan uchrashuvga chiqdim ko'rmayapsanmi qanaqa qizlar bor aybim san'atga qiziqqanim sahnaga chiqqanimmi sovchi yuboraman senga uylanaman lekin artistlikni umrbod unutasan va'da ber zarnigor shart qo'yding a shohruh o'pkaladim undan va'da deyapman mayli nachora hayot shunaqa ekan hozircha aldab turishni joiz topdim u atrofga ko'z yugurtirib quchog'ini ochib bir qadam tashladi qo'lini siltab ortga tisarildim esing joyidami nima qilyapsan dedim ko'nglimni eritadigan gap aytibmidi yog'day erib singib ketsam eh san'at zarnigorni sotadi deb cho'chiding afsuski san'atni men sotdim bitta erga arzon garovga ha san'atning oldida baribir arzonsan shohruh uyga kelsam mushtdekkina ayol o'tiribdi tog' ortida otamning ruxsat ismli ammasi yashashini eshitgandim o'sha ekan ammo bo'lganda ham o'gaymi uzoqroqmi men tanimaydigan qandaydir bechoragina beva xotin edi uch to'rt yil burun eri kasallikdan vafot etganda ota onam janozaga borib bir yo'la ma'rakalarni ham o'tkazib kelishgandi qizim dedi onam oshxonaga chiqib bu kishi ham navbatdagi sovchilardan biri keladi yu ketadi dema otang rozi bo'ladiganroq nima o'sha qishloqqa kelin bo'ladi deb o'ylayapsizmi nima bo'pti odamlari yaxshi mehmondo'st qanday xushmanzara joy eshitganman uylar qirlarda joylashgan ko'chalari ilonizi tuproq loy o'ydim chuqur hatto gaz yo'q doim birovlarni kamsitasan ana opalaringa qara hammasi o'zidan tinib tinchib ketishgan qo'yxonasi somonxonasi tovuqxonasi pasqam pasqam bir biriga tutashib ketgan sariq loy bilan suvalgan imoratlar o'lsam ham yashamayman unaqa joyda axborotingiz uchun bir yigit bilan axtupaymon qilib qo'ydim bilganimday shu bugun yarim, yarim soat avval ertaga sovchisi keladi meni aynan unga uzatmasangiz bo'lmaydi aya shunaqa gaplaring bilan qachon qarama yuragimni yorasan bo'sh bayov onam kuyunchaklik bilan nolidi sen ham odobligina bo'lsang osmon uzilib tushmasdiku qizim qachon qarama yuzimni yerga qaratganing qaratgan to'yda qo'shiq aytganingni ko'rganimdan ko'ra bo'ldi bo'ldi hozir yig'lab yuborasiz mayli turmushga chiqaman lekin faqat sinfdoshim shohruhga ya. yomon yigit bilan aqtupaymon qilarmidim aya ichingizda uyatsiz deb yomon qarg'ayapsizmi baxt tilasangizchi tentak otang bu gaplarni eshitsa otamga aytib qo'ysin deb gapiryapmanda tog'ning narigi tomoniga hech qachon kelin bo'lmayman biroq umr savdom pishganini hali bilmasdim bechora shohruh sovchi yuborishga ham ulgurmadi otam ruxsat ammamga so'z berib qo'yibdi yig'lab sixtaganimda dahshatli xitobni eshitdim lafzimdan qaytaradigan bo'lsang ota dema meni sen uchun o'lganman keyin yotig'i bilan tushuntirdi ruxsat ammam bilan qarindoshchilik rishtalari uzilib ketmasligi kerak emish opamlardan birini uzatmaganiga sabab kimsan ulardan kichik ekan ana xolos mendan qutulish bahonasida bo'ynimga missiya ham yuklab qo'yishdi to'yda ikki jut qo'shiq kuylamaganimda shirakayf erkak pul qistirmaganida ehtimol ikki uch yil erga tegmay yurarmidim shu topda o'z o'zidan chingiz akani o'yladim chekka qishloqqa kelin bo'layotganimni umr bo'yi chorva tagidan chiqmaydigan uy bekasiga aylanayotganimni bilsa menga rahmi keladi qismatimga o'kinadi otamdan g'azablanadi tuman markazidagi madaniyat uyini mensimay to'garaklarga qatnamagan edim endi esa qishlog'imizdagi klub sahnasi ham armon bo'lib qolmoqda nega chingiz aka qarindoshimiz emas nega erkin qush bo'lib yurgan damlarimning so'nggi kunlarida taqdir u kishini uchratdi bir umr ezilib yursin dedimi shohruh toshkentga <toskin> jo'nadi boyaqish bir og'iz gapirmadi avval fotiha keyin nikoh to'yim bo'ldi tog' ortidagi changak qishlog'iga kelin bo'lib ketarkanman ke o'zimni dunyodagi eng baxtsiz qiz deb hisobladim erim mol boqar makonim qir yon bag'ridagi kichik qishloq ishim xamir qorish va Peşkege tezak yoqish. yoqisho'lganning ustiga tepgandek quyovning ismi kimsan edi kimsan yomon ism emas lekin aynan mening erimning ismi kimsan emas shohruh bo'lishini istagandim erimni aka yoki begim deb chaqirishni qanchalar orzu qilgandim endi nima deyman o'ttiz qirqta qo'y echkisini qirda boqib keladigan shu mayda choradorni begim deymanmi beklar shu bo'lsa o'lishga mozor izlay qolganim ming marta avlo emasmi uni bir hafta yonimga yo'latmadim yangam ikki kun o'tib rosa asabiylashgancha jo'nab ketdi o'zlaringiz kelishib olinglar dedi boyaqish kuyov hech qattiq gapira olmaydi erkalat olmaydi ham nuqul dovdiraydi yuz ko'zimga tikilsa o'zini butkul yo'qotib qo'yadi shu ham yigitmi lekin tushunaman mendek go'zal va zamonaviy qizni faqat shaharlarda yoki kinolarda ko'rgan har holda qishloqning eng sohibjamol kelinchagi ekanimdan behad shod edim yettinchi kuni kechqurun xonamizga bir xotin kirib keldi bu xotin boshqa ham qishloqlardek quyoshda qoraygan yuzi sepkilli ajin bosgan emas edi egnidagi uniqqan ko'ylagi bayroqcha ro'moli qavargan qo'llari shu qishloq ayoli ekanidan dalolat berib tursa da meni hayratga solgani u rus edi oftobda qizargan haqiqiy rus ayoli voy dongirloq haliyam qup quruq ekan deb xitob qildi u kelin salom qilmoqchi edim qo'l siltadi qo'ying zarnigorxon meng'a salom solmang avval kelin bo'lib oling keyin solas qiz bola bo'la turib kelin salom solishga uyalmaysizmi o'z nomi bilan kelin salom a sof qishloq lahjasida jaydarichasiga so'zlashi butkul lol qoldirdi odam ham shu qadar o'zgarishi moslashishi mumkin ekanda dongirloq degani temir tog'ora ekanini eshitgandim bu visol kechasiga ishora edi changakda hammomga balo bormi dastavval parda beparda hazillari bilan gapni qizitdi sal o'tib achitib gapirdi oxirida esa meg'an qorang hoy kelinchak deb shivirladi rangi xiyol gezarib tahdidomuz bu o'tirishingizda aniq sharmanda bo'lasiz odamlar qizamas ekan sirim ochilmasin deyapti deb gap chig'orib jeradi endi shu jigit eringiz nima nos qilasiz kimsanday jigit bormi dunyoda ichmaydi chakmaydi mehnatni rosa qiladi to'g'ri o'qimag'on lekin siz o'qig'onsizmi chiroyli bo'song'iz kimsanning baxti joshlarngizda par ham juda mos besh yosh davrim keldi deb manovi yangi ko'rpalarda dumalab yotmaysizlarmi ko'rpalarning isini qarang isini eh qoniydi mening yangi kelinchakligim qaytib kelsa aytib qo'yay bunday zo'r dovur bo'lmaydi hayotda ertaga javobini bilishga kelaman kelishdikmi ato yomon bo'ladi qo'l tashlang voy ey qo'g'urchoqdaysiz a shu kimsanga ham besh ketmadim oldinga oshni tashladi jemaysanmi jigit ham shunday landovur bo'lami mayusa checham juda sho'xda dedi kimsan uyalib amakingizga tegmasimdan burun ham sho'x edim yurish turishimni ko'rib jig'ilib qolardingiz hay yorey bir payt magnitafonni qo'yib raqsga tushib ketdi men sharding eng old joyga moslashdim siz kim kelin poshsha sizkio bo'lishga qo'qan qiz chimildiqqa kirama eh pul qistirg'o kimsan chechang seni chunki sen tani bo'sh eding bo'shlig'ingcha qolasan qotir bo'lsang ham o'zingni ko'rsat cho'tir bo'lsang ham o'zingni ko'rsat bu munovding amakisining qo'shig'i hech kimni haqorat qilg'onim yo'q zarnigor yaqin ortada bunday maza qilib kulmagan edi meni ham o'yinga tortdi yaxshiyam qaynonam qo'ni qo'shni ko'rmadi aks holda men bilan maryusa yangani tentakka chiqarishardi qo'yardi san'atning telba kuchini qarang zavq shavqqa to'lganimdan kimsanni o'zim o'yinga tortib o'zim o'ynatdim keyinchalik bu holatimni eslab qo'shiqning iblisga ham xizmat qiladigan qanday sifati bor deb ko'p o'yladim kimsan ikkimiz raqsga tushganimizni iblis o'yiniga mengazmoqchi emasman e'tibor berganmisiz gohida tanish notanish do'st nodo'st yoqqan yoqmagan erkaku ayol hammasi birdek raqsga tushishadi nega shunday xatti harakatlarni musiqasiz tasavvur qiling nima qilishyapti o'zi ular buncha noz karashma qilpanglash omonat jon qo'nim topgan tanani qimirlatishdan ma'no ne san'atni jon dilim bilan sevsamda goho ko'zim yarq etib ochilgandek bo'lar nimalar qilyapman deb so'rardim o'zimdan shu kecha kimsan bilan haqiqiy er xotin bo'ldik biroq yangamlar to'ydan avval uqtirishganidek hayotim o'zgarib qolmadi kuyov ham ko'zimga olov bo'lib ko'rinmadi nikoh shartini ado etib bir tashvishdan qutuldim xolos san'atda yurgan qizlar yengiltak bo'lishadi deb meni necha bor haqorat etishgan garchi san'atga kirolmagan esamda klub va to'yda qo'shiq kuylagan havaskor sifatida shuni aytishim lozimki o'zimda yengil taklikdan alomat sezmasdim hatto qonuniy erimni yonimga yaqinlashtirishni istamayman begona erkaklar bilan osh qatiq bo'larmidim eh odamlar san'atga kirgan qiz yo'ldan adashadi degan gapda jon bo'lsa nega aroq ichuvchilarning hammasi piyonista emas nega sport bilan shug'ullanuvchilarning <mimitabilip> barchasidan chempion chiqmaydi dardim ko'p <imitabilip> edi lekin hech kimga ayta <imitabilip> olmasdim. oilada <imitabilip> 4 kishi edik qaynonam erim men va 8 sinfda o'qiydigan gulchehra ismli qaynsinglim xonadonda o'yin kulgi yo'qligini o'n kundan so'ng bildi bu vaqtga kelib to'ydan keyingi kelim ketimlar nihoyalab oila hayoti eski o'zanidan oqa boshlagan edi magnitofonni o'chiringlar dedi qaynonam hovlidan turib hadeb qo'shiq eshitishdan nima foyda hovli povliga qaranglar uyat bo'ladi nega uyat bo'larkan so'radim kimsandan so'talarni ajratib makkayni bog'lash kerak izohladi u bizda shunday bir ish chala qolib yotganini uy egalari magnitofonni baralla qo'yib yalqovsinib o'tirganini ko'rsa o'tgan ketganlar kuladi gap so'z qiladi odamlar shunchalik talabchan prinsiplimi ha dedi kimsan g'ururlanib nega unda ko'chalaringiz asfaltlanmagan nega uylarning deyarli hammasi eski birortasi tuzukroq hammom quray demaydi ham yo'q bu talabchanlik emas birovning kamchiligini ko'rib g'iybat qilish xolos talabchan odam ko'chasini qishlog'ini hovlisini obod qilib qo'yadi hammom quradi qo'shiqchi bo'lolmaganing uchun odamlarni yomon ko'rasan shundaymi dedi kimsan nima nishingizni sanchayapsizmi nuqul odamlarga husumat qilasan qishlog'imizning ustidan kulasan qishlog'ingizning ustidan kulaman men a endi bu sening ham qishlog'ing zarnigor voy to'g'ri gapni nima uchun haqorat deb qabul qilasiz butun qishloq ahli shunaqa sizlarni faqat maqtash kerak kamchiligini topdimi husmati bor deb o'ylashadi tanqidni to'g'ri qabul qilish o'rniga tish tirnog'i bilan dushman bo'lib qolishadi umuman sizlarga hayronman o'z qobiqlaringizga buncha o'rilasiz chet davlatda ishlaydiganlaringizga ham besh yetmadim yuborgan pullariga imorat qurishadi tushunmayman bu odamlarga kimsan hayron bo'lib qaradi bo'lmasa nima qiladi dedi qizarib bo'zarib ikki uch yil chetda ishlab kelib uy qurolmasa odamlardan uyaladi axir uyaladi uyaladi tavba uy odamni boqadimi undan ko'ra sex ochsin savdoga pul to'plasin bir umr shu yerda yashashni o'ylasam qo'rqib ketaman shaharga ko'chib ketaylik shuni jiddiyroq o'ylang shaharga kimsan shunday bir ohangda so'radiki go'yo men o'ta mantiqsiz tutruqsiz taklifni o'rtaga tashlagan edim bu gapni bir aytding ikkinchi eshitmay shu uyda tug'ildim shu uyda o'laman bitta o'g'il bo'lib otamning chirog'ini yoqib o'tirmasam singlimni uzatmasam oramga qaray olmasam ovozi titray boshlagach bo'ldi bo'ldi hazillashdim ming marta tavba qildim deb uni javrashdan to'xtatdim Shahar va san'at haqida o'ylashga da haqqim yo'qligini tushundim ammo o'ylamasdan bo'larmikan qalbim hali hech qachon yashamaganim o'shal ulkan shaharlar va ijod qilmaganim estrada olami sog'inchi bilan tirik edi har soniya qo'msardim kimsamning gaplari dunyoqarashi boshidanoq allergiya qo'zg'atgan edi vaqt o'tgan sayin ko'nikish o'rniga battar asabimga tega boshladi ayniqsa qo'shiqchilik va qo'shiqchilar haqida shunday gaplarni gapirardiki ko'nglim aynib ketardi og'ir milliy ashulalarni ku chidasa bo'lardi qo'shiqlarni yomonlamoqchi emasman lekin hayotda yangi yangi san'atkorlar estrada degan san'at turlari bor chollarga o'xshab faqat cho'zma qo'shiq tinglashi jig'imga tekkani tekkan edi xayriyat hech bo'lmasa og'ir qo'shiqning ixlosmandi ku qo? san'atning si harfi qiziqtirmaydigan kesak bo'lganida dodimni kimga aytardim deb o'zimni yupatardim narigi qir ortidagi hovlilardan birida to'y bo'ldi kelinning dugonalari ichida sho'x qizlar ko'p ekan rosa o'ynadilar kuyovjo'ralardan biri ozroq ichgan ekan ishqiy she'rni juft qilib aytdi uyga kelganimizda qaynonam ularni qarg'adi juvon o'lgurlar tortinmasdan muncha dikirlab o'ynaydi qiz bola degan er yurt oldida sal o'zini bosib o'tiradi kap katta yigitlarda ham es yo'q qizlarga gap otgani otgan ena o'ynasa nima qipti dedi gulchehra hadeb birovlarning orqasidan gapiravermang to'y bo'ldimi yigit kishi ichishi sigareta chekishi mikrofonni egallab she'r aytishi shartmi bizning kimsan birorta jo'rasining to'yida o'ynamagan ovozini chiqarib kulmagan odobligina bo'lib borib odobligina bo'lib qaytgan sen ham gulcher akangdan o'rnak ol dugonalaringning to'yida bo'lar bo'lmasga tishingni oqini ko'rsatib o'ynabnitib yurma tushundingmi qizim senga aytaman kelinim sen eshit hali bu ayoldan adabimni yeyman shekilli to'yda husnu malohatimni ko'rgan borki og'zi ochilib don qotib qolaverdi qirq ellik yoshli nevarali mast alas erkaklar ham zimdan qarab qo'yishganini qaynonam sezdi biroq men birortasi bilan ko'z urishtirdimmi elning og'ziga elak tutib bo'lsa bo'lar lekin ko'ziga qora ro'mol bog'lab chiqishning iloji yo'q ku gulchehra maktabda a'lo baholarga o'qirdi odob axloqiga ham tan berganman uy ishlarini ishlariniyu maktabni bab baravar a'lo darajada eplashiga qoyil qolganman kimsan va qishlog'ini tanqid qilayotganimni eshitib o'rtaga bir marta ham siqilmaganichi qaysi ma'noda qaysi maqsadda bo'lsa ham baribir onasi tanbeh beradi beraveradi gulchehrani kim kelin kirlen qilsa kelinga yolchirdi meni esa nazarimda qaynonam ota onamning hurmati uchun fe'limga ro'zg'or ishlarini eplolmasligimga to'y tomoshalarga o'chligimga chidab o'tirardi biroq qachongacha chidaydi bu kunlarning oxiri borligini o'ylab urush janjaliga tayyorgarlik hissini ko'nglimning bir burchagida saqlab qo'ydim o'z qiziga qo'ygan talabni menga qo'ysa tamom edim jig'imga tegadiganlardan yana biri kimsanning sinfdosh do'stlari e edi yigitlarning birortasi yoqmasdi ular bir birining xotiniga beparda hazil qilishar sabab besabab tirjayishar uyni sigareta tutuniga deraza tashqarisini esa tuflangan nosga to'ldirib ketishardi ayniqsa sinfdoshning xotini mo'yinsa deb atalishi ochig'i g'azabimni qo'zg'ardi u nima degani munisami bo'ysunuvchimi tushunmadim mo'y bu tuk yoki qil ekanini o'ylab masxara qilingandek his etardim o'zimni zarnigor de kelin de tiling uzilib tushmaydi ku bir kuni kulni to'kish uchun og'ilxona ortiga chiqsam ko'cha boshida zafar degan o'rtog'i kelyapti kayfi borligini sezib tog'orani tezda bo'shatib hovliga shoshildim yo'q u meni ko'rib hushtak chalib chaqirdi qaramagan edim bor ovozicha mo'yinsa to'xtang deb baqirdi yetib kelgach salomlashish uchun qo'l uzatdi qo'l bergan edim qo'yib yubormadi aroq hidi gupurib dardini doston qila boshladi bugun uydagilar sovchilikka borgan edi berishmadi sizday chiroyli bo'lsa ham go'rga xunuk qiz biz bechoralarning peshonasi kimsannikiday besh emas lekin yomon chiroylisiz a mo'yinsa o'zi shunday tug'ilgansizmi yo boshqa siri bormi iltimos qo'limni qo'yib yuboring qo'lingiz muncha oppoq u gapimga quloq solmadi o'zingizga zo'r qarab yurasiz a shuncha vaqtning ichida dag'allashmabdi ham bizning qishloq qizlari esa zafar aka yaxshimas qo'yvoring o'lay agar mo'yinsa biror yomonlik ko'nglimga kelayotgan bo'lsa jo'raning xotini ham jo'raday gap o'tirishlarimizga hali ko'p qatnashmagansizda qanaqa hazillar qilamiz ehe valslar shu payt qaynonam ko'chaga chiqib qoldi aslida zafarning ovozini eshitib rozetkaga shoshilgani ko'rinib turardi ammo zafar shunda ham qo'limni qo'yib yubormasdan qaynonamga salom berib hol ahvol so'rashdi xayoli joyida emas edi qo'limni tortib olib uyga shoshildim shu kuni ilk marta janjal bo'ldi ko'chada qo'l ushlashib turishing nimasi juvon mark o'zi yaxshi bola emas o'tgan yili yangasining uyini buzib yuboray degan bunaqa yengil bo'lma chidaymanmi yengil takligimni isbotlab berasiz deb turib oldim gulchehra aralashmaganida janjal o'tolib ko'ronimni ko'tarib jo'nab qolardim san'atdan voz kechib chekka qishloqda surgunda hayot kechirayotganimni tushunarmidi bular har bir kunim naqadar zerikarli ekannichi o'sha damlarda ota onamning uyini qattiq sog'inardim keyinchalik toshkentda yashaganimda sog'inchini his etmay qo'ydim va changakda kechgan kunlarimni o'zimcha do'zaxga yo'ydim ikki qat bo'lgan chog'imda ham dilim xufton edi televizorda mashhur xonanda mahliyo fozilovaning to'rt kunlik konserti haqida bot bot reklama berilgach shu konsertga olib boring deb kimsanning qulog'ini qoqib qo'liga bera boshladim kimsan toshkentga olib borarmidi umrida toshkentga borganmi o'zi biroq novoz yaxshi pullangan kuni qaynonamga insof kirib dedi zarnigor shu konsertga boshqorong'i bo'lgan kimsan shanba kuni toshkentga jo'naysizlar bahonada singlingning to'qqiziga ipodromda material olib kelasizlar O'zim ham qo'shilib boray deymanu quvonganimdan yes deb qichqirib yubordim ham qo'shilib boray deymanu uzoq yo'lga bo'lmayman davleniyam chiqib ketadi deb menga achingannamoq qarab qo'ydi qaynonam biz tong sahar yo'lga tushdik xursandligimdan hattoki ichimda qo'shiq kuylab borardim bu qo'shiqning musiqasi ham she'ri ham o'zimniki edi shart sharoit bo'lsa musiqachilar va studiya xizmatimga shay tursa mendan tuzukkina xonanda chiqishiga ming karra ishonch hosil qildim chinozdan o'tganimizda poytaxtga bir qadam qolganini aytishdi biroq hadeganda kirib kelmadik tashqarini kuzatib borarkanman ulug' afsonaviy shaharga yetganimizdan dastavval nima dalolat berarkan deb o'ylardim baland baland imoratlar do'konlar lop etib chiqadi yu shaharga kirib boramiz postdan o'tganimizdan so'ng avtobus to'xtadi ippodrom degan ovozlar eshitildi ayrim yo'lovchilar tusha boshlashdi kimsan bir kishidan sobir rahimovni so'radi keyingisi dedi mana toshkentdaman ko'zlarimga ishonmayman qimmatbaho xorijiy rusumdagi mashinalarga diqqat qilaman bu shaharda mashhurlarni uchratish hech gap emas balki hozirgina o'tgan qora mashinada xalq artistlaridan biri o'tirgandir kechki konsertga tushib so'ng kimsanning uzoq bir qarindoshinikiga borishimiz kerak edi ertaga tongdan ipodromdan material xarid qilib uyga qaytamiz kimsan shu haqda o'ninchi marta gapirib yo'l yoqasidagi oshxonalardan biriga boshlab bordi to'yib ovqatlanib olaylik konsertda qorni och qolmasin dedi avomlarcha oshxona nihoyatda gavjum ekan zo'rg'a joy topdik dvdga ulangan televizorda mashhur xonandalardan biri jo'shib kuylar raqqosasi atrofida xirom aylab o'yinga tushar edi qo'shni stoldagi erkaklardan biri tishini qovlab, xirilloq ovozda dedi zamon shularnikida bir og'ayni aytdi angrenga 3000 dollarga to'yga borganmish tasavvur qilyapsizmi bir kunda uch ming dollar men eshakday ishlab bir yilda yam topolmayman ha biz ularning oldida g'irt sho'r peshonamiz ma'qulladi hamtovog'i shunaqa bo'lib tug'ildik shunaqa bo'lib o'lamiz bizga o'xshab oddiy oshxonada ovqatlanishmaydi eng zo'r restoranlarda eng sari ovqatlarni tanlab yeyishadi eng qimmat kiyimlarni kiyishadi o'yinchi qizlarni aytmaysanmi har doim o'n yetti o'n sakkiz yoshlilarni olib yurishadi hey bir nima deb ko'rchi iste'dodim uchun erishdim deydi nima iste'dod faqat ularda bormi erkaklarning gapi menga botib ketdi go'yoki xuddi o'sha san'atkor men edim va ular hozir kaminaning g'iybatini qilishmoqda edi biroq haqiqatdan bir kunda uch ming dollar ishlash hech kimni befarq qoldirmaydi ayniqsa orzulari ushalmayotgan kishilar qalbida san'atkorga g'ayrlik hasad nafrat hissi uyg'onadi mana biz bir yil boqilgan ho'kizni agar dollarga chaqilsa mingga sotib toshkentga keldik san'atkor esa ming dollarni bir soatda ishlaydi hatto fonogramma qilsa ham men ham san'atkor bo'laman dedi ichki ovozim shundan so'ng ajib yengillikni mamnuniyatni tuydim zalga oyoq qo'yganimda o'zimni ertaklar dunyosiga tushib qolgandek his etdim muhtasham zal g'ala g'ovur o'zgacha hid kishini ajib hislarga chulg'ovchi bosim adasha adasha joyimizni topdik butun vujudim ko'zu quloqqa aylandi dunyoni unutdim men mahliyo fozilovaning konsertidaman men uning prodyuseri chingiz davronov bilan bitta binodaman oh bu onlar vaqtinchalik ekanini ko'p o'tmay konsert zalini tark etib qishlog'imga ravona bo'lishimni qaytib yana kelishim dargumonligini o'ylaganimda yurak bag'rim pora pora bo'ldi bir payt sahnaning chetida chingiz aka ko'rindi xizmatdagi yigitlarga alla nimani tayinladi so'ng darhol ko'zdan yo'qoldi prodyuser yanada to'lishgan qomatdor yanada shijoatga kirgan o't olov edi hamma ayollarga ham haqiqiy erkaklar nasib etmaydi degan daydi o'y ko'ngl so'qmog'imdan g'ivirlab o'tdi chingiz aka tilim beixtiyor g'o'ldiradi kim qulog'ini tutdi kimsan mahliyo fozilovaning prodyuseri u kishi biz tomonlardagi esonboy aka degan artistning kursdoshi bir dugonamning to'yida ko'rganman kimsan nimadir dedi qulog'imga kirmadi konsert boshlandi mahliyo fozilovaning har bir harakati liboslari qoshu kipriklari hech narsasini nazardan qochirmadi dunyoda shunday kasb bor ekan boshqasiga qiziqishning o'zi tentaklig edi har doim pardoz andozda ajoyib liboslarda har kuni pul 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 qayerga bormasin hamma taniydi hurmatini joyiga qo'yadi Ey xudo men ham san'atkor bo'larmikinman dedim ichimda ammo shu zahotiyoq xo'rligim kelib ko'zimga yosh quyildi qaygurdan bo'laman qaygurdan vaqt qanday xotima topganini bilmadim Oh, vaqtning to'xtab qolishini konsertning yana cho'zilishini qanchalar istagan edim a yarim soat chiroq o'chmaydimi nimadir bo'lib yana o'n o'n besh daqiqa shu yerda o'tirmaymanmi yo'q hech bunday bo'lmadi bo'lmaydi ham chunki men men istagan voqealar qachon yuz bergandiki endi yuz bersa baxtiqaroman sho'r peshonaman bu toshkentni so'nggi marta ko'rishim bo'lsa kerak endi bir etak bola chaqa bilan o'ralashib changakning changalida umrbod qolib ketaman umrim o'tgach tepalikdagi sarg'ish qabristonda sarg'aygan o'tlar qoplagan tuproq ostida yotaman hayotga kelib nima ko'rdi deyishsa bola chaqasining baxtiga sog' salomat uzoq umr ko'rdi armoni yo'q deb javob berishadi men esa aslida bunday yashamoqchi emasdim deyolmayman yurakdagi orzu armonlarini hatto farzandlariga ham aytolmay ketganlar qancha men ham shunday bo'laman konsert yakunida boshlovchi sahnaga ishtirokchi va tashkilotchilarni bir bir chaqira boshladi navbat men kutgan odamga keldi prodyuser chingiz davronov ko'zim o'ngida chingiz aka namoyon bo'ldi kelishgan gavdasiga yopishib turgan qora kostyum uni yanada ko'rkam barno qilib ko'rsatardi ayniqsa nim kulimsirab kaft uchida ohista qarsak chalib ikkiborlardek safdan joy olganichi endi undan boshqa hech kimni ko'rmayotgan edim hammaga so'z berilmadi ammo chingiz aka gapirdi mahliyo fozilovaning iste'dodi muxlislari ko'paygandan ko'payotgani shu yil mukofotga ham sazovor bo'lgani xorijiy gastrollari yurtda san'at ravnaq topayotgani qovoq tumshug'im battar osilib ketdi ilk bor ko'nglimda mahliyo fozilovaga g'ayrlik hissini tuydim chingiz akaning maqtovlariga javoban darhol mikrofonni og'ziga tutib bir biridan jimjimador minnatdorchiliklarni qalashtirdi naqadar baxtli ekanini hadeb ta'kidlashiga o'laymi bunday maqomda kim o'zini baxtsiz hisoblaydi kim ham ich iç ichidan sevinib jilmaymaydi bir intervyusini o'qigandim oilaviy hayotim sir debdi risoladagidek bo'lsa sir tutarmidi mana yoshi qaddi basti chingiz akaga mos o'rtalarida nimadir bor shubhasiz erkak va ayolning shunchaki birga ijod qilib yurishiga xuddi hamqishloqlarim kabi aslida men ham ishonmasligimni angladim biroq san'at har qanday mayda chuydalardan ustun ko'rindi agar o'zimni mahliyo fozilovaga taqqoslasam kampir ha mening oldimda qari kampir kampiru farqimiz shuki uning tankalari bor puli bor jazmanlari bor xolos ikkimizning moddiy imkoniyatlarimiz teng bo'lsa-yu, musobaqalashsak yutqazishi muqarrar shunda shayton ko'nglimga imkoniyat haqida har xil o'ylar sola boshladi peshonamni sovuq ter bosib hamon sahnadan ko'z uzmay o'tirardim kimsan ertaroq chiqib olaylik hozir eshik tiqilinch bo'lib qoladi deb turtkilagandi siltab tashladim qanday qilib shularning darajasiga erishishim mumkin kimsan o'z holimga qo'yarmidi balki kimsan bilan ertaroq ajrashib toshkentga ko'chib kelishim kerakdir yo'q yo'q otam tikka so'yadi boshqa chora topishim kerak biroq qanday chora u derdim ichimda chingiz aka gap oxirida bilaman oralaringizda san'atga mahliyo fozilovaga havas qilib o'tirganlar ko'p dedi san'at eshigi hamisha ochiq açıq bo'lgan ochiqligicha qolaveradi bu eshikdan mahliyo ham bemalol kirgan siz ham kira olasiz faqat jon kuydirib ishlash tinimsiz izlanish eng kamida ijodkor o'z oldiga osiyoni zabt etaman degan maqsad qo'yish kerak shaxsan men chekka qishloqlarda ham yosh yosh talantlarni ko'rganman hech bir ustozsiz hech bir tayyorgarliksiz shunday jo'shib kuylashadiki quloqlarim bitib og'zim lang ochilib haykaldek qotdim o'sha men u men haqimda gapiryapti axir dugonamning to'yida kuylaganimda lol qolganini yashirmagan edi ku nahotki meni butun elga misol qilib ko'rsatyapti voh shu yerda o'tirganimni bilarmikin a shunda qiziq voqea yuz berdi o'zim ham anglamagan holda o'rnimdan turib qo'l silkib qichqirdim chingiz aka o'tir kimsan qo'limdan tortdi nima qilyapsan zarnigor kallang ishlaydimi rangi quvi uchganini ko'rib tushuntirdim u kishi men haqimda gapiryapti hozirgi gaplarini to'yda shaxsan o'zimga aytgandi eshityapsizmi o'sha menman qanaqasiga sensan odamni sharmanda qilding ular har kuni to'yga borishadi sen haqingda gapirib tentak emasku chingiz davronov meni ko'rdi ammo yuzlab odamlar ichida aynan shu muhtasham zalda uchrataman deb o'ylamagan chog'i tanimadi boz ustiga kelinchak libosida ekanim ham chalg'itdi ketar vaqt bo'lgan edi kimsan sudragudek qo'limdan tort qiladi ko'zlarim esa sahnada sahna shirin hayot edi erim meni narigi dunyoga jahannamga sudrab borardi go'yo ovog'idan qor emas do'l yog'ardi uning yo'lakda odam tirband ekan bir muddat turib qoldik shunda o'zimni tiyolmay yalindim kimson aka kimson akajon iltimos mahliyo fozilova bilan uchrashaylik iltimos sizdan nega mendan xafasiz nima qildim axir prodyuserning ismini aytish shunchalik sharmandalikmi hech kim e'tibor bergani ham yo'q konsertga kelgan tomoshabin qarsak chaladi gul beradi o'yinga tushadi nima sizningcha haykaldek kelib haykaldek ketish kerakmi kimsan akajon gapiring turmush qurganimizdan buyon birinchi marta erkalanishim birinchi marta noz karashma qilishim yalinib yolvorihim edi yo'q dedi kimsan qat'iyatsizlik ufurgan ohangda mahliya fozilovaning yoniga yaqinlashib bo'psan o'zlaricha yulduz bo'lsa nima kerak itday dim likillatib rostdan ham yulduzda iltimos nega buncha qiziqib qolding a menga qolsa umuman kelmasdim ham konsertmi shu ham artistmi fonogramma bachkana qo'shiqlar qiliqlar tezroq ketaylik kech bo'ldi shunaqa qilasizmi deb nozli arazladim ammo mustahkam qal'ani mahv etolmaydigandek jahlim chiqib ketdi odam emas ekansiz mujmal bo'sh qo'rqoq zarnigor dedi kimsan ko'zlarimga g'azabla tikilib shuncha yo'l bosib toshkentga kelib shu yerda bir tiyin qilib boyaqish gapidan adashib qaltirab qaqshab qult etib yutindi xotini tomonidan haqoratlangan xo'rlangan ustidan bir tog'ora mag'zava ag'darilgan er deb bilmoqda edi o'zini bo'pti ketamiz yuzim burishib qovoqlarim pir pir uchganini ko'zlarimdan nafrat qaynab chiqqanini his etdim hech narsa kerakemas qarindoshingiznikiga ham bormaymiz to'g'ri uyga qaytamiz kechqurun viloyatga mashinalar bo'ladi bo'laditasodifni qarangki shu payt eshiklardan biri ochilib chingiz aka shoshilgancha chiqib ko'cha eshigi oldidagi kishiga allanimani tayinlay boshladi izdixon bizni surib uning yoniga olib keldi xalq uchun davronov shunchaki fuqaro edi xolos aqalli biror yigit yoki qiz to'xtamas birga suratga tushishga dasxat olishga qiziqmas ayrimlarigina bir qarab qo'yardi yu yo'lida davom etishardi arazimdan asar ham qolmay butun vujudim yashnab u kishiga talpindim chingiz aka dedim erim qo'limdan tutib qola qololmadi bu men zarnigorman u yalt etib o'girildi bir menga bir kimsanga qaradi to'yda uchrashgandik dugonamning to'yida esingizdami gullolaning qo'shig'ini aytgandim kursdoshingiz esonboy aka bizni tanishtirgandi rosa meni maqtagandingiz ku qaysi esonboy eslolmayapsizmi chingiz aka men zarnigorman shunday deya yana esonboy akani tumanimizni o'sha to'yni qayta tilga oldim zarnigor bechora erim alamdan yig'lab yuborayozdi esonboymi e dedi dediyu chingiz akaning yuzi yorishdi esladim nega esla olmas ekanman qanday esonboy yaxshi yuribdimi bu deyman turmushga chiqibsizda kuyovmi baxtli bo'linglar baxtli bo'linglar odatda o'zbeklarda bir ko'rgan tanish deb to'yga aytishardi mahliya fozilova bilan uchrashtirolmaysizmi dedim yetdim deganda erim ishning pachavasini chiqarishdan qo'rqib shoshilar ekanman kimni sizlarnimi gap yo'q qani ketdik nima gap o'zi tinchlikmi ijodni boshlamoqchimisiz konsertxonaning menga noma'lum qanday joylari borligini o'shanda ko'rdim raqs o'rganiladigan ko'zguvand xona libosxona grimxona dam olish xonalari torgina yo'lakdan chapdagi xonaga kirayotib dimog'imga sigareta hidi urildi qulog'imga shang'a ayolning so'kinishi eshitildi ey iplos konsertim saning tashvishing emas deyapmanu san o'zing shallaqisan yetti ming dollaringni no hoziroq jo'natoaman kозеl turshak chingiz aka bizni ostonada birpas hayallatdi so'ng kirishimizga ishora qildi men ostona xatladim hafsalasi pir bo'lganidanmi dovdiraganidanmi kimsani yo'lakda qolib ketdi ichkarida mahliyo fozilova va men tanimagan ikki ayol bir xo'ppa semiz erkak o'tirardi dastlab lol qoldirgan narsa mahliya fozilovaning oddiy ayollarga o'xshagan shunchaki bir xotin ekani emas bir qo'lida sigareta ikkinchisida telefon so'kingani edi chingiz aka gapni ko'pirtirib olis qishloqdan atayin uni ko'rishga kelganimni san'atkor bo'lish orzuyim borligini buning uchun hamma narsadan jonimdan ham kechishim mumkinligini aytgan edi xonanda sigareta chekib dedi yaxshi xursandman lekin chingiz aka u sizni ko'rishga kelgan men emas boring xonangizda gaplashing mahliyo balki bir ikki og'iz tilak bildirarsiz nima o'ziyam tarang narsa ekan doim shunaqasini orzu qilib yurardingiz boring tilaklarni mening nomimdan ayta qoling axir prodyussersiz mahliyo dedi ya, Dede, seymez, bolse, chingiz aka ezilib bunday sohibjamol xonimni umrim bino bo'lib ko'rgan bo'lsam shu yerdayoq til tortmay o'lay dedi xo'ppa semiz qilt etmay o'tirgan ko'yi aktrisalik o'quvi bo'lsa chingizboy kastingimizga olib keling yangi filmimga juda mos shekilli o'rtangizda nimadir bo'lmasa bo minglab muxlislar ichidan uni huzurimga olib kirarmidingiz dedi mahliyo fozilova otingiz nima singlim uzr shunaqa asabiy qo'polmanki bu mening aybim emas xonanda menga endi tik boqdi ismingiz deyapman zarnigor zarnigor chekasizmi yo'q deb dovdiradim ichmaysiz ham yurmaysiz ham ming xil maqomga kirmaysiz ham shundoqmi juda yaxshi da hoynahoy eshik orqasida kuyovingiz turgan bo'lsa kerak maslahatim kuyov yigitni san'at deb tasavvur qiling oila esa ijod mahsulingiz muxlislar esa hamisha topiladi g'am yemang bu dunyoda bir og'iz g'iybatingizni qilgan ham havasu hasaddan yongan ham birdek muxlisingiz muxlis deganda ana shunaqa toifalarni tushunavering siz haqingizdagi eng badbo'y mish mishni ham muxlislar tarqatadi tushunarlimi kelinchakmisiz ha xa? xalqning emas kuyovingiz bilan qaynota qaynonangizning xizmatini qiling o'shalar siz uchun xalq omon bo'ling singiljon chiqib ketayotgandek mahliya fozilovaning yana bir qo'pol gapi yuragimni teshib yubora yozdi chingiz aka keyingi safar so'kinib sigareta chekayotganimda emas dushda yuvinayotganimdami kiyim almashtirayotganimdami odam olib kiring maylimi yo'lakda chingiz aka ming'illadi juda qo'polda shu mahliyo sal etikaga rioya qilsa bo'lardi eshakka o'xshab tumshug'i ko'tarildimi faqat hangraydi yurganding o'n yil avval madaniyat uylarida pianino chalib kimsamni topolmay alanglagandim bino qo'riqchisi boshiga ishora qildi kuyovingiz zarnigor dedi chingiz aka ko'rdingiz hamma san'atkorlar ham siz o'ylagancha emas menimcha kuyov bilan toshkentga kelib san'at haqida shirin xayollar surib yuribsiz san'atkor bo'lish uchun qancha harakat qancha pul mustahkam asab qattiq mehnat kerak mahliyodik xotinlardan shallaqilikni ham bir chimdim o'rganish zarar qilmaydi bularga chidarmikansiz jon deb chidayman chingiz aka lekin men afsuski qishloqda yashayman siz borgan qishloq tuman markazi biqinida edi shaharday gap erimning qishlog'i esa o'ttiz kilometr ichkarida tog' orqasida odam oyog'i yetmagan joylar toshkentga birinchi marta kelishim balki shu oxirgisi ham bo'lar shunchalik orzu qilgandim toshkentda yashashni xonanda bo'lishni u holda endi nima qilmoqchisiz uzrxoh jilmaydi prodyuser sizni toshkentga ko'chib kelmoqchi ishlamoqchi deb o'ylabman yo'q ko'chib kela olmaymiz mana manavi xonaga kiraylik kirdik boshqa hech kim yo'q edi agar kuyovingiz rozi bo'lsa deb sirli ohangda gap boshladi chingiz aka sizga ba'zi yo'l yo'riqlarni ko'rsataman kuyov qayerda ishlaydi hech qayerda uyda mol qo'ylari bor chorva bilan tirikchilik qiladi yo'l yo'rig'ingizga u ham qaynonam ham hech qachon ko'nishmaydi qaynonam magnitofon eshitishga to'yda ayollar bilan o'ynashga zo'rg'a ruxsat beradi yu artist bo'lishimga qo'yadimi judayam qiynalib ketdim chingiz aka o'sha to'yda mast erkaklar pul qistirgani uchun otam kuyovga uzatib yubordi kamchatkaga tushdim endi nima qilsam ekan deb boshim qotyapti shunday yashayveramanmi xor bo'lib yo ajrashib ketsammikin darrova dedi chingiz aka nazarimda u quvonganday bo'ldi san'atning kuchini his qilyapman ko'zimga oila ham ko'rinmayapti ko'p siqilmang bilasizmi yutug'ingiz nima sizdan ajoyib to'ybob artist chiqadi dugonangizning to'yida ko'rib og'zim ochilib qolgan o'shandan beri sizni o'ylayman boya sahnada ham siz haqingizda gapirdim lekin bizning qizlarning hammasi ham erkin qush emas egalari bor otasi tog'asi aka ukasi eri siz ham shunday agar san'atga kirsangiz bormi millioner bo'lib ketishingiz hech gap emas shunday san'atkorlarni ko'ryapmiz aslida xalq artisti lekin to'yi yo'q mana mahliyo uning ham davri o'tmoqda odamlar to'yga kam chaqiryapti qaniydi kuyovni ko'ndirib toshkentga kelsangiz studiyada ikki uchta qo'shig'ingizni yozib radiolarda aylantirib keyin to'ylarga odamlarning o'zlari chaqiradigan qilib olsak san'atkorning tirikchiligi to'y bilan to'ydan pul topib tursangiz televideniyaga chiqasiz kliplar ishlaysiz Yang yangi yangi qo'shiqlar yozdirasiz pul bo'lgandan so'ng uyog'i o'z uz o'zidan yursib ketaveradi uychi soddadillik bilan so'radim uydagilarmi ularni ko'ndirmoqchimisiz yo ajrashish niyatingiz qat'iymi san'atkor uchun oila kerak lekin to'g'risini aytsam zarnigor hali yoshsiz oila juda katta rol o'ynamaydi toshkentdan uy olishni aytyapman ijara haqi juda qimmat deb eshitganman uy sotib olishga pulimiz yo'q o'zingiz ham shokoladsiz gapingiz ham obbosiz ey kulib yubordi chingiz aka va qo'llarimdan tutdi otangiz qatoriman qo'lingizni ushlab gapirayotganimni noto'g'ri tushunmang agar san'atga kiraman desangiz telefon raqamimni beraman ustozlik qilaman bu masalada bir to'xtamga kelsangiz faqat mengagina qo'ng'iroq qiling xo'pmi esonboy kursdoshimga ham bir og'iz gapirmang ular bizni to'g'ri tushunmasligi aniq shou biznesda hech kimga ishonib bo'lmaydi hech qaysi biri artist bo'lib nom qozonishingiz uchun bekorga pul tikmaydi bu gapni umuman yoddan chiqarmang tushundingizmi uy deysiz a har Xarkını... kuni bir ming ikki ming dollar tushib tursa dang'illatib hovli qurasiz chorvoqdan dala hovli olasiz lasetti mers nima xohlasangiz minasiz men kafolat beraman zarnigorxon yo'lakdan kimsanning ovozi keldi ular qaysi xonada aka qo'riqchi yigit javob berdi xo'jayinim dedim yumshoq va iliq qo'llardan ohista sug'urilib chiqarkanman xayr chingiz aka gaplashamiz telefon qiling chingiz aka telefon raqamlari yozilgan qog'ozchani uzatib ko'z qisdi da boraver degandek imo qildi shirin jilmayib barmoq uchlarini qimirlatib xayrlashdim ishonasizmi shunda yuragim g'alati entikib ketdi chingiz akani avvalgidan 5 baravar yoqtirib qolgandim shu kech kimsaning qarindoshinikida tunadik namozxon odamlar ekan oilamizda hech kim ibodat qilmasligini eshitib pand nasihatlar bilan miyamni achitib yuborishdi yostiqqa bosh qo'yar ekanman na pand nasihatni na shahrazimda tahsil olayotgan sinfdoshim shohruhni o'yladim tushimga sahna kirib chiqdi konsertdan so'ng liboslar xonasi oldida bir necha basavlat erkak qo'llarida mashina kalitlarini o'ynatib turganmish chingiz aka quvonchdan terisiga sig'may debdi boyvachchalar to'yga aytish uchun navbatda turibdi zarnigor ikki ming dollardan bilasanmi agar san'at yo'lini tanlab ko'p narsadan voz kecholmaganingda na ikki ming dollarni umr bo'yi qo'lingga ham ushlamasding bu hafta tushgan pullarga qaysi birini olasan uymi mashinami ikkinchi ajrashish orzuimga aylandi ona qishlog'i changaka kelguncha kimsan qovog'ini ochmadi mendan yomon arazladi yaxshiyam sinfdoshlari kabi qahri qattiq emas yo'qsa toshkentdan tobutda qaytarmidim har holda anoyi emasdim chingiz aka bilan xonada yolg'iz qolganimni qo'shiqchilik kasb haqida gaplashganimni tashrif qog'ozi berganini sir tutdim tushimniku suvga ham aytmadim shu shu toshkent safari hayotimni ag'dar to'ntar etib esu dardim san'at bo'lib qoldi burungi kunlarda ro'zg'or ishlariga epsiz edim endi esa qo'limni sovuq suvga -so ham urmay qo'ydim yaxshiyam ikkiqat ekanman bahona bor uyga qamalib olib yashirincha qo'shiq xirgoy qilardim gulchehra hamma yumushlarini do'ndirib meni balo qazolardan bir muncha vaqt saqlab turdi uzun quloq gaplarga qaraganda qaynonam qo'ni qo'shnilarga qarindosh bilan quda bo'laman deb men sho'rlik endi ulardan butunlay judo bo'lmasam edi bu kelin rosa kuydiryapti umuman kelinligi yo'q chiroyiga non botirib yemaymanku deb nolayotgan emish boshimga sharmandalik tushmasidan bir oycha avval qaynonamning xonasiga kirib shunday dedim ena sezib yuribman meni noto'g'ri tushunyapsiz siz o'ylaganchalik epsiz kelin emasman otamning ham erkatoyi bo'lmaganman aybim yaxshi yashashga intilish boshqa aybim yo'q mening qaynonam darrov qovoq uyib ko'zimga tashvishmand tikildi bu nigohda g'azab o'ti gurillab yonmoqda edi changak ahlining shu taxlit fe'liga na yig'lashni na kulishni bilardim tanqid yoki boshqa bir achchiqroq haqiqatdan og'iz ochdingizmi o'zlarini xuddi urush eshitayotgandek his etishardi seni qachon epsiz kelin otasining erkasi debman hali tuhmatlaring ham bormidi kun bo'yi bekorchilikda nima qiladi desam gapga kavlab o'tirarkansan da tuhmat qilmadimku ena sezib yuribman deyapman iltimos meni bekorchi ham demang siz bilan nima uchun biror narsani bemalol gaplashishning iloji yo'q darrov odamning yomon tomonini ko'rib gapni ham yomonlikka olasiz oldingizdan bir o'tay maslahatlashay şey, gapim ichimda yotmasin deb kirdi gapni o'shakdan boshlama to'g'ri gapir tushunaman men odamman tog'ning boshida yurgan devona emasman qaynonam ezmalik bilan e'tirozlar bildirgach ygihdan to'xtab urchug'ini tizzasiga qo'ydi Nima deysan? ig'vo qo'zg'ash niyatim yo'q yashashimiz haqida sizga gapiradigan gaplarim bor yashashimizga nima qilibdi qani eshitaylikchi tong azonda sigir sog'ishim yeng shumarib tapi qilishim qo'l quvib pishishim uydagi hamma shart sharoitga avvaldan shunday edi bundan keyin ham shunday bo'ladi deb chidashim ko'nikishim shart emas butun umrni shunaqa hayotga bag'ishlashim haqida o'ylasam to'g'risi qo'rqib ketaman ena xafa bo'lmang kuya hammalaringiz siz ham shu qishloqdagi odamlar ham qotib qolgansizlar hayot shu deb o'ylaysizlar saharlab turmasdan ertadan qora kechgacha ishlamasdan jonni ko'p qiynamasdan ham yaxshi yashash mumkin ku urchuq yugirishning esa umuman keragi yo'q narigi qishloqdagi to'ylarga eshakda borasiz eshak minib yurish uyat emasmi o'z kunimizni o'zimiz tappiga qoldirayotganimizchi nima dunyoda gaz balon degan narsalar yo'qmi balki shaharga rayonga ko'chib ketish kerakdir butun dunyoda odamlar shaharga intilib yashaydi bir, bir vaqtlar mol qo'ydan boshqa tirikchilikni bilmagan odamlargina bunaqa joylarga o'rnashgan to'xta kambag'alsizlar uylaringizda yashab bo'lmaydi demoqchimisan avvalambor yaratganga shukur qilsang biring ikki bo'ladi keyin o'ng qulog'ing bilan ham chapi bilan ham eshitib qo'y beva boshim bilan ikki farzandni hech kimdan kam qilib qo'yganim yo'q qishloqning boyi bo'lmasak da eng yaxshi oilalardanmiz hmm. ana shunaqa tug'ilgan joyim deb bir umr shu yerda yashash shart emas balki shaharda yashasa odam o'zidagi jon aytgandi gapimni shartta kesdi qaynonam shaharda yashash azaldan orzuing ekan men tirik ekanman hech qachon shahar pahar degan gap ketmaydi unday demang shaharda avval bir yashab ko'ring hayot butunlay boshqacha sen shaharda yashading deylik kuningni qanday ko'rarding ko'chada pista sotarmiding oldingizdan bir o'tay deb shu haqida gapirmoqchi edimda yana toshkentga konsertga borganimizda katta artistlar artistlarning prodyuseri bilan uchrashdi eshitdik sag'ana qolgur ayol boshi bilan so'kinib ekan sigaret chekar ekan kimsan ko'zimga yana bir marta xotin mijoz bo'lib ko'rindi hamma gapni onasiga aytadigan yigitlarni jonimdan ortiq yoqtirmasdim pismiq miov ular menda talan bor deyishdi işte. tishimni tishimga bosib so'zladim yo bahoiddin qaynonam yoqasiga tufladi rostdan toshkentga borib artistlik qilaman deb o'ylab yuribsanmi voy sharmanda sho'rginam bor bu gapni bir aytding ikkinchi aytmay, kallang qursin otangga bir arz qilmasam yurgan ekanman ana tuzalar mana tuzalar deb toshkentga demayapmanku toshkentdami boshqa go'rdami artist bo'laman deyapsan shundaymi tutab ketdi qaynonam shuning uchun miyamni qotirib o'tiribsanmi o'zimizning rayonga ko'chib borsak ijodni boshlasam o'g'lingiz doim yonimda bo'ladi men bilan birga ishlaydi kun kunora sizdan xabar olib turamiz nimasi yomon bittayu bitta kelinim otarchi yallachi yaratgan qarg'agan o'yinchi ena qo'ying shunaqa gaplarni artist degani o'g'ri g'ar degani emas birovning kasbini bilmasdan yomonlash gunoh namozxonsiz axir ularning orasida pok yurganlari ko'p nega buncha gur etib olovlanaverasiz a ko'rasiz tez orada mashhur bo'lib ketaman bir kunda uyga ikki ming dollarlab pul tushadigan bo'ladi hali bu Bo, har kuni to'rtta sigirning puli degani to'rtta sigir har kuni ya oylab oylab yip, barub, bir oyda qancha bo'lishini bilasizmi o'ylab ko'ring o'ylab ko'rmayman qichqirib yubora yozdi qaynonam esingni yeb tentak bo'pib qolibsan ertagayo otangga borib hamma kirdikoringni bir boshidan aytaman rostdan ham ertasiga otamning oldiga bordik biroq ahmoqona davo yuzasidan emas otam infarkt bo'lib shifoxonaga tushib qolgandi qo'ni qo'shnilar oydekkina xotinga aylanibsan chaqalog'ingni eson omon qo'lingga olib ol deb o'rgilib evrilib parvona bo'lishdi kechki ovqatdan keyin suhbatda qaynonam onamga dedi zarnigordan xafa emasman bizning qishloqqa ro'zg'orga endi endi o'rganyapti lekin shu bir orzusi bor hech tashlamayapti da mushtayligidan artist bo'laman deb kuydirardi dedi onam yana boshlamadimi ishqilib men esa miq etmay alam bilan bosh egdim har holda qaynonamning oldida onamni qopishga burungidek jur'at etolmadim kelinim qizim yoki singlim tugul dedi qaynonam hatto qo'shnimning qizi artist bo'lsa el orasida boshimni ko'tarib yurolmayman zarnigor esa shaharga ko'chaylik tumanga ko'chaylik artistlar kuniga falon pul topadi deydi o'zingiz ham bir nima deb qo'ying begona emasmiz tomir boylashaylik deb quda bo'ldik u esa hech tushunmayman shu orzusiga qiz narsaning kelinning artist bo'lishi yaratganning bizga rahmi kelsin deb namozlarimda iltijo qiladigan bo'lib qoldim el yurt oldida yuzimiz yerga qaramasin deyman zarnigor peshonasi ajinga to'lgan onam menga o'girildi otangning holini ko'ryapsan infarkt o'yinchoq' emas agar shu gaplarni eshitsa o'ldirasan qutulasan o'lmagan taqdirda ham onamning ovozi qaltiradi o'lmagan taqdirda ham seni seni oq qilib yuboradi eshityapsanmi bir gal menga shunday degandi endi to'yda qo'shiq aytmaydi deb yig'lab yolvorganman nima yetishmaydi senga voy o'lmasa qaynonamning ko'zlari ola kula bo'ldi avval to'ylarda qo'shiq aytarmidi xudo saqlasin e opa sodtagina onam yoqasini ushladi bir dugonasining to'yida qizlar yalina berib holi joniga qo'ymagan shundan so'ng bir chufgina aytgan otasi eshitiboq erga berib qutulaman deb edi mana qizim endi sizniki mahkam ushlangda qo'ying qo'shiq aytaman desa aytgizmang o'lsa o'lsin qo'shiq aytmasin qaynonamni o'y bosdi maktabda faol edi dedi onam rang ro'yi oqarinqirab qunolar va zukolarmi yangi yil navro'zi lineykami o'rtaga shu chiqardi maktab bilan to'yning farqiga bormaganda yosh qiz agar hamma shaharda yashasa hamma artist bo'lsa hamma kuniga jaraq jaraq pul ishlasa dunyo dunyo bo'ladimi opa kutilmaganda shayton qitiqlab kulib yubordi nega kulasan jiyda piydaning tagidan o'tdingmi achchig'landi onam eng yaqin qarindoshimizning to'yida bitta bitta qo'shiq aytay iltimos dedim quvligim tutib ikkovingiz ikki yonimda qo'riqchi bo'lib turasizlar maylimi qo'shiq men uchun havo bo'g'ib qo'ymangizlar axir ikkovlaringiz ham radiodan ayol artistlarning qo'shiqlari berilsa yonboshlab eshitasizlarku shunchaki meni elning ko'zidan qizg'anyapsizlar senga kulgi bo'lsa bas dedi onam battar xafa bo'lib biroq mavzu o'zgardi go'yoki ularni o'z shartimga ko'ndirgandek xursand edim kun o'tgan sayin qornim qapaya boshladi kimsan to'ng'ichi o'g'il bo'lishini jon dilidan istardi mol qo'ylarni boqishga dastyor bo'larmish mening o'g'lim podachiya ya bekor aytibsan so'tak baribir sen bilan ajrashaman derdim ichimda qaynonam o'g'ilmi qizmi farqi yo'q farzandmi farzand desa ham aslida o'g'ildan mudgar ekanini bekitolmasdi bir kuni alam bilan dedim men emas o'g'lingiz san'atkor bo'laman deganida ijozat berarmidingiz de albatta hech qanday qarshiliksiz artistlik qilardi endi bildim aybim nimaligini qiz bola bo'lib tug'ilganman hammangiz o'g'il orzu qilasiz qizim tug'ilsin san'at institutida o'qitib artist qilmasam e jag'ingni yumasanmi yo'qmi portlab ketgan qaynonam qo'lidagi urchug'ni otdi yuzimni to'sishga zo'rg'a ulgurdim artist artist o'l artist bor katta ko'cha chiqdi duch kelgan erkakka osilib qo'shiq ayt boshimga bitgan balo bo'lding-ku, yer yutkur. qarg'amang meni tirnoqday ham haqqingiz yo'q qarg'ashga bu yerda yashaganimdan ko'ra o'lganim ming marta yaxshi avval gulchehra chopib kirdi xonamga yetayladi keyin kimsan rangi yezarib ostona xatlar xatlamas menga baqira boshladi rosa baqir chaqir bo'ldi narsalarimni bir sumkaga soldimda bordim yo'l bo'yi ko'z yoshlarimni tiyolmadim erdan ajrashish og'ir ekanini ilk bor yurakdan tuydim ammo tarozining ikkinchi pallasida san'at turardi yaltiroq va qimmatbaho tezroq ajrashib tezroq san'atga kirsam edi bunday arosat davrining cho'zilishidan ezilib ketdi. avtobusning orqa o'rindig'ida bir erkak bilan yonma yon o'tirdim rahmdillik bilan hol ahvol so'ragan edi qo'lidagi telefonga ko'zim tushdi bir odamga qo'ng'iroq qilsam maylimi amaki jonim bilan dedi u telefonni uzatib sumkamdan chingiz davronovning tashrif qog'ozini tikkilab topdim va raqamlarni terdim nazarimda telefon egasi har bir harakatimga hatto barmoq uchlarimgacha ser solayotgandek tuyuldi chingiz aka hadeganda ko'taravermagandan ziq bo'ldim telefon egasi bahonada buncha zimdan qaramasa ya shunda xayolimdan agar inson yengil yo'ldan yuraman desa qanaqa oiladan ekaniyu kasbidan qat'iy nazar yuradi yurmayman desa xiyonat jarlik yoqasida qad rostlagan san'at qasrining eng xavfli eng chekka ayvonida tursa ham jarlikka qulab tushishdan o'zini saqlay oladi degan dabdabali o'y o'tdi alo kim bu dedi shingiz aka telefondan shovqin suron qah qaha kulgilar eshitilib turardi men zarnigor <laughs> eshitilmayapti zulxumor kechirasan men kompaniya bilan saunadaman kelganimga besh minut ham bo'lmadiyu zar nigor ismimni bo'g'inlab aytdim bo'pti ertaga gaplashamiz chingiz aka aloqani uzib qo'ydi changakdanmisiz so'radi erkak telefonni qopchiqqa joylarkan kelin bo'lib tushganga o'xshaysiz ko'z yoshlaringizni ko'rib uyingizga arazlab ketyapsizmi deb o'yladim sinchkovligim uchun uzr singlim arazlab emas butunlay ketyapman xafa bo'lmang turmush bor joyda urush janjal ham bor menga kerakmas lekin to'g'risini aytganda changak yaxshi joy emas odamlari ham qasamxo'r mana bizning qishloqni misol keltiray tilla koniga yaqin shahardan farqi yo'q uyim qasrday mashinam ham bor hozir ustada shuning uchun avtobusdaman xotinim bilan ajrashmasimdan avval aytganman sen ketsang o'rningga keladigan xotin meni tushunadigan bo'ladi u bir muncha vaqt gapni aylantirib sekin muddaoga o'tdi nobob erdan boshidayoq voz kechish kerak ertaga bolalar tug'ilsa keyin qiyin yaxshi xotinga hamisha er topiladi nima dedingiz iye bekatga ham oz qolibdi u yerda zo'r somsa pishirishadi ikki kuygandil bir dardlashaylik dilingiz ham ochiladi singlim e menga qarang boyadan beri nimalar deb sasiyapsiz shart o'rnimdan turib old o'rindiqlardan biriga o'tdim ersizlikning tahir ta'mini hali erimdan ajrashmay turib tatib ko'rdim nega odamlar bunaqa ya balki oldinda bo'sh joy bo'la turib ayan uning yoniga o'tirganimni boshqacha tushungandir nima uchun bir umr o'zgalarning fikrlashlariga qarab ish tutish kerak falonchi unday deb o'ylamasmikan pistonchi noto'g'ri tushunmasmikan balki men qo'pollik qilgandirman bir kamim begona erkak bilan somsa yeyishim qoluvdimi ming la'nat hammasiga uyda otam pichoq qayrab o'tirgan ekan sen kimsan o'zi o'shqirdi jahlini bosib ololmay kimsan deyapman mening qizimmi yoki ota onasiyu jamiki ajdodlarning tayini yo'q bir darbadarmi a kerakmi senga shu gaplar nega tuturuqsizliging bilan bizni qiynaysan bechora Bi otam uyga yetib kelgunimcha qaynonam qo'ng'iroq qilgan shekilli xuddi esi og'igan odamdek ko'zlari qinidan chiqquday o'tag'aylardi ota sizni sog'inib kelsam siz g'o'ldiradim bor onang bilan ko'rish bir piyola choyni ich keyin bu yerda qorangni ham ko'rmay he yo'q beyo'q arazlab keladigan qizimning boridan yo'g'i yaxshi bildingmi artist degan so'z yana bir marta og'izdan chiqsa o'lasi qilib do'pposlanglar dedi urib mayib qilinglar o'ldiringlar dedim ko'zlarim g'ilt g'ilt yoshga to'ldi otam meni jismoniy jazoga loyiq ko'rayotgani uchunmi san'atdan ayro tushirish yo'lida har nimaga o'limimga ham rozi ekanliklari vajidanmi bilmayman ich iç ichimdan achishib bo'g'zimga tiqilgan xo'rlik negadir xush yoqdi bir qultum choy ichmay onam bilan ham ko'rishmay izimga qaytdim sendaqa qaynonaga ham erga minde ham mingdan ming la'natlar yog'ilsin deb ruxsat ammani ham kimsanni ham kela kelguncha qarg'adim orzularim raqamlab chiqilsa birinchi raqamli orzuyim erim bilan ajrashish edi tinchgina ajrashsam otam o'z kuningni o'zing ko'r desa madaniyat uyiga ishga ko'tsa. shunda lop etib miyamga bir o'y keldi san'atkor bo'lishning yo'li san'atkor yigitga mayli u oddiy madaniyat uyi xodimi bo'lsin turmushga chiqishi edi chiroyliman yoshman agar ajrashsam biror doirachi musiqa o'qituvchisi menga uylanadi deb o'yladim ha san'at saltanati chek chegarasiz unda faqat xalq artistlari emas o'qituvchilaru repetitorlar ham bor turmushi buzilgani esa har qanday soha xodimlari ichidan topiladi ikki hafta hech kim bilan gaplashmadim to'shagimni ham alohida qilib oldim marusa yangi ko'chada ko'rib tanbeh bergan edi dedim birinchi kechada sizdagi yangi kerak edi endi hayotimizga aralashmang haqqingiz yo'q Yangi nima malay nima ig'vogar nima aralashtirib yubormang o'zingizga yomon bo'ladi kimsan qayningiz to'shakni alohida qilib oldi deb sizga nolgan bo'lsa oxirgi 1 gram obro'yi ham shu bugundan ketdi ha shu bugundan boshlab u menga hech kim emas bilasizmi kelinposhsha dedi o'ris yanga sizdan hech qachon artist chiqmaydi sizniki quru orzu havas san'at nimaligini bilasizmi o'zi to'yda davrag'a chiqib to'rtta qo'shiq aytgan bilan ish bitami shunchaki ovoz shunchaki havas bor xolos o'n yillab tayyorlanganlar repetitsiya qilganlar yaxshi artist bo'lolmagan artistlik ham qismat qismat bo'lganda ham talantidan kelib chiqib qismat bildingizmi siz kelinposhsha shiziksiz pul bilan obro'ni o'ylagan shizofreniya san'atga to'yda qo'shiq aytib chiqmaydilar qo'shiq aytib san'atga kirganlarni to'yga aytadilar xo'pmi bunaqa gaplarni eshitishni ham istamayman ota onam meni muzikalniyda o'qitgan pianino sovg'a qilgan lekin shuolis qishloqda yashayapman chora bilan kunim o'tyapti san'atda biror yangilik qilishga ishonganimda edi san'atning etagini qo'yib jermasdim menimcha siz hali san'at nima xabaringiz yo'q kallangizda to'yonalar dollarlar televizorga chiqishlar sizning uchun san'at shu sizga o'xshab voz kechib bir chekkada chuvalashib yuradiganlardan emasman dedim shu ko'yi biz qaytib gaplashmadik rosti ba'zan uning gaplari to'g'rimikin xonandalik mashhurlik haqida xomxayol surayotganmikinman deb ko'nglimga shubha gumonlar ham tushdi biroq to'ybop san'atkor bo'lishimga faqat chingiz aka emas mabodo daragimni eshitsa yana 10 o'nta chingiz akalar chiqishiga imonim komil edi shuhrat qozonish oson emas shunda ham nega endi marusa yangiga o'xshab chekinar ekanman dedim o'zimga o'zim dekabrda quyosh charaqlab kunlar ilimliq bo'lib qoldi qor yangi yil bayramidan so'ng yog'armish degan mish mishlar tarqaldi shunday kunda changakda ham katta kelin to'y belgilandi to'y egasi shinavanda inson edi obro' ham talashardi o'g'limning uylanishi tarixda qoladi changakda hali bunaqasi bo'lmagan bo'lmaydi ham deb toshkentdan san'atkor chaqirishga qaror qildi biroq puli yetmadi chog'i samarqanddan xonanda va raqqosalar kelishdi bu to'yga qo'shni kelinlar bilan men ham bordim rahmatli qaynotamning uzoq qarindoshlaridan biri vafot etgan bo'lib qaynonam o'sha yoqqa ketgan edi changakda to'ylar kunduz o'tkazilish rusumi edi kuyov navkarlik zaksdan o'tish fotosalonga borish kabilar bajo etilgach kelinni peshinga yaqin kuyovnikida kutib olishar bolqon tutilar hovliga kiraverishda gulxan yoqalar edi to'y tomoshasiga ham yosh yaranglar asosan peshinda borishardi bo'sh joylar bor ekan xotin xalaj kelinchaklarni stol stolga taklif etishdi hammaning diqqat e'tibori davra to'rdagi kelin kuyovda edi men esa san'atkorlarga raqqosalarga tikildim tikildimu ular ham tez tez menga ko'z tashlab qo'yishayotganini ko'rdim men uchun zavqli edi bu tez orada fikru hayolim butkul ularga bog'landi qoldi har gal ko'z tashlaganimda quvonchdan kulgim qistardi shu payt orqada turgan qizlarning biri shaddotrog'i dedi muncha hanovlar bizga qaraydi nima odam ko'rmaganmi artist ham odam javob berdi boshqasi qaraydi da qizlar kulishdi ko'p o'tmay o'yinchi ikkala qo'lini pulga to'ldirib davra aylanib yonginamizga keldi va menga qo'li ko'ksida salom berdi valaykum qishloq qizlari mazax qilishdi shunaqa chekka qishloqda mabudani uchratamiz deb o'ylamagandik dedi o'yinchi juvon mabudalarning nimasi go'zal gap otdi shaddod qiz ular hattoki peshonasiga kaptar go'ng tashlab ketsa ham tozalashga joni yo'q mulla bobom shunday degan ha yangam esa mabudalardan ming chandon go'zal bildingizmi tenglashtirmang ularga mabodo televizorga chiqmaganmisiz dedi qizlarning gapiga parvo qilmagan o'yinchi yo'q beixtiyor qo'limni ko'ksimga qo'yib jilmayib bosh chayqadim chiqmaganman opajon ochig'i o'yinchining gapi hayroni lol qoldirgan edi shu qishloqda yashaysizmi ha kelin bo'lib tushganman deb javob berdim siz to'g'risi hayron bo'lmang kuya dilijon emasmisiz juda o'xsharkansiz qaysi dilijon xonandani aytyapsizmi ha ikki yil avval ko'zlaringda muhabbat beorgina yorim manim sen sen qo'shiqlar bilan mashhur bo'lib shou biznes olamidan birdan yo'qolib qolgan qiz birovlar o'lgan birovlar chekka qishloqqa erga tegib san'atdan umrbod voz kechgan deyishgandi o'lgan degan gaplar yolg'onligini bilardim ismim zarnigor ikki yil avval emas yaqinda turmushga chiqqanman siz aytgan xonandani eshitganman lekin afsuski u emasman qo'shiq tugab birdam jimlik cho'kdi g'aflatda qolgan o'rtakash bir qo'lida daftar tutib mikrofonga shoshildi yuring akalarning yoniga boraylik dedi o'yinchi o'zingiz aytmasangiz ular baribir menga ishonishmaydi yursangiz chi nega qo'rqasiz qishlog'ingiz ku qiz juvonlar safidan sirg'alib chiqdi bir payt san'atkorlar yonida hammasi bilan kulib kulib hol so'rashyapman men dilijon emasman desam ular battar ishonishmaydi goh chindan goh hazildan yo'g' e bizni aldamang axir ashaddiy muxlislaringizmiz deyishadi uni buni qo'ying qo'shiq aytasizmi deb so'radi qo'shiqchi aka biz endi sizdek televizorga chiqadigan darajada emasmiz. mashhurlar hayotidan ham to'liq xabardor emasmiz agar bu yerda yashashingizni bilganimizda avvalroq kelib ziyorat biyorat qilib ketardik hozir qo'shiq aytmay iltimosimizni yerda qoldirsangiz qattiq xafa bo'lamiz mayli jon deb kuylardim dedim jo'shib lekin qaynonam ham erim ham ruxsat bermaydi hech ilojim yo'q e men ruxsat olib beraman shunday bir yulduzni uchratdik nega ruxsat ololmas ekanman bu qishloqlarda biror kelinga qizga haddimiz sig'ib gapirolmaymiz odamlari toshbo'ron qilib tashlashadi ya sizni ko'rib esa hamma qo'rqinch unutildi so'zga chiqqan mehmon to'y egasini ham ergashtirib olgandi ayni shu on to'y egasi nechundir biz tomonga ko'z tashladi ko'z tashladi yu yuzi yanada charaqlab nima gapligini surishtirdi keyin menga ta'zim qilgudek alfozda kelinjonim dedi suzilib bir umr sadag'angiz ketay shu odamlar ham qo'shiqchi ekaningizni sezibdi qalbida san'at bor inson hech qachon uni pinhon tutolmaydi bitta kuylang bittagina axir men deya tuyqus kimsamni eslab tilim aylanmay qoldi u qayerdadir shu atrofda menga qanchalar dahshat bilan tikilib turganini tasavvur etdim ertaga qaynonam ham xabar topadi keyin otam holimga maymunlar yig'lamasa edi bir boshga bir o'lim ko'z qisdi to'y egasi maslikdan qip qizarib ketgan edi u shu kelinim kuylamasa to'yim buziladi tamom vassalom bilaman siz dilijon emassiz qulog'imga sho'rladi qo'shiqchi lekin sizni zo'r kuylaydi deyishdi iltimos eshitaylik bir juft qo'shiq bilan hech kim yeyilib kemtirib qolmagan nega uyalasiz odatda xizmatga kelgan san'atkor hech qachon nonini birovga berib yalinmaydi ko'ryapsizku men havaskorlar muxlisiman to'y egasi o'zi mikrofonni oldi meni to'y ahliga tanishtirgach dedi changakni ko'pchilik chekka qishloq deydi lekin bir haqiqat bor san'at chekka qishloqlarda ham baribir san'at yana shuni aytmoqchimanki san'at shaharda tug'iladi degan qoida dunyoning biror joyida yo'q men to'y qilayotgan ekanman to'yimda qishlog'imning san'atkorlari ham kuylaydi raqqosi raqqosalari davraga chiqadi kimsan kimsan qani bu yoqqa hokimchaqiringlar kelinimiz juda talantli ekan uydagilar esa ruxsat bermasmish hoy ruxsat checha shu yerdamisiz ismingiz jismingizga mos bo'lsinda checha kelmaganmi kimsan ham yo'qmi nima balo bo'lgan ularga erimni hech kim topolmadi ko'nglimda lovullayotgan hadik o'ti kuchaydi biroq to'y egasi qo'limdan tutib bir necha qadam oldinga boshladi avval san'atkorlar so'ngra to'y ahli chapak chalibolqas buning hech uyat joyi yo'q dedi to'y egasi tomog'i yirtilgudek baland ovozda zarnigor kelin kuylaydi boshqalar ham navbati bilan chiqadi Changakliklar, Yo'q degan ovozlar eshitildi Mikrofonni oldi. ey ko'ngillari san'atdan suv ichganlar men mast edim olov ichiga kirib boryapmanmi suv ichigami anglolmasdim hammaning ko'zi menda edi men esa hech kimni ko'rmasdim yana mikrofon qo'limda yana davra meniki yana kuylash so'ralmoqda qaysi qo'shiq pichirladi kimdir di beorgina yorimmanim karnaylarni yorgan kuy to'lqini hammani qalqitib yubordi nazarimda raqsga tushmagan hech bo'lmaganda qarsak chalib turmagan biror kim qolmadi go'yo misli ko'rilmagan iste'dodli xonanda edim qo'l yetmas yulduz edim afsungar qo'shiqchi edim kuyladim. Kuylay berdim. gunohim uchun kimsanga to'y egasi javob beradi qishloqning eng obro'li odami dedim ichimda yana bir ko'nglim esa hammasi yonib kul bo'lib ketmaydimi otam oq qilsa ham qo'shiq kuylayman derdi har holda dugonamning to'yidagi xatoni takrorlamaslikka urindim pul uzatganlarga bosh chaqib, qo'llarini qaytarib tashlad yonimga hech zog'ni yo'latmay uchinchi qo'shiqqa ham talab tushdi shunda o'sha sharmandali voqea yuz berdi bir qarasam ro'paramda basavlat erkak bir siqim pul uzatib turibdi olmayman nari turing deb ishora qildi men tomon yana bir qadam tashladi chekindi u begona erkak edi to'y egasining uzoq qarindoshlaridan yoki kursdoshlaridan shekilli nigohlari bunchalar sovuq bunchalar behayo bo'lmasa axir shu qishloq kelini ekanim otarchilarga aloqam yo'qligi aytildiku qaysi kalla bilan xiralik qilmoqchi va ustimga pul sochib yubordi changak bolalari pullarga chumchuqlardek duv etib yopirilishdi to'satdan erkak belimdan quchib ko'tardi oyog'im yerdan tizza bo'yi uzildi naqoratni aytib bo'lgan edim sho'x kuy karnaylardan sochilib tog'larni ham larzaga keltirib turardi qanchalik sho'x kuy bo'lmasin bir zumda baxtsizlik keltiruvchi shovqinsironga aylanib qoldi qichqirdim qarg'adim oyoqlarimni tipirchilatib qo'llarim ila uning yelkalariga ura boshladim qani yuborsa bez bo'lib tirjaygancha meni ko'tarib o'ynay boshladi balki bu o'n soniya davom etgandir balki yigirma ammo asrlarga cho'zilib ketgandek tuyuldi hech kim qutqarmadi hatto kimsan ham shirakayev erkak meni qısıp, aldıdı, men bir aylantirib yerga qo'ydi timdalamoqchi bo'lgan qo'llarimdan mahkam qisib belimga qayirib oldi da yonog'imdan o'pdi to'yxona kulgiga to'lganini ko'rdim odamlar uchun men tomoshaga qo'yilgan oshqovoq edim go'yo birovning ustidan hech bir vijdon azobsiz kulish ularga jo'n bir ermak edi g'alag'ovur kulgu to'polonni ortda qoldirib ko'chaga yig'lab chiqdim qaysinglim ortimdan quvib zo'rg'a yetib oldi yupatmoqchi bo'ldi ammo juda juda kech edi qanday ham yupatsin yo'l yo'lakay erkakni qarg'ab bordim eng yomoni hozir qayerga qochishni bilmasdim shunday bir qopqonga tushgan edimki o'libgina qutulish mumkin edi biroq erimning uyidan boshqa qayoqqa ham qochardim har bir sharmandalikdan so'ng o'lib ketilaversa sanoqli odam qoladi ku bu dunyoda hovliga yaqinlashganimda rangim bo'zarganini sezdim Istiroblar isyoni meni tez orada yeb bitirishini o'ylab qadamimni sekinlatdim kimsan bizdan avvalroq yetib kelib nimandir bor kuchi bilan tarag'latib urib sindirmoqda edi gulchehra holimga qarab akasining jazavasidan qo'rqqanga yo'ydi chog'i dedi yanga yuravering akamga o'zim tushuntiraman nimani dedim talmovsirab qo'shiq aytganingizni anovi pesning qilig'ini yo'q qiz bola tushuntirmang men baribir qo'shiq aytaveraman bunaqa qo'rqib yashagandan o'lganim yaxshi quchoqlasin debmanmi ustimdan pul sochsin debmanmi endi hammalari qo'shiq aytmasa shu ish bo'lmasdi deb meni yeyishadi lekin men yeyilib qolmayman to'ydim hammasidan to'ydim kimsan boltaning orqa tomoni bilan alyumin tog'orani kuchi boricha urib pachoqlayotgan edi bizni ko'rib boltani oshxona eshigiga otdi yo'qol sen bilan yashamayman buzuqi deb bo'kirdi menga tog'oraga qaradim to'yga borishdan avval unga shimlarni ivitib qo'ygandim hozir kiyib olganiga esa loy sachrab rasvo bo'lgan edi gulcher qichqirdi kimsan singlisiga amakimnikiga shu kiyimda ham ketaveraman uyga qarab o'tir enam bilan kelgunimizcha uni uyga kirgizma enamni chaqirib kelib shu bugun ajrashaman bu iflos endi yangang emas eshitdingmi himoya qilish o'rniga haqorat dedimu gapirishdan foyda yo'qligini tushunib gapimning yarmini yutib yubordim telefon qilaylik aka borib yurasizmi yalindi qaynsinglim enam kelgunicha sizga tushuntirib beraman telefon ishlamayapti kimsan shunday baqirdiki bo'zdan chiqqan ovoz begona va yovvoyi edi keyin eng qo'lansa so'zlar bilan so'kindida hovlidan yugurib chiqib ketdi nimalar qilib qo'ydingiz gulchehra menga qarab yig'lab yubordi umrimda birinchi marta akamni bunday holda ko'rishim yarashmasa rostdan ajrashib ketsa nima qilasiz niyatingizga yetasizmi endi menga hech narsa kerak emas hech narsa deb g'uldiradim va ostonaga cho'kib boshimni changalladim ajrashsa o'ziga yaxshi mendan ro'zg'or ro'zg'orbop xotin chiqmaydi ko'p narsaga aqlingiz yetadi tushuntiring otasi oq qilsa juda yomonmi nega oq qilish taloq degan so'zlardan ko'pchilik qo'rqishadi gulchehra yoshli ko'zlari bilan menga angrayib qaradi Yangi hazillashyapsizmi şey dedi xavotir bilan oq qilish taloq eng yomon so'zlar agar xudo ko'rsatmasin otangiz oq qilsa bu dunyoda ham u dunyoda ham qiynalasiz akam taloq aytsa xotini bo'la olmaysiz. mullaga qaytadan nikoh o'qitsangiz ham bir marta taloq aytilgan uydan baxt ketadi ishonmayman buni men to'qimaganman yanga yuz yillardan beri bor narsa nega yevropalik amerikalik ba'zi qo'shiqchilar istalgan nomaqulchiligini qilsa ham mashhur va boy bo'lishadi tarixda nomlar qolishadi ayrimlari necha martalab oq bo'lib ketishi mumkin necha necha marta taloqbop ishlar qilgan gap faqat qandaydir so'zdami yo'q ishonmayman har bir gapingiz boylikka mashhurlikka borib taqaladi birinchi galda o'z baxtingizni o'ylang yanga iltimos qilaman sizdan gulchehra boshqa gapirmadi yuzini to'sgancha yig'lab o'tirdi hech bo'lmasa qorningizdagi bolani ham o'ylamadingiz a nolidi birozdan so'ng haqiqatan ish qaynsinglim kutganidek jiddiy tus oldi qaynonam rang quti o'chib pildiragancha keldi nima deb ming'irlayapti ekan desam qarg'ayapti he o'l bunday chiqqon kelin bo'lmay iloyo artist bo'lolmay o'l o'ligingni xudoydan qaytgan erkaksimon xotinlar xotinsimon erkaklar ko'msin kimsan jonimga shu qishloqdan qiz olib beraman uzoqdagi akamning bunday qo'tir echkisi borligi tushimga kiribdimi qayonamning ortidan marusa yanga ham keldi to'yda qo'shiq aytganim qo'shni tumandan kelgan mast erkak meni ko'targani o'pgani haqidagi ovozi butun qishloqqa yoyilgan edi to'ydan qaytayotgan yosh bolalar ham xiringlashib shu haqda so'zlashayotgan guvoh bo'lolmaganlarga ko'pirtirib toshirtirib so'zlab berayotgan emish miya to'q ay boshini sarak sarak qildi o'ris enga endi nima bo'ladi zarnigor kelin ular shoshilmasdan ammo qo'pollik ila jamiki buyumlar mebellar va ko'rpa to'shaklarni ikkiga ajratishdi işte. kimsan tomonidan xarid qilinganlar uyda qoldirilib men bilan keltirilganlar ayvonga chiqarildi eshitganman ajrashish chog'ida buyum talashishlar bo'ladi ular ham mendan hadiksirayotganlarini sezib maryusa yangaga benzin topib bera olasizmi dedim bu matoqlarning keragi yo'q o't qo'yib yuboraman telefon qildingmi nimaga lallayasan qaynonam o'g'lini koyidi yuk to'la mashina bilan birdan borib qolib akamning qon bosimini chiqarib qo'ymaylik tag'in buning ustiga yurak kasali bo'lsa bitta betofiqni deb ota bechora ajaldan besh kun burun o'lib ketsinmi ko'tarmayapti to'ng'illadi kimsan mojarodan xabar topgan ayni damda to'ydan qaytgan qo'shni xotinlar jo'rtaga haligi erkakning qilig'idan qayg'urib qarg'ab kirib kelishdi botayotgan quyosh ostida nikoh saltanatim ham sinib majaqlanib maydalanib tarix qariga ravona bo'lmoqda edi kelinda ayb yo'q dedi biri tez juklarni qaytib kirgizing nima deysizmi zarnigorni qo'shiq aytishga olib chiqasan deb artistlar bilan kimsaning simtoshlari kelishib otayin uyushtiribdi xotini chiroyli bir boplab qo'shiq aytqizsak kimsan ekkovi urushib jeyishadi debdida de, o'ngsizning bolalari to'yda qo'shiq aytsa ajrashadi deb shart qo'yganlaringizni ham eshitgan ekan toza bilib qipti lekin nimani uyushtiribdi dedim o'rnimdan turib qo'shni xotin fitnani ijikilab tushuntira boshladi gapini oxirigacha ham eshitmay ichkariga yo'l oldim qayoqqa kirma uyga qadamingni ham bosma tutaqdi qaynonam bu qishloqda bu xonadonda bir kun ham qolmayman dedim ko'zimdan uchqun og'zimdan olov purkab hozir ketaman nima emish go'yoki sinfdoshlari qo'shiq kuylashimni uyushtirgan emish shunaqa yo'l tutilsa oila buziladigan qilib qo'yganlaringdan so'ng nimani ham kutish mumkin bu tentaklardan butun qishloq yoshingdan qaringgacha tomlaring ketgan faqat fitna qilinishi kerak bo'lsagina qo'shiq ayta olaman qo'shiq aytsam uydagilarimga sharmandalik yo'q chiday olmayman orqamdan to'ng'illashdi qalinroq kiyinib chiqib jahlimni bosolmay yana dard alamimni to'kib soldim nima qilib qo'shiq kuylasam menga jirkanchlik qilgan o'sha kimsani qaytarmaysanlarmi do'pposlamaysanlarmi yo'q boshidan aytganman hammang tentaksan o'zlaring ham bir go'r qishloqlaring ham otam oq qilsa ham bu do'zaxda yashamayman san'atkor bo'laman dedimmi san'atkor bo'laman kimsan aka talog'imni bering nega bo'zrayapsiz sizga o'xshagan erim bo'lgandan ko'ra ersiz o'tganim ming marta yaxshi bering talog'imni voy o'lmasam ayollar ayollarbaavar yoqqa ushlashdi qaynonam miq etib og'iz ochmadi qovog'lari uchib uchib qo'llari qaltirab qaltirab tugun tugaverdi va o'zing tentaksan dedi xolos kimsan ustimga bostirib keldi men ham endi sen bilan yashamayman dedi u qorningdagi bolaning uvoli meni emas seni uradi chunki sen na bizni na otangni hurmat qilding taloq so'radingmi o'zingdan ko'r kimsan o'ylab ish qil qaynonam kiprik qoqmay tikilib qoldi kimsan enangga quloq sol deyishdi boshqalar ham erim qanchalar qiynalayotganini sezib turardim biroq ikkimiz ham hozir portlab ikki yoqqa qaytmas bo'lib uchib ketishimiz kerak edi taloq dedim tishlarim takkillab ich İç ichimga ham qaltiroq kirdi Taloq. kimsamning ko'zlariga yosh to'ldi ixtiyorsiz ravishda qornimga har zamonda qimirlab qo'yayotgan zurriyodi tomon ko'z tashladi taloqsan la'nat bo'lsin senga zarnigor odam emas hayvon ekansan Og'zining bir cheti tortishib kulganga o'xshash g'alati harakat qildi. qildim hih hih yig'lashga tushdi kimsan ko'z yoshlarini yashirish uchun shart ortiga burilib uy orqasiga o'tib ketdi akajon yangi gulchehra dodlay boshladi nima qilib qo'ydilaringiz u qo'shni xotinlarga yuz bo'rdi nega qarab turibsizlar hali kech emas iloji bor-ku. nihoyat telefon to'lqinlari tog'ning narigi tomondagi ona qishlog'imning klub ko'chasida joylashgan qadrdon uyimda o'tirgan va bir lahzadan so'ng sovuq xabar eshitadigan ota onamni axtarib topdi alo alo dedi gulchehra telefonga yopishib ha men gulchehraman yo'q eshitmadik hech kim telefon qilmadi voy nega hozir beraman mana singlim yugurib kelib menga telefonni tutdi otangiz reanimatsiyada ekan tez yo'lga tushsinlar deyapti onajonim iz iz yig'lab gapirdi tezroq yo'lga chiqaver bolam otangni endi odam bo'lmaydi deyishdi oxirgi marta ko'rib qol uchinchi san'at yo'lida otam vafot etdi ko'nglimga taskin beradigan ikki narsa bor edi birinchisi mening aybim bilan o'lmadi oilam buzilganini eshitishga ulgurmadi ikkinchisi san'atkor bo'lishimga to'sqinlik qiladigan asosiy to'siq otamning o'limi bilan o'pirilib tushdi endi na otasi na eri bor erkin juvon edim onamni va boshqa yaqinlarimni ko'ndirib san'at yo'liga kirishimga ishonardim biroq boshqacha bo'lib chiqdi otam tirikdek ichkarida o'z xonasida dam olib yotgandek hammalari ovozlarini pasaytirib avvalgidagi kabi hurmat hatto qo'rquv bilan so'zlashardilar bu jig'imga tega boshladi otamdan qanchalar hayiqardim qanchalar qo'rqardim a endi esa vujudimni qoplab yotgan hadek oftob nurlarida erigan qor huvuri singari havoga ko'tarilmoqda edi men kutgan kun tezroq kelishini xohlardim nihoyat otamning yettisi o'tganidan so'ng onam yoniga sekin chaqirib dedi nega qaynonang indamay jo'nab qoldi seni birga ketadi deb o'ylovdim v esa taziyadan beri ko'rinmadi tinchlikmi ular o'zi shunaqa aya qanaqa shunaqa dedimmi shunaqa da onamning gumonlari tasdiqlanib shunday uh tortdiki janoza kunidagidek hushidan ketib qolishidan qo'rqib ketdim ham eridan ayrilgan ham qizi bebaxt yesir bo'lgan edi o'sha kuni hali otam o'lmasidan avval kimsan it menga taloq aytgandi biz ajrashdik aya sizga hammasini tushuntirib beraman dedim o'zim bilmagan holda qornimni silab o'lsam ham u yoqqa qaytib bormayman onam hushidan ketmadi qornimga bir qaradiyu o'rnidan inqillab turib nari ketdi xuddi qaynonamdek qaraganini eshitdim he o'l kuydirmay qo'ni qo'shni qarindoshlar <laughs> yuz bergan voqeadan xabar <laughs> topishdi shu vaqtgacha menga mehribonlik ko'rsatgan ayollaru erkaklar to'nlarni teskari kiyib oldilar <laughs> ayniqsa onamga ikkinchi fojia jabr <laughs> bo'lmasin deb meni kimsam bilan tezroq yarashtirish tashvishiga tushib qolishgani asabimni o'ynardi telefon orqali ruxsat amma bilan gaplashib muammoni hal qilish olmagach kimsan ikkisini uyga chaqirishdi ertasiga qaynonam yetib keldi erim qorasini ham ko'rsatmadi battar bo'lsin dedim qaynonam barcha kirdikorlarini shoshilmasdan past ovozda shunday hikoya qilib berdiki dunyodagi eng makkora xotinga duch kelgandek his etdim o'zimni bunchalik iqtidorli hikoya navisligini bilmagan ekanman hatto changak shevasidan chekinib adabiy tilda so'zlab yubordi ya axir qaysi ona o'z farzandiga o'z keliniga yomonlik sog'inadi deganida ochig'i kulgidan o'zimni zo'rg'a tiydim menga jim o'tirish qat'iy buyurilgan edi shusiz ham talashib tortishish niyatidan butkul nari edim yomonlaydi yu yolg'on deymanmi istagancha qora chaplasin har bir aytgan so'zi san'at yo'liga burilishim uchun xizmat qiladi erdan ajrashish orzuyim deyarli ushalayotgan edi da qarindoshchilik jihatidan bizga u qadar yaqin bo'lmasa da har holda salobati bor deb balki kimsan kelsa nikoh o'qitish niyatidadir qishlog'imiz mullasini ham chaqirishgan edi unga so'z tekkach meni muloyimlik bilan ayblab dunyodagi eng buyuk inson bu erining izmidan chiqmaydigan ayol dedi so'ngra ota onasi tirik bo'la turib zurriyodni ona qornidayoq yetim qilishning uni otasiz o'stirishning umuman oilani sababsiz parokanda etishning gunohi va bu gunohning shu dunyoning o'zidayoq bo'ladigan javobi haqida gapirdi yuragimga oz bo'lsada qo'rquv yoki insofga o'xshash qandaydir murosa cho'g'i tushdi biroq fursat o'tmay o'yladim agar uning gapi rost bo'lsa nega ayrim xonanda ayollar erdan necha bor ajrashgan bo'lsa da el yurt orasida mashhur nima uchun xalq ularni sevib tinglayveradi hatto o'shalarning aroq ichishi sigareta chekishi joyi kelsa nikohsiz ham yashashi mumkinligini odamlar bilishmaydimi mana mullaning kelini esimni taniganimdan beri tovoni yorilgan oyog'iga eski kalishni ildirib bola ko'tarib yuradi qopga aylangan ko'ylagi ming yillik bayroqcha ro'moli qo'yingki mullaning gapiga kirsam men ham chuvrindi sifat uy bekasi bo'laman qolaman ularga o'xshab bir umr nomim chiqmay yashaganimdan o'lganim durust emasmi yashash orzular ushalishi yashash har kimning yo o'zi yo bir sabab bilan majburan tanlagan umr yo'li darvoqe mazkur falsafamning inikosini har ikki vajni o'zimda mushtarak ko'rib turardim birinchidan san'atkorlikni o'zim tanlayapman ikkinchidan turmushimda sodir bo'lgan voqealar ham nazarimda majburiyat yuzasidan baribir san'atkorlikni taqozo etyapti yarashmayman dedim bosh egib sabab nima dedi mulla taloq aytgan bo'lsa bugunoq seni ergashtirib borib qaytadan nikoh o'qiyman nevara kutayotgan ekanmiz hech bo'lmaganda uning taqdirini o'ylamaysanmi jiyanim bolaning o'z otasi bo'la turib otasidan o'z ixtiyoring bilan hech qanday jiddiy sababsiz judo qilsang katta gunohga yo'l qo'yasan gunohning u dunyoda ham bu dunyoda ham javobi bor nega o'z holicha ajrashib ketganlar bedavo dardga chalinib qirilib ketishmaydi qanaqa ham javobgarligi bor deb o'ylayotgan bo'lsang xato qilasan ku bilan ajrashib o'qishda o'qishing boyib ketishing boshqa oila qurib yana farzandlar ko'rishing sakson to'qson yoshga kirib momo bo'lishing ham mumkin bu dunyodagi javobi deganda qarg'ish urib halokatga uchraysan ko'chada qolib tilanchiga aylanasan demoqchi emasligimni tushunding a unda gunohning javobi nima deysanmi ikkinchi baxt hech qachon birinchisiga yetolmaydi kimsan ku kuyov u ham jiyanimiz bo'ladi na ichsa na cheksa na chertsa nima kerak o'zi senga zarnigor kambag'al deyapsanmi ma? yigit moli ko'chada ertaga boyib ketmaydi de deb hech kim kafolat bermaydi qoloq qishloq deyapsanmi ko'rmayapsanmi yurtdagi o'zgarishlarni o'n yildan keyin o'sha changakni tanimay qolasan biz bir vaqtlar samarqandga tiqilinch avtobuslarda qiynala qiynalib bir kunda borib kelganmiz hozirchi nekiyada ship etib borib ship etib kelamiz gap qo'shdi qo'shnimizning xotini tuon kuni opamning o'g'li ish bilan bir kunda to'rt marta borib kelidi ana ko'rdingmi xitob qildi mulla yaponiyada odamlar bir shaharda yashab ikkinchi shaharda ishlashadi tez yurar poyezdlarga ikki yuz uch yuz kilometr nima degan gap bizda ham tez yurar poyezdlar yo'lga qo'yilmoqchi nekiyani kim o'ylabdi deysan changakka ham besh daqiqada borib kelishning yo'li topilar hali nima dedinglar hamma uning gapini ma'qulladi bu dunyodagi javobi jawabı... davom etdi mulla birinchi galda afsus nadomat keyin vijdon azobi qayta turmush qurishdagi omadsizlik birinchi baxtim oy baxtim deb bejiz aytilmagan dedi qo'shnimizning xotini qaynonam ko'rpacha ipini o'ynab mung'ayib o'tirardi ko'nglidagi gaplar aytilmadi chog'i tomoq qirib jonlanib oldida mulla bova dedi zarnigordan roziman mayli o'z istaganicha yashasin bu qishloq eni qishlog'im hammalaringiz qarindoshlarimsiz men yanada borishli kelishli bo'laylik deb zarnigorni kelin qilgandim lekin xatoga yo'l qo'yib qo'ydim kechiringizlar bu nima deganing ruxsat mullaning baroq qoshlari chimirildi u artist bo'lmoqchi artist bo'la qolsin nikoh o'qitish bilan ish bitadiganga o'xshamayapti artist mulla noto'g'ri eshitdimmi deb quloqlarini ding qildi artist dedingmi ha artist artist yana takrorladi mulla va menga o'tkir nigoh tashladi astag'firulloh artist bo'lmoqchimisan jiyanim sen a astog'firulloh nega buncha hayron qolyapsiz dedim boshimni ko'tarib nega hammalaringiz yoqa ushlaysiz san'atkor bo'lmoqchiman lekin menga odamxo'rga qaraganday qaramanglar sendan butun el yuzi o'giradi shuni xohlaysanmi mullaning soqoli selkilladi noming qoraga chiqib ketadi san'atkor deb ovozimni bir parda ko'targandim mulla vajohat ila gapimni kesdi voy jiyanim a san'atkordan xalq yuz o'girmaydi boshiga ko'tarib yuradi lekin sen san'atkor emassan tushunyapsanmi shuni bir qarashdan ma'lum sendan san'atkor chiqmaydi qayerga borib qo'shiq aytmoqchisan kimning homiyligida uzun quloq gaplarni eshitganman bayramlarda qo'shiq aytarding hech kim seni qo'shiqchi bo'ladi iste'dodli demagan men ham demayman chunki seniki havas hoyu havaslarga uchma jiyanim san'at uchun ko'p narsadan kechish mumkindir lekin havas uchun ham kechadimi odam men bir qishloq mullasi bo'lsam ham yurt oralab yuribman yangiliklardan juda yaxshi xabarim bor bitta odamning taniqli qo'shiqchi bo'lib yetishi uchun iste'doddan tashqari qancha mablag' qancha homiy kerak sen yoshgina bo'lsang boshingda himoyaching yo'q mablag'ing yo'q iste'doding ham hamin qadar kimlarningdir qo'lida o'yinchoq bo'lib ku onam ham ruxsat amma ham ro'mollari uchini tishlab ko'rpachadan ko'z uzmay qolishdi mulla meni haqorat qilgan edi oshkora haqorat siz xo'jayin emassiz deya o'rnimdan turdim aya siz ham hammalaringiz ham to'g'ri qaysidir darajada xo'jayinlik qilishlaringiz mumkin lekin kasb tanlashimga emas shuncha vaqt dardimni ichimga yutib yashadim bir kun bir soat ham san'at ko'nglimdan chiqib ketmagan agar buzuqchilik bilan xonandalikning farqiga bormasalaringiz yaxshisi bu haqda gapirmanglar birovni g'iybat qilib gunohga botish qanday yomonligini mendan yaxshi bilasizlar sendan taniqli qo'shiqchi chiqmasligi yuz foiz aniq qo'l silkib gapirdi mulla harakatingga yarasha o'ttiz qirq yoshlaringda televizor radiolarda to'rt beshta ashulang chiqishi mumkin lekin o'shangacha o'tgan o'n o'n besh yilingni o'zbek ayoliga qishlog'imiz ayoliga umuman ayol zotiga xos bo'lmagan tarzda o'tkazasan umrbod yuzing qora bo'ladi mingta mashhurlik bilan ham yuvolmaysan yerga urmang haqqingiz yo'q zarnigor dedi onam ha qichqirib yubordim onangga baqirma mulla xontaxtani tarsillatib urdi ko'ryapman hamma ayb senda ekan bir bechora beva yig'ib terib yaxshi niyatlar bilan yolg'iz o'g'lini yu sen boshiga bitgan balo bo'lsang jazoyingni yaratgandan olasan nega taqdir bilan o'ynashasan o'yinchoqmi senga tez kechirim so'ra onangdan so so'ra deyapman uyatsiz ko'zimga yosh quyilib chopib chiqib ketdim ichkari uyda ho'ng ho'ng yig'ladim otam o'lsa ham o'z holimga qo'yishmaydi shekilli qanday qutulsam bo'ladi qanday uydan qochib ketishim kerakmi qayoqqa ham boraman mulla aytgandek hali san'atkor emasman havaskorman kim ham ishga olardi buning ustiga qorni qappaygan juvonni changakka ketmadim meni yarashtirishni kimsanga qaytadan nikohlab qo'yishni maqsad qilganlarning qo'lidan hech ish kelmadi buni katta yutuq deb hisobladim ilk bor meni hech kim yenga olmagan edi omadim chopishiga ishonib chingiz akaga qo'ng'iroq qildim sizni sanam bilan ko'p adashtiraman dedi chingiz davronov ikkovlaring bitta tumandan yo'q yo'q u qo'shni tumanlaringdan ekan uzr aytganday esonboy degan boy, boy kursdoshimning tanishisiz a qarang ko'pchilik bilan ishlayverib zarnigorxonimni boshqalar bilan adashtirib o'tiribman qaaysiz zarnigorxon ijodni boshladingizmi yo haliyam erim ijozat bermaydi deb nolib yuribsizmi boshimga tushgan ko'rgiliklarni qisqacha so'zlab berdim ovqat chaynamoqda edi labini charpillatib yalagani eshitildi chalpillash aralash nimadir dedi tushunmaganimni aytgandim ovozini balandlatdi chakki ish bo'lmabdi deyapman endi u bilan yashamayman peshanada borini ko'raman xo'rsindim men toshkentga keling gaplashamiz zarnigorxon mehmon kutyapmanda chingiz aka qanaqa mehmon o'zingiz tushunib olavering shu Şu... yangi mehmon e jiyanchali da prodyuser yoyilib kuldi tabriklayman maslahatim uni yetim qilmang eringiz bilan yarashing o'rtada bola bor ekan bir qishloqi erni ko'ndirolmay bu deyman qanday qilib san'atkori bo'lasiz maqsadiga erishgan odamlarnigina xalq taniydi yurishingiz shu bo'lsa zarnigorxon nom qozonishingiz ham qiyin axir chingiz aka rostini aytsam san'atning noni qattiq shoshib takidladi prodyusser siz esa bunday nonni tishlashga ham jur'at etolmaydiganga o'xshaysiz men holingizga qarab to'mbichib gapiryapman aslida san'atkor bo'laman degan inson san'atkor bo'ladi tamom vassalom bir yildan beri hushingiz kelsa qo'ng'iroq qilib xonanda bo'lmoqchiman meni qo'yvorishmayapti falon edi piston edi deysiz rostan ham shu vaqtgacha erimnikida yashadim endi esa otam vafot etgach uzr boya aytganingizda taziya bildirmabman taziyamni qabul qiling e salom chingiz aka huzurga kelgan odam bilan xush xandon so'rashdi so'ngra menga dedi qo'ng'iroq qilib turing xayr zarnigor ko'nglim aynib telefonni devorga yozdim to'yda konsertda qanday balandparvoz gaplarni aytgan edi hozir esa xayolimda u eshak edi men eshakdan yordam so'rab ko'ngil dardlarimni ochib o'tiribman a kunlarim mahzun o'ta boshladi bir qarasam quyosh chiqadi bir qarasam botadi dam sovuq dam sir quyosh kunlar Yangil bayramida ostona xatlamadim ham bizdan keyingi sinflarda o'qiydigan qizlar qishloq klubida qo'shiq kuylashibdi qo'shnilar ularni maqtashganida g'ashim keldi mendan o'rganishgan turmushga chiqqanim homiladorligim ularga imkon tug'dirdi bo'lmasa kim edi ular ayrim qizlar zarnigor opa juda faol edi afsus maktabni bitirib ketdi da deganlari ham tabimni tirriq qildi nega endi o'tmishda qolgan faol ekanman aslo men bo'lajak yulduzman maktabni bitirib butunlay yo'qolib ketmayman televizorda ko'rsalar konsertlar bersam qishloqqa qachon kelarkan deb ko'zlari yo'limga nigoron bo'ladi hali bu yerdan san'atkor chiqmaganda san'atkorning hayotini qayoqdan ham bilishsin topib olgan gaplari yuzi qora yengiltak o'yinchoq bahorda qaynonam qishlog'imizdagi to'yga kelganida onam bilan uchrashibdi ko'zim yoriydigan kun yaqin edi onam zarnigor bilan yana gaplashib ko'ring degan ekan ruxsatamma dardini doston qilibdi kimsan o'sha voqeadan so'ng qishloqda bosh ko'tara olmay qolganmish chet elga ishga ketmoqchi bo'libdi qaynonam yig'lab siqtabdi uni uylantirmasam ketadi debdi onamga qishlog'imizdan bir qiz topdik bir biriga ma'qul keldi non sindirib belgilab qo'ydik yozda to'y qilsakmi deb turibmiz checha hozir zarnigorning otini ham eshitishni xohlamaydi g'isht qolibdan ko'chdi akamning arvohini ham norozi qildik ming afsus uf sassiq ismimni eshitishni istamaysanmi voy ablahiy aslida sening ismingni eshitish hayf menga ovsar qornimda bolangni ko'tarib yuribman a qaniydi homilador bo'lmaganimda kallam ishlab abort qildirmaymanmi kimsanning uylangani haqidagi xabarni tug'ruqxonada eshitdim tentaklar bizning uyni ham to'yga aytishibdi onam xuddi otam o'lganidek kun bo'yi uydan chiqmay yig'labdi to'y xabari dastlab meni muttassir etmadi qutulganim chim bo'pti dedim biroq sal o'tmay bo'g'zimga achchiq nimadir tiqildi o'sha uyda yana yor yor bezatilgan xona parqut to'shaklar yostiqlar hoynahoy xoay, maryusa yanga shaqillab meni yomonlamoqda kimsanning og'ushida o'zga yor qishloq qizi o'zlaricha baxtli ro'zg'or ishini qul kabi bajaradigan kelini bo'ladi yu o'zlarini baxtsiz sanaydimi ular shu topda televizorga chiqishni shunchalar istadimki asti chiday olmay bir shifokorning telefoni orqali chingiz akaga bog'landim alo chingiz aka dedim yalinchoq ovozda assalomu alaykum bu yana men zarnigorman iltimos menga ish topib bering faqat san'at bo'yicha yoki san'atga yaqinroq ish bo'lsin agar xarajat ketsa ish haqimdan to'plab qarzimni uzaman maqsadim hoy kim bu o'zi boshi qotdi chingiz akaning zarnigorman deyapman ku aka sen anavi qizmisan esonboyning tumanidan qalaysan prodyuser aroq ichgan shekilli sensirab qo'pol ohangda gaplashmoqda edi nima gaping bor yana o'sha muammomi yo'q toshkentga rostdan bormoqchiman demak yana o'sha muammo ekanda menga qara toshkent uyim emas mendan so'rab o'tirma xohlagan vaqting kelib ishlayver san'at ham otamning chorbog'i emas istasang bugun kir aylan bu chorbog'ni nega yig'layapsan menga yordam berolmaysizmi hiqilladim men vey nima yordam kerak nega siqilyapsan o'zingdan o'zing tushunmayapman erim uylandi qonuniy ajrashganmiz qizchali bo'ldim endi toshkentga ketib ijodni boshlasam degandim birorta guruhga joylashtira olmaysizmi? Hmm. shunaqa de esonboy nimalar deyapti u kishini ko'rganim yo'q men faqat toshkentda yashash niyatidaman chingiz aka qishloq to'ylarda qo'shiq aytib yurish to'g'ri kelmaydi hozir guruhimizga to'yda o'ynaydigan bitta raqqosa yetishmayapti lekin sen o'yinchilik olarmikansan? Qo'rqma, oddiy qishloqlarga to'yga bormaymiz yo'q qilolmayman dedim jahlimni zo'rg'a bosib sabab raqqosa emas xonanda bo'lmoqchiman guruhga xonanda sifatida olsin demoqchimisan afsus buning iloji yo'q nega iloji yo'q bilasanmi zarnigor nima gapirayotganingni o'zing tushunmayapsan axir sen xonanda emassan birorta qo'shig'ing ham yo'q to'yma to'y yuradigan otarchilar guruhiga yoki maktab havaskorlar to'garagiga ishga o'tishing mumkin chunki sendagi qobiliyat o'shalar darajasida qobiliyatingni rivojlantirishing repetitsiyalarga qatnashishing sen uchun studiyalarda qo'shiqlar yozish kliplar ishlab televizorda aylantirish bular uchun badavlat homiy boshqacha qilib aytganda yuz million so'm kerak shunday odaming bormi bunday katta mablag'ni eshitib damim ichimga tushdi yuz million so'm um unchalik unhalikmasdir dedim yuz million bo'lmasa ellik million shou biznesda kichik pullar o'ynamaydi ya'ni artistning kalishiga patak ham bo'lmaydi prodyuser gap ohangini yana bir parda dag'allashtirdi bitta klipga qancha ketishidan xabaring bormi hiqillashni bas qil ha yoki yo'q xullas hech vaqoni bilmayman degin ha mayli demak kechirasanu xom xayol surib yuribsan bitta klipga besh ming dollar sarflanadi ungacha kal shoirga ikki yuz dollar bitta garangning musiqasiga uch yuz dollar aranjirovkachi arangutangayu studiyachi sutinyorga bore ming dollar bo'lsin televizorga chiqishdan avval o'ntacha qo'shig'ing disklarda radiolarda tarqalgan bo'lishi kerak tasavvur qil har bir qo'shiqqa ming dollardan sarflagansan klipga navbat kelishigacha odamning biti to'kiladi ku eshityapsanmi endi klipni televizorda aylantirish haqini hisobla oho' buncha qiyin boshqa nima ham derdim prodyuserning gapini ma'qullab turishim kerakligini anglab tovushimni o'zgartirdim sizga ham oson emasdir a aka nima oho' nima oson emas qimmat ekan demoqchiman xo'sh bu darajada saxiylik qiladigan odamni qayerdan topasan saxiylikka yarasha mashhur bo'lasanmi yo'qmi xudo biladi san'at shunday sohaki mashhurlik hech kimga kafolatlanmaydi nikohlab ham berilmaydi bundan tashqari quruq mashhurlik ham rol o'ynamay qolishini unutmasliging kerak bu nima degani mashhursanu shou biznesda to'y hashamlarda hashoratchalik o'rning yo'q dahshat qo'shiq aytib qo'ysang ham noming lop etib yonib lop etib o'chib ketishi mumkin bir gapni ming marta aytaman noming ulug' bo'lsayu to'ylaring bo'lmasa kosang oqarmay o'tasan toshkentda ishlab yursam qo'llaydigan birorta inson uchrar chingiz aka tushunishimcha ular ham har kimga pul tikmaydi tanish bilish bo'lishi iste'dodini ko'rish kerak kelajagi bor bo'lsa chingiz aka dimog'ida he he deb berilib kuldi sen bilan gaplashib maza qilyapman juda soddasan a iste'dod kimda yo'q deysan har 10 ta qizdan bittasi iste'dodli lekin qo'shiqchilar nechita işte? nari borsa 100 yüz tadir, 150 tadir. nega qo'shiq kuylash qo'lidan keladigan har bir inson san'atkor bo'lib ketavermaydi taxminimcha 1.5 yarim ikki million odam bemalol qo'shiq kuylay oladi kayfingiz bora chingiz aka hadeb jig'imga tegib asabiylashtiryapsiz kayfim tavba nega bunga kayfni aralashtiryapsan meni yaxshi ko'rasiz bilaman deb shaytonlarcha ilmoq tashlab qo'ydim prodyuser mm hm, dedi da de, allanimalarni tiqirlatdi uzr yondirgich qo'limdan tushib ketdi chekayapman izoh berdi u seni yaxshi ko'rmay bo'ladimi zarnigorxon agenting bormi agent deysizmi hayron bo'ldim men ayg'oqchilarni boshimga uramanmi mail agent internet xudoyo tovba hali internetni ham bilmayman dersan rost bilmayman chingiz aka xoxolagan edi qo'shilib kuldim ovozimni eshitganlar hozirgina yig'layotgan bu juvonni jin chaldi deb o'ylab hayron bo'lib qarashdi seni qoraman, qaysi jihating uchun yaxshi ko'raman bilasanmi so'radi u voy siz qaysi ma'noda tushunyapsiz yangamga kelinoyimga arz qilishim mumkin ehtiyot bo'ling chingiz aka zarnigor meni lol qoldiryapsan e boring yomon ekansiz men dardimni aytib o'tirsam bu kishim ustimdan kulyaptilar holda chingiz aka bilan gaplarimiz apoq chapoq bo'layotgan edi o'rtamizdagi 20 yosh farq men eridan ajrashgan juvon u bola chaqali erkak ekanligi ayro tushirgan yuzlab chaqirim masofa hech narsa tug'ilib kelayotgan qalin do'stligimizga to'sqinlik qila olmayotgan edi balki bundan do'stlik emas boshqa narsa vujudga kelar baribir oqibati orzuyim ushalishi bilan yakunlanishiga ishonardim o'tgan safar yomon xafa qilgandingiz dedim ayyorlik bilan indamasam hozir ham yerga urmoqchisiz ota onam opa ukam san'atkor emas o'zim esa qishloqdan chiqqanman bundoq yo'l ko'rsatmaysizmi chingiz aka nuqul vahima vahima to'g'ri aytasan orzuing ushalishining yo'li yo'q emas masalan tishimning oqi ko'rinib ko'zim suzilgan edi yo'lakdagilar eri bilan gaplashyapti degan xayolda ma'noli qarab o'tishdi işte. shifokor esa shu bechora yaxshilab gaplashib olsin zori eri go'dakkinasini ko'rishga kelar deb o'yladi chog'i telefonni qistamadi chingiz aka sal o'tmay jiddiy tortdimi bir nimani o'yladimi birdan o'zgarib qoldi telefondan xo'rsingan kabi hazin ovozi eshitildi agar juda san'atkor bo'lging kelsa 100 million shart emas, dedi emasubirovlarning sho'x to'ybob qo'shiqlarini studiyada kuylaysan diska yozasan va to'ylarda fonogramma qilasan tasavvur qilyapsanmi hatto birovning qo'shig'ini ham jonli aytmaysan bu qiyin emas. Jonli emasjonliaytnm yaxshimasmi poytaxt to'ylari qishlog'ingning to'ylari emas maromiga yetkaza olmadingmi olmadingmi to'yga chaqirmay qo'yishadi sen esa maromiga yetkaza olmaysan maktab ko'rmagansan oddiy qoida to'ying ko'paysa aqcha ham ko'payadi bir yo'la yuz million tushmaydi lekin sekin asta o'zing topib hammasini bir boshidan qilaverasan bu qachon uchrashamiz senga eng arzon yanada oson yo'lni ko'rsataman kelasanmi hozir to'g'ruqxonadaman to'g'ruqxona deganing nimasi prikolmi men rostdan to'g'ruqxonadaman qizcham kecha tug'ildi bu telefon shifokorimizniki to'g'ruqxonadagi bolalar vrachiniki ve qanaqasan chingiz aka to'satdan portlab ketdi nega boyadan beri boshimni qotirib yotibsan chaqaloqliman hali tug'ruqxonadan chiqqanim yo'q demaysanmi senga rostdan ham ish topsammi raqqosalik yoqmasa biror guruhga qo'shsammi deb miyamni achitib o'tiribmana chingiz aka o'zini xafa qilib ko'rsatdi ammo ko'nglim sezdiki mendan jahli chiqmadi kelajagimning hali oftob nuri yetmagan olis manzilgohida kimdir chiroqni o'chirib yoqib belgi bermoqda edikke ber. ber. har doimgidek chingiz aka aloqani birdan uzmadi garchi tog'ruvxonada yotgan holda ish so'raganim nihoyatda ajablantirgan bo'lsa ham nimamdir uni qiziqtirib qo'ygan edi san'atni sevishim qoyil qoldirdi shekilli iliq gaplar aytib xushxandon xayrlashdi qizimga asila deb ism qo'ydim u dastavval ko'zimga juda yig'loqi injiq hatto kasalmand ko'rindi biroq onam jonimga oro kirdi bola qarashning hadisini olgan emasmi qo'rquvga hojat qoldirmadi jigarbandimni qiynalmay parvarish qila boshladik gohida qizchamni o'z farzandim emas singlim deb o'ylardim shunday kezlarda onalik tuyg'usi yuragimga chuqur o'rnasha olmaganini anglab erim yo'qligiga yosh boshim bilan turmushga chiqib erta ona bo'lganimga yo'yardim kimsan xotinchasi bilan o'zi orzu qilgan turmushga ota bobolardan qolgan an'anaviy hayot tarziga erishib mazkur hayot tarzini mendan farzandidan ustun qo'yganida qo'l qovushtirib o'tiramanmi men ham uning o'sha hayot tarzidan san'atni ustun qo'yaman qanaqadir soxta g'urur uchun u bolasidan kechdi bir marta kelib xabar olmadi lekin san'at uchun men bolamdan kechmadim ku san'atga kirmasam yutgan har qultum suvim harom deb ont ichdim kimsan ruxsat amma kabilar uchun san'at yo'lini umrbod tark etishimga bir baxiya qolibdi ya endi mashhur xonanda bo'lishim shart shart g'iybatimni qilganlar bepisand qaraganlar bayni o'sha changak ahliyu kimsan xonadoni meni oynay jahonda ko'rib tilini tishlab qoladi hali kimsan san'atkor xotin emas uy xizmatkori kerak deb dunyoga jar solmagan esa da o'nta jarchining ovozini eshitgandek bo'laverardim bir umr meni eslab armonda yashashga majbur qilaman uni ko'p o'tmay orzularim sari dadil qadam tashladim kuzgi to'ylardan birida o'rnimdan ohista turib san'atkorlar tomon mag'rur borganimda o'zimni isyonkor his etib isyonkorlik bilan ko'plab to'siqlarni yengishimga ishondim hech ham hayajonlanmasdan esonboy aka qarshisida to'xtadim bilaman ko'pchilikning nigohi ni menda ayniqsa onam bu yana qanday mashmasha boshlayapti degan xavotirda kiprik qoqmay o'tirgan bo'lsa ajab emas edi menga navbat bering dedim kibr bilan mayli mayli zarnigor lekin chaynaldi esonboy aka biron muammo bormi chimirildim unga yo'q zarnigor lekin qishlog'ingning odamlari oldida gapga qolishing buni o'zing ham istamasang kerak men hammasini eshitganman endi men boshqachaman esonboy aka nima ham derdim u mikrofonni tutqazib qulog'imga shivirladi chingiz bilan ham qo'ng'iroqlashib turarkansan qo'shiqdan so'ng ketib qolma ikki og'iz gaplashib olishimiz kerak shunday kuyladimki odamlar meni o'z ko'zlari ila ko'rib o'z quloqlari bilan eshitib turib ishonmadilar go'yo disk qo'yib fonogramma qilgan emishman bu qadar jarangdor bu qadar kuchli ovoz sohibasiga aylanganimni haqiqatan hazm olmadilar pul qistiradiganlar bir to'da bo'lib ketdi bir mast erkak ko'krak cho'ntagini imillab kovlab yaqinlasha boshladi keyin bir nechta mingtalikni oldida ro'paramga kelib uzatdi olmadim u esa qo'lini cho'zib turaverdi baribir olmadim yana bir qadam tashlagan edi vajohat bilan itarib yubordim chayqalib ketdi odob saqlanglar hurmatli erkaklar dedim qo'shig'i orasida erkak nomini pastga urmanglar qani ketdik hamma raqsga yalla yalla o'ynasin hammahamma endi men hushyor edim ichqoralik bilan pul qistiruvchilarni hirsga botgan nigohlarni maslarni hushyorlik payqab olayotgandim yoshligimda kuchuk quvlaganda otam aytgan qizim itga duch keldingmi qocha ko'rma ko'ziga tik qarab tur qo'rqmagan odamdan hayvon ham hayiqadi o'ylab ko'rsam kuylayotganimda o'zimdan o'zim uzum zavqlanib gohida ko'zimni yumib olsam gohida qashimdagi insonga ish ishva noz qilarkanman ular misol it bo'lib menga tashlanishga o'zlarini haqli hisoblashgan edilar niyati yomon ekan o'zimni tutishim va nigohlarim bilan shashtini qaytarib qo'ymaymanmi san'atkor bitta nojo'ya ish bilan faqat o'zini emas barcha hamkasblarining nomini qoraga chiqarishi hech gap emas edi mikrofonni topshirayotganimda quda tomondan bir odam kelib yana qo'shiq kuylashim ilinjida xiralik bilan yalina boshladi aka hurmatingizni bilib nari turing tushundingizmi deb o'qraygandim qo'lini ko'ksiga qo'yib uzr so'ragancha jo'nab qoldi qo'shni qishloqlik o'rtakash shanimga maqtovlar yog'dirib tabrik so'ziga chiquvchi mehmonlarni taklif eta boshlaganida esonboy aka meni bir chetga chaqirib shunday dedi odamlarni yaxshi o'rganibsan singilcha lekin oldingga aniq maqsad qo'yib olishing kerak bu maqsad shaxsiy hayotingning ildiziga bolta urmasin nasihatgo'y bo'lib qolibsizmi meni yosh qiz hisoblamang turmushga chiqqaning bilan katta bo'lganing yo'q gap shu yerda qolsin chingiz yaxshi odammas hayotiga hech qachon havas qilmayman gap o'zani ma'lum bo'ldi qoldi u meni chingiz akaning o'ynashiga aylanadi deb o'ylayapti sezgandim odamlar shunday o'ylashlarini aslida chingiz akadan foydalanib san'at maydoniga qadam qo'yishni nomimga dog' tushurmay o'zimga munosib yigit topishni ko'nglimga tukkandim shou biznesning nima ekanini gazetalarda o'qib tasavvurim bir muncha kengaygandi pul va qo'llab quvvatlaydigan turmush o'rtoq suv bilan havodek zarur edi menga xotini bilan ajrashganmi so'radim qovoq uyib esonboy aka zaharxanda kuldi ajrashish chingiz uchun modadan qoldi xotin olib xotin qo'yishdan charchab ketgach har yili birontasi bilan tinchgina yashashga ahd qilgan hozir to'rtinchimi beshinchimi xotini bilan yashaydi lekin qizlar masalasiga befarq emas u shou biznesning qaynoq nuqtasida yuradigan odam nomigagina gə prodyuser aslida artistlarga to'y topib berish konsertlarni tashkil qilib chipta sotish bilan pul ishlaydi u prodyuser administrator matbuot kotibi shaxsiy kotib degan kasblarni birlashtirib umumiy bitta kasbni o'ylab topgan aslida haqiqiy dallol masalan mahliya fozilova ikki ming dollarga boradigan joylarga ikki ming besh yuz deb gaplashadi besh yuz dollarini cho'ntagiga uradi xotinlar masalasida xuddi so'nggi bekatga yetganga o'xshaydi qaniydi shunday bo'lsa qachon qarama bog'ichi bo'sh qizlar tevaragida aylanishgan aylanishgan tuzoqni o'zi ayyorini qo'yadigan sayyodu sayt tuzoqqa tushgach men ovlaganim yo'q hamma ayb o'zida deydi qo'rqmang men unaqa emasman o'shanaqasan demadimku zarnigor chingizni ikki hafta avval samarqanddagi tadbirda ko'rganimda sen haqingda ilmoqli gapirgani yoqmadi xullas o'ylab ko'r san'at bilan shou biznesning ijod bilan to'yning sof sevgi bilan kasbiy sevgining katta farqi bor bu gaplar bilan nima demoqchisiz o'zi nega yurgan yo'limda nasihat eshitaveraman birovga nasihat qilishni xohlamayman meni taniysan necha yillardan beri tumanimizda qo'shni tumanlarda to'y o'tkazib yuraman katta san'atkor bo'lish orzusi kimda yo'q toshkentda o'qiganimizda men ham chingiz ham kamida xalq artisti bo'lishni o'ylardik shou biznes degan narsalar tushga kiribdimi qarasak iste'dod ovoz jo'shqin ijodiy kuch holimizga yarasha ko'rpangga qarab oyoq uzat deb bejiz aytilmagan kulgiga qolmay deb poytaxtni tark etib qishlog'imga qaytib keldim kimdir qishloq to'ylarida ham xizmat qilishi kerak ku seni o'sha kezlardagi menga qiyoslasak ochig'i kuchsizsan ancha kuchsiz mikrofon karnaylar odamni biroz chalg'itadi ular qo'shiqni uzoqroqqa yetkazib berish uchun ixtiro qilingan san'atkor bo'lishimga yordamchi vosita desang xato qilasan lekin men baribir san'atkor bo'laman ortga chekinib keyinchalik men ham zo'r edim deb armon qilib yurganlarni yoqtirmayman meni tushunmagan bo'lsang ham seni tushundim dedi esonboy aka uh tortib agar juda ham san'atkor bo'lging kelsa eshigimiz ochiq seni shogirdlikka olaman guruhimda ishlaysan rahmat dedim bu rad etganim edi uyga kelganimda ilk bora do'q po'psa haqorat eshitmadim onam g'ing deb og'zi ochmadi ammo qattiq xafa ekani ko'rinib turardi qizchamga qarab o'tirgan opam ketar oldidan to'yda qo'shiq aytdingmi dedi ha kuylamasam yasha olmayman opa Ko'zlarga tik qaradim. qaradimotamning arvohini bezovta Biz bir birimizga so'zsiz tikilib qoldik opam kalishini kiyib yerga qaragan ko'yi uyiga jo'nadi otamning arvohini bezovta qilma uning ovozi aks sado berdi endi men otamning go'riga ham daxl qiladigan jinoyatchiga aylandimmi uyda onam singlim ikki ukam va qizim asila oltovimiz yashardik oila iqtisodiyoti inqirozga yuz tuta boshlagani oshkora sezilib qolgandi orzularim ko'p edi lekin turmushim kam kamharjilikni talab qilayotgani ko'zimga dunyoni tor qilib qo'ydi xudo ko'rsatmasin qizim yoki men kasal bo'lib qolsak shifoxonama shifoxona chopadigan odamim yo'qligini jar yoqasida turganimni angladim g'amga botgan mushtpar onam uy ro'zg'orlaridan bosh ko'tarolmaydigan opamlar nima yordam bera olardi ukamlar hali yosh asela bilan tengdosh qo'shni chaqaloqlarga otalari qimmatbaho kiyim kechak olib berayotganini ko'rib turish ham menga oson emasdi mazasi qochsa o'z mashinalarida shifoxonaga olib borishadi ona qurmag'ur nimadan o'ylanadi bolaning isitmasi chiqqanidan eriga sim qoqadi baqir chaqir vahima bilan mas'uliyatni unga ag'daradi qo'yadi er ishongan tog bir kuni menga sovchi keldi xotini vafot etgan ikki bolali erkakdan aniqrog'i yigirma uch yoshli yigitchadan qayerda ishlaydi deysizmi ikki gektarcha yeri eski bo'lsa ham moskvich mashinasi borimish dehqonda o'sha ssenariyaku dedim burnimni jiyirib tegmayman qanaqa ssenariy katta opam qizarib bo'zarib e'tiroz bildirdi enamni tamom qilmasdan teg o'sha yigitga yigirmaga ham kirmagansan hali yoshsan baribir turmushga chiqishing kerak changakni chekka qishloq deding bu yigitning uyi rayonga bir qadam katta hovlisi bor tegmayman sizga o'zbekchalab aytyapman opa men bog'cha tarbiyachisi yoki enagamanmi evaziga rahmat ham aytishmaydi bir umr o'gay degan tamg'a bilan yashayman eshitib qo'yinglar birovning bolasini o'lsam vaxt, ham katta qilmayman bir qancha vaqt madaniyat uyiga qatnab yurdim u yerdagi yigitlar ham menga parvona bo'lishdi mavluda asalxo'jayeva dilfuza ismoilova oypopuk eshonxonova sayyora qoziyeva repertuarlaridan kuylaganimda olqishlar oldim lola yo'ldosheva Rayxon manzura ijodidan ham kuylashni tavsiya etishdi bonuning yolg'izman qo'shig'ini kuylab esa qon qon yig'ladim men o'zimni yolg'iz his etardim nazarimda tug'ilganimdan beri o'ngliroq sirdoshim maslakdoshim yo'q edi boz ustiga turmushim buzilgach hamma aybni kimsandan achchiq qismatimdan axtara boshlagandim nega turmushim buzildi nima uchun san'atni tushunadigan boyvachcha kuyov uchramadi qaysi gunohim sabab chekka qishloqqa kelin bo'lib tushib endilikda munosib ikkinchi er qidirishga mahkumman ayb baribir menda emas zero san'atga intilish bu jinoyatga intilish hisoblanmaydi shunday ekan ne vajdan aybdor bo'larkanman ayni damda yuqoridagi kabi o'y fikrlar goh xo'rligimni keltirar goh simillayotgan vijdon azobimni yumshatar har holda baribir o'zimni darddan ovuta olardim onda sonda to'yga chiqa boshladim pul kerak edi da axir tuman markazi va atrof javonubdagi to'y tadbirlar men orzu qilgan ijodiy hayotga qorishib ketmagandi chunki bu yurishimizni ijod deb bo'lmasdi hatto guruhdagi qo'shiqchilarda ijodga bir misqol ham intilishni ko'rmasdim yangi to'ybop qo'shiq chiqsa o'shani repetitsiya qilishadi xolos bo'sh vaqtlarda har kim qo'shimcha ishi va ro'zg'ori bilan band bu botqoqdan chiqib ketishim kerak edi. 4- Mehmonxonada sodir bo'lgan voqea taqdir dengizida suzib charchagan kemam tumanli kechalarda adasha adasha sohilga yaqinlashdi kun yorsha boshladi uzoq suzganingdan keyin yerni yer bo'lganda ham orzu qilganing go'zal shaharni to'kin sochinlik farovonlik shon shuhrat kutib turgan langargohni ko'rganingda ko'ksing naqadar sevinchga to'ladi mana ro'paramda shou biznes saltanati mashaqqat chekkan darbadar edim banagoh o'zim ham sezmay go'yo jannat qarshisidan chiqib qoldim o'sha kuni tushdan so'ng toshkentga jo'nadik rostini aytsam ko'rik tanlov folklori bo'yicha edi ammo qaysarlik bilan dastaga kirib oldim madaniyat uyida ham erkaliklarimni injiqliklarimni ko'taradigan kishilar topila boshlagandimaqsa toshkentga borish guruhimizda pardaxol degan ayol bor edi bir vaqtlar to'ylarda o'yinchi bo'lgan deb eshitgandim borguncha bir o'rindiqda yonma yon o'tirdik qizi ham o'yinchi bo'lib xorazm buxoro tomonlarda yuradi deyishgandi biroq u boshqacha ma'lumotni aytdi qizim hozir toshkentda topish tutishi zo'r tanlovga borayotganimizni atayin aytmadim bir syurpriz qilay u sen bilan tengqur o'qiydimi dedim ichimda nimadir chirt uzilib yo'q shu zahotiyoq yengil tortib so'radim turmushga chiqqanmi ishlaydi deyapmanku umidim katta bir kun kelib mashhur xonanda bo'ladi endi rostakamiga xursand bo'ldim voy opajon qizingiz artistlik qiladimi nega shu vaqtgacha aytmadingiz men ham necha yildan beri toshkentda yashasam ijodimni boshlasam deyman ismi nima safara zo'r ism ekan rahmat safarda tug'ilgani uchun o'zim qo'yganman safara original ism shundaymi shunday opajon pardaxol opaning qulog'imga shivirlab aytishicha safara katta ijod maydoniga chiqish uchun pul yig'ayotgan emish unchalik tanilmagan sinoat guruhida hozircha faoliyat yuritib turganmish bu kechalari to'yma to'y yurib pul ishlaydi degani edi odamlar noto'g'ri tushunmasin deb qizimning ish joyini sir tutaman dedi pardaxol xolopa. el og'zidan chiqayotgan gaplarni elab bo'larmidi aylanay ular qizimni o'yinchiga ko'cha qiziga chiqarishdi o'lsin kim gapirsa gunohi o'ziga Men ham gapirishgan jilmayib qo'ydim tumanda hovli joyim bor onam ham keksayib qolgan kechayu kunduz qizimning yonida ku to'g'rimi xudo xohlasa katta san'atkor bo'lganida bir qadam ham ajralmayman qo'riqching ham kassiring ham o'zimman deb halitdan tayinlab qo'yganman kuldi pardaxol opa ayrim san'atkor qizlarning onalari shunaqa qilarmish bo'lmasa qiz narsani turmushga berishda işte, ancha muammo ko'payadi onasi yonida yurgan qizlar esa ishonchli nima bo'lganda ham siz yoshlar baxtlaringni topib ketaveringlar ko'z o'ngimizda o'sgan o'zimizning shogirdimiz deb maqtanib yuraylik duolar qilaylik pardaxol opaning syurpriz haqidagi gapi xushyoqib miyig'imda ayyorona kulib qo'ydim toshkentda men ham syurpriz qilsam bo'ladi chingiz aka nishonimda avtobus yogilg'i quyish shoxobchasida to'xtaganda guruh boshlig'ining qo'l telefonini so'rab oldim da chingiz davronovning nomerini terdim u oxirgi vaqtlarda begona raqamlarni ko'tarmay qo'ygandi tobora qarib borayotgan xonandasi uchun ko'proq to'y topish irinjida yurgan odam nega boshqa raqamlarni ko'tarmayotganiga tushunmasdim hozir ham shunday bo'ldi assalomu alaykum dedim nihoyat bir necha urinishlardan so'ng chingiz akaning ovozini eshitib kim bu tajang kishining so'rog'i eshitildi mashhur xonanda zarnigor kimning ustidan kulyapsan asabi qo'zidi chingiz akaning salomga alik ham yo'q bu men singlingiz zarnigorman nega achchig'lanasiz chingiz aka e senmisan dardigul dardlarning eshitish jonga tegdi qachon tugaydi ya har xil nomerlardan chiqib rosa bezor qilasan odamni men bo'lmagan gap o'laygar chingiz aka madaniyat uyidagi guruhimiz bilan folklor tanlovi bo'yicha keldim hozir qayerdasiz rosti surpriz qilmoqchi edim qarasam jahlingiz chiqib turibdi bugun bilasanmi bilasanmiu angrenga xizmatga ketayotgandik necha kun bo'lasan toshkentda ikki kun deyishdi işte. lekin men agar ruxsat berishsa yana bir ikki kun qolsam degandim toshkentdami yana mijg'ovlandi chingiz aka ha jiddiy gaplashib olsak siz aytgandek endi san'atkor bo'lish haqida og'zaki gapirgandan ko'ra amaliy ishga o'tganim ma'qul ekan mana birinchi qadamimni tashlayapman hozir bir qiz haqida eshitdim u xop ertaga gaplashamiz mashinamiz keldi deb chingiz aka telefonni o'chirdi bizni ko'p qavatli eski mehmonxonaga joylashtirishdi qurumsoqlar madaniyat uyi xodimlarini qarg'adi pardaxol opa tuzukroq mehmonxona tanlashsa bo'lmasmikan bu yer yaxshi joy emas qaranglar zinapoyadan ko'tarilayotgan bir barzangi va yosh qizni ko'rdik qiz nari borsa o'n sakkizga kirgan edi ular kelin kuyovga sira o'xshamasdi ish bilan yurishgandirda yaxshi mehmonxona ku e'tiroz bildirishdi qishloqdan kelgan folklorchi ayollar har nimadan gumon qilib har kimni yomonotlik qilish yaxshimas pardaxol yomon uchrayman desa masjidda ham uchraydi uchramayman desa qamoqxonada ham yo'q mehmonxona emas uchrashuv xona dedi pardaxol opa o'z gapidan qolmay kimdir menga eshitadigan qilib ming'illadi o'zi bir zamonlar shunaqa joylarda yurgan birdan burungi tajribasi esiga tushib qoldi nikoh qog'ozini nomiga egana so'rashadi gapini qo'ymadi pardaxol opa xodimlarga pul qistirishsa yashil chiroq hoy singlim u stolda o'tirgan xodimaga murojaat qildi ikki kishilik xona topiladimi sizga xona berishdi ku ajablandi u ikkitasi kelmoqchi edi ya'ni mehmonlarim guruhimizga aloqasi yo'q ularning xo'sh topiladimi erkaklar ay biri erkak ikkinchisi ayol rolga kirib iymandi pardaxol opa ilojini qilib bering iltimos ular ham menga iltimos qilishib ikki kishilik xona topib qo'yishimni aytishdi o'zingiz tushunasiz er xotin emasmi unda ma? kechirasiz biz nikoh qog'ozisiz erkak va ayolni bitta xonaga qo'yolmaymiz shundan so'ng folklorchi xotinlar pardaxol opani koyib berishdi bunday olib qaraganda bu shunchaki pardaxol opaning hazili edi biroq tunda qanday voqea kutib turganini hech birimiz bilmasdik undan bundan gaplashdik dushga kirdik keyin choy icha boshladik kimlardir o'z nomerlarida repetitsiya qilmoqda edilar zarnigor qon bosimim oshish kasalim allaqachon yo'qolib ketgan choy badimga urgan kola ichgim kelyapti dedi pardaxol opa yoshlik qilib zip etib pastga tushib kelmaysizmi birinchi qavatdagi barda hamma ichimliklardan bor xohlasangiz qizil vino ichamiz qaysidir kuni vinoni o'zingiz maqtagandingiz bolangizni emizmayapsizmi ko'krakdan chiqarganman juda yaxshi bolangiz uzoqdaku nega liftga shoshildim toshkentning hidini ta'rifga til ojiz o'zgichi muhit nafasini yurak yurakdan tuydim xuddi chet elga sayohatga kelgandek behad shod edim eh chingiz aka shu bugun ham angrenga ketadimi yo'li uzoq deyishdi yarim kechasi horib tolib qaytadi albatta menga qo'ng'iroq qilishga yoki kelib xabar olishga holi bo'lmaydi anavi mahliyo fozilovasi hoynahoy khay, uyimgacha tashlab kel to'shagimgacha yotqizib qo'y desa kerak mendan nimasi ustun kampirsho hali ko'ramiz shunday kunlar keladiki mensimagan uchun men ham qiyo boqmayman biz senlardan avval san'atga kirib kelganmiz ustozlar qatoridagi insonmiz falonmiz pismadonmiz deb qag'illab qolishadi ustoz bo'lsang shunday kunimda qo'lingni cho'z yaramas yo'q qachon bularga ustunligingni ko'rsatasan keyin ustozlikni davo qilib qolishadi ustunga ustoz nima zarul ko'nglim ham masrur ham alamzada bo'lib gavjumbarga tushdim kola oldim so'ng ikkilandim vino ichsammi ichmasammi soniya. ha ikkilanish bir soniya davom etdi aroq vino bo'limi sari yuzlandim muzdek devorlarga jildirab oqayotgan sun'iy buloqqa yasama palma daraxtlariga devorlardagi rangin chiroqlarga va sigareta tutuniga singib ketayotgan musiqa ohangidan men ham sarxush edim chiqqim kelmayotgan edi bu bardan oxirgi marta bunday joyga qachon kirganimni eslolmayman tuman markazidagi bir restoran yerto'lasidagi shunga o'xshash maskanni agar bar deb hisoblamasak ehtimol hech qachon qadam bosmagandirman peshtaxtaga uch to'rt qadam qolganda bir odamga ko'zim tushdi yu toshdek qotdim barning baland aylana stolchasida o'tirib peshtaxtaga tirsak tayab vino ichayotgan kishi yonimdagi sariq sochli qiz tomon yuzini xiyol burganida tanib qolgandim dastlab ko'zlarimga ishonmadim ammo ne tongki u chingiz davronov angrenga tadbirga ketdim degan prodyuser edi shu payt qizning sochlarini silab siypaladi o'ynash ham yuzini burdi men qatori yoshgina ammo lablari do'rdoq tumshug'i oldga muncha turtib chiqqan qizni ko'rdim bir qarashdayoq u menga tanish tuyuldi qadahlar ichib bo'lingach stuldan tushdilar xayolimda bu shunchalik tez sodir bo'ldiki hamon qotib turgan holatimni o'zgartirishga ya'nikim jildirayotgan suv tomon ters o'girilishga arang ulgurdim nimqorong'ilikda qiz meni salkam turtib o'tdi chingiz akaning sanamxon hecham mastga o'xshamaysan deganini eshitdim sanam, sanam tanish ism esladim bir kuni chingiz aka bilan qo'ng'iroqlashganimda u meni sanam degan qiz bilan adashtirgandi sanam bilan ko'p adashtiraman degandi o'shanda chingiz aka ikkovlaring bitta tumandan yo'q yo'q u qo'shni tumanlaringdan ekan ablah darrov o'ynash qilib olibdida ku nimasini yoqtiribdi shu maxluqning alam ustida chingiz davronovdan umrbod voz kechmoqchi bo'ldim ammo hech narsa o'zgarmasligini na anglab tilimni tishladim aksincha mana endi chingiz akadan foydalansam bo'ladi degan o'y ko'nglimdan o'tdi axir u ayb ish bilan naq kaftimda turibdi bir urib majahlab tashlayman shosha pisha bir shisha vino oldimda odamlarga turtina surtina bardan chiqdim vino olgunimcha ularning ketib qolishidan qo'rqsamda lift va zinapoyaning uzoqligiga ishongandim chopib chiqqanimda ular yo'q edi vino ichguncha zahar ich dedim biroq toshoyna oldiga yetganimda zinapoyadan qizning kulgisi eshitildi demak ular liftdan chiqishmagan mast bo'lib qoldim jingiz aka qizning ovozi qulog'imga chalindi prodyuser esa bu gal qattiqroq ohangda ammo past tovushda nimadir dedi zinadan sekin ko'tarila boshladim ular shundoqqina ikkinchi qavatga chiqib o'ngdagi yo'lak oxiriga ketdi qavatning kenggina dam olish joyidagi divanga o'tirib ularning qaysi xonaga kirishini kuzatdim ketaverdilar ketaverdilar nihoyat chapdagi eshik ro'parasida to'xtashdi nomerimga qaytganimda pardaxol opa vinoni ko'rishi bilan yashnab ketdi yashang zarnigor boplabsiz bir ichaylik ertalabgacha qotib uxlaymiz boshqalar bilmasin eshikni qurflang qoqindiq opajon dedim sirli qilib faqat tezroq bir ish chiqib qoldi nima ish ekan bir tanishimni uchratdim ikkinchi qavatda u kishi katta odam san'at sohasida yuradi menga necha yildan beri yordam beraman deydiyu hech qunt qilmaydi o'sha kishining eshigini taqillatib bersangiz nima qilmoqchisiz bittasi bilan ushlamoqchiman keyin mening oldimda tili qisiq bo'ladi pardaxol opa kulib yubordi voy ayyor e oralaringizda bir nima bormi deyman axir u sho'rlikni ushlash uchun bir nima bo'lishi kerakda vino ichdik forklorchi xotinlar eshikni taqillatgan edi ochmadik yarim kechasi birovning xonasida ularga balo bormi o'zimizning ayollarga yurak shuncha yorildi deb shishani bekitgan joyidan oldi pardaxol opa tanishingning holi nima kecharkan a jo'rtaga vajohatli tusga kirsam esxonasi chiqib ketsa kerak to'xta to'xta men onang rolini o'ynasamchi nega qizimning boshini aylantirasan ko'rdim buzuqligingni deb g'ippa bo'g'aman yana bir stakandan ichaylik xo'pmi nega unaqa deyaverasiz boshimni aylantirgani yo'q opa eshikni taqillatasiz men yon tomonda turaman shunchaki ichkariga qarayman va uni bexosdan ko'rgandek yoqamni ushlayman e uning yoqasini ushlash kerak g'ong'irlashib yurgan xotinlar ketgach eshikdan sirg'alib chiqib ikkinchi qavatga tushdik chingiz aka bema'ni tomoshani uyushtirganimni sezsa angrendaman deganingiz uchun bu yerdaligingiz tushimga kiribdimi deb bahona to'qishni o'ylab qo'ydim yo'lak oxiriga oyoq uchida bordik gilamlar bizni sotmadi ichkariga avval pardaxol opa quloq tutdi yashamagurlar uyat andishani ham bilishmaydi dedi keyin men qulog'imni bosdim ifloslari deb pichirladi. o'rnimda boshqa juvon bo'lganida barning o'zidayoq yuz o'girardi mening esa har doimgidan battar xiraligim tutayotgan edi shu ishni qilmasam o'lib qoladigandek his etardim o'zimni yuzlab chaqirim naridan yo'l yurib kelsam-u, hech kutirmaganda chingiz qopqondi. shunchalik ham omadim chopadimi eshikni ochishi bilan jonibekning xonadoshi bo'la turib nega dovdiraysan o'zi qani deb bostirib kiraman anavi qiz hatto o'rnidan ham turolmay qoladi dedi pardaxol opa qizishib hammasi rejadagidek bo'ldi eshik ustma ust taqillagach chingiz aka asabiylashib kim kerakligini jahl bilan so'radi pardaxol opa jonibekning ismini takrorlab menga ko'z qisib qo'ydi prodyuser anglashirmovchilik bo'layotganini aytib qo'shni eshiklardan so'rab ko'rishni maslahat berdi pardaxol opa baribir taqillatishni va bir so'zni takrorlashni qo'ymadi bu yerda jonibek yo'q kelinoyi gapga tushunasizmi o'zi dedi chingiz aka eshikni ochib voh uning ko'zi menga tushdi bitta shimda yarim yalang'och turgan prodyuserga unng qarimsiq tukdor gavdasiga ichkilik va e ishratdan toliqqan ko'zlariga tikildi chingiz aka deya ko'zlarimni katta katta ochdim siz chingizxonmi makedonskiymi nima farqi bor menga jonibek kerak pardaxol opa vino ta'sirida to'porlik bilan ichkariga kirib ketdi birovning to'shagini tomosha qilish sobiq o'yinchiga bunchalik qiziq ekanini tasavvur ham qilmagandi eh qarigan yengiltak xonim biroq shu payt oradan ikki soniya ham o'tmay xonadoshimning dahshatli chinqirig'i eshitildi ichkariga qanday kirganimni bilmayman qarasam pardaxol opa ilonni ko'rgandek yotoq divanidan ko'z uzmay turibdi divanda esa rangi murdadek oqargan o'sha qiz ko'ksini chosha bilan bekitgan qizil lakka bo'yalgan oyoq tirnoqlariga nechundir sinchiklab qaradim dastavval nima voqea yuz berganini anglolmadim so'ng esa safara ovozi zo'rg'a chiqdi onaizorning seni tuqqandan ko'ra it tuqsam bo'lmasmidi ko'p o'tmay haqiqatni bildim sanam ijoddagi tahallosi ekan chingiz aka uning qo'shni tumanimizdan ekanini aytgandi bu ham haqiqat edi pardaxol opa hozirda bizning tuman markazimizda yashasa da qizi qo'shni tumandagi otasinikiga buvisinikiga tez tez borib turar ekan hatto bir necha yil o'sha yerdagi maktabda o'qigan shuning uchun har ikki tumanni yurt hisoblayverar ekan qichqiriqdan so'ng yo'lakdagi eshiklar bir bir ochila boshladi men pardaxol opani olib chiqishga urinayotganimda eshik oldida bir necha kishi to'planib ulgurgan edi nima bo'lyapti bu yerda so'radi yoshi o'tinqiragan kishi dag'dag'a bilan mehmonxona xodimlari qayerda tinchlik bormi yo militsiya chaqiraylikmi chingiz aka deb atrofga ko'z yugurtirdim biroq prodyuser xuddi yer yutgan kabi hech qayerda ko'rinmas edi zarnigor zarnigor dedi pardaxol opa alahsirayotgan kabi qizim qani kiyinib chiqib ketdi dedim biznikilarga anavilarga qizim ekanini aytmang iltimos yig'ladi baxtiqara ona sharmanda bo'ldim sharmanda endi nima qilaman qizim o'z qizimni bunday ahvolda ko'rganimdan o'lganim yaxshi emasmi bunchalar peshonam sho'r peshonam sho'r ekan zinapoyaga yetganimizda u devorga suyanib qoldi ortiq tutib turishga majolim yo'q edi yiqilib tushdi aft qarab qo'rqib ketdim surpdek oqarib xirillab nafas ola boshladi adashdim dedi u shu payt mehmonxona xodimlari paydo bo'lishdi hushidan ketibdi skoriy chaqirish kerak dedi biri dastamizdagi xotinlar ham voqeadan xabar topishgan edi voy pardaxol ku degan xitoblar yangradi meni har tomondan turtkilab nima bo'lganini so'ray boshlashdi nazarimda pardaxol opa o'lib qoladiganday edi shunday karaxt edimki kimga nima deganimni eslolmayman xonaga kirdim boshim gir gir aylangan ko'yi divanga o'tirib qoldim ko'nglim aynib vannaxonaga yugurdim ichimdagi birov chingiz aka va safarani tinimsiz qarg'amoqda edi ichdinlarmi darg'azab rahbarimiz azim aka ikki ayol bilan kelib so'roqqa tutdi biroz o'zlari aytdi nima qilibdi menda nima ayb ayol boshlaring bilan ichishga uyalmadinglarmi tutaqib ketdi folklorchi xotin nima qilibdi deyishini buning guruh rahbari pardaxol opaning ichishidan juda yaxshi xabardor edi qovog'ini uygancha menga tikilib turdi uni hech bunday qahrli ahvolda ko'rmagandim ikkinchi qavatda ikki yuz o'ninchi xonada nima qildilaring zarnigor deb dona dona qilib so'radi hech narsa zarnigor ogohlantirib qo'yay men bilan hazillashmang qizarib bo'zardi azim aka shu damda u erkakdan ham ko'ra urushqoq ayolni eslatib yubordi keyin qo'lini shimining cho'ntaklariga solib uh tortib u yoq bu yoqqa yurdi sizni bu dastaga qo'shib olib kelgan odamni ham sizning o'zingizni ham madaniyat uyidan yo'q qilaman muhitni buzib bizni hammaga yomon ko'rsatishlaring ko'nglimdan o'tgandi lekin ishonmagandim odam degan toshkentda ham sharmanda qiladimi kap katta esli xushli ayollar shu darajaga ham borasizlarmi e menga baqirmang kutilmaganda portlab ketdim bunaqa muomalangizni xotiningizga yoningizdagi folklorchi ayollarga qilasiz menga bir tiyinlik o'tkazib qo'ygan joyingiz yo'q estrada xonandasi bo'lish uchun madaniyat uyiga qatnab yuribman allaqanday lapar alla qarsak aytaman deb o'lib borayotgan emasman madaniyat uyiga qatnashga haqqim bor madaniyat uyi folklorchi bo'lmasang dastada balo yeb yuribsanmi qishloq ayoli ham o'zini tutib turolmadi madaniyat uyi haki emish bilib qo'y madaniyat uyi madaniyatlilarniki sendaqa shallaqilarniki emas yoshgina bo'lib o'zingdan kattalarga jirillaysan kim senga bunaqa tarbiya bergan tarbiyam bilan ishingiz bo'lmasin bo sizdan ikkinchi qavat haqida so'rayapman menga qo'lini silkib gapirdi azim aka yanada vajohatli tusga kirdi u pardaxol opa pastga tushaylik degandi yolg'on to'qidim tushdik bitta erkak bizga o'dag'ayladi boshqa hech vaqo bilmayman ikkinchi qavat kerak bo'lsa boring ikkinchi qavatdagilardan so'rangda ertaga ertalab yo'qoling bu yerdan rahbar shart burilib chiqib ketdi ikki doma menga yana bir o'qrayib qaradi da hojalariga ergashdi eshikni qarsillatib yopdim vino kayfi sekin asta arimoqda edi divanga o'zimni tashlab boshimni changalladim chingiz aka bilan safara emas men qo'lga tushgandek ko'nglimning bir chetida alamli vijdon azobi lip etib yonib o'chdi oh safara dedim g'ijinib nega chingiz aka bilan bunaqa ish qilib yuribdi nahotki shu yo'l bilan katta sahnaga chiqmoqchi bo'ldi lekin chingiz davronov mahliyo fozilovaning prodyuseri safara esa sinoat guruhida ishlaydi ku shou biznesda bir biriga ishi tushsa boshqa boshqa guruhdagilar bilan ham topishib ketaverishadimi yo safara majbur bo'lganmikan nega majbur bo'larkan kim majburladi uni hali turmushga chiqmagan qiz bola otasi qatori erkak bilan mehmonxonada don olishib yurishi aqlga sig'maydi ku yo'lakdagi g'ala tingan bo'lsa da kimlardir har zamonda g'ong'irlashib o'tib ketardi bir payt eshik taqilladi hech esimdan chiqmaydi eshik menga tobut qopqog'i taqillatuvchi esa qabriston go'rkov bo'lib tuyulgandi o'shanda sapchib turib eshikka gandiraklab bordim kim u so'radim titroq tovushda xabarni gohida odam shubhasiz sezar ekan oching zarnigor mayin ammo allanechuk hadikli sas eshitildi guruhimizda zaynab opa degan ayol bor edi kishiga jilmayib sirli ohangda muloyim so'zlardi sizmi zaynab opa dedim tasdiqlagach kalitni buradim zaynab opa kira solib negadir xonaga shoshib ko'z yugurtirdi nima bo'lgandi deb iljaydi u pastga imo qilib u yoqqa o'z o'zidan tushmagandirsizlar birortasi chaqirganmidi yo'q eshitdingizmi nimani na? bo'lmay qolibdi yanada sirli so'zladi zaynab opa nima bo'lmay qolibdi o'libdi qalqib tushdim lekin yiqilmadim kim tilim zo'rg'a aylandi pardaxol opa xayr men ketdim ich İç ichimdan qaltirab boryapman tezroq xonamga kirib choy poy ichay bechora reanimatsiya stoliga yotibdiyu joni uzilibdi tushimda reanimatsiyada o'lganmishman deb o'tgan kuni ayollarga gapirgan ekan xudoyo tavba qildim tovba tavba u lip etib chiqib ketdiyu shu zahotiyoq iziga qaytdi va davleniyasi juda baland ekan dedi bekor ichibsizlar zarnigor bir qizi toshkentda ishlaydi deb eshitganman vinoni siz olib kelganingizni bilsa tinch qo'ymaydi kim qiziya ha boya boshliq ketaver deganmish ku vaqt borida ketaveringda. bu yerda nima qilasiz toshkentdan ketish xayolimga ham kelmayotgan edi shu topda yolg'on iplarni voqea bichimiga moslab bir kalava qilib yigirayotgandim yolg'onim quyidagicha edi pardaxol opa menga vino olib kelishni buyurdi o'zi ham ichdi menga ham ichirdi so'ng jonibek degan tanish yigit xushtor ma'nosida emas albatta ikkinchi qavatda ko'rib qolganini aytib meni ergashtirib pastga tushdi axir kechasi ayol boshi bilan birovning nomeriga yolg'iz bormaydi ku qarasak begona erkak u pardaxol opaga ge yanglishganini jonibekni tanimasligini aytdi ichkarida bir ayol pardaxol opani janjal qilish uchun keladi deb o'yladi chog'i qichqirib yubordi keyin men pardaxol opani suyab zinapoya tomon olib keldim zina yonida yiqildi odamlar tez yordam chaqirishdi chingiz akaga ham shu variantni aytaman ichkaridan siz chiqishingiz tushimga ham kirmagandi deyman safaradan ku ko, zig'ircha qo'rqmayman rahmatli onang sen tufayli o'ldi lekin buni hammadan sir tutishimni iltimos qilib ketdi sir saqlayotganim uchun menga rahmat ayt deb uni modar kushga chiqaraman bundoq olib qaraganda u rostdan ham modar kush onasi kap katta erkak bilan tutib olib qon bosimi oshib o'ldi men esa chingizning o'ynashi pardaxol opaning qizi ekanini haqiqatan bilmagandim atayin ona bolani uchrashtirmadim garchi bir sababchi bo'lsam ham qotil emasman ertalab turib pardaxol opaning narsalarini zaynab opaga topshirib mehmonxonani tark etdim kechagina biz bilan shaharga kelgan men bilan bitta xonada turgan birga qadah ko'targan ayolning bugun janozasi ekanini oppoq kafanga o'rab go'rga ko'mishlarini o'ylab etim junjikib ketdi hayot o'tkinchi toki navbati yaqinlashmaguncha ko'pchilik o'tkinchi dunyoni qalban tan olmaydi xuddi hech qachon o'lmaydigandek kapanga o'ralib tuproq tagidagi zulmatli uychada yotmaydigandek edi o'shanda men ham o'limni o'yladim ammo kasallangan imonim tanamni o'z izmiga olishga ojiz edi o'lishimga ancha bor bir gap bo'lar peshanada borini ko'raman deb o'yladim har bir o'lgan odamni o'ylayversam o'zim ham tamom bo'laman buning ustiga pardaxol opa menga kim g'irt begona deya bezovta jonimga tasalli berganimcha to'yib uxlamoqchi edim taksichiga boshqa mehmonxonaga olib borishni iltimos qildim endi men mehmonxonalardan nomer olishni bir chetdagi salqin va sokin xonada huzur qilib yotishni o'rganib olgandim marhamat dedi mehmonxona xodimi xush surat ayol yo'l ko'rsatib kechirasiz telefon bormi albatta u menga telefonni ko'rsatdi chingiz aka bilan bog'landim sen iflos so'kinib ketdi prodyuser nega bizni podstavit qilding chingiz aka men axir kimsan o'zing kimning ayg'oqchisisan nega izimdan soyada ergashib yurasan u yerdaligimni kim aytdi hech kim bu tasodif bekorni yebsan chingiz aka dedim shosha pisha u ayol vafot etdi safara eshitdimi u o... u onasi edi o'z onasi qon bosimi oshib shifoxonada o'ldi eshitdi endi bo'ynimga qo'ymoqchimisanlar aytib qo'yay bo'ynimga qo'yish u yoqda tursin men haqimda mehmonxonadan gap chiqsa oqibati yaxshilik bilan tugamaydi quloq soling chingiz aka men hozir boshqa mehmonxonadaman safaraning sanamning onasi aytdiki vasiyat deymizmi boshqami xullas nomerdagi qiz uning farzandi ekanini hech kim bilmasligi kerak ekan tushunyapsizmi rahmatli ayolning ruhi chirqiramasin safarani tanimasligingizni ayting menchi odamlar safarani bilmasa meni bilishlari kerakmi o'shqirdi prodyuser o'zi sen kasofat qayerdan kela qolding gapni aylantirma menga folklorchi ayollar bilan tanlovga kelgandim angrendaman degandingizku sizni pоdstavit qilib nima o'chim bormi poylab yuribmanmi ilonsan chingiz aka odamni bekorga xafa qilyapsiz pardaxol opaning o'limida hech kim ayblanayotgani yo'q mehmonxona xodimlari tanishlaringiz bo'lsa tayinlab qo'ying ular sizni ham sanamni ham sotmasinlar demoqchiman sizga yaxshilik qilmoqchiman xolos bundan keyin telefon qilma qisqa qisqa gudok kelib turgan esa da bir qancha vaqt go'shakni qulog'imdan qo'ymadim omad qushi pirillab uchib ketganday edi men hozir chingiz akaga shart qo'yadigan ahvolda emasdim u ham qoshimga kelmaydi uchrashuvimiz muqarrar urush shaharni rosa kezdim amir temur xiyoboni mustaqillik maydoni navoiy ko'chasi chorsu bir vaqt avtobusda ketayotib istiqlol san'at saroyini ko'rib qoldim bekatda tushib san'at saroyiga ancha termulib o'tirdim men ham shu joyda konsert berarmikinman deb o'yladim yonimda o'tayotgan keksa kishi nevarasiga shunday dedi agar san'atkorni sarkarda deb tasavvur qilsang qo'shiqlari uning lashkaridir har bir askar o'zingniki bo'lishi kerak o'g'irlangan askarlar bilan biror marrani ishg'ol qilishga ishonmayman bu san'at saroyi esa bahaybat qal'a uni ishg'ol qilishing uchun yuraging vatan deb urib turishi kerak ko'nglingda kiring bo'lmasin sen ham bir kun kelib mana shu qal'ani zabt etarmikansan bolajonim ha zabt etaman dedi mitta rubobcha ushlagan bola u rostdan ham qal'ani zabt etadigan bo'lajak sarkarda men esa bir daydi piyonista cho'loq askar bo'lib qoldim go'yo yurishim shu bo'lsa men ham safaraga o'xshab prodyuserlarningmi homiylarningmi o'yinchog'iga aylanmasmikanman agar vijdonimni chiritib yubormaganimda shahar kezib yurguncha pardaxol opaning janozasiga bormasmidim iltimos ey vijdon meni tinch qo'y deb o'rnimdan turib arzonroq tamadixona axtarib ketdim pulim ham xuddi vijdonim kabi kam qolgan edi beshinchi safara va men ovqatlanib o'tirganimda qo'shni stoldagi sharpangquloq yigitning shang'i ovozi e'tiborimni tortdi oldin ofitsiant bo'lib ishlaganman dedi u otmi kiyingan tovog'iga. qarasam qo'shiqchi mendan kuchsiz yulduzlik kasaliga chalinib kattaroq maosh so'raganda, xo'jayini orani ochiq qildi haydahada restoran qo'shiqchisi ko'p pul ishlamaydi kunlik o'n o'n besh ming u esa har kungi xizmati uchun yigirma ming so'radi to'g'risi ja havasim kelib yurgandi shartta xo'jayinning oyog'iga yiqilib boshqa qo'shiqchi olmang o'zim kuylayman bratan deb yalindim sendan kutsa bo'ladi xiringladi hamtovog'i bu gaplar turtki bo'lib restoranlarni keza boshladim kimga uchrashishni bilmasdim ba'zi restoranlarga qo'shiqchi umuman kerak emasdi ofitsiantlar menga ajablanib qarab bar tomon ishora qilishar bardagilar yelka qisib bosh oshpazga yuborishar bosh oshpazni rus gumon qilib rus tilida chala chulpa gapira boshlaganimda u o'zbekchalab gapiravering deb ensasi qotgan holda meni boshdan oyoq kuzatardi nomini sir tutishga majburman mo'jazgina bir restoran sohibi qirq yoshlardagi qisiq ko'z do'rdoq labli oppoq barmog'iga tilla uzuk taqqan to'lachadan kelgan oqsoq erkak ikkinchi qavatga taklif etdi cho'loqlanib zinadan ko'tarilguncha bir soat o'tdi ish kabinetiga kirib o'tirdik maylimi sigareta tutatsam deb so'radi aftidan u sigareta chekmasa jinoiy ishlarni ko'ngildagidek gapira gapirolmaydiganga o'xshardi ism sharifimni qayerlik ekanimni turmushga chiqqan chiqmaganligimni nechanchi yilda tug'ilganimni ish joyimni pasport bo'yicha propiskamni ham so'radi erimdan ajrashib shuncha husnimu yoshligim bilan boshqa uy qilmaganimga ishonqiramay kechirasiz yigitingiz yo'qmi deb sigareta kulini kuldonga qoqdi yigitim qip qizarib ketdim men turmush qurganman deyapman amaki yosh qiz emasman turmush qurgan ayolda yigit bo'lmaydimi ko'zlari shvali boqdi kecha mehmonxonada sodir bo'lgan voqeani eslab miyamda o'ynash degan o'y yalt etib chaqnadi shunday restoranni qurgan shaxs nega uyalmasdan menga ko'cha odamining gapini gapirmoqda butun boshli restoran ochishga farosati yetgan kimsa mening pok ekanimga farosati yetmayotgani jahlimni chiqardi aftidan u meni g'arlik yo'liga tortmoqchi edi restoran qo'shiqchisi bo'lish uchun o'zini sotish tubanlik edi bir birini quchib o'layotgan iymon va vijdon menga har holda ana shuni bong urdi xo'sh dedi u og'zidan pag'a pag'a tutun chiqarib ketishim kerak o'rnimdan turdim zo'rlash yo'q istehzoli kulib qo'ydi sohib eshik bu tomondan ham narigi tomondan ham hamisha ochiq agar hech qayerdan ashulachilik bo'yicha ish topolmasangiz kelavering hamma joyning ham o'z sharti bo'ladi menimcha shartimni siz bemalol bajara olasiz shartimni eshitmadingiz ham orqamdan gapirib kela boshladi men ham asli o'sha yoqdanman qo'shni viloyatdan oyiga ikki yuz dollar beraman harakat qilsangiz sizdan mashhur artsist chiqadi tinglab ko'rganingiz yo'qku dedim o'g'irlab. qanchalik badavlat kimsa bo'lmasin bu cho'loq bilan bitta xonada qolishga o'lsam ham rozi bo'lmasdim restoranlarda birovlar suqulanib birovlar achinib birovlar shubhalanib qarashdi qo'shiqchilik bo'yicha ish topilmadi mehmonxonaga holdan toyib qaytdim asila yodimga tushdi meni sog'inib yig'layotgandir biroq ko'z yumishim bilan qizchamning emas pardaxol opaning qiyofasi jonlandi bugun go'rdagi birinchi tuni degan sovuq xayol vujudimga o'rmalab kirdi qilgan gunohlari uchun javob berishni boshlagandir uni qizi o'ldirdi ya yo al hazar mening ham qizim bor men ham san'atkor bo'lmoqchiman ertasiga qishloqqa jo'nadim uyda onam ko'zlari to'rt bo'lib kutib o'tirgan ekan mehmonxonadagi fojia hamda menga kecha javob berib yuborishgani haqidagi xabarlar uyga yetib kelgan edi sal bo'lmasa yo'qolganim xususida militsiyaga arz qilishgacha borisharkan onam ko'z yosh to'kib ikki kun vaz o'qidi turmushga chiqishim kerak emish aselaga o'gay otani ravo ko'rmayman deb bahona aytgandim qizingni o'zim katta qilaman turmush qurib ketaver deb qat'iy turib oldi opamlar ham onam tarafda edi boshqalar ham o'sha kuni alam iskanjasida tuman markaziga yo'l oldim endigina madaniyat uyiga yetgandim yo'limni to'sgan qiz o'takamni yorib yubordi u safara edi shoshib qolganimdan kalovlanib safara sanam sizmi deb yubordim uning qoshlari shunday chimirildiki yulib yumdalab tashlashidan qo'rqib yuragim orqaga tortib ketdi qanchalik qo'shiqchilikka qiziqmay san'atni ko'klarga ko'tarmay o'zim bilmagan holda qo'shiqchi qizlarni shaddod yulma xotin va axloqsiz sifatida tan olishimni tushundim nazarimda ana shundaylargina to'yma to'y yurib o'z haqqini undirib olar edi va shulardan biri hozir qarshimda turardi ikkala ismimni ham bilarkansiz zo'rsizku dedi palag'da togvushda onasining o'lganiga yig'layverib ovozi bitib qolgandi uning safara sizga hammasini gapimning yarmi ichimda qoldi safara emas Sanam deya bering. pasportdagi ismim yoqmaydi kecha ayamning buyumlarini olib ketishga kelgandim sizni so'rasam endi ishlamaydi deyishdi nima bo'ldi avval ham ishlamasdim qo'shiq kuylash uchun qatnab yurgandim safara kutilmaganda yanada yumshoq gap aytdi nima bo'lganda ham sizga rahmat zarnigor nima uchun safara bir qadam tashlab boshi bilan sharqqa yuzlab chaqirim olisda qolgan toshkent tomonga ishora qildi chingiz akamdan eshitdim ayam oxirgi gaplarni sizga aytibdi mehmonxonada meni ko'rganingizni hammadan sir saqlashni iltimos qilibdi shuning uchun rahmat aytyapman bu yerdagilar o'sha qiz men ekanimni bilishmas ekan arzimaydi lekin rostdan shunday bo'lgandi ayangiz menga hech kim sizga yolg'on degani yo'q-ku. biz nomerda sizlar borligingizni bilmagandik ayangiz jonibekdan hol ahvol so'rab kelaylik dedi safara yig'idan qizargan ko'zlarini yo'lak chetidagi ariqqa tikib bir zum jim qoldi onasi surishtirgan jonibek ismli yigitni o'ylayotgandir xazonlarga to'lgan suvsiz ariq zaxlab ketgandi shu payt yomg'ir ham tomchilay boshladi yengil shamol turib daraxtlardagi so'nggi yaproqlar ham chirt chirt uzilib tushdi fayzsiz shaharcha manzarasi yurakni ezib yubordi yubordiha mayli o'zini majburlab jilmayar jilmayarkan ayam madaniyat uy ishlari bilan ko'p yurardi ukaxonlari ko'p edi jonibek ham shulardan biri bo'lsa kerak bu yerga kelishimdan yana bir maqsad sizni uchratib qolsam bir ish taklif etish edi rozi bo'larmikinsiz zarnigor menmi qanaqa ish xabaringiz bo'lsa kerak sinoat guruhi xonandasi edim xabarim bor lekin rosti qo'shiqlaringizni eshitmaganman degandim safara labining bir cheti bilan zaharli kulimsirab dedi qayoqdan eshitasiz işte mening hali o'z qo'shiqlarim yo'q lekin studiyada yozdirib olganlarim ko'p o'shalar bilan to'y o'tkazaman to'ylarda eng populyarniylari yulduz hosila ozoda yaqinda zulayhodan ham oldim gulsanam bilan xulkardan ham terma qilmoqchiman shu damda chingiz davronov aytgan gapni esladim hatto birovning qo'shig'ini ham fonogramma qilib to'ylarda pul ishlayotgan qo'shiqchilar bor mana safari u chingiz ta'limotini olganiga shak shubha yo'q edi mahliyo fozilova ham yaxshi kuylaydi dedim har holda chingiz aka uning prodyuseri edi safariga qo'shiqlardan tavsiya etgan bo'lishi mumkin nima safaraning og'zi qiyshayib ketdi uning qo'shig'i ham qo'shiqmi eng katta o'g'ri o'sha qari ilon odammi u gapirma o'shani uzr senlab gapiryapman kel sensirab gaplashamiz yaqin o'rtog'ini senlab gapirish toshkentda ham urf mayli bir umr shundayligimcha qolmayman zarnigor pulim ko'paysin o'z qo'shiqlarim kliplarim bo'ladi tv ham aylantiraman keyin qarabsanki stavkam kamida besh yuz dollarga chiqadi seni ham toshkentga ishga chaqirmoqchiman xonandalikka borasanmi qachon o'shandami jinnimisan hozir chaqiryapman ertaga ertalab chiqib ketamiz voy dedim quvonchdan ko'zlarimni katta katta ochib aynan shu gapni kutib bir soatdek cho'zilgan ikki daqiqani intiq o'tkazdim a rostdanmi o'zim ham ish izlab yuruvdim sinoat guruhidagilar bilan kelishmay qolganman chingiz akam yangi guruh ochmoqchi ikkita xonanda qiz kerak seni tavsiya qilaman lekin bu gap hozircha og'zingdan chiqmasin o'rtoq chingiz akam mahliyo bilan orani ochiq qilib boshqa bir kattaroq odam bilan shartnoma imzolab qo'ygan shuning uchun bizga ochiqchasiga prodyuserlik olmaydi o'rniga boshqa yigit naynov shogirdi ishlab turadi aslida baribir chingiz akamning guruhi hisoblanamiz ular to'ylar topib berish oramgohlarda turli tashkilotlarda konsertlar uyushtirish bo'yicha professional har kuni pul tushadi biz faqat kuylashimiz kerak boshqa ish yo'q yaxshi qo'shiqlar esa sanab o'tdim ku tiqilib yotibdi mana bundoq lekin chingiz aka meni qabul qilmaydi da nega qabul qilmas ekan mehmonxonadagi voqea uchun so'kib berdilar dedim biroq ichimda butunlay boshqa fikr g'imirladi prodyuserning qo'polligiga biroz chidab vaqtdan yutsam u safaridan ko'ra men afzal ekanimni tushunib yetadi uning ishonchiga kirib olaman o'z o'rnimni topib sharoitim yaxshilangandan so'ng chingizning ham safaraning ham keragi yo'q o'zim alohida xonanda bo'laman maosh bilan ishlaydigan prodyuser topaman u kechayu kunduz xizmatimda so'kadi o'shqiradi lekin mashhur qiladi pulga ko'madi yana nima kerak senga jo'shib so'zladi safara doim maqtaydigan odamdan qo'rqish kerak zarnigor mehmonxonadagi voqeada o'zingni chingiz akamning o'rniga qo'yib ko'r kimning jahli chiqmaydi baxtingga chingiz akam tushunadigan ko'pni ko'rgan oliyjanob inson men bilan yurishiga o'zi emas xotini aybdor u o'lsa ham chingiz akamning akam ko'nglini topishni bilmaydi xotini bo'la turib xotinga zor bo'lib yashash erkakka osonmi dedim va negadir lop etib ko'z oldimga kimsan keldi safara bilan ancha suhbatlashdik har bir gapi ichimga cho'gx tashladi mashinada uydan olib ketib mashinada qo'yib ketisharkan birovga bir tola sochimni ushlatmas ekan darhaqiqat to'ylarda himoyachim yo'qligi bois ikki marta obro'yimni to'kishgan mehmonxonadagi sharmandali kechada safari ozroq ichgani uchun ixtiyorini chingiz akaga topshirib qo'yibdi shuncha vaqt pok halol yashaganmish odamlar qo'shiqchi yu raqqosa qizlar haqida istagancha yomon xayollarga borishaverarkan haqiqatda esa hech kimni hech kim bilan majburlab yoki aldab yo'ldan ozdirmas emish shou biznesning qorong'i ko'chalarida nima voqealar bo'lgan bo'lsa hammasi ixtiyoriy ongli ravishda sodir etilarmish istaksiz istag yo'q ekan bu dunyoda masalan dedi u sen erdan ajrashgan farzandli juvonsan eri yo'q ekan deb gapga olmoqchi bo'lganlar boshqa kasbdagilarga qaraganda bizda 10 barobar ko'p uchraydi elning ko'zidagi insonmizda axir Lekin kimgadir shirin kimgadir achchiq gapirib vaziyatga qarab rad etasan chunki maqsading san'atni tark etmasdan turmushga chiqish uylanaman qizingga otalik qilaman san'atingni qo'llab quvvatlayman deganlar bilangina gaplashasan fe'li o'zini tutishi tashqi ko'rinishi cho'ntagi to'g'ri kelsa turmushga chiqasan to'g'rimi gaplarim to'g'ri sanam menga seni yaratganning o'zi yubordi dedim nihoyat o'zimni qo'lga olib birga ijod qilsak yaxshiliklaringni oshig'i bilan qaytaraman xullas safaraning taklifiga jon jon deb rozi bo'ldim u ham o'z tumanidan dugona topilganiga shod edi uyga kelib qizchamga termulib qoldim eginidagi eskirgan sarg'aygan ko'ylakchasining uzun yengchasini mahkam qisib pishillab uxlab yotardi kim eski ko'ylak kiydirdi bunga zarda bilan ortimga o'g'irildi. zuliy opam kiyimchalar berib yuboribdi yap yangi bo'lib turibdi-ku, dedi kichik ukam kiyimchalar berib yuboribdi kimga aselaga deb ukam tokchadan eskirgan bo'g'chani oldi mana ko'ring opa har xil ko'ylak ishtonlar zulfiya opam tug'ishni to'xtatgan edi ikki o'g'il bir qizni dunyoga keltirdi bolalarning chaqaloq kiyimlarini asrashga endi hojat yo'q edi odat bo'yicha kimgadir hadya etishi kerak o'sha asila edi juldirvoqi hamsoyalarga bersin bularni mening qizim birovdan qolgan eski kiyimlarni kiymaydi opa zuliy opamning bolalarini birov deyapsizmi? He, o'chir Qichqirdi ukamga shu kuni kechki ovqatdan so'ng onam bilan ham janjallashdim omadim chopib naq shou biznesning o'rtasiga birdaniga yangi guruh xonanda sifatida parvoz qilmoqchi bo'lsam-u, yana o'sha mashmasha erga tegish qaramlik kambag'allik bir umr nomi chiqmay yashash ro'zg'or bola chaqa enamni adoyi tamom qilib tiriklay o'ldirding mehmonga kelgan katta opam ham menga qarshi isyon ko'tardi menichi opamga g'azab bilan boqdim meni o'ldirganlaring hisobmasmi yo'q ertagayoq toshkentga ketaman tayyor ishdan voz kechadigan ahmoq emasman bitta qizni boqolmayapman u yoqda esa enaga qaraydi qimmat yasliga beraman odam qiladigan joylarda o'qitaman hamma narsam bo'ladi hamma narsam ketaman bu qishloqdan tushunsalaringizchi men shaharda yashashim kerak shaharda mening joyim san'at otam hayot bo'lganida otamni gapirmang ota ulug' uning gapiga kirish kerak deb siz o'n yetti yoshingizda zuliya opam o'n oltida erga tegib ketdi nima ko'rdilaring nima topdilaring o'sha mijg'ov erdan ro'zg'ordan zahar qaynonadan shu hayotlaring ham hayotmi hammalaring birikib meni ham baxtsiz qildilaring bitta to'yda qo'shiq aytganimga shunchalikka bordilaring a endi umrbod to'ylarda qo'shiq aytib yashayman o'l to'ylarda qo'shiq aytib yashamay o'l onam umrida qilmagan ishni qildi menga qo'l ko'tardi yuzimga gardanimga bir necha shapaloq tushirdi yumdaladi tur yo'qol yu qorangni ko'rmay ta'ziyamga ham kelma keyin birdan xilvirab xontaxtaga bosh qo'yib ho'ngrab yig'lab yubordi seni ne umidlarda katta qildik shumi ko'rgan orzu havasimiz sho'x dedik chiroyli dedik boshga bitgan balo bo'lding ku otangga qo'shilib o'libgina ketsam bo'lmasmidi ya qanday kunlarga qoldirib ketdi meni ey tangrim nima gunohim uchun bu qizim muncha kuydirdi qachon o'laman qachon qutulaman shu azoblardan opam va singillarim onamga parvona bo'lib yupata boshlaganda men gunohlarga botgan boshimni ko'tarib sochimni yig'dim darsaki zarbidan chap yuzim lov lov yonar bo'ynim achishardi. Yetar, dedim ichimda ketishim kerak onam bilan gapimiz baribir kelishmaydi mashhurlikka erishsam oila qursam hammasi unutiladi meni kechiradilar yo'llarimga intizor bo'lishadi bu faqat mening boshimga tushayotgan savdo emas ota onasi oq qilgan xonandalar aktrisalar raqqosalar yo'qmi ularni ham kechirishgan ku asilani kiyintirib eshikka yurgan edimki singlim yig'lab opamga xabar yetkazdi opam chopib kelib bo'sag'ada turib oldi ketmaysan ketaman qoching agar bugun shu uyda qolsam o'zimni o'ldiraman men ham hammasidan to'ydim qarasam opam qo'yib yuboradiganga o'xshamaydi shunda to'nimni o'n kiydim iltimos opa men haqimda yomon xayolga bormang undan ko'ra oq ok yo'l tilang tayyor ish chiqib turibdi boshqa bunday shans bo'lmaydi begona emas shu tumanlik tanish qiz bilan ishlayman o'zimga to'g'ri bo'laman meni tushunadigan yigitga turmushga chiqaman agar yuzingizni yerga qaratsam xudo ursin opa qasam ichma asilani tashlab ket kimga dedim kinoya bilan nigohimdagi ma'no so'zimdan da ustun chiqdi opam biron kelib turdi so'ng shartta qizimning ustiga engashib o'pdi yonog'idan bir tomchi yosh dumaladi. Shu topda opamga rahmim keldi ammo taqdir shamoli tobora kuchayib kindik qonim to'kilgan ostonadan meni uchirish payti edi kimdir dubayga ketgan kimdir o'ynashi bilan qochgan men bor yo'g'i san'at uchun tanilish uchun ketyapmanku buning nimasi yomon dedim opamga hali toshkentga mehmonga borasiz shahar aylantiraman konsertimga tushasiz ayniqsa televizorga chiqqanimda zarnigorning opasiman deb faxrlanib yurasiz iloyim to'g'ri yur sen haqingda faqat yaxshi gaplar eshitaylik opam meni duo qildi qishlog'imiz taksichisini chaqirdim u meni tuman markaziga pardaxol opanikiga olib bordi dilim vayron edi bu ham yetmagandek safara meni ko'rib ijirg'angandek bo'ldi bir kechaga joy bermay o'lgan ekanda qizchamni erkalamadi ham qaytanga burnini jiyirib bolang bilan kelma deb tayinlamabmanda kim qaraydi bunga dedi enaga topaman xo'p topasan lekin puling bormi ishlayman dedim taajjub ila o'zing aytding-ku, har kuni pul tushadi deb u meni hovlisiga noiloj kiritdi yaqinda o'lik chiqqan xonadonda sovuq sukunat surardi. men bo'lmaganimda pardaxol opa o'lmasdi degan o'y ko'nglimdan lib etib o'tdi o'tdiyu uchar yulduz kabi so'ndi nega endi men aybdor ekanman safari g'irt fohisha onasini u o'ldirdi kim keldi cho'zib inqillab so'radi bir kampir narigi xonaga o'tayotib unga ko'zim tushdi boshiga guldor oq ro'moldan dakana o'ragan ko'zlari shilpiq bilakdek bo'yniga allambalo mis taqinchoqlar taqqan mushtdek kampir qaltirabgina o'tirardi u tamshanib javob kutar ne Ni tongki nigohida pardahol kelganmikan degan ma'no ham yo'q emasdi dugonam dedi safara ertaga toshkentga birga ketmoqchimiz devordagi suratga ro'para bo'ldim pardahol opa shundan so'ng har bir buyum har bir burchak pardaxol opani eslata boshladi go'yo kinolardagidek uning arvohi kezib yurardi menga popisa qilar o'chini olishga urinar edi o'limiga sababchi qiz esa o'z qizida da arvohning alami baribir menda edi safara uf tortib divanga o'tirdi oti nima so'radi qizchamga iyak silkib asilayosh yoshiga to'lgani yo'q meni kampirning taqdiri qiziqtirayotgan edi so'radim buvingga kim qaraydi qarindoshlarning ichida kvartirantlar ko'p hovlimizda bepul turish evaziga buvimni boqib o'tirishadi mening o'z hayotim bor buvimga bag'ishl ertalab taksi keldi qizim bilan orqa o'rindiqqa o'tirdik shohbekatga yaqin qolganimizda safara haydovchiga ko'p qavatli eski uylar joylashgan mahallaga kirish kerakligini aytdi mana bu manavu ro'dapokiimda toshkentga borolmayman dedi u ko'z qisib og'ir jiddiylik cho'kkan edi kulishdik vaholanki marhuma onasining yigirmasi ham o'tmagandi o'shanda qora ko'zoynak taqqan malla kurtkali tor shimli qiz xonanda sanam padezdan chiqqanida nafaqat taksichining hatto mening ham og'zim ochilib qoldi boz ustiga labida ingichka sigareta bor edi uf qutuldim dedi u mashinaga o'tirib derazadan tutun puflarkan qora kunlar ortda qolgani rost bo'lsin qaytib hech kimning boshiga tushmasin eh onama odam salgina bag'ri tosh sovuqqon bo'lsada sho'rlikning ovozi biroz ochilgandi lekin menikidek bo'lolmasligiga ko'zim yetib ichimda istehzoli kulimsiradim nazarimda u o'z raqobatchisiga nonini berayotgan ahmoq edi 6 yallachilar yalla, -çılar, yalla... yalla safara toshkentning chekkasidagi to'rt qavatli uyda ijarada turar ekan sobir rahimovga tushganimizdan so'ng taksiga o'tirib salkam bir soat yurdik kvartira derazasidan sal naridagi serqatnov katta yo'l ortidagi uzumzorlar undan ham narida esa qandaydir zavodning mo'rilari ko'rinib turardi chekka mavzeda maza qilib yashaymiz hech kim bizni tanimaydi dedi de safari gazni yoqib agar qizingni uyingga tashlab kelganingda ishing juda yengil bo'lardi da ha mayli hozir unga kasha pishirib beramiz enaga ham topish kerakmi h deb boshimni liqillatdim kayfiyating yo'q yo'lda charchadim siniq kulimsiraganimni his etdim birinchi marta bola bilan kelishim shunga biroq aldayotgan edim aslida kvartira ahvolini ko'rib boshimga gurza bilan urgandek bo'lishdi eng arzon ta'mirsiz ijara uy idish tovoqlar rakovinada cho'mrak bo'yi taxlanib yotibdi qo'llansa hid suvaraklarning son sanog'i yo'q gilamsiz yalang'och polning bir chetida eski tusga ko'rpachalar kir choyshablar ayniqsa ayvon derazasining singan ko'ziga qoqilgan klyonka yirtilib shamolda xosiyatsiz hilpirab turibdi mana nima uchun chingiz aka yolg'iz yashaydigan qizning uyiga kelmay mehmonxonaga taklif etgan bunday joyda zino qilishga ham e'rgangan qizcham g'ingshidi safara anoyi emas edi ahvoli ruhiyamdagi po'rtanalarni sezdi hechqisi yo'q dedi qo'lini beliga tirab bir kirishsak yaraqlatib tashlaymiz yaraqlatish uchun ancha muncha pul kerak edi menda ham safarada ham pul kam qo'llarimiz qo'l bo'lgandan beri katta pul ko'rmagani sezilib qoldi balki safara umrida qo'shiqchilik qilmagan bo'lsa chi deb qo'rqib ketdim bonuning yolg'izman qo'shig'ini kuylay olasanmi qarmoq tashladim unga men faqat sho'x qo'shiqlar kuylayman dedi u va muhabbat qasrida o'tirsa ko'nglim deb xirgoy qila boshladi ish dabdala edi feruza jumaniyozovami yo shoira otabekova so'radim undan negadir shu qo'shiq kimnikiligini ko'p adashtiraman da men ham pinagini buzmadi safara ayni shu damda eshik taqillab u soatga ko'z tashladi va to'satdan rangi quv o'chib ketdi qizchangni besh daqiqaga berib turasan dedi hovliqib bolam deb hozir bir odamni aldamasam meni o'ldiradi iltimos zarnigor shundoq ko'rsatamanu qaytarib kelaman javobimni aytishga ulgurmadim safara gursillatib qadam bosgan ko'yi to'shak yoniga keldi o'z hiylasidan boshqa hech narsani o'ylamayotgani ko'rinib turardi bolamni lip etib olib bag'riga kuchuk bolasidek bosdi ko'chalarda ko'rganman it esa jonini beradigan ayrim xotinlar kuchukvachchalarni shu taxlit ko'tarib yurishadi va ularni jinim suymasdi bechora qizalog'im qo'pollikka chiday olmay chirillab yig'ladi yo'q dedim eshikni to'sib qizchamni aralashtirma ber bu yoqqa voy o'rtoq bitta ko'rsataman bo'ldi yo'q deb qizalog'imga yopishdim zarnigor ber bu yoqqa qizimni aldadim eshikdan chiqarmayman qo'rqma dedi safara ko'zlari chaqnab u meni ancha vaqtdan beri ko'rgani yo'q homiladorman deb olti oy avval aytganman jinni nega tushunmaysan shundoq ostonadan ko'rsatamanu qaytarib beraman shu yetimchangni nima deding kim yetimcha otasi yo'gu otasi bo'lmasa onasi bor biz sortishayotganimizda mehmon yekman... eshikni hatto tepdi ham ko'z oldimga betarbiya boyvachcha yigitning sur qiyofasi keldi tor oq shim oq krossovka egnidagi futbolkada esa allambalo yozuvlar tipratikkan sochlarining orqasi yelkaga tushgan ozg'in dimog'ida kuchanib gapiruvchi olifta pastda inomarka xizmatiga muntazir safari noiloj qolgach eshik kaltini buradi va men ham podyezdga qo'rqib pisa ko'z tashladim yo'q adashgan ekanman asli qishloqdan ekani aft angoridan yaqqol ko'ringan qora ko'ylak qora shimdagi yuzi turli toshmalardan cho'tir bo'lib ketgan bir yigit turardi o'layegar zo'rma zo'raki shaharlik bo'lib olgan bunaqa qishloqlarni odam o'rnida ko'rmasdim sazo aka assalomu alaykum qiyqirdi safari yashin tezligida o'zgarib nega ochmaysan o'dag'aylab ichkariga qadam bosdi u yetti oylik qilib tug'dingmi deyman shumi chaqalog'ing salomga alik olmagani bergan savollari uning qanday oiladan chiqqanini oshkor etdi menga xuddi qulvachchasiga qaragan hojadek gerdayib nazar soldi bepisand ohangda safaradan so'radi kim bu qasam ichamanki chaqaloq uniki o'rtog'im ming'illadi safara chaqaloq meniki ishoning garang sen vashе tuqqanga o'xshamaysan kim u dedim o'rtog'im deyapmanku qizchamni yig'idan to'xtatish uchun xona o'rtasiga borib qo'limda tebrata boshlaganimda yigit orqamdan gapirdi bola bilan qayerdan topding buni gapning ochig'i u yangi qo'shiqchi jin ursin dedi sazo xorij filmi qahramonlariga taqlidan nega men tanimayman rayonimizdan toshkentga birinchi kelishi pochcha qayerda yo'qlar e salom berdik dilorom u menga iyagini ko'tarib so'zladi juda ham chiroyli ekansan taviyaning har bir gapi o'zini tutishi asabimga shunday tegayotgan ediki asli ichida bo'lmasdi dilorom emasman ismim zarnigor dedim men ham ismingni aytganim yo'q dilorom bu o'xshatish sanamga qaraganda sohibjamol ekansan yigit sal og'zingizga qarab gapiring degan edim safari oraga tushib meni lol qoldiradigan -e gapni aytdi zarnigor kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi sazo akam katta shoir yo alhazar bu mahluq hali shoir ekan shoir deb bo'sag'ada turgan nusxaga boshdan oyoq qarab chiqdim mening nazdimda shoirlar ko'ngil kishilar edi hech xurmasa bir chimdim qalb bo'lishi kerak edi ularda axir sazoda odamiylik qiyofasi ham yo'qku sazoyiy taxallusi bilan ijod qiladigan shoir haqida nahotki eshitmagan bo'lsang maqtashga tushdi safari to'ylarda aytadigan qo'shiqlaringning she'rlarini kim yozib berganini bilmay kuylayverasanda bir kun kelib odamni mana shunday sharmanda qilasan sinoat guruhiga mahliyo fozilovaga yana o'ntacha san'atkorga o'ttizdan ziyod luqma tashladi sazo ana shunaqa sazo akam bilan hazillashma shou biznesdagi xalq artistlari ham bu kishiga salom beradi sen kim bo'psan biz kim bo'pmiz hali bizdan tuzukroq san'atkor chiqadimi yo'qmi xudo biladi sen esa o'z shoiringni tanimay o'tiribsan a tavba qizalog'imga kasha beradigan vaqt bo'lgan edi oshxonaga kirdim shoir ortimdan bir dunyo mag'zava ag'darib o'z mag'zavasining ichidan ko'pik axtarishga tushdi ismimni tilga olmay uchinchi shaxs qilib gapirayotgani uchun har qalay o'zimni bosdim safari esa bu vaqtda shosha pisha kiyimini almashtirdi sezishimcha pardaxol opaning qizi shoirning o'ynashidan boshqa hech kim emasdi yuragim simillab og'ridi kim bilan dugona tutindim kecha prodyuser bugun shoir bilan yotib turadigan suyuqoyoq mening do'stim sirdoshim ish topib beruvchimmi beixtiyor kimsanni esladim ilk bor miyamni bir o'y parmaladi xato qilmadingmi xato xato qilmadingmi qilmadingmi yaqinda turmushga chiqmoqchiman dedi safara bu oxirgi marta borishimiz sazoka meni ham tushuning gazetalar yozmasa ham saytchilardan yaxshilik kutib bo'lmaydi internetga yozib yuborsa tamom bo'lamiz ayniqsa siz taniqlisiz sazo aka черный piar hechqii yo'q senga bergan pullarim sher sotib yiqqanlarim edi xazonday supurib olganim yo'q artistlarga o'xshab jirkib berdi sazo eplaolmas ekansan nega meni chuv tushirding nima pul zavodim bormi o'z qo'lingiz bilan bergansiz o'z qo'lim bilan qaytarib olishga haqqim bormi ana bahrom uz she'riyatga mendan keyin kelib mashina oldi bitta she'rini besh yuz dollargacha sotadi yaqinda uyli ham bo'ladi men esa ahmoqman senga pul tikib tü o'tiribmana qaniydi bu pullarni peshona terim bilan topmagan bo'lsam ba'zan yuz dollar ham bermaydi bu artistlar ular faqat olib o'rgangan olib ularga faqat yopishtirish kerak yopishtirish eshik yopildi darrov ochilib safaraning ovozi eshitildi zar biz ketdik eshikni qulflab ol hech kimga ochma uchastkavoy yangi bo'lgan meni tanimaydi propiska so'rab kelsa tamomsan kashani idishga solib qizimning yoniga cho'kdim sovuq xabar eshitgan kabi hushim o'zimda emasdi nima ko'rgulik bu shou biznesga kiryapmanmi buzuqchilikka o'zi bu shou biznesga kirish yo'lagimi yo butunlay boshqa olamga tushyapmanmi yo'ldan adashdim shekilli ko'zlarimdan yosh dumaladi afsuski narsalarini yig'ishtirib uyimga qaytib ketolmasdim shu topda elga tanilgan har kuni to'ylarga chiqadigan issiqqina uyi mashinasi ortiqcha puli do'stlari qarindoshlari bor san'atkorlarga shunchalar havasim yo'q yo'q hasadim keldiki peshonam sho'rligidan dodlab yuborayozdim nima qilsam ekan nega ularga xudo bergan ular ham menga o'xshagan odamku oralarida xohlagan nomaqulchilikni yeb yuradiganlar ham bor ammo nega olchi vaqt allamahal bo'lgach asila uxlab qoldi yuzimni sovuq urguncha deraza osha shaharni tomosha qildim son sanoqsiz uylar chiroqlar mashinalar qayerdadir talabalar yotoqxonasida sinfdoshim shohruh dars tayyorlayotgandir bir zum dunyoning narigi chekkasiga kelgandek begonalikni tuyub qo'rqib ketdim xayolimda haliyam kech emas orqangga qayt degan o'y charx urib yurdi so'ng o'ziga najot axtarib ko'nglimning loqaydlik va sovuqqonlik diyoriga uchib o'tdi o'tdiyu qanotlari qayrilib yiqildi botinimni butkul zulmat qoplab kelayotganini his etmoqda edim bu zulmatni estrada chiroqlari yonar qo'ng'izchalik ham yoritolmas edi nima qilib bo'lsa ham yo'limni topib olishim kerak dedim o'zimga o'zim uyga qaytmayman u yoqda baribir hech narsa o'zgarmaydi bekorchilikdan ayvonni tozalashga kirishdim kir chir kiyimlar orasidan erkaklarning dog' yopishgan paypoqlari erkit ichki liboslari topilib dimog'imga badbo'y hid urildi o'qchib yubordim umrimda bunday nahs bosgan uyda yashamagandim agar safara va'da bergan san'at shu uydan boshlanadigan bo'lsa u shubhasiz halokatga eltuvchi san'at aniqrog'i san'atsimon halokat edi nihoyat eshik taqilladi safara qaytishda ulbul ko'tarib kelishidan umidvor edim bugun men qizcham bilan mehmonman hoynahoy xay, restorandan qaytayotgan odam bizni ham o'ylar oh yanglishmabman safaraning qo'lida semizgina paket bor edi soat bir bo'ldi ya dedim quvonchimni yashirolmay kech qolganingdan juda xavotir oldim nega degan ovoz eshitildiyu seskanib tushdim qorong'ulikdan chingiz aka chiqib keldi bizda tungi soat bir kech qolganlikni anglatmaydi odatda uch yoki to'rtta xizmatdan qaytiladi ikkisi ham ichkilik ichib olgan edi chingiz aka sal sekinroq dedi safari ichkarida yosh bola uxlayapti rahmingiz kelsin e men uni taniyman kuldi prodyuser tug'ruqxonada yotganida telefon orqali ovozini eshitganman shundaymi zarnigor biz non kolbasa vino kola bezab turgan dasturxon atrofidan joy oldik kelibsanda dedi chingiz aka menga suqlanib qarab o'sha paytda ham aytganman chingiz aka men san'atkor bo'lmoqchiman dadil javob berdim bugun kelganim uchun bunaqa joyda noilojlikdan turibman san'atkor bo'lmoqchi safara prodyuserga ko'z qisdi ikkisi piq piq kulishdi ko'ngli besh yulduzli otelni tuzayapti nima qilibdi aybi yo'q dedi prodyuser orzuning qo'shimcha qildi safara ular besh tashlashib qah qah urib kulishdi asela uyg'onib yozdi jahl bilan g'ingshidi agar kimsan qizi va sobiq xotinni shu ahvolda ko'rsammi o'zini osib qo'yishi mumkin edi asabiylasha boshladim lekin tug'gonimni sezdirishim yana mazax qilinishimga yoki ularning yordamidan judo bo'lishimga ge, olib kelishi mumkin edi shou biznes qasr bo'lsa men o'g'rincha kirmoqchi edim va yo'l ko'rsatuvchi eshikbon garchi o'z nafsini o'ylayotgan esa da ko'ngiliga tegib qo'ymasligim darkor edi mayli ishga o'taylik dedi chingiz aka bitta bitta qadah ko'targanimizdan so'ng toshkentda yaqinlaring bormi yo'q dedim tanishlaringchi bosh chayqadim chingiz aka tumshayib vino butilkasidan ko'z uzmay xayolchan o'tirdi faqat bitta sinfdoshim bor dedim nima peshonasi tirishdi prodyuserning sinfdosh ha bir sinfda o'qiganmiz u maktab sahnasiga chiqib yurganimdayoq qattiq tanqid qilardi menga sovchi yubormoqchi edi lekin otam boshqaga berib yubordi hozir toshkentda medinstitutda o'qiydi gaplashdingmi u bilan ikki yildan beri gaplashmaymiz demak hech kiming yo'q ekan dedi chingiz aka va oyoqlarini chalishtirdi u yoqda tumaningda kimlaring bor kimlarim qaysi ma'noda qayerda kim bilan ishlayotganingga qancha topayotganingga doim qiziqib turadigan kishilar aytib qo'yay kursdoshim esonboyni butunlay unutasan tuman madaniyat uyini ham ko'rdingmi chingiz akam seni ishga olmoqchi safari tizzamga urdi hech kim hech nimani surishtirmaydi deb javob berdim lekin qanaqa ishga olmoqchisiz qo'rqma raqqosalikka emas xonandalikka shundan so'ng chingiz aka hech kimga sirni ochmaslik sharti bilan o'z rejasini so'zlab berdi bu safar aytgan reja edi bir muncha vaqt avval chingiz aka mahliyo fozilova bilan aloqalarni uzibdi yasad aka degan millioner chingiz akani o'z qiziga prodyuserlik qilishga taklif etibdi qizi san'at olamiga o'zgacha taxallus o'zgacha ijod jo'shqinligi bilan porlab kirishi ko'zda tutilgan ekan taxallusni eshitib chingiz aka boyvuchcha qizning ustidan kulyaptimi yo qizning o'zi o'z ustidan kulganmi olmadi madina asl ismi ekanu multina deb taxallus olibdi tba multina bu nima degani multi degan so'zdan olingan shekilli bunday yevropacha boz ustiga buzilgan taxallus olgandan ko'ra o'zimni o'ldirganim ma'qul edi naqadar jirkanchlik a qolaversa chingiz akaning ko'chadagi axloqini axloqiniyu oilaviy holatini nahotki o'sha millioner bilmasa mazkur hol g'unajinni ho'kizning yoniga bog'lab qo'yish bilan baravar emasmi yasad aka katta odam dedi prodyuser gapini ikki qilolmayman sen ikkoving o'zlaringning guruhlaringga yangi nom topinglar jiyanim jamshid senlarga vaqtincha prodyuser ma'mur haydovchi texnik xodim bo'lib turadi to'ylarni topishda işte, shaxsan o'zim bosh qosh bo'laman lekin hozircha litsenziya olib bermayman avval o'zlaringni ko'rsatinglar bir ikki so'm ishlanglar iste'dodlaringni yana bir sinovdan o'tkazay charxlay agar birortasi toshkent shahrida toshobilda yoki viloyatlarda hujjatlaringni so'rasa dan xodimlari bilan kelishib postda ushlasa men turib beraman tushunarlimi nima artistning litsenziyasi bor deb o'ylaysanlarmi quyonlar ko'p viloyatlarda ham soliq to'lamay to'y o'tkazib yurganlar qancha lab burib gap ma'qulladi safara bir payt u hojatxonaga kirib men prodyuser bilan yolg'iz qoldim bizni dedi chingiz aka qadah ko'tarib menga bir ko'zini qisib qararkan anovi mehmonxonada ko'rib qolmaganmikansan degan gumondaman badanimga chumoli o'rmalab qolaman, sal bo'lmasa o'zimni yo'qotib qo'ydim qanaqasiga ko'rib qolaman chingiz aka sal avval barga vinoga kelgansan angrendaman deb aldagandim tan olaman lekin bu mening shaxsiy ishim birdan bizga ko'zing tushgan chunki fojiadan avval barda edik so'ng ortimizdan poylab borgansan nomerimizni bilib olgansan sanamning onasini boshlab kelib xullas bir ayolning boshiga yetding tuhmat qilmang ich ichimdan qaltirab hojatxona eshigiga qaradim safari haqiqatni bilsa adoyi tamom bo'lishi muqarrar edi keyin shou biznesni tushimda ham ko'rmayman ertaga kechqurun jamshid seni studiyaga olib boradi qolgan gapni o'sha yerda gaplashamiz nima demoqchi ekanimni tushunding a men bilan chumolicha ham tortishma agar sen am bilan bir bo'lib mehmonxonadagi qilmishing uchun o'zaro sud qilsang holingga maymunlar aza tutadi kalamushlar go'r qaziydi axir ming qilsa ham o'sha ayol sanamning onasi edi men chingiz aka ishoning u tufuk sachratib ammo ovozini pasaytirib dedi bizni podstavit qilding ilonsan tortishma men bilan uqdingmi safar chiqib avzoyimdan nimanidir sezdi yuragim qopqondagi yovvoyi hayvon kabi o'zini har yonga urayotganga o'xshardi baxtimga prodyuser boshqa og'iz ochmadi faqat ketayotganda menga istehzoli boqib safaraga imo qildi sanamxonim bir bitliqi shoir bilan yuradi aslida uni o'zbek shoirlari shoiri ham hisoblamaydi sababi oddiy sazoning dardi sher sherfurushlik sher sotib pul ishlash i to'g'ri qiladi o'zbek shoirlari aytmoqchimanki o'zingga yigit tanlayotganda er demoqchiman haqiqiylarni tanla shou biznesda artist adabiyotda shoir kuchli agar teskarisini qilsang ya'ni shou biznesda shoirni adabiyotda artistni tanlasang sen xafa bo'lma kuya g'irtahmoq hisoblanasan kelishdikmi bolangni o'pib qo'y ertagayoq yaxshiroq kvartira topib go'dakkinani enagaga ber u nega birdan senga yo'l yo'riq ko'rsatib qoldi g'ijindi safari ekni qulflab choshgoh mahal safari pastga tushdi domning orqa tomonidagi sartaroshxonaning mijozi emish bugun yaxshilab soch turmaklatsa kechqurun to'yga chiqarmish sen bilan ijodni shu hafta oxirida boshlaymiz dedi u chimirilib bugun hech qayoqqa chiqmaysanmi jamshid studiyaga olib ketarkan voy iblis chingiz aka aytdimi nega men bexabarman u bir nafas bosh qashib turdi da negadir yengil tortdi keyin qo'shiq xirgoyi qilib o'zini rosa ko'zguga soldi ikkimiz birga ishlashni istasang dedi u sir yashirmaysan bu bir ikkinchidan kecha bolangni bir daqiqaga bermay asabimni o'ynading yeb qo'ymaymanku agar qizingni berib turganingda eshakning yuragini yorardim qizimni hech nimaga aralashtirma iltimos unga enaga topmoqchimisan top sendan enaga afzal safara oq oh, sumkasini yelkaga tashlab menga omad tiladi va uyni shux xandon tark etdi murg'ak qizalog'im ham men bilan bitta kemada ekani alam qildi yagona ilinch tezroq shou biznesdan o'rnimni topish va shaxsiy hayotimni moliyalashtirish edi nazarimda pul yetishmovchiligi tufayligina qora kunlarni boshdan kechirayotgandim enaga topilmadi uzun bo'yli qorachadan kelgan shahlo ko'z yigit jamshid meni yo'qlab kelganida ahvolimga achindi sizga enaga kerakmi deb so'radi u bir ayolni bilaman studiyadan chiqib mashinamda unikiga boramiz bu kvartirada bolani kasal qilib qo'yasiz ku yuz ko'zidan qanday yigit ekanini o'qib olmoqchi bo'ldim u ham bir necha bor zimdan qarab qo'ydi kimligini bilolmagandirman ammo meni allaqachon kashf etib ulgurgandi oqibatda jiddiyligi o'rnini achinishga o'xshash xayrixohlik egalladi u shou biznesga kirib kelayotgan bo'lajak ma'murga emas qishlog'imiz ko'chasida qo'limdagi og'ir yukni olgan oddiy yigitga o'xshardi rahmat jamshid aka dedim jamshid deyavering biz tengqurmiz uylanganmisiz savolim g'alati chiqdi xuddi boshi ochiq bo'lsa men uchun ahamiyatlidek yo'q labining bir chetida kulimsirash ko'rindi uylanishga hali yoshlik qilaman keyin darhol savol uchdi katta ko'rinamanmi birovga qarab yoshini aytib berolmayman uzr uylanganingiz haqida ham so'ramasligim kerak edi aslida uzrli narsani men so'ramoqchi edim u eshikni qulfladi so'ng aselani qo'limda olib zinaga qadam qo'ydi mehribon qo'llar qizchamga ham yoqdi shekilli yig'lamadi nega ajrashgansiz yo rostini ayting yo hech nima demay qo'ya qoling faqat yolg'on gapirmang iltimos yomon joyga tushdim yomon joy qanaqa yana bir marta uzr birga ishlasak bilasiz ko'p savol beradiganlardan emasman qo'shiq kuylashni san'atkor bo'lishni kechayu kunduz o'ylardim ular esa hatto magnitofon eshitishimga vaqt berishmasdi uyda raqs tushayotganimni ko'rishsa tomi ketgan deb o'ylashardi tomi ketgan emas yengil yengiltakmiye tarbiyasizroqmi nima bo'lganda ham odamni yomonga chiqarib qo'yardi da kelin degani ular uchun faqat uy ro'zg'or ishlari bilan shug'ullanadigan chizgan chiziqdan chiqmaydigan eriga kechasi joriyalik qiladigan kalcho'ri boshqa hech kim emas kal cho'ri u nima degani so'radi jamshid soddadinlik bilan zinapoyaning burilish joyidagi supada to'xtab unga qayrilib qaradimda kulib yubordim qul bu erkak xizmatkor ayollarni cho'ri deyishadi kal cho'ri esa cho'rilarning orasida ham obro'i yo'q bir bechora xunuk xotin unga xo'jayinlari tugul o'zi qator cho'rilar ham ish buyurshaveradi men o'zimni shunday his qilardim bildingiz bildim lekin ishonmadim dedi jamshid qizchamni ko'tarib yonimdan jiddiy qiyofada o'tib birinchi qavat zinasiga tusharkan ma'murim shu ekan demak menga yo juda juda yaxshi bo'ladi yo sho'rimga sho'rva to'kiladi voy nega ishonmaysiz ovozimga nozli ohang qo'shdim bizda unaqa oila yo'q kelinlar va qaynonalar kelishmovchiligi kuchaygandan kuchayib oxir oqibat vaziyat shunday og'irlashadiki qaynona kelinni kelin qaynonani ko'rgani ko'zi otgani o'qi bo'lmaydi har ikki tomon ham so'raganlarga ayanchli sahnani tasvirlab berishadi tragediya muallif esa o'zlari chollarday fikrlaysiz gapni hazilga burdim faqat chol demang qizarib ketdi jamshid oq nexiada studiyaga yetib bordik mo'jazgina studiya shokolad rangida edi kiraverishdagi nim qorong'i xonaga divanlar qo'yilgan ro'paradagi charog'onxonadan shula urib turardi qizchamni quchoqlab divanga o'tirdim og'ziga so'rg'ich tutib tizzam bilan yengil tebrata boshladim ro'paradagi xonada hashamdor divanlar oynaband stollar devorlarda esa ramkaga solingan turli fotosurat faxriy yorliqlar hamda diplomlar ko'zga tashlanardi va bu makon haqiqiy san'atga xizmat qiladigan dargoh ekanini eslatardi ko'zga ko'rinmas shou biznes saltanatining markazi shu yermikin degan o'y ko'nglimdan kechdi ichkaridan bir necha qiz hashamdor xonaga chuq'urlashib chiqishdi da o'rtada to'xtab qolishdi sochi sariqqa bo'yalgan bo'ychani menga ko'rinib turardi uni tanidim yaqinda oynay jahonda klipi namoyish etilgan qiz suhbat ham aynan o'sha klip haqida edi meni tanqid qilishgani bilan adamlaru oyimlar maqtashdi boshqa nima kerak o'zlaring aytdinglar klipimning behayo joyi bormi yalang'och oyoqlarimni kattaplanda ko'rsatganmishman shu ham gapmi axir men mini yubkadamanku kalta fahmlar yalang'och bilan mini yubkadagi qizning farqiga boradilarmi yo hammasini bo'g'ib o'ldiraymi o'shalarning yo'q ular oyoqning farqiga borishmaydi degan javob eshitildi Yovoylar, chiyilladi qizlardan biri hammasining ichi qora shang'illadi boshqasi bitta klip olishning o'zi bo'ladimi ularga qolsa klip plip olinmaydi zamondan orqada qolib estradamizni ham butun dunyo oldida sharmanda qilamiz to'ppa to'g'ri qiyqirishdi qizlar tomoshabinga behayollarcha boqqanmishman hamon tutuni chiqardi yosh xonandaning smirdan turgan mavzaliy soqchisiga o'xshab kuylashim kerakmidi nima istashadi o'zi mendan qo'shiq klip bular odamlarning madaniy dam olishi uchun klip bilan birovni tarbiyalamaymanku qandaydir nasihatni uqtirishim kerak emish mena men birovga aql o'rgatamanmi eng yomon ko'rganim aql o'rgatuvchilar jamshid qizlar bilan quruqqina salomlashdi va ichkari xonaga adashmasam ovoz yozish bo'limiga eltuvchi yo'lakka kirib ketdi qizlar uning orqasidan lab burib bepisandlik bilan ko'z tashladilar biri kim bu shu yerda ko'p o'ralashib qoldi deb so'raganda sariq sochli xonanda chol laqabli yigitcha chingiz akaning jiyani deya javob berdi qizcham bezovta bo'lib so'rg'ichni chiqarib tashladi xijolat cheka boshladim xonanda qiz meni payqab shunchaki nigoh tashlab qo'ydi birovning hovlisiga kirsang chelak spurgi zambir g'altaklarga qarab qo'ygan kabi hissiz va bema'no nigoh edi bu endi o'zimni lo'li xotin his qilib ishqilib qo'limga sadaqa tashlab ketmasa deb qo'rqa boshladim yaxshiyam mashina kalitini o'ynab bashang kiyingan yigit kelib qoldi qizlar shiraga yopishgan pashshalardek uni qurshab olishdi o'zbekcha ruscha aralash hol ahvol so'rashishlar nihoyasiga yetgach yigitning ovozi xonani tutdi chaqalog'imizni rosa kuttirib qo'ydik qani ketdikmi men to'k urgandek sapchib tushdim biroq u shou biznesda javlon urayotgan klipmeykerning tug'ilgan kuniga borishini nazarda tutgan ekan hamma mashinaga borganda ko'rasizlar bunaqa serhasham dasturxon tantanali tug'ilgan kun hech qayerda bo'lmagan bo'lmaydi ham bunaqa klipmeyker ham hech qayerda yo'qda dedi qizlardan biri ular chapak chalib mayda qadamila quvlashib qiyqirishib yonginamdan o'tib ketishdi aqalli birortasi qayrilib boqmadi hol so'ramadi ular uchun hech kim emasligimni yana bir bor angladim har qalay sadaqa bermaganiga shukur shu topda endigina oynai jahonda klipi namoyish etilgan qandaydir oyimchalar bepisandlik qilishar ekan nima uchun chingiz aka meni studiyaga kerakli insondek safarasiz yolg'iz chaqirtirdi deb o'ylab sergak tortdim mehmonxonadagi voqea uchungina qudrati bo'lsa ters burilib ketardi mensiz ham kuni o'tadi ha husnim yaqin kishim yo'qligi yengil orzularim kabi vajlar chingiz akani menga bog'lab turardi Haliqa qizlarga esa hech bir ip bog'lamasdi bu yaxshimi albatta yomon xuddi kecha o'ylaganimdek halokatli edi u ketdimi charchoqdan ezilgan chingiz aka boshini ko'tardi meni tor xonalardan biriga prodyuser huzuriga boshlab kirgan jamshid eshik oldida to'xtab multinami deb so'radi senga gapirayotganim yo'q ketaver jamshid menga ma'noli nigoh tashlab eshikni tashqarisidan yopgach chingiz aka uf tortdi yomon charchadim u qayerda bu yerga kelmadimi ishqilib safarini so'rayotgan edi to'yi bor ekan dedim guruh nomini topdinglarmi yo'q o'ynab yuribsanlarmi bizmi menga qara zarnigor bu nimasi prodyuser kirtaygan ko'zlarini qadadi tushunaman qishloqdan kelgansan lekin sal bo'lsa ham sohamizdan xabaring borku oydan tushganga o'xshab muncha merosiraysan kim bu u asilaga qarata qo'l sermadi studiyada nima qilib yuribdi qo'lingda bola emas mikrofon bo'lishi kerak nega enaga topmading nima uchun yangi guruh haqida o'ylamading dugonang butunlay tamom bo'lgan senchi axir sohamizda bir soat ham imillash mujmallik paysalga solish yo'q balki artistlarga maza deb o'ylarsan unda katta xato qilasan eng azobli ish artistlarniki ertaga bir ikkita qo'shiq bilan televizorga chiqsang hamma seni taniydi mashhur qiyofaga aylanasan erinchoqliging shunaqa loqaydliging ishingga nopisandliging bilan shou biznesdan ketsang o'sha mashhurlik boshingga bitgan balo bo'ladi oddiy ishda ishlolmaysan bozorga borolmaysan qisqasi kuningni ko'ra olmaysan puling kamlik qilib bozordan kiyim olsang ham xalq qo'lini bigiz qilib ko'rsatadi anavi artistku buncha oddiy bo'lib qopti deb do'konda sotuvchi bo'lsang ham kun yo'q bu o'sha qo'shiqchi ku endi shunaqa ish qilyaptimi va hokazo shuning uchun san'atga kirdingmi mahkam ushlashing shart shou biznesdan yo katta boylik to'plab chiqib ketishing yo o'lib qutulishing kerak uchinchi yo'l sharmandalik tushundim chingiz aka deb yerga qaradim asela zaharli gaplarga aqli yetmasa da qo'rqqanidan yig'lab yubordi ismi nima prodyuserning peshanasi tirishdi asila uni enagaga topshirishing shart yaxshisi onangami opangami berib yubor o'zlari katta qilishadi yuzimda ayanch ifodasi zohir bo'ldi shekilli chingiz aka bosh egib asabiy chayqaldi chaqaloq bilan bir kun ham ishlolmaysan zarnigor dedi u g'ijirib guruh o'z faoliyatini boshlasa har kuni to'yga chiqasan ko'pincha uyingga tongga yaqin kelasan kunduz esa studiya san'atkorda bo'sh vaqt yo'qligini sen hozir tasavvur ham qilolmayapsan san'at seni shunday domiga tortib ketadiki o'zing ham bilmay qolasan har kuni to'y konsert tadbirlar har bir soating pulga aylanadi bir kun uyda o'tirsang bir million so'mdan quruq qolasan buning ustiga o'sha kungi zakazlarni rad etganing uchun boshingda kaltaklar sinadi bu degani seni oqim oqizib ketadi o'zingcha suzmaysan suzolmaysan enaga topaman jamshid yordamlashishga va'da berdi cholning ko'ngli xotinlarnikidan ham bo'sh bosh ko'tardi chingiz aka bitta narsani boshidan kelishib qo'yaylik uni o'ynash qilmaysan chol deb jamshidni aytyapman uqdingmi qayoqqa yetaklasang ketaveradi latta men uni odam qilmoqchiman tomirlarimga qon sig'may gupirib qo'lim musht bo'lib tuyuldi miyamda lo'q lo'q og'riq uyg'ondi biroq chingiz akaning ko'zlariga boqarkanman haqoratomuz gaplarga chidashga majbur ekanimni tushundim u bo'lmaysan desa qaysi go'rdan ish topaman kim menga guruh tashkil qilib beradi qo'limda chaqalog'im bilan a studiyadan chug'urlashib chiqqan haligi qizlar tug'ma baxtli edi men esa baxtsiz ular shunday xonadon farzandlariki san'atkor bo'lish orzusini aytsa shart sharoit qilib berishadi yo'l yo'riq ko'rsatadigan odamlar himoyachi yigitlar hamisha topiladi erga tegib chiqsa ham unaqalarga uylanadigan bo'ydoqlar uchraydi chingiz aka menga muomala qilgandek kimdir muomala qilib ko'rsinchi men sho'rpeshona baxtimni topguncha ona sutim og'zimdan kelishini o'ylab ich iç ichimdan ingrandim chingiz aka deb bolamni bag'rimga mahkamroq bosdim sizga kecha ham aytdim kayfingiz bor edi kulib qo'ydingiz men men san'atkor bo'lmoqchiman fohisha emas san'at uchun oilamdan voz kechdim fohishalik uchun emas siz undan jiyaningizdan hech xavotirlanmang jamshid menga qo'lini ham tekkizmaydi erim bilan ajrashganim uchun yengiltakka chiqarmang sazo bilan ham dedi u chingiz aka aytyapmanku alamdan yig'lamsiradim o'sha shoirvachcha yarim yil avval qishlog'iga daf bo'lgandi yana poytaxtga ki kelib qoldi kecha dugonang bilan ushlab olib burnini rosa ishqadim sevgiling mening falonchining pismadonchining hattoki yasad akaning qo'lidan o'tgan nima sen unga uylanmoqchimisan dedim g'urur purur bormi o'zi unda kallavaram shou biznes jinnisi bo'lmay qolgan chala artist safaraning hammaga yoyilib ketayotgan bu sirlardan boxabar bo'lib yuragim muzladi biroq yupanch beradigan jihati shu ediki bundayin hol safaraning yuzini qora qilib meni esa mashhurlik sari yo'l ochilganida ortiqcha hamruhdan xalos etishi mumkin edi chingiz aka qizchamga alam bilan ko'z tashladi iyagini o'ynatib tishlarini g'ijirlatdi senga yolg'iz kel deganmidim tushunmabsan bugun seni bir joyga olib bormoqchi edim uning ko'zidan ko'z uzmadim qayerga so'radim tomog'im quruqshab mehmonxonaga nima uchun chingiz aka ovozim qaltiragani yaqqol bilindi nima uchun bo'lardi men sening prodyuseringman qayerga borishni nima ish qilishni qaysi qo'shiqlarni qachon kuylashni men belgilayman o'zing chiqishing uchun puling yo'q yo'l yo'riqni bilmaysan hech kim seni tanimaydi ham keyin mening oldimda tiling qisiq joying bor prodyusering bo'lmaganimda ham gapimni o'tkaza olaman kecha aytdim sen sanamning onasini o'ldirding xo'sh ana shunaqa gaplar balki prodyuserlikni boshqacha tushunarsan kassirmi homiymi advokatmi yo'q to'g'ri tushunaman prodyuser bilan ishladingmi eting bizniki suyaging o'zingniki xohlasam butun yurtga mashhur bo'lasan xohlasam video roliklaring internetga chiqadi tomog'imga o'qchituvchi oh, cü, behuzur narsa tiqildi lekin chingiz aka sizdan iltimos dedim va endi oyog'im ham qaltiray boshladi qo'rqma shunchaki qizishib ketyapman niyatim yomon emas mehmonxonadagi kichkina konsert zalida kichkina tadbir bor edi chingiz aka qora xayollarimni to'zg'itib yubordi sahnaga chiqarding boshlarding ijodni sanamni chaqirmaganimning sababi kelajakda faqat sen bilan ishlamoqchiman sahnalar unga hayf konsertda zo'r odamlar bilan tanishtirardim foydasi tegardi yoshing o'n sakkizdami ha yana yigirma yil estradada ishlasang bo'ladi sanam esa ko'proq to'ylarda xizmat qilish uchun kerak basharasi o'zini tutishi ovozi karyera qilolmasligini yaqqol aytib turibdi lekin ko'p narsa pulga bog'liq bo'lgani uchun u bilan to'ylarga chiqasan shuning uchun uni haydab yubormayman sening yoningda bitta qiz bo'lishi kerak yakka o'zing to'ylarni eplashing qiyin bunga hali vaqt bor tushunding a tushundim gaplarim sanamga yetib borsa men uchun yo'qsan aytmayman dedim yengil tortib bo'pti ketaver eshikni ko'rsatdi o'rnimdan turganimda siniq ovozda shunday dedi zarnigor gapimni qanday tushunasan bilmadim ammo aytmasam bo'lmaydi men hayotimda uch marta katta xatoga yo'l qo'yganman uchalasi ham oila qurishim bilan bog'liq xotinlar hamisha boshimga yetgan unga indamay qarab turardim bolangni ota onangnikiga berib yuborish haqida jiddiyroq o'yla har oyda pul yuborib turamiz hech nimadan zoriqmaydi mehribon qo'llarda bo'ladi sen esa doim yonimda bo'larding birga ishlardik chingiz akani ayni damda xafa qilgim kelmayotganini his etdim shayton ko'nglimga cho'x tashladi biroq unga xotin bo'lishni ham istamasdim chingiz aka menga bir ikki yil shunda ham faqat ish va ijod yuzasidangina kerak edi la'nati xuddi hammasini sezayotgan kabi juda shoshmoqda edi qanidi tezroq o'z o'rnimni topa qolsam unga qiyo boqmay ketadigan kunlarim kelarmikan o'ylab ko'ray deb javob berdim men uylangan ayollar gapining davomini aytdi u o'z haq huquqini haddan tashqari talab etadigan tannozlar edi seni esa qishloqdagi to'yda ko'rganimdayoq yoqtirib qolganman toshkentda yashasam uyim joyim propiskam bo'lsa erim ijod qilishimga katta shart sharoit yaratib bersa deydigan qizlar ko'p sen ham shundaylardansan buni yaxshi bilaman ichimdan xijolatpazlik toshib keldi ammo terimga singib tashqariga bog'lanib chiqishga ulgurmay birdan nafratga aylandi o'zimdan nafratlandimmi chingiz akadanmi tushunolmadim kiprik qoqmay tikilib turardim qarshimdagi oshig'i olchi erkakka ajrashsam senga uylanaman buzuqchiliklar maishatparastlik jonimga tegdi nikohdan o'tib tinchgina yashaymiz ijod qilamiz bo'pti men boray chingiz aka deb eshik tutqichini tortdim bu gapimni ham dugonang eshitmasin agar bilib qolsa seni zaharlab o'ldirishi aniq o'ylaydiki men ikkinchi xotin qilib olaman lekin ikkinchi xotin bilan o'ynashning farqi osmon bilan yerchi u axloqsiz tarbiyasi buzuq qiz nafsi ham yovvoyi otnikidek ilk tanishganimizda birdaniga uy mashina kliplari uchun pul so'ragan mana senga haqiqiy basharasi dunyo go'zali ham shuncha narsa so'ramagan bo'lardi unga qaysi karomati uchun uy mashina pul beraman ayrim boylarga jazman bo'lib olib ishini bitirgan ashulachi qizlarga havas qilsa o'sha ashulachilarday bo'lsin eplasin olqindi hech balo qo'lidan kelmaydi shuni suvga aytsin bu ishlar gunoh ekanini bilaman chingiz aka deya eshikni yopib horg'in <laughs> va holdan toygan prodyuserni yolg'iz <laughs> qoldirdim studiyadagi mo'jazgina xona g'ij g'ijh naqs gunoh shiltalik qo'ng'izlarga to'lgan edi go'yo tezroq yurmasam ular tirqishlardan o'rmalab chiqib izimdan mo'rmalaq kabi bostirib keladigandek vahmga chu'lg'andim yig'ladimi bolamga mehribonlik bilan ko'z tashladi jamshid eshitildimi deb so'radim chingiz akaning haqoratdan to'ng kiygan gaplarini ayol boshim bilan ko'targanim uchun yigitning oldida xijolat chekishim mumkin edi ammo yo'q dedi u ovozidan xo'rligi kelayotgani sezilyapti yig'labdi bu asal qiz haqiqatan asila boyagi yig'isining aks sadosi o'laroq yig'lamoqdan beri bo'lmoqda edi eshigi oldidagi qorovul bilan xayrlashib ko'chaga chiqdik shahar havosi toza butun atmosferaga hurlik baxshlik unsurlari inib qolgan edi bu shaharda sal harakat qilsa odam o'z uz o'zidan baxtli bo'lib ketadigandek tuyulardi o'n daqiqalik yo'l mashinasiga kalit soldi jamshid u va'dasi bo'yicha enagalik qiladigan rus ayolnikiga olib bordi o jamshid sening oldingda juda xijolatdaman meni kechir dedi xotin bo'sag'adayoq umidimizni so'ndirib bola olib qo'ydim lekin enagalikka bir ayolni tavsiya etaman yaqinda samarqanddan kelgan kecha qarindoshi orqali ish surishtirgan edi enagalik yoki uy xizmatkorligi ismi nadejda telefon raqami hozir bloknotimni olib chiqay u lapanglab yonidagi xonaga kirib chiqdi xo'sh o topdim bu yerga bir qarindoshinikiga ye kelib şey yashayapti aytishlaricha ayniqsa yosh bolaga juda yaxshi qararmish professional kvartiralaring bormi hozircha kvartirasining sharoiti yomon dedi jamshid o'zining uyida qarab tura olmaydimi uning uyi yo'q qarindoshinikida de turibdi deyapmanku jamshid telefon raqamini olib gaplashdi nadejda bilan uchrashish ham qiyin bo'lmadi u ellik yoshlardagi istaraligina ayol bo'lib eski zamonda qurilgan uch qavatli uyning zina tagidagi xonadonida turarkan bir menga bir chaqaloqqa qarab muloyim ohangda dedi xo'p enagalik qilaman ammo bu yerda qarolmayman ko'ryapsiz ku eski uy menikiga ko'chib borasizlar dedi jamshid lekin deya ikkilanib qoldim chingiz akaning gapi miyamda bong urib dardu g'amimni qo'zg'ab yotgan chog'da bu yigit nima deydi nikohsiz birga yashaydigan yengiltak juvon degan nom olamanmi prodyuser bekorga so'kmagan bo'larkanda xonalar hammamizga yetadi jamshidning ko'zlarida fitna sezmadim men safara bilan bitta kvartirada turishga kelishganman dedim boshqa uy topaman agar yaxshilik qilish niyatingiz bo'lsa mayli topishga yordam bering ertasiga ish boshlash xususida nadejda bilan axtlashib ko'chaga chiqqanimizda jamshid sizni tushunmadim dedi norozi bo'lib vaqtincha o'z uyimdan joy beray desam qanaqa xayollarga bordingiz a agar safarani ham chaqirsangiz yo'q o'lsam ham uni uyimga qo'ymayman sizni bolangiz bilan aniqrog'i bolangiz hurmati uchun taklif etdim zarnigor axir ko'rdim ku ko, qanaqa joyda yashayotganingizni u bir restoranchining uyi safariga berib qo'yibdi uyog'ini tushunavering nima balo u shunchalar buzuqmi deb alamim bo'g'zimdan toshib chiqdi nega dugonamni hamma yomon qilaveradi yaqinda onasi o'ldi meni san'atga olib kirmoqchi uning soddaligidan foydalanib shu ko'ylakga solishgan bo'lsa chi jamshid shunchalar yengiltay ekan men emas ko'cha qizini sherik qilsa bo'lmasmidi yo'q u o'z kuchi bilan mashhur bo'la olmasidan vasvasaga tushib xato qilgan ma'murim tirsagimdan turtib mashina yoniga olib keldi orqa o'rindiqqa joylashishimga yordamlashdi so'ng rulga o'tirib xitob qildi shou biznesga xush kelibsiz nigor foyda chiqmaydi shou biznes emas bali battar ekan men sizga aytsam safaraning advokati bo'lolmaysiz chunki u qurbon emas va hech kim bechorani majburlayotgani ham yo'q e'tibor bersangiz kimdir nomusiga tegib qo'ygan ba'zi qizlarning keyingi hayoti ham izdan chiqadi to'g'ri birinchisida kuch ishlatishadi keyinchi nega keyin o'zlari yomon yo'lni tanlashadi men safariga o'xshaganlarga ikki dunyoda ham tushunmayman oilaga tupurdimi oila ham unga tupuradi qachon oilasiga tupuribdi oilasiga emas oilaga deyapman oila bu vaqt soati kelganda turmush qurib eri bola chaqasi bilan tinchgina el qatori yashash ro'zg'or baxti qarindosh urug' oldida yuzi yorug'lik va bir nima bir nimalar safara esa avval san'at karyera yulduzlik dedi qani qaniydi uning yigirma o'ttiz yildan keyingi hayotini ko'rsatadigan sehrli ko'zgu bo'lsa xor zor bo'lib yurganini ko'rardik na erning na bola chaqaning tayini bor voy dod vaqt orqaga qaytsa avvalo oila qurardim deb ho'ngrab yig'lardi qon qon yig'lardi oilaning o'rnini hech nima bosolmaydi boylik ham shon shuhrat ham chunki oila qurishni birov o'ylab topmagan oilasiz yashash odamni to'ppa to'g'ri jarga olib borishini ming yillar mobaynida insoniyat ko'rgan amin bo'lgan shu narsaga musulmon ham oila quradi nasroniy ham o'zbek ham oila quradi ingliz ham lekin kelib kelib qayerdagi bir artist qiz butun insoniyat tarixiga qarshi chiqib men avval san'atda nomimni chiqarib olay keyin oila quraman oila qochmaydi de deydi o'sha insoniyat tarixi bunaqa yulduz u yulduzchalarning necha mingtasini majaqlab tavbasiga tayantirgan oila qurish qochmaydi emish bekorni aytibsan oila qurish shunaqangi qochadiki qirq yoshingda ham quvib yetolmaysan oddiy haqiqat o'ttiz yoshga yetgan qizga bo'ydoy yigit uylanadimi bordir bitta ikkitasi tasodiflar lekin uyog'iga xotini o'lgan ajrashgan erkaklar hatto ikkinchi xotin o'ynash po'ynash qilib oluvchilar uchraydi shumi qizning pok orzusi axir hayotga bir marta kelamiz avval uylanmagan yigitga avval turmush qurmagan qiz yarashadi er ko'rmagan qiz bilan xotin ko'rmagan yigit juft bo'lishini standart baxt deb o'ylayman yo noto'g'ri gapiryapmanmi zarnigor orqangizdan chol deyisharkan dedim nima laqabingiz shunaqa ekan uzr o'zingizga ham aytib qo'yay dedim ha ahmoqlar laqab qo'yishni ham eplasha olmaydi jamshid mashina tezligini oshirdi shu kecha asela ikkimiz unikida tunadik supermarketga tushib kamida ellik ming so'mlik yegulik sut va pampers olib keldi keyin qolsammi ketsammi deb ikkilana boshlaganida chingiz akaning qalbimni nimtalagan gapini aytdim albatta faqat jamshidga taalluqli joyigacha tog'am shunaqa dedimi labi qimtildi uning xafa bo'lmang to'g'ri qilyapti tog'am meni emas men tog'amni yo'lga solmoqchiman dedi jamshid qani o'sha gaplarni menga aytsa aytolmaydi meni tarbiyalash niyati yo'q shunchaki sizni qizg'anyapti xolos ma'murlikdan olib tashlaydi desa o'rnimga dordan qochganlardan boshqa hech kimni topolmaydi ularga esa guruhni ishonarmidi kechirasiz kuya tog'am yaqinda sizga og'iz soladi xotini bilan oxirgi vaqtlarda umuman kelishmayapti ehtiyot bo'ling zarnigor alamdan bo'g'riqib stol ustidagi mashina kalitini oldi da chiqib ketdi eshik yopilgach xato qilganimni tushundim xafa bo'lmang tog'angiz to'g'ri qilyapti emish go'yoki men ko'pni ko'rgan juvonman va chingiz aka ogohlantirmasa jamshidga istagan vaqtda jazman bo'lishim muqarrardik ming afsuski ersiz ota onasiz do'stsiz mendek yosh sohibjamol juvonning kasb taqozosi ham shu edi ha kasb taqozosi shundagina bildim nega boshqa kasbdagi qiz juvonlardan yengiltaklar kam chiqadi yu bizda ko'p o'qituvchi hisobchi fabrika ishchisi ular kechasi hamkasblari bilan restoran yoki studiyada ishlamaydilar bir birini quchib axir bu rolku deyishadi ammo og'ushdagi vujud rostakam vujudku klip yoki kinoga tushmaydilar hissiyotlarni namoyish etib turli maqom qilishga majbur emaslar olis viloyatlarga xorijiy gastrollarga bormaydilar xonanda erkaklarning atrofida nozaninlar shunchalik ko'payib ketadiki ikkita xotin olib o'zlarini gunohdan tiymoqchi bo'lishadi bu ham kasb taqozosi istehzo qildim men agar o'shalar oddiy qorovul bo'lganidami ikkinchi xotinni tushlarida ham ko'rishmasdi biroq qaniydi shu ko'yi gunohdan tiyilib qolishsa taqdir senga hali xotinlar soni kerakmi men esa sifat bilan sinayman degan kabi yanada de yosh sohibjamol hurliqolarni unga yuboraveradi axiri boyaqish san'atkor taslim bo'lib ikkala xotiniga ham xiyonat qilishdan o'zga chora topolmaydi nihoyat telbalarcha o'zimni yo'qotib to artist ekansan o'la o'lguningcha gunohga botib qol deya qah qah urib kuldim biroq bu kulgi ayrim shou biznes vakillari ustidan emas o'zimning ustimdan kulganim edi ertalab Dasaval, Aloh, telefon jiringladi dastavval ovoz qayerdan chiqayotganini aniqlay olmadim aloq chaloq tushlar ko'rib yotgan emasmanmi telefon ham tushimda jumbushga kelyapti deb o'yladim asila yig'ladi ammo unga qaramasdan telefonga chopdim alo agar xotinim qo'ng'iroq qilganidami o'lib ketarding seni qarayu go'shakgni ko'tarib o'tiribsan dedi bir qiz kim bu kim bu jinni tanimadingmi tunashga qolayotgan joyingni bir og'iz aytib qo'yishni qachon o'rganasan u safari edi charchagandim kayfiyatim ham yo'q dedim bugunoq sotka sotib ol menga qo'ng'iroq qil jamshid aytmaganida uyingga qochib ketdi deb sendan voz kechib yubormoqchi edim u nima dedi kim chingiz akangda boshqa kim bo'lardi guruhga non topmabsanlar dedi bolamni olib borganim uchun rosa jahli chiqdi bola xalaqit beribdida safari bu bilan nima demoqchisan jamshidning xotini bo'lganida o'lib ketarding deding indamadim seningcha men qo'limda go'dagim bilan hazillashdim jamshid bo'ydoq o'rab olaman deb xayolingga ham keltirma demoqchiman axir bola norмалнi oiladan oyisi bilsa dorga osib ketmasin he <laughs> safari urushib qolamiz unga ishonaman chingiz akaga esa yo'q ishonmasang ishonma lekin meni o'zingga tenglashtirma o shundoq ham tengim bo'lolmaysan men bilan urushib shou biznesdagi kalxatingdan ayrilib qolma qizaloq oqibati ko'cha ekanini bilasan a anavi gapimni eslatib qo'yay mendan sir yashirsang ham ikkimiz dushmanmiz gapir chingiz aka nimalar dedi bugun guruhga nom topishimiz kerak silbi bo'ladi nom topish ham ish bo'ptimi silbi inglizcha so'zmi ma'nosi nima safari shunday beo'xshov kuldiki ertalabdan nasha chekib olmaganmikin degan gumonga bordim o'qi jinni dedi u teskari o'qidim iblis bu hazilga o'xshasa da chingiz aka tasdiqladi silbi esda qoladigan sirli va jarangdor nom emish xalq sirni darhol bilib qoladi undan ko'ra ochiqchasiga açıqçasige... ikki iblis agar chingiz akani ham qo'shadigan bo'lsak uch iblis desak yaxshiroq emasmidi mayli shou biznesda biznikidan rasvo nomlar tiqilib yotibdiku o'zimga taskin berdim birinchi to'ydan o'zimda yo'q sevinib qaytdim ko'zlangan mo'ljaldan ikki yuz ming so'm oshiqcha pul ishlagandik va hammasi avvalo mening sharofatimga ekanini jamshid ham tan oldi o'sha kunning o'zida nadejdaga maoshini oldindan to'lab qo'ydi multinaning ishi bilan qattiq band bo'lgan chingiz aka bizni ko'rishga kelolmadi chaqirmadi ham ammo qo'l telefonimga sim qoqib tabrikladi keyin seni ogohlantirganman zarnigor dedi ovoziga qahrli tus berib eshitishimcha jamshidning uyida yashayotganmishsan qizim ikkimizga qulay kvartira axtaryapman haligi enaga uyingda yotib qarayman degan jamshid biz bilan turmayapti enaga uchalamiz yashayapmiz prodyusering aslida men ekanimni esingdan chiqarma hamma joyda ko'zim qulog'im bor tushunding a tushundim qanaqa planlarim borligini ham bilasan chingiz aka shu haqda hozircha gaplashmaylik iltimos sabab sabab yo'q otam qatorisiz demoqchisan da u holda sen uchun hamma narsa qilib bera oladigan yosh yigitni ko'rsat otang bo'lib fotiha beray bu mavzularni nega ko'taryapsiz hayronman biz hozir ish ijod haqida ko'proq o'ylaylik hechham ko'nglimga qaramaysiz chingiz aka men ham odamman bo'pti ko'nglingga qarayman kinoya qildi u faqat ko'rsat o'sha ko'ngilni chingiz aka va malaylari yordamida jamshid poytaxt atrofidagi shahar tumanlaridan ko'plab to'ylar topa boshladi ko'p o'tmay el og'ziga tushdi havas qilishsa qarindoshinikiga ham chaqirishardi va tabiiyki davrada avvalgi tadbirdagilardan ko'pchiligi ishtirok etishardi zarnigorxon o'tgan galgidagidek raqs tushib kuylang deyishar ayovsiz pul qistirishar edi qistirmadan tushgan pullar nechog'lik rol o'ynashini bilgan xonanda qanchalar beparvolikka tirishmasin baribir xayoli pulda bo'larkan boz ustiga dastlabki to'ylar emasmi pulga och edik pulga chanqoq edik ko'nglimiz ham qo'limiz ham ko'zimiz ham pul pul deb zorlamoqda edi biroq hafta o'tmay kattaroq to'ylarda misimiz chiqa boshladi maktab ko'rmagan qizlar qanaqasiga professional xonanda bo'lsin ming umid qilganim bilan miyamning bir chetida o'shal haqiqat qarshisidagi ojizligimni anglardim jamshid repetitsiya uchun doimiy joy topishga majbur bo'ldi chingiz aka har bir qo'shiqni o'n yigirma marta repetitsiya qilsin bu yer qishloq emas o'z ustilarida jiddiyroq ishlasin deya jamshidni koyibdi so'ngra bizga ham aytmagan gapi qolmadi bunga ko'proq safari loyiq edi ayniqsa u yulduzning qo'shiqlarini umuman maromiga yetkaza olmasdi bukadak to'yda yo'limni to'sadi bu shayton deb endi avjga chiqmoqchi edi bo'lmadi qo'shiqni shunaqa buzib ayta boshladiki axiri bir odam so'kib berdi shayton sening emas sen shaytonning yo'lini to'sayapsan qo'lingdan kelgan qo'shiqni aytdi e yakshanbadan dushanbaga o'tar kechasi tonggacha studiya bo'sh ekan chingiz aka qo'shiq yozishga chaqirdi bordik menga qaralaring dedi bosh prodyuser g'azab bilan ikkovingdan ham tuzukkina xonanda chiqayotganda nega kasal sigirga o'xshab bo'shashib qoldinglar yana ozroq mehnat ozroq harakat kerak tamom keyin hammasi o'zgarib ketadi bir yilga qolmay o'z qo'shiqlaringni yoza boshlaysanlar u safariga yaqinlashdi sanam mabodo yulduzlikka erishib bo'ldim demayapsanmi yo'q ko'zini olaytirib qaradi safara men guruhni ko'tarishim kerak sening yuzingga qarab katta ishdan voz kecholmayman buning uchun o'zingdan o'pkalaysan Kelishdikmi? kelishmadiku hammasi tushunarli safari menga nafrat nafratomus qarab qo'ydi multina bilan shartnomam 3 yilga ekanidan yaxshi xabardorsan lekin tez orada butun hayotimni Silbiga bag'ishlayman Silbi o'z guruhim birinchi marta o'zim tashkil qilgan borlig'im O'qmadim-ku. hammasi tushunarli dedi safara yana menga nigoh tashlarkan tomi ketganmi buning labini burdi chingiz aka o'y jamshid to'y po'yda birontasi choynak otmadimi yulduz hosila ozoda gulsanam zulayho repertuarlaridan qo'shiqlar tanlangan ekan tonggacha yozdik endi fonogramma bilan hech qachon charchamaydiganday edim xursand bo'ldim osonroq yo'li bor ekanku nega yuz foiz jonli kuylab chiranib yuribmiz boz ustiga studiyada yozilgan qo'shiqning jarangdorligini aytmaysizmi ikki xonali kvartira topdim oyiga bir yuz ellik dollar safari ham bir uyga ko'chib o'tdi ammo bir oyga qolmay ulkoshonani ham burungi ahvolga soldi qo'ydi sazo hamon dumday ergashib yurardi yangi guruh haqida eshitib bir kuni menga ham qo'ng'iroq qilib hol ahvol so'ray boshladi sho'rtumshuq shoirning muddaosi aniq edi bizning meridianlarimiz uchrashmaydi dedim unga meridian nimaligini bilmaymanu ammo biz baribir uchrashamiz kalon kalondimoliila so'zladi u guruhlaringga qachon litsenziya olishmoqchi haqiqiy ijodni boshlasanglar bassakordan avval menga ishlaring tushadi bastakor nima deydi xorazmcha yo andijonchaga mos tushadigan she'r keltirishni buyuradi kim yozib beradi o'sha she'rni kitobdagi she'rlarga ishongan xonanda harom o'ladi aynan zakaz bo'yicha mos qilib yozish kerak telefonimni o'chirib qo'ydim o'zimni chingiz akaga sadoqatli ko'rsatish uchun imkoniyat tug'ilgan edi erkaklar qarmoq tashlamayaptimi deganida sazona aytdim sazoni qo'y shu hafta mulsina oilasi bilan dubayga uchib ketadi dedi chingiz aka o'n besh kun dam olishadi men bo'shman seni dala hovliga olib ketmoqchiman noto'g'ri tushunma bir ish bor xotinbozlikda nom chiqargan bosh prodyuserimizning dala hovlisida tiyramoqda nima ishi bo'lishi mumkin hammasi mumkinravshan edi biroq surbetlik menga ham yuqqan ekan chog'i ochiq taklifdan etim junjikmadi shu zahotiyoq ko'nglimdan o'tdi balki bu tinimsiz to'ylarga chiqish gohida to'y egalari bilan haq talashish gohida mast alas mehmonlar bilan g'ijillashish samarasidir nahotki kasbim yuzimni ochib yuborgan bo'lsa hozir esa shou biznes pillapoyalarining yuqori pog'onalariga ilintiradigan vallamatni ne bo'lganda ham yolg'onlar bilan vaqtincha avrab turishim lozim edi kuzda nima bor u yoqda chingiz aka dedim buning ustiga qizchamning mazasi yo'q meni ham to'g'ri tushuning prodyuseri o'ylab ham o'tirmadi kuzda nima bor deysanmi baribir hali san'atkorona hayot uchun yangisanda zarnigor g'o'rligingga qishloqda o'sganligingga hashamdor turmush tarzini ko'rmaganingga borasan senga o'xshaganlar mayovkalarga faqat bahorda chiqiladi cho'milishga faqat yozda boriladi deb o'ylashadi aslida hordiq chiqarish yurakning chigilini yozish yilning to'rt faslida uch yuz oltmish besh kunning istalgan vaqtida bo'laveradi buning uchun hamma shart sharoitlar bor chet el ham bir qadam antaliyaga bor yo'g'i qancha pul zarurligini bilarsan endi Antalya deysiz a odamni qo'rqitmang qizcham zarnigor birinchidan qizingni onangga berib yubor mablag' bilan ta'minlab qo'y buni senga aytganman o'n gulingdan bir guling ochilmagan yosh qizsan farzand tarbiyalayotganingga odam hayron qoladi ikkinchidan men maktab bolasi emas taqdiringni hal qiladigan xo'jayining homiying direktoring shefingman bolam kasal deb nega aldaysan aldamadim kasal bo'lsa do'xtirga olib bor tanish do'xtir kerak bo'lsa so'ra mendan nega yana yolg'oningda davom etyapsan qizchangni bir sutkada bir ko'rasanmi yo'qmi xudo biladi agar chindan ham yo'talib bo'talib qolgan bo'lsa hech qisi yo'q enagasi qarayveradi bormasakchi çi chingiz aka iltimos harhasha qildim boshqa bahona topolmay studiyada gaplashaylik quloq sol hech kimi yo'q bolali juvon toshkentga kelib birdan o'z yo'lini topib ketishi hatto boylik shuhrat do'st orttirishi dargumon lekin bu senga nasib etdi sening yo'ling erkin va ijodiy yo'l erkin qushsan bugun studiyada ertaga teatrda indin kurortdasan haqqing bor bularga zarnigor va bularning bari kimning sharofati bilan odamlar eshitadi uyalaman axir seni o'ynashlikka taklif etayotganim yo'q nimadan uyalasan senga o'xshagan qancha qancha qizlar san'atda hech vaqoga olmay ikki qo'lini burniga tiqib ko'chada qolib ketyapti dugonangga qara o'n yildan so'ng ham na puli na obro'yi bo'ladi chunki u o'z qadrini bilmaydi ko'proq pul ishlab qolsam yutaman deb o'ylaydi xuddi ko'chadagi yengiltak xotinlarga o'xshab to'g'ri chingiz aka pul uchun hamma narsaga tayyor inson ayniqsa agar u ayol kishi bo'lsa menga qara sendan to'g'rimi yo noto'g'ri deb so'raganim yo'q ko'p chaynalma dala hovlida faqat ikkimiz bo'lmaymiz dilijon degan qo'shiqchini eshitganmisan u ham boradi shovqin suronli shaharda shamoldek tez zamonda kim ham senga bemalol o'tirib shou biznesning ikir chikirlariyu boshqa baloyi battarlarini tushuntirardi dala hovlida ikki kun kabobxo'rlik sho'raxo'rlik qilib hammasini gaplashib olamiz xohlasang boshqa san'atkor xotinlarni ham chaqirtiraman faqat mahliyo dema changakdagi bir to'yda yallachilar meni dilijonga mengzab qo'shiq ayttirgani kechagidek yodimda edi shou biznesni tark etib izsiz yo'qolgan xonandani o'shandan buyon o'zimga yaqin olardim ammo shu damgacha ro'para kelmagandim unga nadiya opadan so'ray agar asilaga ikki kun qarab turaman desa bu yerda mening gapim gap qanaqadir nyankalar bilan boshimni qotirma chingiz akaning ovozi dag'allashdi endi sen ham sekin asta katta artist bo'lyapsan o'zingdan urug'lar bilan muomala qilishni xo'p deyishni o'rgan fil ish bilan murojaat qilganda qari sichqondan ruxsat so'ralmaydi bildingmi xo'p dedim beixtiyor mana bu boshqa gap xirilladi prodyuser to'qqizda tayyor tur ertalab ketishimdan sal avval safara qo'ng'iroq qilgan edi muhim ish bilan ikki kunga jo'nayotganimni aytdi u jig'ib yiyron bo'lib qayoqqa deb so'radi haqiqatni aytarmidim bir tanishim bilan dam olib kelaman dedim kim deb turib oldi u istagan odami bilan ketadi surishtirmaymanku ammo mening yo'rig'imga chiday olmadi ikkimiz sal bo'lmasa adbada tushib qoldik tarozi posongisining men tomoni og'ir kelmoqda safara borgan sayin vaznini yo'qotmoqda edi qo'ling baland kelayotganda cho'chimas ekansan shunday bo'lsa da hozircha chingiz çi, aka bilan o'rtamizda mustahkam rishta yo'q shu vajdan safaraning chinqiriqlariga chidashga majbur edim uyingdan bir qadam chiqmasdan meni kut amr etdi dag'dag'alarining oxirida sazo bilan gaplashib yuribdi deb o'ylayapsanmi safara o'sha chala shoirni gapirma menga o'shqirdi g'azabdan o'zini tiyolmay zarnigor nega bunaqa qilyapsan sir yashirmaymiz deganmiz ku to'xta to'xta multina oilasi bilan emiratga ketyapti deb eshitgandim demak chingiz aka shu hafta bo'sh to'g'risini ayt biron joyga taklif etdimi boshimni shunaqa og'itib yubordingki deb qizil tugmachani bosdim qayta qayta qo'ng'iroq qildi ammo telefonimni ovozsiz holatga solib qo'ydim nega endi ikki kunga ajablandi nadejda qarorimni eshitgach kim bilan kim bilan deyapsizmi hayronligimni yashirmay ko'z tashladim unga buni sizga aytolmayman menimcha bilishingiz shart emas u maoshini olyapti indamaygina ko'nadi degan xayolda edim ko'zlari tubidagi beqiyos norozilikni ko'rib avvaliga ensam qotdi keyin jahlim chiqdi nega menga bunaqa qarayapti qarindoshim bo'lsa ham boshqa gap edi shu yoshida begona shaharda yolg'iz yashab yurganiga qaraganda yoshligida kim bo'lgani ma'lum qo'shimcha haq to'layman dedim men ham nigohimga norizo ma'no berib asila ko'krakdan chiqqan mensiz ham bir ikki kun yig'lamaydi qiynalmaysiz nadiya opa qiynalmayman do'kondan hamma yeguliklarni olib kelib beraman qaytgunimcha ostona ham xatlamaysiz qizalog'im o'kinayotgan kabi au deb zorlana boshladi nadejda ko'ksiga bosib ko'tarib ohista tebranar ekan battar qov'oq solib dedi hali yoshsan zarnigor o'zbek qizi musulmon farzandi bo'lsang yarashadimi shu yurishing nadiya opa ko'zlarim ola kula bo'ldiyu nima nadiya opa shu kungacha indamadim to'g'ri yuribdiku dedim lekin endi sezyapmanki yomon yo'lga kiryapsan bilasanmi men kimman pianinochiman tabriklayman o'ttiz yil pianinodan dars berib baribir san'atning mohiyatini yaxshi tushuna olmadim shuning uchun sahnaga chiqmadi sen esa ko'rib turibman notalarni tushunmay yulduz bo'lmoqchisan umringda biror soz yoki pianino chalganmisan nadiya opa qichqirdim unga yana bildik dunyoga mashhur maestro ekansiz nega unday enagalik qilib yuribsiz nega umr bo'yi hech nimaga erishmagansiz ko'zgu qarshisida to'xtab o'zimga o'zim gapirdim tavba bu kishi nega menga tashlanib qoldi bir ishni qoyillatib qo'ygan bo'lsa ekan na kasbining na oilasining tayini bor men faqat pianinoni emas bolalarni ham yaxshi ko'raman qolaversa san'atga aloqasi bo'lgan har bir odam seningcha nima uchun yulduz bo'lishi kerak ekan unutma yulduz degani hamma narsani qoyillatib qo'ydi degani emas minglab ahmoqlar takasaltanglar axloqiy chuvrindilar ham gohida xuddi o'zlariga o'xshagan ahmoq takasaltang chuvrindilarni ko'klarga ko'tarib yulduz qilib qo'yishi mumkin bu go'yoki kutilmaganda bozorda piyoz qimmat bo'lib ketganga o'xshaydi piyoz qimmat bo'lgani bilan nonning o'rnini bosa oladimi oltinning narxi bilan tenglasha oladimi qayrilib qaragandim asila mitti ko'zlari bilan meni axtardi yo tavba nadejda uchun mening bolam go'yoki san'at edi qolgan umrni unga baxshida etishga tayyor edi u boshimni qotirmangda enagalikda davom eting men qizimga enaga olganman o'zimga emas dedim boshqa gap topolmay sen xafa bo'lma rostini aytishni yaxshi ko'raman o'sha şey piyozning vaqtincha qimmatligining o'z sabablari bo'lgandek ayrim qo'shtirnoq ichidagi san'atkorlarning ham yolg'on shuhrat qozonishi sabablari bor bu Bo sabab ertaga o'z kuchini yo'qotadi va mashhurlik qanday kelgan bo'lsa shunday ketadi butun umrini yolg'on ishga baxshida etadiganlarga yurakdan achinaman men esa shaxsiy hayotimga aralashadiganlarni yoqtirmayman san'atni tushunmay turib san'at osmonida porlab turishga intilishing aqlga sig'maydida axir zarnigor bilib turib ichimda qanday saqlay shunchaki vaqtincha yalt etib yonasanu o'chasan uchar yulduz bo'lasan xolos yuragim achishganidan gapiryapman bir qizim borligini aytganman esini tanigandan beri uni san'at olamiga yaqin qilib tarbiyaladim xo'sh xalq artisti bo'ldimi oddiy uy bekasi hamdardlik bildiraman nadya opa hazillashma senga to'g'ri gapiryapman uning ismi marina hozir ikki o'g'li ikki qizi bor qishloqda yashaydi o'zbekka turmushga chiqqan mening haqiqiy san'at asarlarim farzandlarim deydi u eski gaplar deb labimga pamada sura boshladim hatto uning ham musiqiy bilimi senikidan o'n marta ortiq har kimniki o'ziga oy ko'rinar ko'ziga marina san'atni sevardi lekin artistlikni emas bu gapimni mag'zini chaqsang dahshatli mantiq kelib chiqadi sen esa artistlikni shunday sevasanki ta'riflab bo'lmaydigandek tuyuladi lekin e'tibor bersa senga pul shon shuhrat qo'lingni sovuq suvga ham urmay maishat bilan yashash yoqadi artistlikdan shuni axtarayapsan bu aslida artistlikning o'zini yaxshi ko'rmaysan degani artist to'ylarda qo'shiq kuylamasin aksincha shoirlar she'r aytsinu odamlar pul qistirsin degan qonun chiqsa qasam ichib aytamanki sen qo'shiqchilikni tashlab she'r yozishni o'rganayotgan bo'larding unga qahr bilan tikildim ammo shu topda yuzimga yolg'ondakam qahr tusini berishga majbur edim voy bu buncha malomat toqqa bormay bugun boshqa enaga topish bilan shug'ullansam bo'larkan dedim aha toqqa boryapman degin uyingdan kimdir so'rab kelsa bor haqiqatni aytaman xafa bo'lma nadejda bolamni bag'riga <laughs> bosib divanga o'tirdi achchiq gaplarimdan so'ng boshqa enaga topishingga ishonmayman chunki yangi enaga maosh olsam bas bekam bilan ishim yo'q deydiganlardan bo'ladi loqaydligidan tez orada <laughs> charchaysan yaqinlarim uchun o'lganman toqqa emas mozorga <laughs> ketganimni aytsangiz ham mayli deb sumkani yelkamga osib chiqib ketdim meni kim bbrar, bilar, deyb, Bırak, menge, koyuşu, ham axtarib kelardi uyimni biror qarindoshim bilarmidi deb o'yladim biroq dala hovlidan qaytganimda taqdir menga qanday uchrashuv hozirlab qo'yishi xayolimning yetti ko'chasiga ham kelmadi nazarimda bir umr to'ylarda yallachilik qilib butun dunyoni yallachilik bilan zabt etmoqchi edim baxt shu edi bundan boshqa voqea hodisalar esa baxtimga dars darz olmasdi yettinchi bir biridan yomon kunlarim pastda chingiz aka kutib turgan edi orqa o'rindiqqa o'tirarkanman ajablangan namo holda dilijonni so'radim prodyuser tezlik almashtirgichni yengil surib dedi u boshqa mashinada boradi ya'ni yigitining mashina shiddat bilan olg'a intilib ravon yo'l o'rtasiga chiqib olgach yo'lakdan shoshib kelayotgan safarini ko'rdim baxtimga u sal befarosatroq edi o'z prodyuserining ulog'ini tanimadi dilijon jufti bilan borsa bundan chiqdi men ham juftim bilan borayotgan ekanmanda dedim ichimda albatta bunga o'zim ko'ndim meni hech kim majburlamadi battar bo'l nima gaplar rulni boshqarayotgan joyida qayrilib menga qaradi chingiz aka tinchlik dedim iymanib sazo nima deydi oldi qochdi gaplardan boshqa nima ham derdi chingiz aka litsenziya olsalaring menga ishlaring tushadi xorazmcha andijoncha qo'shiqqa mos she'rlar topilishi oson emasmish tentak e'tibor berganmisan u o'zini yulduz hisoblaydi shoirmisan o'z qavmingga o'xshab yurda hadeb san'atkor qizlarning etagiga osilishingga balo bormi agar yana bir marta gap ocsa menga ayt orqasiga shunday boplab tepamanki onasining oldiga borib tushadi dala hovliga 2 soatda yetdik bunchalik uzoq deb o'ylamagandim tog' bag'rida huvillab yotgan uychalar allaqachon barglarni to'kib ma'yus tikilib turgan daraxtlar osmonni qoplagan xosiyatsiz bulutlar barchasi mening fojiamga alomat edi edidilijon umuman kelmasa ovloq makonda ikki kun qolib ketsam a qabilidagi vahimali hissiyotlarga chulg'anib yuragim uvishdi biroq mashinadan turli mahsulotlar yeguliklar va ichimliklarni oshxonaga tashib boshlamasiga yuz gramm aroq ichib kolbasa bilan yumshoq nonni gazak qilganimizdan so'ng iblis kuchini ko'rsatib yengil tortgandek bo'ldim albatta bu rasvo etguvchi yengillik edi o'zimni yupatdim bunda yurgan bitta men emas ku million million so'mim bo'lganida bu ko'yga tushmasdim falak mulsinanikidek boylik bermagani uchun shu qadar gunohkormanmi darvozaga zanjir ilib kelayotganimda chingiz aka xotiniga buyurgan kabi mashinaning ham eshigini yop demak yomg'ir yog'adiganga o'xshaydi dedi ichkariga kirganimda o'pkaladim dilijon keladi degansiz kelsin siz bilan yolg'iz qolmayman rostini aytsam ular ertaga bir kecha kunduzga mehmonimiz bo'lishadi nega biz bugun keldik chingiz aka polni g'ijirlatib yaqinlashdi sohib sohibjamollarni ko'rib suyulishiga guvoh bo'lganman ammo chindan suyulganda aft angori butkul o'zgarib piyanistalarga o'xshab qolarkan ikki qo'lida ikki qadah ko'zlari yiltillab jilmaydi tili uchida ajib qo'shiqlar notalarga o'xshash qushchalarga aylanib ana mana uchaman deb turardi bugun qo'lingni so'ramoqchiman zarnigor tilim inon ixtiyorimsiz so'zlamoqqa jazm etdi men oila emasman o'zingiz tushunasiz chingiz aka axir u qadah tutdi kravat qirg'og'iga o'tirdik men ajrashdim dedi u nechanchi marta uylanasiz ajrashasiz uylanasiz ajrash plastinkang aylanib qoldimi labimga barmoq bosdi u xotinlarim san'atdan yiroq edi avval aytganimdek hammasi beloruchkalar sen esa meni boshingda ko'tarib yurasan yana ajrashadi deb o'ylasang xato qilasan oddiy qizni yulduz darajasiga chiqarib ajrashamanmi ha hademay ellikka so'ng oltmishga chiqaman sendek yosh go'zal ofatijonni bundan keyin ham topa olamanmi yo'q ajrashishlar jonimga tekkan zarnigor mana shunaqa ba'zan palapartish gapiraman xatbu yil emas chingiz aka antiqa mavjudotni tomosha qilayotgandek ajablanib tikildi va to'satdan qah qah urib kulib yubordi men ham kulgiga qo'shildim ichimizdagi aroq tanamizni po'stakdek qoqib changimizni chiqarmoqda edi bu yil emas qiyqirdim tog'i toshlarni larzaga solib rostdan aytyapman chingiz aka hatto ertaga ham emas bugun bugun derdi mast prodyuser yomg'ir shovullab yog'di kechga yaqin tindi ammo uzib uzib tun bo'yi yog'ib chiqdi shu kecha ilk bor sigareta chekdim chingiz akaning to'shak chetida ichimlik xo'plab yomg'irli derazaga tikilib o'tirishi menga ham yoqdi ikki uch yo'taldimu keyin o'rganib qoldim har safar yuvinish xonasiga kirganimda o'zimdan badbo'y hid burgqsayotganini sezardim aroq sigareta begona odam hidi shunchalik qotib uxlabmanki chingiz aka bir necha bor siltaganda ham uyg'ona uyg'onaolmadim mehmonlar kelishdi bir soatdan beri signal chalib mashinaning ham ichini kuydirdi dedi prodyuser xirillab buncha qotding a ey senga gapiryapman tur soat o'n bir bo'lgan edi momiq sochiqlardan birini olib yuvinish xonasiga kirgan edim prodyuser eshikni tepdi kutib olasanmi desam yana o'sha yoqqa kirdingmi ming marta yuvinganing bilan gunohlaring yuvilib ketmaydi hey juda ham shoshildim axir dilijon kelgan uni kuttirib qo'yish gunoh boz ustiga aybimni ko'z ko'z qilib dushda ushlanib qolganimcha yursa tovonidan so'zlasa tilidan boqsa ko'zidan o't chaqnaydigan qiz bo'lmaymanmi nihoyat ming bir istixola bilan shosha pisha chopib chiqqanimda ro'paramda turgan kishiga ko'zim tushib dahshatdan toshdek qotdim boshida shlyapa egniga nimcha olgan so'nggi urfdagi oqargan jinsi kiygan kishi tug'ilib o'sgan tumanimning mashhur otarchisi prodyuserimning kursdoshi qishlog'imizning qator qator to'ylarini o'tkazib yuradigan taniqli mahalliy shaxs nafaqat meni oilamdagilarni ham besh qo'lday taniydigan esonboy aka edi u menga men unga baqirayib qoldik ha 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 chingiz akaning yoqimsiz kulgusi tog'u toshni larzaga keltirdi yo'q tog'u toshni emas qalbimni qalbimga qo'shib butun vujudimni tilka pora etdi to'ylar repetitsiyalar va kechagi gunohkor tun yuzimni ochib har qanday vaziyatdan chiqib ketguvchi qildi faoliyatimga xalaqit berguvchi ijobiy ammo endilikda kaminaga nokerak xislatlarni yengdim deb o'ylagandim chuchvarani xom sanagan ekanman yigiti bilan qo'l ushlashib yurganida otasiga duch kelgan bokira qizdek o'zimni yo'qotdim qo'ydim zarnigormisan esonboy akaning qoshlari chimirildi bir zumda o'pkasi chiqib qora qizil tusga kirdi eson nahotki tanmayapsan. ikkilanmagin kulgidan o'zini olmasdi prodyuserim senga aytgandim men uni sevaman sevib qolganman axir baribir unga uylanaman deganimda ham ishonmaganding mana yaqinda to'yimiz bo'ladi albatta sen aytaman kelasan ichkariga qochib kirmoqchi bo'ldim. Ammo dala hovli afsonaviy g'or emas ku ketaversang ketaversang necha zamonlar o'tgach poklanib chiqsang qayoqqa ham berkinardim chi dedi chingiz aka yelkamga qo'l tashlab surbetlik yordamga keldi yuzimning terisini qalin qilib assalomu alaykum es eson aka deb dovdiradim bu yerda nima qilib yuribsiz qiziq bo'ldi <laughs> yu deya esonboy aka prodyuserimga alam bilan qaradi bezovta nigohi kimnidir axtardi shundagina dilijon yodimga tushib mashinalar sari ko'z yugurtirdim tavba yo'lakdan oq ro'mol o'ragan ozg'in qarimsiq ayol ko'tarilib kelmoqda edi shumi dilijon oradan o'n yil ham o'tmadi bunchalar qarib bunchalar taqvodor bo'lib qoldi u taqvodorligiga yanglish nisbat beribman dala hovli sahnaga chiqqanida qo'lidagi sigaretaga ko'zim tushdi oq ro'mol esa ayrim sharq mamlakatlaridagi rusumdan ko'r ko'rona o'g'irlangan moda ekan xolos meni kechir og'ayni bu vaqtda prodyuserim esonboy akani quchoqlab tilyog'lamalik qilmoqda edi bunchalik xafa bo'lishingni bilmagandim syurpriz edi ku naq yuraging to'xtab qolayozdi ya o madonna u kursdoshini quchog'idan bo'shatib dilijonni ham bag'riga bosdi kulbayi vayronamizga kelmaganlarga ham bir asr bo'ldilar a valijon aytganidek qadamlaringizga hasan akaning otlari chingiz aka bilasizmi kimsiz dedi dilijon chetga tutun puflab kazolsiz iye bu qanaqa kompliment jin emas jinlar ursin sizni agar o'sha jonivor bo'lsam demak siz kazasiz biologik muvozaratni buzmange ular odobsizlarcha hol ahvol so'rashishgach ajralishdi shunda ham dilijon men bilan so'rashmay atrofni o'rab turgan archazorlarga qoyalarga nazar soldi kuz bo'lsa ham olam naqadar go'zal dedi dimog'ini to'ldirib nafas olarkan tanishing bu zarnigor deb chingiz aka menga ishora qildi salom dedi dilijon takabburlikka aslo xiyonat qilmasdan meniki ham qo'zida shou biznesning zulmatga burkangan orqa tomoni haqida ma'lumot beradigan muallimaning ma'ruzasidan benasib qolsam qolamanki dumimni likillatmayman quruqqina manzirat qildim salom qani oshxonaga marhamat u mening xotinim ortimdan pichirladi prodyuser yangisi ha o'lmang qizingiz qatori ku chaqib oldi dilijon shaxsiy hayot o'z nomi bilan shaxsiy hayot unga hech kimning aralashishga haqqi yo'q qolaversa yigirma yosh kichik tugul qirq yosh kichikka uylansa ham musulmonchilikka to'g'ri keladi ho nikohsiz yurish musulmonchilikka to'g'ri kelarmikan o'lay agar hali nikoh o'qitmagansiz hamma gapirsa ham siz gapirmang nima hoy esonchik o'rtog'ingizning gapini eshitdingizmi nega damingiz ichingizga tushib qoldi zarnigor eson yashaydigan tumandan ikkovi bir birini eb juda yaxshi taniydi ertaga zarnigor xotinni ko'rib tog'da siz bilan yurganini aitsa tamom chingiz aka tomni ko'targudek qah urib kuldi dilijon ham prodyuserdan qolishmadi men va esonboy aka garangsib turardik bomba portlab quloq miyamiz karaxt bo'lgan faqat ko'zlarimizgina tiriklikdan dalolat berardi buni qarang a aytdim a nega rangi bo'zarib qoldi vaqtinchalik juftiga shafqat qilmadi dilijon boyagina yo'lda ochilib sochilib sizni maqtab kelayotgandi yulduzni benarvon uradi deydimi e to'g'ri chapak chaldi prodyuserim lekin narvondan foydalanmayman doim lift bilan chiqaman esonboy aka uchun bir kecha kunduz dozaq azobiga aylanadi deb xato o'ylagan ekanman uchinchi yo to'rtinchi qadahdan so'ng bahri dili ochildi shayton suvi vijdon iymon or nomus o'tlariga suv quyishini eshitgandim ammo odamni bu qadar o'zgartirishini o'z öz ko'zim bilan ko'rmagandim men ham o'ynab yurganim yo'q dedi u xotinim ko'nglimga yoqqanida atrofimda parvona bo'lganida yuragimdagi gaplarni topib topib gapirganida faqat uni derdim chingiz hozir ko'rsang avvalgidan besh battar semirib ketgan odamga doim norozi qarab turadi yurish turishi nafas olishi nafas chiqarishi hamma narsasi norozilik kino yoqmaydi musiqa yoqmaydi nuqul qon bosimi oshib pishillab yelpinib o'tiradi semizligini ko'tara olmaganidan oyog'i og'riydi unga o'n besh yil avval aytganman hoy sal o'zingga qarab yur mashq qil ertalablari chop zarilmi degan odamlardan uyalishini pesh qilgan hatto ustimdan kulgan hozirgi ahvoldan uyalsin chalasavod o'qimagan qoloq tupoy oldida so'kining orqadan emas e'tiroz bildirdi chingiz aka zarnigor to'satdan esonboy aka menga murojaat etdi boya chingiz xotinni ko'rsa chaqib beradi dedi sen rostdan ham chaq u bilsin ayollik latofatini saqlab qololmagani uchun bilsinki men har gal toshkentga ke kelganimda jononlar bilan ko'ngilxushlik qilaman jononlar yana boshqasi bormi yolg'ondakam po'psa qildi dilijon kerak bo'lsa uylanaman ham qo'llari musht bo'lib tugildi esonboy akaning ko'nglimdagidek xotin bilan yashashga mening ham haqqim bor mana bu yerimda tosh emas yurak urib turibdi yurak voy bu binoyiday odam desam qip qizil jinni ekansizku dedi dilijon e qani oldik qadah ko'tardi chingiz aka hammamizning ham ko'ksimizdagi yurak hammamiz ham odamdek yashashni xohlaymiz kim to'qlikka sho'xlik qiladi hech kim bu yurishimiz haq gapni aytsam baxt izlash yo'qotilgan huzur halovatni topish ishlatilmay yotgan ma'naviy va moddiy kuchlarni ishlatish biror boyvachcha bezorlik qilsa to'qlikka sho'xlik deyishadi balki u ham o'zini o'zi axtarayotgandir balki u ham kuchini qayerga ishlatishni bilmayotgandir bola uchun ota onasi aybdor bo'lsa biz uchun turmush o'rtoqlarimiz aybdor ko'ngildan yashaganimizda hech qachon bu yerda to'planmasdik qilmasdik bu gunohlarni ming la'nat oldik goh shodmonlikka goh g'am g'urbatga qorishib ketmoqda edi shuni anglardimki biz o'zimizni axtarmayotgan edik aksincha tobora yo'qotib borardik chingiz aka ularning ko'z oldida mendan bo'sa oldi yulduz bo'lishimni bashorat etdi keyin qaynatma sho'rva pishirish uchun qozon boshiga yubordi qozon biqirlab qaynayotganda olovga termulib ko'ksimda mahzunlik zerikish hissini tuydim sigareta yodimga tushdi axir kecha chekishni boshlaganman ku shu payt dilijon uydan chiqib men tomon yurdi yo'l Yör yo'lakka sigareta tutatdi va darhol ko'zimdagi ma'noni o'qib chekasanmi ma? deb qutini uzatdi nikotin qorishgan tutunni yutib olovga tikilib qoldik qozondan quyuq bug' ko'tarilmoqda havo keskin sovigan yomg'ir tomchilamoqda edi boshimizda ayvonning shiferli tomi agar bu damlarim halol pok o'tayotgan bo'lgandami yonimda puldor erim qizim asila eh bir kam dunyo meni ne ko'ylarga solmoqdasan nima yetishmayotganini aytchi dedi dilijon masalan variant bermayman buni o'zing bilishing kerak biror narsa ichmoqchimisiz qo'ysangchi qo'l silkidi sobiq xonanda musiqa yetishmayapti qo'shiq yetishmayapti biz san'at odamlarimiz lekin qana ashula negadir chingiz aka ham magnitofonni uni qo'y o'zingchi demak sen ham mendeksan chingiz akang ham demoqchimanki aslida biz yurak yurakdan qo'shiqni sevmaymiz qo'shiq bir vosita xolos pulga shon shuhratga unvonga yetkazadigan lift ha chingiz aytganidek lift kliplaring bormi hozircha qo'shig'im ham yo'q opa bundan chiqdi odamsan fuqarosan ammo san'at sohasida hech kimsan lekin qoyil chingizni ilintirib to'g'ri qilibsan u seni yuqoriga olib chiqishga qurbi yetadi faqat bo'shashma shustray bo'l endi ijodni boshlagan kezlarim bir dugonam bor edi iste'dodi sen bilan menikidek o'rta o'rtamiyona tag'in miyona, orta miyona deganimni no ko'nglingga olma buyuk iste'dod sohiblari chingizga o'xshaganlar bilan o'ralashib yurmaydi xullas u kun kunora uy atrofidagi hashamatli do'konga kirardi husn malohatiga noz bilan yurishiga libos tanlashdagi didiga umuman bizda bo'lgan barcha ajoyib xislatlarga ega ekaniga gap yo'q edi xonanda bo'lish uchun harakatlari ham chakki emasdi yu shu pul o'lgur yetishmasdi da buni qara bir boyvachcha yigit ham qimmatbaho mollar do'konining xaridori ekan dugonamni bir necha marta do'konda uchratib tanishishni ko'nglga tugib qo'ygan ekan konsertda ko'rgach e bu artist qiz ekanku deb qarmoq tashlabdi odamlar shunaqa ikki go'zalni ya'ni biri uy bekasi biri xonanda yonma yon qo'yib qaysi birini tanlaysan desa xonandani tanlaydi ular dastlab do'konda uchrashib ul bul xarid qilib yurishdi keyin ko'chada ham uchrasha boshlashdi oxir oqibat qiz o'sha tovlamachining gaplariga uchib nomusidan ayrildi yuziga qora chaplandi qo'shiq yozish klip uchun pul undira olmadi sho'rlik menga dardlarini aytib qirq kecha kunduz yig'lagan sudga bermadimi qanaqa sud yigit shirasini so'rib olgach puchog'ini boshqalarga ravo ko'rib umrbod qutulish uchun sodda dugonamga boplab tuzoq qo'ygan go'yoki xiyonat ustida ushladim deb orani ochiq qilgan ikkala qulog'ing bilan ham eshit prodyuser yoki birorta boyni og'dirdingmi marraga yetdim deb o'ylama ehtiyot bo'l o'sha dugonamga o'xshab dodingni hech kimga aytolmay aro yo'lda qolib ketma shundaylar borki kliping uchun ming dollar ham bermaydi yuz ikki yuz dollari bilan esa mushuk oftobga chiqarmidi sizni ham aldashga urinishganmi aldashga urinish deysanmi ular urinmaydilar jon jahlari bilan tirishib harakat qiladilar sen esa ayyor bo'l nozik nuqtalarni bil bir yigit parvona bo'la boshladi deylik har kuni tushlikka yoki kechki ovqatga taklif etadi kuryerdan gullar yuboradi bayramlarda romantik sovg'alar hadya qiladi bu mehribonchiliklarga uchma klip uchun uch ming dollar yetmayapti ber bersa unga qiyo boqishing mumkin gullar uchun sotilish bu qorni och sigirning chirmovuqni ko'rganda tamshanganiga o'xshaydi tutun ufurdi u men hammasidan qutulganman litsenziyangizni bekor qilishgani rostmi kim bekor qiladi besh xonali uy oldim yevropa uslubida ta'mirladim mashinam bor kelinchaklar uchun salon ochdim biznesimdan pul tinimsiz tomib turibdi Aychi, endi menga shou biznes kerakmi hech qachon qaytmayman san'atga kimlar uchundir qo'shiq aytish ahmoqxona talablarini bajarish ayrim nokaslarga past ketish kechalari uyqudan qolish hammasidan qutuldim sen uchun esa zarnigor endi boshlanyapti achinaman senga nozikkina qushcha dilijonning tanasidan so'ng musiqa qo'yildi vals tushdik tushlikka erkaklar o'z qo'llari bilan kabob pishirishdi eng qaynoq xushchaqchaqlik onlaridagina g'urbatni unutardim ammo xayol o'tmay yana yuragim siqila boshlardi zarnigor dedi kechki payt ortimdan chiqqan esonboy aka shu rostmi ha qaynatma sho'rva ham pishay deb qoldi rosa ezilib degandim u o'y deb gandiraklagancha qozonga engashdi kim sendan sho'rvani so'rayapti to'y rostmi mâ deyapman ana u bilan chingiz esonboy aka mast bo'lib qolibsiz ichkariga kiring sovqatasiz tumanimizning otarchisi atrofga alangladi menga dilijon kerak emas dedi qo'l sermab mashhur bo'lgan bo'lsa o'ziga u hammadan qolgan iltimos to'yni to'xtat yoningda o'sgan gulni birov yulib ketsa alam qilarkan men ham senga befarq emasman boshimda ko'tarib yuraman to'xtatasanmi to'xtatsam sizga nima deya unga nafrat bilan boqdim yuragimdan vijirlab boshimga chiqqan qahru g'azab ko'zimni yoshlantirib yubordi yana nimadir demoqchi edim bo'g'zimga tiqilgan achchiq narsani yutishga majbur bo'ldim gapirolmadim o'kirib yig'lab yubormaganimga hayron edim vo darix ikki kunda boshimda ikki malomat biri gunohga botirdi ikkinchisi ham fahsh balchig'iga bulg'ashga umidvor shunchalar umidvorki o'zing bilasan esonboy aka bir chetga tuflab gandiraklab ortiga burildi hammang shunaqasan dedi to'ng'illadi qo'li bilan g'alati qiliq qildi tog'da o'tgan ikki kunni hayotimning eng qora rasvo damlari deb hisobladim biroq g'urur yo'lida isyon ko'tarolmasdim prodyuserimning o'ynashi bo'lib qolganim haqidagi ma'lumot nafaqat ma'lumot ba shohidlik esonboy akaning qo'lida edi baxtimga chingiz aka va uning o'rtasidagi do'stlik omonat bo'lsin aks holda otarchimiz meni izmiga solishi uchun sirlarimni fosh etish bilan qo'rqitib dunyodagi eng jirkanch talablarni qo'yishi mumkinligini tushundim yo esimni yig'ib olishim yo butunlay surbetga aylanib shaytoniy zirhga o'ralishim darkor edi afsus esim kirmadi mashhur xonanda niqobi orqasida meni chorlayotgan shon shuhrat va boylik vasvasasi sari intilar ekanman nima qurbonlik bo'lsa ko'z ham yumib o'tirmay beraverdim shaharga kirib kelganimizda yana ko'zguga qaradim yo al hazar aroq sigareta va zino yuzimni xuddi dilijonnikidek so'lg'in qilib qo'ygandi biz endi doim birgamiz qizargan ko'zlarini qadadi prodyuser uning nigohida xu o'sha mehmonxonada safara bilan qo'lga tushganidagi kabi allanechuk loqaydlik ma'nosini ko'rdim u oila qurishni taklif etganida bir necha marta uylanganini dugonam ikkisini tutib olganim xayolimga da kelmaganiga ilk bor hayron qoldim aslida menda na rashk na iffat bor ekan xayr dedim va ijara uy yo'lagidan tez tez yurib ketdim hozir yuqoriga chiqaman qizimni o'paman nadejdaning kinoyalariga chidayman deb xayolimdan o'tkazdim oh sho'rpeshona zarnigor uyga kir taqdir seni kimga ro'para qilishini ko'rib qon yig'laysan demadi hech kim chuqur uh tortib qo'ng'iroq tugmachasini bosdim jiring jiring hozir degan ovoz eshitildi olisdan nadejda har kungidek eshik ochdi biroq u boshdan oyoq yap ki, yangi libosda edi bilardimki yangi kiyimlari yo'q va o'tgan ikki kun mobaynida qizimni tashlab bozorga tushishi ham haqiqatdan yiroq u keldi dedi de nadejda de, ichkari xonani ko'rsatib shunda bo'sag'ada turgan ikki erkak va bir ayolning poyavzaliga ko'zim tushdi odam topmas ijara uyimga kim mehmon bo'lib keldi ekan deb ikki qadam tashladim yondagi ochiq eshikdan ichkaridagilar ko'rindi yo falakning qudratidan esonboy akaga duch kelganimda ham bunchalar qo'rqib ketmagandim qo'limdan sumkam tushib muvozanatni yo'qotdim e yaxshiyam enaga suyab qoldi ha bu o'sha dedi o'rnidan turgan bir ayol shu payt erkak ham u asilani tizzasiga olib o'tirgandi oyoqqa qalqdi men esa maryusa yanga va erining bu yerga qanday kelib qolganiga aqlim yetmay garang edim dunyo shunchalar tor bo'ladimi erimning changa qishlog'i qayoqda-yu, azim toshkent shahridagi minglab uylardan biridagi ijara uyim qayoqda salom dedim tilim zo'rg'a aylanib ey tangrim bo'sag'ada yana bir juft erkaklar poyavzali turgandi unisi kim bo'ldi ekan deb xonaga ko'z yugurtirdim ammo ko'zlarim boshqa hech kimni ko'rmadi kimsan bo'lib chiqsa til tortmay o'lsam kerak degan iqror qalbimga bolta kabi urildi nahotki u meni olib ketishga kelgan Uylangyan edi ku marusa yanganing eri ya'ni kim kimsanning amakisi asilani qo'lidan qo'ymay bo'ynini silkib jur'atsiz ovozda aligi oldi tog'dagi ikki kunlik ishratdan qaytgan sobiq kelinni ko'rgan erkak xuddi aybdordek xijolatbazlikda turardi bolani kimga berishni bilolmay darhol ko'rpachaga o'tirg'izib bosh qashidi nadejda bolamni ko'tardi erkak yanada xijolat chekib allanima deya ming'illadi bu qizim marina dedi nadejda maryusa yangaga imo qilib aytgandimku u qishloqda yashaydi deb bunisini ham taniysan kuyovim hammalaring bir biringni taniydiganga o'xshaysan ular to'y taraddudi bilan bir damasni kira qilib toshkentga kelishgan ekan qo'ng'iroqlashdik topishdik bir payt suratingni ko'rib senga qiziqib qolishdi shu san'atkoringiz bizning kelin bo'lib chiqadi deyishdi tasodifni qara xuddi o'zi deb maryusayanga qo'limdan yetaklab ko'rpachaga o'tirg'izdi xuddi o'zi lekin namuncha oyimchamizning ranglari qog'oz bo'lib ketdi tovuq havosi yoqmadimi deyman qandaysiz toshkentlarda yashayapman katta san'atkor bo'ldim deng voy bo rostdan ham qip qizil artistga aylanib ketibsizku tog' dedim u bosh chayqadim toqqa borganim yo'q deb aldamoqchi edim lekin ular havosi yoqmadi degan ma'noda tushunishdi shunday paytda tog'da balo bormidi bidilladim maryusayenga oyday qishloqni tashlab to'rtta devorning orasiga kelgan go'r bo'ladimi tovni sog'inadi dalani sog'inadi keyin erni ham sog'inadi shuda boshqa nima biz damasdan xabar olaylik ming'illadi eri keyin balkonga qarab ovozini ko'tardi zafar nima qilyapsan balkonda tushib pushib ketdingmi nima balo ketdik bular orqamizdan chiqaveradi omad mendan butunlay yuz o'girib shu dam balkondan kimsaning sinfdoshi zafar chiqib keldi dastlab u ichkarida nima voqea bo'layotganini tushunolmadi menga tikilib qolgan ko'yi havoni hidladi xonani qimmatbaho atir hidi tutgan edi o'sha o'sha taltayib turish xiralik va bepisandlik aralash ammo yomonlik sezilmaydigan nigoh zarnigor dedi ko'zlarini katta katta ochib ey chindan bu kimsan jo'raning avvalgi xotini ku assalomu alaykum Mo'insa. sizni hozir derazadan ko'rdim yomon o'zgarib ketibsiz e shu domda yashaydigan garodskoy qiz deb o'ylabman tanimabman miq etib og'iz ochmadim taqdir mushtga aylanib boshimga bir urib tentak qilib qo'ygan edi aho o'sha kelinchaklik kunlarimda ko'cha chetiga kul to'kishga chiqqanimda qo'limdan ushlagan yigit edi u dastidan qaynonam qanaqa janjal ko'targan edi yovvoyilar qorin ham qo'yibdi yuzi tandirdan uzilgan nondek ko'pchib qizarib turibdi o'shanda sevgan qizinikiga sovchi yuborgan ammo rad javobini aytishgan edi kimga uylangan ekan degan o'y o'tdi ko'nglimdan o'tdiyu ichimda jerkidim qo'y shularni bunaqalar birovga kuyadimi aroq ichadi sigareta chekadi bir ikki so'kinadi keyin yangalari ko'rsatgan boshqa qizga uylanadi ketadi umrida qizning qo'lidan ushlaolmagan emasmi ko'rmaganning ko'rgani qursin umr bo'yi qishloq xotinining atrofida girdi kapalak bo'lib yurishadi mana ularning hayoti qismati marusa yanga uzatgan choyni yutoqib ichdim adashmasam erining sovugan choyi edi yolg'onni davom ettirishga majburligimni tushundim o'lganimning kunidan boshimni ko'tarib kechadan buyon mazam yo'q yoqmaydigan nimadir yedim shekilli asila yaxshimi dedim juda sog'indim uni kel qizim otasining nusxachasi ekan mo'yinsa zafarning og'zi tinmadi marusa yanganing eri tashqariga tortqilasa ham g'aroyib maxluqqa duch kelgan kabi ko'zi yiltirab shang'illardi rasmga tushirib changakka olib ketamiz yo'q yo'q undan ko'ra o'zini berib yuboring damasimda bir aylanib kelsin otasini ko'rsin keyin o'zim tashlab ketaman esingizdami bir qizga sovchi yuborganim yaqinda o'shanga uylandim yangasi bilan ham tanishadi Bo'ldi. marusa yanganing eri axiyri oshkora achiqlanib, zafarni siltab tortdi ketdik juda og'zingning qulfi ochilib qoldi da sen bolaning bu yerda qiladigan ishing yo'q ularni pastda kutib turamiz orqamizdan darrov tushadi tezroq tushinglar kutamiz taqdirning ikkinchi mushti tayyor turgan ekan shu topda ostonadagilar orasidan sirg'alib safara ichkariga o'tib oldi yolg'onchi ham kulib ham alamdan qichqirdi menga tanishim bilan toqqa ketyapman desang biror dugonasinikigadirda deb ishonibman chingiz akaning dala hovlisiga boribsanku safara o'chir ovozingni ko'zlarim qinidan chiqib ketayozdi ikkoving ikki kun yo'q bo'pib ketdinge ja ishq o'yini qilibsanlar a voy pismig' u nogahon ayyorlik bilan og'zini bekitib hammaga bir bir qarab chiqdi voy kim bular assalom men uyni sotish uchun egasi klient olib kelibdimi desam qarindoshlarmisiz men safaraman bitta rayondamiz. yaxshimisizlar holim tang edi erim va o'zimning yaqinlarim doim agar artistlik yo'lini tanlasang birovlarning qo'lida o'yinchoq bo'lasan chunki na puling na suyaydigan odaming bor deguvchi edi isbotini ko'rib turibdilar hali changak qishlog'iga so'ng o'zimizning tumanga ona qishlog'imga gap tarqaydi bu borada safara ham barcha dushmanlarimga jon jon deb ko'maklashadiganga o'xshab qoldi kimga tuhmat qilyapsan hammani o'zingdek fohisha deb bilma dedim uyatdan lov lov yonib men o'shanaqamanmi ko'zlari o'ynadi safaraning avval o'zingga boq dugonam bilan dadasining bog'iga bordik qizlar bilan dam oldik tuhmating uchun javob berasan yoki pardaxol opaga ichgan qasamimni buzishni xohlayapsanmi voy voy prodyuseringni o'z homiyingni otang qatori jazmaningni fosh qilmoqchimisan tuzini yeb tuzig'iga tupur endi xuddi menikiga tupurgandek u bilan dala hovlida ikki kun birga bo'lganingni shunday isbotlab beramanki og'zingni ham ocholmaysan qanday dugonang bor ediki dadasining bog'iga olib boradigan o'chir tuhmatkash tepangda xudo bor nega o'zingni bularga pok qilib ko'rsatyapsan safara menga o'shqirib eshikka yurdi qizcham chirillab yig'lay boshladi boshida aytganman dedi safara og'zidan tupuk sachratib qo'shiqchi qizlarga erkaklar ko'p og'iz soladi mensiz birortasi bilan gaplashma yo'ldan uradi deb ranging ham aytib turibdi bo'yning ko'karganiga qara hatto ro'mol po'mol bilan yashirmabsan ham ular salgina ko'z kus qisib qo'yganidan orqalaridan chopib ketding uyat zarnigor meni ham mana bu qarindoshlaringni ham sharmanda qilding uzr sizlar kimlari bo'lasizlar erining chechasiman dedi marusi yanga tumshayib illo dadil ohangda ya'ni kelinoyisi mana u kishi u turmush o'rtog'ini ko'rsatdi erining amakisi bo'ladi qizchasining enagasi esa mening enam o'z tuqqan enam ana xolos chapak chaldi safara gaplarimga ishonmasangiz nadejda opadan so'raysiz erkaklar chidayolmay padezga chiqib ketishdi men safari bilan sal bo'lmasa soch yurishdim ammo nadejda va marusayanga ajratib qo'yishdi hali ko'rasan safari barmog'ini nuqib po'pisa qilgancha ko'zdan yo'qoldi tuhmat qilyapti u qasamxo'r qiz deb ich ichimdan o'zimni majburlab ho'ng ho'ng yig'ladim o'tiraylik dedi xomush tortgan maryusa yanga yashayversang ko'p narsani ko'rasan deyishgandi kechagina kuyovini yaqiniga jo'latmagan nozli kelinchakning ahvoli ko'rmasligim ham kuymasligim ham kerak edi bas yanga meni tinch qo'ying dedim zor qaqshab eh zarnigor nimalar qilib yuribsiz kuyganimdan gapiryapman kuyganimdan nadejda qizini turtdi ular qabr boshida turgandek birdan sukut saqlashdi asila ham yig'idan to'xtadi men ham safarani qarg'ab qarg'ab aselani bahona izmida ovuta boshladim biroz o'tib marusa yanga dedi enam toshkentga opasini izlab kelib mana ish ham topib shu yerda qolib ketibdi taqdirni qarang kelin enam sizning bolangizga enaga bo'pti ipodromga zafarning damasini zakaz qilib kelib bahonada enamni ham topdim sizni ham mening aytadigan gapim shuki kelinjon bu yo'ldan qayting ko'rgan kechirganimizni hech kimga aytmaymiz zafarga ham o'zim qasam ichtiraman qishloqqa qaytib turmush quring munday chiqin xor bo'lib yurmang bu gaplar ming marta aytilgan dedim boshimni ham qilib qaytmayman nima men buzuqchilik qilib yuribmanmi san'atkor bo'lmoqchiman shou biznesni bilasiz qachon Ka qarama mish mish tuhmat ig'vo janjal mening ham boshimga oila yoki san'atni tanlash cheki tushgan kelin shundaylarni ko'rasizki oila hamda san'at bitta bo'p peshonasiga yozilgan afsus biz bilan sizda unday bo'lmadi oilani tanladim lekin afsus qilmayman sizchi bunday saylov boshingizga tushib xato yo'lni tanlayapsiz u tanlagan yo'l san'at ham emas dedi nadejda hazin tovushda maslahatga zor emasman meni tinch qo'yinglar bo'ldi dedim marisa yanga qo'limni silab oxirgi gapini aytdi enam uyingizda yashamaydi enagalik ham qilmaydi zarnigor bizdan xafa bo'lmang mayli nega deb so'ramaysizmi yo'q o'zim ochig'ini ayta qolay kimsan ham bizning uydagilar ham shaxsiy hayotimni teleserial ko'rganday tomosha qilishini istamayman naдежda opaga shuncha qilgan xizmatlari uchun rahmat bugundan boshlab boshqa enaga axtaraman eng muhim gapim safaraning tuhmatlarini qishloqqa tashimang iltimos men yaqinda turmushga chiqyapman toshkentda yashaydigan san'at sohasida ishlaydigan obro'li boy va meni tushungan insonga dugonangiz ta'riflagan kishigami qaysi otangiz qatori dediku men sizga siz menga hech kimsiz kimga turmushga chiqishim bilan ishingiz bo'lmasin yaxshiyam o'zingiz birinchi bo'lib gap ochdingiz onangizga ham javob ketsin siz ham tezroq keting ular bir biila ko'z urishtirishdi bu yerdagi gapni tashmayman qo'rqmang dedi maryuse yanga lekin adresingizni qudalarga yetkizdiraman yetkazing men ertaga ko'chib ketaman kvartira berishdi bu kecha asila ikkimiz yotdik endi umrbod poklana olmasligimni bilib yostiqqa yuzimni bostimda tun oqquncha ko'z yosh to'kdim uydan yangi kelin kuyov xonasidagi ohori to'kilmagan ko'rpa to'shak va liboslarning muattar isi kelayotgandek tuyulardi eh oppoq tongdek osuda va pok kelinlik davrima bir ajoyib uyim bor edi qaylarga ketdi hamma havas qilgan bebaho davrim bunchalar tez bunchalar qaytmas ekan u davrlar baxtimga ertasiga repetitsiya ham to'y ham yo'q edi jamshid bilan kechqurungacha shahar kezib aselaga boshqa enaga topdik jamshid ikki kun yo'qolganimning sababidan boxabar shekilli avvalgidek ochilib gaplashmadi shou biznes odamni emas undagi eng yaxshi xislatlarni yeydimen esa kimsam bilan allaqachon ajrashib ketganimga qaramay maryusa yanga kelin quda kabi so'zlarni tilga olganiga hayron edim go'yo baxtim hali halokat choxiga qulab tushmagandek edi va men o'la o'lguncha ularga kelin hisoblanardim sak otillik ijara uydan tezroq daf bo'lmog'im lozim edi boshpana masalasida chingiz akaga noiloj qo'ng'iroq qildim qizingni qishloqqa berib yubor seni uyimga olib ketaman birga yashaymiz dedi eski rejasini qo'zg'ab ko'p vaqtim ko'chada to'y hashamda o'tsa da asiladan yiroqda yashash oson emasdi bir kun kelib ahvolim yaxshilanib ketadi qizim uchun bo'sh vaqt topaman hayotimni qizimga bag'ishlayman deb kutardim yomon ikkilandim aftidan prodyuser har jihatdan g'oliblikka erishmoqda edi g'oliblikka erishgani sayin men ham yaqinlarimdan shunchalar yiroqlashib borardim esonboy aka safara maryusa yanga zafar kabilar agar turmushga chiqmasam istalgan vaqtda nomimni bulg'ab tashlashlari mumkin edi da xotiningiz qayerda so'radim prodyuserdan uyda lekin seni chilonzordagi boshqa uyimga joylashtiraman xo'sh bolangni nima qilding o'ylab ko'ray deb xo'rsindim ko'nglimga qaramaysiz demoqchi edim o'tgan galgi qo'lansa javobi yodimga tushib aytmay qo'ya qoldim biroq aselani yuzlab chaqirim olisdagi onamnikiga tashlab kelishni emas safarani o'yladim biz hamon bitta guruh edik tishimni tishimga bosib undan o'ch olish uchun payt poylardim albatta chingiz akaning chilonzordagi uyiga ko'chib borsam oila qursam o'z qo'shig'imni kuylab oynay jahonga chiqsam achchiqdan achchiq açıq zarbalar bergan bo'lardim kuyib o'lardi u qizimni jo'nata olmayman dedim kechqurun oshiq prodyuserimga juda bolajon chiqib qoldingda tun javob eshitildi go'shakning narigi tomonidan so'ngra qattiq tomoq qirib oldi axir o'zim tuqqanman o'z bolam yetimxonaga tashlab kel befarzand oilalarga sot tiriklay ko'm deyapmanmi ma? men ham musulmonman insonman onalik nima sendan yaxshi tushunaman menga qara bugun o'nta qo'shiq gaplashdim hammasini sen kuylaysan yurasanmi aai sanamga o'xshab endi bo'sh vaqting umuman bo'lmaydi bolangga baribir qaray olmaysan hamma narsaga roziman lekin bolamni berib yuborolmayman undan ajralsam o'laman chingiz aka qishloqdagilar qaray olmaydi echiktirib qo'yadi hech iloji yo'qmi dag' qildi prodyuser chingiz akajon iltimos yalindim nozli ohangda o'zingiz dunyodagi eng yaxshi odamsiz ku men axir axir kimga berib yuboraman norasida go'dakkinamni onam qari kasalman singillarim yosh opamlar o'z ro'zg'ori bilan chuvalashib yuradi pochchamlarning hammasi kambag'al hech iloji yo'qmi deb sendan so'rayapman aravani quruq olib qochma yo'q chingiz aka bir nafas jim turdi keyin mayli sen aytgancha bo'lsin dedi meni quvontirib lekin doim unga enaga qaraydi bizga aytmoqchimanki ijodga karyeraga xalaqit bermasin xo'pmi rahmat minnatdorchilik bildirar ekanman haqiqatdan hammasiga rozi ekanligimni his etdim zero aslida chingiz aka ko'p narsa va'da bermagandi na qonuniy xotinman na huquqiy jihatdan o'z qo'shiqlarimga uy joyimga egaman tanilib olay dedim ichimda undan katta homiylar chiqadi boshida menga bepisand qaragani to'liq shart sharoit yaratib bermagani asilani qizim demagani uchun shunday kuydirib ketamanki shou biznesni kuzatib yuribman barcha qiyinchilik tanilguningcha ko'chko'ronim bitta jiguliga ham yo'q bo'lmadi chilonzorga ko'chdim yangi enaga surxondaryodan kelgan o'ttiz yoshlardagi ayol bo'lib bolamni xuddi qishlog'imdagi buvijonlarga o'xshab parvarishlardi qo'lida lag'mon yedirgani nonni chaynab bergani uchun koyidim chingiz akaning uyini ko'rib voy muncha yaxshi deb ichini tortib kinnasini solaverdi shu uyning egasi bilan turmush qurdim opa dedim unga hozircha birinchi xotinidan ajrashgani yo'q ikki kunda bir kelib turadi aselaning xonasidan chiqmaysiz yig'latmaysiz hech kim bilan telefonda gaplashmaysiz qisqasi bu yerda borligingiz bilinmasin o'zingiz tushunasiz nozik odamlar ortiqcha odamni yoqtirishmaydi u yog'idan o'ylanmang dedi enaga qotirib qo'yamiz shundaymi aselaxon qizcham tugmachadek ko'zlarini menga qadab barmog'ini so'rdi uning yuzida mendan xavotir olayotganga o'xshash qandaydir ifoda zohir edi shu kuni safara qo'ng'iroq qildi yonida jamshid ham bor ekan avval u gapirdi zarnigor ertaga to'y bor yaxshi joylashib oldingizmi mana safaraga beryapman alo ha xa o'rtoq haliyam arazlab yuribsanmi o'zingcha mendan qochmoqchi bo'lib qayerga ko'chding menga gapirma gaplashadigan gapim yo'q silbi nima bo'ladi kuldi u hozir chetroqqa chiqay zarnigor seni toshkentga yaxshi niyatda olib kelganman sog'liging uchun men javob beraman bildingmi chingiz aka bilan toqqa ketayotganini yashirganing judayam haddingdan oshish bilib qo'y ko'rding o'zimni bosib ololmadim axboroting uchun chingiz aka menga uylanyapti bugun chilonzordagi uyiga ko'chib o'tdim bo'yimda ham bor chingiz o'lsa ham senga uylanmaydi bilasanmi u orqangdan nima degan bir <laughs> ikki yil yursa bo'ladigan yangi narsa ana shunaqasan sen yilning to'rt <laughs> faslida senga o'xshaganlarning to'rttasini <laughs> topadi necha marta uylanib necha marta ajrashganini bilasan lekin qancha xushtori bo'lgani tushunga ham kirmagan aytganday uni qanday o'ynatib yurganimni mehmonxonada ko'rgansan ku o'l o'zingni buncha arzon garovga sotmay g'urursiz o'zing o'l senga yaxshi bo'lsin deb yuragimni achitsam buncha jirillaysan ko'rnamak o'zing ko'rnamak bo'pti menga nima to'tiqush taqdiring o'zingniki pishirgan <imitation> oshingni men ichmayman bugun jamshid yangi studiyaga olib boradi yuzma yuz gaplashaylik hozir vannangga kirib yuzingni yaxshilab yuv iloji bo'lsa g'isht bilan ishqala uyqungdan uyg'ona olmay asabimni o'ynayapsan homiladorman deb ikkinchi gapirma bopladim quvondim ichimda biroq ko'zguga qarab qo'rqib ketdim chindan ham homilador bo'lsamchi nega bunchalik o'zgarib boryapman nazarimda yuzimda dog'lar ham ko'zga tashlanganday edi shosha pisha şey, ishqalay boshladim gohida sabab besabab vahimaga tushishimni payqadim vasvasa ham bejiz emasdi men shou biznes ostonasidagi balchiqqa g'arq bo'lish ehtimoli tahdid solayotgan baxtiqaro juvon edim chingiz aka ko'rimsiz bir studiyani shunday shart bilan gaplashib berdiki xuddi o'zimiznikidek istalgan vaqtda repetitsiya qilishimiz qo'shiq yozishimiz mumkin edi yoshlar o'zbekiston va tv markazida tez tez namoyish etilayotgan kliplarning qo'shiqlarini diskka yozib ertasigayoq to'ylarda fonogrammamizni jaranglatardik xalq orasida hit bo'lgan eski qo'shiqlarni ku qiyratib yuborgandik chingiz aka viloyatlardagi odamlarni jamshid bilan tanishtirib telefon raqamlarini olib berdi shaxsan kirishmasa shu vaqtgacha silbini samarqand qashqadaryo navoiy buxoro tomonlarga bir marta ham to'yga taklif etishmadi bizga o'xshash qaysidir guruh jizzaxdagi bir badavlat shaxsning to'yidan naq o'n million so'm ishlab kelgani haqidagi mish mish prodyuserimizni kasal qilib qo'yayozdi haqiqiy ish bunday bo'libdi mashhur san'atkorlardek bir kechada o'n million so'm biz esa qachon mashhur bo'lsak o'shanda besh o'n milliondan ishlaymiz degan xayolda yuribmiz aslida radio oynai jahon matbuotda chiqmay turib ham quchoq quchoq pul ishlasa bo'larkan ku boz ustiga biz kabi litsenziyasiz edi ular toshkentda mashhur san'atkor chaqirishga hammaning qurbi yetmasdi ammo to'yimda toshkentdan kelgan san'atkorlar xizmat qilsa degan orzudan hamma ham voz kecholmasdi bunday odamlarni axtarib topish silbini endi tanilayotgan estrada guruhi eng to'ybob deb tashviqot qilishi lozim edi jamshid haydovchilik qo'riqchilik kassirlik qilishi mumkin ammo tovlamachilik qo'lidan kelmasdi shu vajdan kattaroq daromaddan umidvor chingiz akaning shaxsan o'zi viloyatlardagi to'y gaplashuvchi estrada dallollarining iniga cho'p siqib katta katta foizlar va'da berdi ham multinaga prodyuserlikni ham bizga to'y topib berishni eplashiga hayron qoldim bu Bo boradagi ishchanligini tan olish kerak edi biz ilk marta dovon oshib vodiyga keyin samarqand va qashqadaryoga bordik pul qistirishlar xonandani quchoqlab suratga tushishlar hatto bizni yoki raqqosa qizlarni ko'tarib o'ynash odatlarini ko'ra berib, hayron qolmaydigan bo'ldim navoiy viloyatining xatirchi tumanidagi bir to'yda shirakay to'y egasi shartda belimdan quchdi oyog'im yerdan ikki qarich uzildi bir necha marta aylantirgach yerga qo'ydi va uch boylam mingtalikni ustimdan sochdi qudasi pas ketishni xohlamadi yoqamga ikkita talik dollarni tiqishtirdi shu kuni mendan baxtiyor odam bo'lmadi bir birining boshiga dollardan yasalgan gulchambar taxminan har bir gulchambarda 2 uch ming dollar bor edi taqishni o'sha kezlari ko'rdim afsus menga ham raqqosamizga ham g'aroyib gulchambardan bitta yaproq yuz dollarlik olish nasib etmadi qo'shig'ing uchun emas dedi boshqa bir to'yda basavlat erkak pul uzatar ekan husni jamoling uchun beryapman chunki qo'shiqlaring yulduz bilan ledi gagadan o'g'irlangan o'g'irlangan emas naq o'sha qo'shiqlar husning esa original o'zingniki safara nima bo'ldi dersiz u qo'shiqchi shoir sazoning oshkora jazmani edi gohida studiyaga ham birga kelishar adashmasam bir tom ostida yashashardi boshqa jihatdan uning bu taxlid hayot kechirishi menga ma'qul tushdi har holda o'rnimga ko'z olaytirmayapti ku chingiz bilan avval men tanishganman san'at sahnasiga kaminani chiqarishi kerak edi tuman madaniyat uyida ham ishlay olmay xor zor yurganingda poytaxtga olib kelsamu shumi ko'rsatgan karomating qabilidagi dodvoylarni qalashtirib tashlasa kerak tamom qulog'im o'la o'lgunimcha tinchimaydi deb qo'rqqan edim zero shu narsa aniq bo'lib bormoqda ediki ikkimiz noqonuniy silbi guruhining xonandalari sifatida uzoq faoliyat olib bor olmasdik chingiz aka mening o'z qo'shiqlarimni yozdirgach radio televideniyada aylantirib o'zimni alohida mashhur xonanda qilib shou biznesga olib kirmoqchi umrbod prodyuser boshqacha aytganda moliyaviy xo'jayinim va doimiy jazmanim bo'lib olmoqchi edi bu o'yin menga ham yoqayotgan edi albatta chingiz aka o'zicha husn jamolimdan yoshligimdan foydalanmoqda edi men esa u orqali tanilib borardim taniganimdan so'ng esa o'sha gap turshakka aylanayotgan qurt yegan o'rikdan voz kechaman qizishib ketdim kechir dedi o'shanda safari o'ylab ko'rsam shaxsiy hayotingga aralashishga haqqim yo'q faqat iltimos chingiz akaga turmushga chiqma salkam otang tengiku bu hammaning shu jumladan mening ham nafsoniyatimga tegadi xo'pmi xoindamay qo'ya qoldim ko'p o'tmay boshiga fojia tushdi buvisi vafot etdi pardaxol opaning volidasi yolg'izlikka giriftor etilgan to'qson yoshlardagi bir burda kampir ko'z oldimga ge keldi u boshiga dakana o'ragan mis taqinchoqlar taqqan ko'zlarini shilpiq bosgan munkillagan kampir edi mening sharpamni payqab marhum qizi pardaxol opaga ilhaq bo'lgandek tikilgan qizining qaytganiga umidvor holda nimadir deyishga og'iz juftlagandi de boyaqish janozaga kimlar boradi so'radi jamshid mashina kaltini xayolchan o'ynab hech kim bormaydi dedi chingiz aka qat'iy ohangda nima uchun tog'a studiya bor to'y bor repetitsiya bor baribir borishi kerak o'rnidan turdi jamshid ertaga ko'ziga qanday qaraymiz na ota na ona qoldi bitta shu buvisi edi e vahima qilmasangchi sanam uning boshida o'tirganmidi o'z onasiga zig'ircha mehri yo'q edi qarib chirigan buvisiga kuyadimi uning xayolini hozir janoza yoki buvidan ayrilish band qilmagani aniq qaytanga endi yaxshi bo'ldi hovlini sotadi da toshkentga keladi dom oladi mashina oladi boy ucha bo'lib yuradi anavi so'tak bilan siz ham bormaysizmi jamshid menga qaradi bir tumandansiz qalin dugonasiz bitta guruhsiz xo'p o'zing bora qol qo'l silkidi prodyuser va cho'ntaklarini kavlashtirib sigaret axtara boshladi bizdan salom ayt jiyan janozaga borayotganda salom aytiladimi jamshid paltosini bilagiga osib eshikka jahl bilan yurdi qo'limdagi ayollar bob chiroyli sigareta qutisiga tikilib qoldim salom aytasanda yo kuylab berasanmi zahar qildi prodyuser va sigareta tutatib menga pufladi unday demang chingiz aka qovog'imni -um soldim men erkakman zarnigor lekin sen kamroq chek nimadan kuyib chekyapsan o'zingni baxtsiz hisoblayapsanmi o'zingiz ku dedim uning tutunni nari haydab ko'p narsaga o'rgataman o'rgataveraman hammasiga o'rganib qolaverma uyda bo'lmagan kunlarim jamshidni chaqirib yurma tag'in hey. tutun baribir menga oshna olmagandi yo'taldim jamshid eshikni qarsillatib yopib chiqib ketdi biz chilonzorda dorilomon kun kechirardik televizor muzlatgich konditsioner changyutgich javonlar yotoq divan hamma narsam bor edi bitta jigulida ko'chib kelgan bo'lsam ketishim uchun esa endilikda kamida zil kerak edi chingiz aka oxirgi vaqtlarda tez tez tashrib yurardi eski nikohi titanik misoli g'arq bo'lmoqda edi va umid qilardimki men so'nggi aysberg edim surxondaryolik enaganing yaqinlari qanday joyda ishlayotganini surishtirib darhol ishni tashlashni talab qilishdi va qizimga yana boshqa enaga topdim keyinroq orqavarotdan eshitishimcha enaganing yaqinlari birovning o'ynashi bo'lgan bunday buzuq ayolnikida yashama deganmishaba noinsoflar ichi qoralar axir besh yuz ming so'm haq to'layotgandim buzuq emishman chingiz aka menga uylanmoqchiku ko'chadan duch kelgan erkakdan pul terib yuribmanmi bu gal jamshid enaga axtarishmadi chingiz aka uy xizmatkorligida ishlab yuradigan bir ayolni qaysidir tanishi orqali toptirib keldi biroz qo'pol esa da uchinchi yanaganing fe'l atvoriga noiloj ko'ndim nadejda tilla edi u qizalog'imni tug'ishgan buvisidek yuvib tarardi avaylardi qayg'urardi afsus maryusa yanganing bir marta yonib ko'rmagan yulduzning onasi bo'lib chiqdi tasodiflarning barchasi yaxshilik keltirmaydi da nihoyat o'z qo'shiqlarimni yozadigan damga ham yetdim kechay kunduz to'ylardan pul ishlab berayotganim uchun klip masalasi ko'ndarang qo'yilishini da ko'nglim sezdi narximning oshishi avvalo chingiz akaga foyda edi daromadimning yetmish foiziga egalik qilardi da axir dilijon ogohlantirganidek prodyuserimning shunchaki o'yinchog'i bo'lib qolmayotganimdan xursand edim studiyaga qanot bog'lab uchdim biroq musiqa tanish tuyulib tabim tirriq bo'ldi chingiz akadan so'rashga hayqib shu yerda xizmatimizga shay o'tirgan xotinchali shoirga murojaat qilgandim u mijg'ovlandi da so'ng she'rim yoqmadimi singlim dedi shivirlab studiyaga kelmasimdan oldin she'rim yaxshi edi bilasiz menga prodyuseringiz bilan bastakor ana shunaqa mana shunaqa bo'lsin deb uqtirishdi toshkentcha shevadagi iboralarni atayin qo'shtirishdi ko'cha jargonlarini o'zlari topib kiritishdi endi she'rni sayozlikda ayblashadi agar siz ham she'ringiz bilan nima ishim bor e turtkiladim uni musiqasi tanish mobodo sizga ham shunday tuyulmayaptimi deyapman endi hamma musiqa ham aslida o'xshash erkakday aniq aniq gapiring bu musiqalardan gumon qilyapman chetdan o'g'irlamaganmikin to'g'ri tanish tuyulyapti keyin birdan haqiqat go'yligi tutib ketdi biri qozoqcha ikkinchisi hindcha oxirgi yozilgani turkcha aniqrog'i arabcha menimcha turklar yo arablardan arablar yo turklardan rahmat undan uzoqlashdim tongga yaqin mazam qochdi chingiz aka yetar juda charchadim dedim prodyuser ham ko'zi qizarib ustma ust esnardi ertaga tush chog'i qaysidir institutda multina kichik konsert berishi haqida haligina gapirayotgandi dam ham olishi kerak ku mayli yetar dedi u texnik xodimga qo'lini iks qilib stopdmoy hamma uy uyiga uchta qo'shiq yozib uyga qaytdik xayolimda bir o'y g'ujg'on o'ynardi biz to'ylarda olomonni aldadik ammo o'g'irlangan musiqa bilan millat televideniyasi orqali butun xalqni alday olarmikanmiz qancha san'atkorlar o'g'riga chiqib ketishdi ayniqsa tap tortmas radio boshlovchilar isyonkor shou biznes saytlari meni tinch qo'yisharmidi tushga yaqin uyg'ondim kechagi g'ashlik ko'ngil aynish yana jonlandi tog'dan qaytganimizda chingiz aka qo'yarda qo'ymay poliklinikaga yuborgandi o'zim ham homiladorlikdan saqlanuvchilar safiga bajonidil kirgandim endi esa xuddi ikki qaddek yo'q balki kasallik boshlanayotgandir xavotir g'imirladi ko'nglimda onamni norozi qildim opamlar ham bosh ko'tarolmay qolishgan oqpadarman qarg'ishga ishonmasdim bor narsa shekilli e qurib ketsin shu tashvishlar vahimalar vanna qabul qilib sochimni fenda quritayotib chingiz akaga ma'noli qaradim nima dedi u multinaning qo'ng'irog'idan so'ng kayfiyati butkul buzilib qo'shiqlarimni tanqid qilishmasmikin chingiz aka nega tanqid qilishadi o'g'irlangan nozlanib likillab qo'ygandim egnimdagi uzun sochiq tushib ketayozdi ahmoq dedi u aftini bujmaytirib xorijnikiga o'xshadi da ovozimni nozli cho'zdim kim nima deydi qancha joyi o'zgartirilgan milliylashtirilgan qaytadan aranjirovka qilingan o'zbekcha kuylash o'zi bo'ladigan ishmi turk hind arablardan ochiqcha o'g'irlab reytingini ko'tarib yallo qilib yurganlarni ko'r reyting bu stavka degani 1000, 2000, 3000 dollar sen esa o'z ijodingga shubha qilib o'tiribsan bu ahvolda yeb tashlashadi seni shou biznesdagilardan emas tashqardagilardan qo'rq uqdingmi aniqrog'i qo'rqma meniki de o'g'irlik deb xayolingga ham keltirma sening xayolingga kelmasa boshqalar hech nima olmaydi bez bo'lish kerak ekanda kimsan piq etib kulib yubordim buning kulgili joyi yo'q dedi prodyuser jahl aralash ro'molcha olib yig'la avvalgi erimning ismi kimsan edi shunga kuldim chingiz aka avvalgi er h hmm. yomon ta'rif emas istehzo qildi u shifoxonada bir necha tekshiruvlardan o'tishni buyurishdi tahlil natijalarini yo'lakda kutib o'tirgandim oq xalatli yosh shifokor qo'lida bemor varaqasi boshimda to'xtadi iye zarnigor o'zingmisan kim shunday dedimu tanidim u sinfdoshim shohruh edi o'rnimdan turib ko'z oldim qorong'ilashib chayqalib ketdim mazang yo'qmi tirsagimdan tutdi o'tir' o'tir biroz shu tekshirtirishga kelgandim yaxshiman tibbiyot institutiga kirganimdan beri shohruhni ko'rmagan edim bo'yi cho'zilib qoshi qalinlashib oppoqqina barnogina yigit bo'libdi bu darajada o'zgarishini kutmagandim versachi atirining hidi tuflisi soati va shimi uning didi yuksalganiga dalil edi ochig'ini aytsam ich ichimdan zil ketdim shu yigit ham meni sevardi sovchi yuborishga ahd qilgan kun otam ruxsat ammaga rozilik so'zini aytib taqdirimni kimsan bilan bog'lab qo'ygandi kelajagi porloq yigitni ko'ra bilmasa ham qiyin ekandi o'tir ranging oqarib ketdi mehribonlik ko'rsatdi u hechhisi yo'q shu yerda ishlaysanmi praktikami o'zgaribsan hamma o'zgaribsan deydi bilmasam menimcha o'sha o'shaman jilmaydi shohruh bu yerda kimgadir uchrashdingmi ha uchrashdim analizlarni kutyapman o'zim yordamlashaman bugun darsimiz shu yerda yo'q kerak emas shohruh darsingga kiraver taqdir o'yinida yutqaza boshlaganimni angladim u bilan men osmon bilan yer bir zamonlar taqdirimiz qo'shilishi mumkin edi endi hech qachon u talaba bo'ydoq albatta o'ziga munosib qizga uylanadi men erga tegib chiqdim qizim bor ayni paytda ikkinchi er o'zimdan yigirma yosh katta prodyuserimning qo'lidaman shohruh ichmaydi chekmaydi men esa uylandingmi deb so'radim beixtiyor yo'q zarnigor hali vaqt bor bir gap so'rasam xafa bo'lmaysanmi so'ra yuragim shig' etdi nega bunday qilding menimcha uyingga qaytishing kerak ayang shohruh kerakmas u yonimga o'tirib chuqur uh tortib bir nuqtaga tikilib qoldi yuz ko'ziga bir qarab olgach dedim kelgusi hafta radiolarda qo'shiqlarim beriladi tez orada kliplarim ham chiqadi maktabda o'qib yurganimda shu kunlarni orzu qilganman men baxtliman shohruh lekin kasbing ijoding haqida emas boshqa narsa haqida gapirmoqchi edim seni odamlar kerakmas shohruh hozir mazam yo'q ko'ryapsanku ular istagancha sasiyverishsin yaqinda to'yim bo'ladi ikkinchi marta turmush quryapman san'atni tushungan insonga masalan sen ham meni tushunmasding sahnani sevganim uchun o'sha paytlarda ham nuqul men aybdor edim noto'g'rimi noto'g'ri san'atni juda yaxshi tushunaman keyin menmas sen bevafolik qilding qo'y shu haqda gaplashmaylik o'zingni yaxshi his qilyapsanmi nima bo'ldi agar atrofimdagilar yaxshi insonlar bo'lganida edi bunda yurmasdim qaysarlik le qildim lekin endi nolmayman. moslashdim birovlardan ayb qidirishga vaqtim ham hafsalam ham yo'q Maylida senga achinaman shohruh chunki eskicha fikrlash qurboni bo'lib mendan ayrilding to'g'ri endi menga uylanmaysan lekin bir kun kelib baribir afsus chekasan oldinroq harakat qilganingda edi sovchilaringga rozilik berishardi bor yo'g'i bir kun kechikding shohruh bosh egib chuqur nafas oldi xiyol qizardi gapim qattiq ta'sir qildi degan umidda edim uylanish haqida so'rading dedi u boshini burib hammadan sir saqlab yurgandim ayta qolay men uylanyapman voy talabasan ku zaril ekanda kelin toshkentlik san'at sohasida o'qiydi o'qishni bitirguncha uylanmoqchi emasdim lekin uning onasi og'ir dardga chalingan qizimning to'yini ko'rib qolishim kerak deb iltijo qildi sahnani sevadiganlarni yomon ko'rganimda uni sevib qolmasdim san'atdagilar faqat o'z sohamizdagi odamlargina bizni tushunadi deganda u ham menga ko'ngil qo'ymasdi bo'lajak yulduz yoki prodyuser emas shifokorman kim ekan o'sha jon deb so'radim kinoyomuz shohruh yuzimga achinib qaradi tanimaysan chunki u senday taniqli emas gapi yuragimning astarigacha kuydirib yubordi sendek taniqli emas nima demoqchi u to'yma to'y yurganimga shou biznes erkaklariga orqa varotdan taniqli ekanimga shama qilyaptimi meni shifoxonada uchratgunga qadar faqat qishloqdagi mish mış eshitgan degan xayolda edim qishloqda qanday mishmishlar mış bor voy artist bo'laman deb toshkentga ketib qolganmish eri bilan ham shuning uchun ajrashganda hozir qizchasi ekkovi kvartirada yolg'iz turganmish sog' emas sovu buzar nigor shohruhdan shunchalik tez ko'nglim qoldiki bir zumda ko'zimga xunuk maqtanchoq kalondimoq ko'rindi til uchida omad tilab o'rnimdan turdim o'rtoqlari darsga chaqirishdi o'yladimki bu oxirgi marta oddiy inson bo'lib gaplashishim edi endi meni faqat televizorda gazeta sahifalarida konsert zali sahnasida ko'rishi mumkin bunday eski tanishlar bilan uchrashgandan ko'ra yuzini ko'rmaganim ming marta avalo edi o'ylanayotgan emish bo'lsang bir oq xalat egasisan kelgusida ishxonangdagilaru kasallardan boshqa kim taniydi seni meni butun yurt olqishlaydi qo'shiqlarim hitga aylanadi yengiltak deydiganlar soyamga salom berishadi hali dubaydan bilmadim qanday yo'l bilan mashina ishlab kelib gerdayib rulda o'tirgan ayrim betayin juvonlarga salom bergan xotin xalaj mening poyimni tavof etmaydimi xo'sh dedi ellik yoshlardagi tepakas shifokor burniga qo'ndirilgan ko'zoynak tepasidan mo'ralab nega sog'ligingizga qaramaysiz menimcha spirtli ichimlik ichasiz sigareta chekasiz shundaymi tanbeh eshitadigan maktab bolasi emasman kasalxonangizda yotishim kerakmi qancha vaqt shunaqaman deng hmm. qanchalik erta qanchalik ko'p davolansangiz o'zingizga shunchalik yaxshi bugunoq shoshilinch ravishda yotishingiz shart emas hozircha kasallik sizni oyoqdan chalmaydi yuraverasiz o'z vaqtida davolaning aroq sigaretni ayol boshingizga kim qo'yibdi ertaga ona bo'lasiz demoqchi edim xolos qolaversa shifoxona meniki emas iddao qilmang singlim ha onaman hademay qizim bir yoshga to'ladi ichsam cheksam shifokor qornimga imo qildi men unisini nazarda tutyapman nima homiladorsan demoqchimisiz tovba qanaqa odamlar bor a bilmasmidingiz shifoxona hovlisidagi o'rindiqqa cho'kib peshonamni mushladim urdi xudo yana farzandli bo'lamanmi taqdir menga bu qadar kuchli zarba beradi deb hech xayolimga da keltirmagandim shunda angladim nega ba'zi qiz juvonlar befarzandlik tufayli emas aynan farzandli bo'lishini eshitib joniga qasd qilishini homilador bo'lib qolish yengil jazo emas ekan borgan sayin ezilib yanchilib yer tagiga kirib ketaverdim dunyo ko'zimga qorong'i bo'ldi qoldi bu hovli yo'lak ko'chalarga sig'may boshim oqqan tomonga yo'l oldim men homiladorman buning uchun chingiz aka hech qachon kechirmaydi axir nimalar demagan demagandiya ortimdan shohruh yetib oldi zarnigor menga uy manzilingni telefon raqamingni ishxonang qayerdaligini ayt shohruh tinch qo'y bugun sen bilan gaplasha olmayman yaxshisi umuman gaplashmaylik sen meni ko'rmading men seni bu nima deganing hech bo'lmasa nomeringni berishing shuncha qiyinmi shu hafta qishloqqa ketyapman ayang so'rasa nima deyman ko'rmadim de men yolg'onchi emasman zarnigor u qo'limdan tutmoqchi edi siltab yubordimda mashinalar oqimidan taksi tutish uchun yo'l chetiga chiqdim shohruh ortiq bezovta qilishni istamadi negadir qalbim o'rtanib ketdi biz sinfdosh edik u meni sevardi bir necha yil o'tib ikkimiz toshkentda uchrashib qoldik toshkentuchrashdiku darrov ajralmoqdamiz xafa qildim balki yaqinroq bo'lib ko'nglini ovlashim kerakmidi kim bilsin bir yil o'tar o'tmas turmushi buzilib boshqa xotin izlab qolar taqdirimiz qo'shilar xayolimni ikkinchi farzand to'zg'itib yubordi bunisi qachon bo'ldi o'ylardim alam bilan poliklinikaga borgandim homiladorlikdan saqlanuvchilar safiga kiritishgandi de. demak tog'dagi ikki kun endi nima qilaman oldirmasamchi çi. chingiz aka halitdan farzandli bo'lishga ko'nsa ekan yo'q eshitsa joniponi chiqib ketadi poliklinikaga qanday vajohat bilan jo'natgandi bo'yingda bo'lib qolmasin kerak emas menga bola deganida nafratomiz boqqan edi nigohi chingiz aka dedim uyga qaytgach qo'ng'iroq qilib shifoxonadan keldim uydaman tayyorgarligingni ko'ryapsanmi nega shoshding past prodyuserimning ovozi qattiq eshitildi qulog'imni teshib yubordi qanaqa tayyorgarlik men qanaqa tayyorgarlik esing joyidami uchta to'y buyurtma oldim uchalasi ham bugunga birovga pulini berib qo'yishdi işte dollarda sartarosh partaroshingga pardoz mardozingga ertaroq uchrash uxlab qolma ikki qat ekanman chingiz aka tushunmadim nega tushunmaysiz homiladorman bugunoq davolanishni boshlashim kerakmish bo'lmasa oxiri yomon bo'ladi deyishdi chingiz aka bir nafas jim turdi meni aldadingmi so'radi ilon kabi vishillab nega aldayman poliklinikaga bormagan ekansanda hoziroq yetib kel yo'lga chiqdim safara telefonda yo'qladi quruqqina salomlashdik u ham men kabi ruhsiz benavoy edi qo'shiq yozibsan dedi u quv quv yo'talib chingiz aka qo'yarda qo'ymay yozdirdi mazang yo'qmi janozada ko'p yig'ladim tomog'im og'rib o'tiribman kelmadinglar uzr hecham imkon bo'lmadi ayangni ko'rdim dedi kutilmaganda safara bekor tomog'imni ayamadimda qayerda ko'rding onam janozaga borganidan taajjublandim safaralar va bizning xonadon o'rtasida hech qanday rishta yo'q edi onam bir ayol bilan ehtimol xolamdir kelganmish mayitni chiqarganlaridan so'ng ham ancha o'tirganmish so'ng hech kim bilan gaplashmay qaytib ketibdi o'zingda nima gaplar sekingina gapdagini kovladi safara shuncha qo'shiq hadya qilibdi bekorgamasdir to'ylaring qachon bilmadim hozir senga hech narsa deyolmayman qayta qayta aytganman u odam baribir senga uylanmaydi bolangni nima qilasan endi tug'asanmi badanimga chumoli o'rmalab qovog'im uchdi safaraning ichiga o't qalash uchun to'qigan yolg'onim haqiqatga aylangan edi bu gal teskari yolg'on ishlatdim kechir safari seni aldovdim u menga uylanaman degan lekin hech narsa kutmayapman homilador emasman raqibam sezilarli darajada quvonib dedi hali kelajaging oldinda shoshilma zarnigor prodyuserimning kabinetiga yetgunimcha holsizlanib qoldim yo'lakda bemajol o'tirganimni ko'rgan qizlardan biri hol ahvol so'rab yordam taklif etdi xo'rligim kelib bosh chayqadim va bukchayib o'tiraverdim yonginamdan yelkasiga kostyum tashlagan mashhur artist oq shim oq tuflisini yaraqlatib o'tib ketarkan menga ma'noli nigoh tashlab qo'ydi u bir necha hamkasblari qatori xotinni ikkita qilmagan bo'lsa da yaqinda yaltaga o'n to'qqiz yoshli raqqosasi bilan bitta samolyotda ketayotganini ko'rganlar borligi haqida o'yladim gunohlardan charchagan vujudim o'zidan shunday o'yni sitib chiqardi qo'lini uzatsa hamma joyga yetadigan erkaklarning ko'pchiligi nega aynan sohibjamollarga chang solishadi qizlar ham nega qarshilik qilishmaydi erkak uchun yosh va go'zal qiz bilan xorijdagi oromgohda dam olish go'zal uchun esa mashhur puldor inson yetaklovida chet el sayohatiga chiqish shu qadar baxtmikan bu kayf safolar go'r azobi bo'lib qaytishini bilishmasmikan senchi dedi vijdonim tilga kirib undan ham dahshati yuragimning hali ochilmagan eng pastki qatlamidan bir sado qaynab chiqdi bu yorug' olam egasiz emas u hammamizni ko'rib turibdi nihoyatda katta sabr nihoyatda katta qahr bilan bir payt kayfi buzuq yasad aka va prodyuserim paydo bo'ldi siz faqat qizimning ijodiy ishlari bilan shug'ullanishingiz kerak dedi xo'ppa semiz korchalon yana bir marta aytaman faqat uning ishi bilan axir biz shunga kelishganmiz mahliya fozilovaga qanday xizmat qilardingiz xuddi o'shanday xop yasad aka xop qo'lini ko'ksiga qo'ydi chingiz aka mendagi quloq ham teshik quloq eshityapman chingiz hammasini eshityapman maslahatim qalang'i qasang'i guruhlar tuzib ularga umid bog'lamang shou biznes o'z nomi bilan shou biznes kim to'y biznesdan boshqasini ko'rmasa kelajagi yo'q uning yasad aka yonimga yetganida menga o'qrayib qaradi salom ovozim zo'rg'a chiqdi bo'pti chingiz gaplashamiz deb multinaning dadasi prodyuser bilan xo'mrayib xayrlashdi qulog'im senda chingiz aka kabinetiga kirib stolga tirsaklarni tayab o'tirdi boya nimalar deb aljirading o'sha eshitganingiz vey menga qara o'shqirib berdi chingiz aka nima to'satdan yig'lab yubordim mendan so'roqsiz homilador bo'lishga eng alam qilarlisi aldashga nima haqqing bor bugunoq oldir yig'lashni bas qil sen san'atkorsan san'atning yukini ko'tarib yuribsan istalgan vaqtda turmushga chiqa olmaysan. istagancha farzandli bo'la olmaysan. oddiy odamlardan ustunsan axir poliklinikaga borganman aldamaganman hozir abort mumkinemas deyishdi işte. e hali vaqt o'tadigan darajaga yetmagandir gap emas hiqillab yig'ladim prodyuser ko'ngil uchun ham yupatmadi men men kasal ekanman hozircha operatsiya qilishmaydi bo'pti qancha vaqt qancha pul kerak unga ajablanib qaradim orani ochiq qilmoqchi ko'chaga quvmoqchi deb qo'rqib ketdim shoshilinch tarzda xato xulosa chiqarish faqat menga xos odat emasdi albatta nega baqirayasan stolni mushladi ammo shu zahotiyoq ovozini pasaytirdi spid rak сахарni emasdirsan ko'rinishing ham aytib turibdi biroz charchagansan qoning kamaygan abortga tayyor bo'lishing uchun qancha vaqt qancha pul kerak gapirsang chi buncha norozi qaraysan shamollashing bor deyishdi işte. keyin ular bir oylik homilani olmas ekanlar ikki oylik bo'lguncha kutisharkan e hey, baloni yebdi do'lyasini beramiz qilsin o'sha qassobligini uylanmaysizmi so'radim yurak yutib men oxirgi vaqtlarda ishonmayapman siz u kursiga o'zini tashlab yalpayib oldi shiftga qarab jinnilarcha qah qah otib kuldi keyin assalomu alaykum bibi zarnigor dedi men javob kutardim hali shunaqa xayolda yuribman de demak menga ishonmas ekansan da mayli ishonma qiz boladay g'o'rsan xomsan lekin kallangni ishlatmasang seni tinch qo'ymayman odamga ishonmaslikka haqqing bor kallangni ishlatmaslikka esa zig'ircha haqqing yo'q gaplariga tushunmadim ko'zim jiqqa yosh mo'ltirab o'tiraverdim anavi yasadga o'xshaganlardan gap eshitib dedi u shivirlab qo'shiqlaringni yozdiryapman senga uylanmas ekanman zarurmi mashhur qilib shu yog'ini o'ylamadingmi bor uyga chop to'y vaqtigacha o'zingga qarab ol san'atkorning hatto kasal bo'lishga ham vaqti yo'q ko'rinishing juda yaxshi gap yo'q shunchaki yomon xabarni eshitib qo'rqib ketgansan u mendan bo'sa olmoqchi bo'ldi ammo yuzimni ters burib chiqib ketdim ishonasizmi oyoqda zo'rg'a tursam ham to'yga bordim bir restorandan ikkinchisiga yetguncha go'yoki kaltaklangan kabi nekianing orqa o'rindig'ida sulayib yotardim albatta jamshid ahvolimdan yaxshi xabardor edi lekin miq etmadi xuddi tog'asidek yupatmadi ham ertasiga to'shakdan turolmadim aselaning inegasi tez yordam chaqirdi shifoxonada o'tgan uch kun mobaynida ham chingiz aka holi jonimga qo'ymadi nari beri davolanib tasvirga olish maydonchasiga shoshilishga majbur bo'ldim ha ilk klipim tasvirga tushirilmoqda edi yana bir muhim xabar chingiz aka uch oylik litsenziya olib berdi men endi yakkaxon xonanda edim litsenziyamni tomosha qilib ko'zim to'ymasdi safari changimda qolib ketdi unga ham litsenziya olishga ko'maklashadigan ijodiga homiylik qiladigan doimiy suyanchiq bo'ladigan vallamat uchraydimi yo'qmi aks holda buvisidan qolgan o'sha hovlini sotib ham san'atdan o'rin topmasligi besh qo'lday ayon edi tuppa tuzuk tadbirkor yigitlar uyini mashinasini sotib chiroyli yosh qizlardan xonanda tayyorlab to'yma to'y pul ishlashni eplolmay mashinasiyu uyining pulidan ayrilib o'tirganida yolg'iz safaraning qo'lidan nima ham kelardi sazo asli don kixoto don juan bo'lsa qanday karomat ko'rsatardi sho'rlik qizga qiyinchilik oldida taslim bo'lma dedi chingiz aka nimaga erishayotgan bo'lsang avvalo o'z mehnating samarasi senga aytgandim a mahliyo fozilovaning konsertiga kelganimda qanchalar umidvor qilgandingiz zo'rma ish va noz etdim to'g'risi o'shanda hozirgidan ancha go'zal eding avvalo husni jamolingni asra oldirib qo'yma ozingni bugungi texnika ovozni sozlab beradi ammo xunuk bo'lsang qarisang tamom mashhurlik qochadi sendan prodyuserlik markazlari ham nega chiroyli qizlarga o'ch bo'lishini tushundingmi yigitni yoki xunuk qizni mashhur qilguncha esi ketadi ularning go'zal qiz qo'shiq kuylab raqsga tushib bir jilva qilsami zo'r effekt beradi da bu eski nog'oradan chiqqan gaplar edi biroq natija borku qo'shig'im radiolarda internet saytlarda telefonlarda va disklarda tarqaldi hozircha ko'cha ko'yda qo'shig'imni tinglayotgan biror odamni uchratmagan bo'lsam da shou biznes vakillaridan ayrimlari maqtab qo'yishayotganidan boshim ko'kka yetdi o'g'ri o'g'rini maqtaydi deganlaridek o'zimga o'xshaganlardan shirin so'zlar eshitdim ammo katta san'atkorlar hamon boqmas nazariga ilmasdi meni keyingi haftadagi gala konsertda shou biznes vakilasiga aylanganimni ilk bor his etdim shou biznes ahlining barchasi ila ochilib yayrab so'rashishing shart emas ekan bunda ham turli tuman toifalar bo'lib buni xatti harakatlardan sezish mumkin edi quchoqlashib o'pishib ko'rishadiganlar qo'l berib ko'rishadiganlar uzoqdan bosh silkib qo'yadiganlar biroq yana shundaylar bor ekanki hamma bilan ham quchoqlashib ko'rishib ketaverar ekan. men esa o'zimni multinadan uzoq olib supari guruhi qizlari bilan yoma yon o'tirdim san'at ahlining deyarli yarmi meni to'ylarda ko'rib tanib qolganiga ishonchim komil edi kekkaygan u aktyorlar sahna ortida jiddiy tortib qoladigan qiziqchilar hammasi qandaydir begona shaxslar ekanini sahnadan ko'ra sahna ortida ko'proq shou namoyish etilishini yurakdan tuydi balki na ortiqcha pulim na qonuniy uy joyim bo'lgani uchun tortinayotgandirman konsertda sahnaga chiqish nasib etmadi albatta bu mening emas chingiz akaning ojizligi edi multina shunchalik yonib jo'shib kuyladiki ovoziyu raqsi liboslariyu pardoz andozi menikidan hiyla ustun ekanini ichimda tan oldim otasining puli ko'pligi uchun orzu havas ortidan san'atga kirmaganini yuragida dard jo'shqinlik borligini ko'rib turardim raqibam shu bo'lsa menga qiyin edi to undan ko'p pul sarflay olmas o'tkazib kuylaolmas unikidan da katta tog'larga ega bo'lolmas ekanman menga non yo'q edi ertasiga studiyaga jon jahdim bilan kirib kelgandim o'rindiqda viqor bilan o'tirgan sazo va ko'zlari qonga to'lgan safarani ko'rdim o'shanda qotillikka sanoqli kun qolganini bilmasdim albatta navbatdagi ko'ngilxiralikni sezdim va shirali ovozda salom berdim biroq ikkisi ham aligi olmadi bu yoqqa yur dedi safari tirsagimdan tortib senda gap bor tashqariga chiqdik ayozdan qotgan daraxtlar qorlarni silkib olmay unsiz va jonsiz turardi ko'chaning narigi tomonidagi ko'm ko'k archazorni sekin asta tuman qoplab kelmoqda hademay studiya binosiga ham yetsa kerak masjid minorasi allaqachon tuman bag'riga g'arq bo'lgan edi safaraning oyoqlari ostida muz qisirlab sindi men senga nima yomonlik qildim ko'karib so'radi u yanada xunuklashibdi ovozi ham erkak shoda bo'g'iq va dag'al edi chap tomoning bilan turdingmi nima gap o'zi deb qo'llaridan ushlamoqchi edim urib yubordi o'zingni osarlikka solma bo'yingda borligi rost ekanku chingiz aka senga uylanayotgan emish xotini bilan deyarli ajrashibdi hammasidan xabarim bor ko'zim ko'r qulog'im kar emas o'zimni nihoyatda afsuslangandek ko'rsatib dedim ajrashganini eshitmadim lekin to'g'risi chingiz aka uylanaman deyapti jiddiy aytyapti qo'ymayapti men nima qilay safari shu senga yomonlik qilganimmi shaxsiy hayotingga aralashayotganim yo'q ana sazo aka bilan turmush qurayapsan odam ham shunchalik zuluk bo'ladimi vajohat bilan gapimni kesdi qiz bola boshim bilan nega chingiz akaga o'zimni yaqin olib yurgandim nega shunchaki buzuqchilik uchunmi yo'q senga ochiq aytaman litsenziya olmoqchi edim klip ishlatmoqchi edim xuddi senga o'xshab boshqa kim qilib beradi bu ishlarni mening boy otam yoki onam bormi peshonamni sho'r qilib otam tengi erkakning qo'lida qo'g'irchoq bo'ldim lekin men yo'q men xonanda bo'lmoqchi edim men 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 o'rtaga suqilishga nima haqqing bor buzuqi safari safari deyapman nima safari u sharfimdan bo'g'di studiya yonidan o'tib ketayotgan yo'lovchi binoyidek qizlarning g'ijillashayotganini hazm etolmadi shekilli boshini afsusla sarak sarak qildi madaniyat uyi bo'sa'asida yirtiq kalish bo'lib yotganimda o'zing toshkentga olib keldingku demoqchimisan to'g'rimi shunday demoqchimisan siltadi meni unda eshit sen ayamning qotilisan meni tuhmat qilma safara ayang seni yomon ahvolda ko'rib qon bosimi oshib ku isbotlab beraymi bir shapaloq tushirdi u mehmonxonadagi kuzatuv kamerasini atayin tekshirganman chingiz aka ikkimiz bardan chiqqanimizda izimizdan poylagansan divanda o'tirib qaysi xonaga kirishimizni kutgansan keyin ayamni uchinchi qavatdan boshlab tushgansan qon bosimi borligini bilarding qizim toshkentda san'atkor deb rasmimni ko'rsatgan shunchalar bezbet shunchalar ichi ayam hali ko'p yashardi safari ustma ust tarsaki tushirdi qarshilik qila boshladim ammo kuchim yetmadi ayamni o'ldirding qotil qotil studiyadan chopib chiqqan sazo bizni ajratishga urindi lekin u jismonan zaif bo'lib boz ustiga safara soniya sayin quturib bormoqda edi sal narida bir jip ko'rindi bizga yaqinlashmasdan o'ngga studiya yoniga burilib ko'zdan yo'qoldi toshkentga taklif qilganimdan maqsadim dedi safara hansirab seni ham ayangga tutib bermoqchi edim ko'rsin o'z tuqqan qizining ahvolini shunday qiz tuqqani o'stirgani uchun sharmanda bo'lsin qon bosimi oshib o'lsin pardaxol opa sir saqla degan sir saqladim ku safara yig'ladim men qoch urma meni biror joyim ko'karsin homilamga bir nima bo'lsin sudga beraman seni o'chir sudga berasanmi o'lasanmi endi menga baribir onamni o'ldirding endi homilangga rahming kelib qoldimi sazo aka qarang bor ovozim bilan yalindim shoirga safari paltomda mahkam ushlab olib qulochkashlab uraverdi boshimni egnimga qisib yuzimni to'sib oldim har zarba tushayotganida ko'zimni chirt yumardim vaqtida uddalay olmadim qichqirdi u lekin aniq ushlab bermoqchi edim ayangning ahvolini ko'rib rahmim keldi menda yurak bor sendachi maraz o'ldirib bo'lib sir saqlaganing kimga kerak qotil jallod qanday yaxshi ayam bor edi topib ber topib ber ayamni ayang rasmingni ko'rsatmagan safari xudo ursin senligingni bilmaganman baribir ayamni sen o'ldirding o'zing ham yurmasliging kerak edida nega tushunmaysan nima kechirim so'rash o'rniga shumi o'zing ohlaganing meni tanimagan ekansan lekin chingiz akanichi uni guvoh oldida ushlash uchun ayamni boshlab bordingmi chingiz aka nima yomonlik qilgandi senga bunaqa itligingni bilmay bor budini berib yuribdi ku ichidan pishgan qasamxo'rsan sen u meni yo'lakka yiqitib do'pposlashga tushdi qornimdan tizzasi ila bosib erkakchasiga mushlay boshladi timdalamoqchi bo'lib yuzimni ochganim xatoyim bo'ldi ko'zimdan burnimdan zarbalar yedim shunchalar yovuz va kuchli ekanini kutmagan edim o'ldirib qo'yishdan ham toymasdi og'zi burnim qonga to'lib yulqinishlar oqibatida bejirim paltom yirtildi telpagim boshimdan uchib sochim yoyilib ketdi qulog'imga muzning emas telefonimning qisirlab singani eshitildi shoir esa o'zini jo'rtaga kuchi yetmayotgan qilib ko'rsatayotgani ravshan sezilib qoldi ovozim boricha chinqirib odamlarni yordamga chaqirdim hech kim kelavermagach yovvoyi ovozda baqirib qochishga urindim o'chir ovozingni deya safara boshimga tepdi yuz ko'zimni to'sib g'ujjanak bo'lib oldim u esa tepkilashda davom etdi qani yordam beradigan biror kas kelsa aksiga olib qahratonda studiyaning xilvat ko'chasida inson zoti ko'rinmas sal naridagi katta yo'ldan g'iz g'iz o'tayotgan mashinadagilar bizni payqamas edilar studiya qorovuli kar edi chingiz aka va boshqa xodimlar hoynahoy ovoz eshitilmas ichkari xonada disk yozayotgan bo'lishsa kerak hali nasibamni yeb klip ishlaydigan bo'ldingmi yoqamdan bo'g'di safari gala konsertda sahnaga chiqmoqchimisan çı keyinchalik konsert ham qo'yarsan fohisha mana senga mana u charchab qoldi va tanaffus qilish uchun qaddini tiklab yuzimga tufladi shundagina changalidan qochib chiqishga imkon topdim ammo raqibim studiya tomonda turgani bois orqa ko'chaga yugurdim safara xumoridan chiqmagan ekan izimdan quvdi studiya yonidagi mashina saqlash maydonchasida boyagi jip turardi multinani tanidim u bizga hayrat bilan tikilib kimgadir qo'ng'iroq qilmoqda edi chingiz aka deb qichqirdim umid bilan multina mashinani o'zi haydab kelgan shekilli boshqa hech kim ko'rinmasdi sumkam va telefonim allaqachon qo'limdan uchib ketgan yolg'iz najot shu qizdan edi tel telefon deb unga yopishgandim itarib yubordi janjalkashlaringizni yig'ishtirib olasizmi yo'qmi dedi mulsina telefoniga senga chingiz akajoning kerakmi mana safaray yetib kelib yelkamdan changallab shunday tortdiki oyog'im toyib boshim bilan muzga yiqildim shu ondayoq nafasim qaytib ko'z oldim xiralashdi ko'zimni ochganimda mashinaning orqa o'rindig'ida meni kimdir suyab o'tirardi qarasam sazo rulda esa chingiz aka adresini ayt o'shqirdi prodyuserim shoirga aytmasang militsiyaga beraman o'zlari topib olishadi shu kerakmi senga biz svetoforda to'xtadik multinaning oyogi ostida safara meni tepkilagani chingiz aka studiyadan chiqib baqir chaqir qilgani ko'zimni ocholmay uzoq yotganimni esladim qo'ying chingiz aka yalindi sazo qizlar bir adashdi bir xato qildi qaytib takrorlansa odam emasman sen shundoq ham odam emassan chingiz aka orqangga bir tepib qishlog'ingga uchirib yuboraman kimsan o'zing qachondan beri odam bo'lib qolding to'rtta she'ringni artistlar qo'shiq qilganiga tumshug'ing ko'tarilib qoldimi mening aybim yo'q bu yerda chingiz aka safari orani ochiq qilsam bo'ldi qaytib ko'rmayman degandi shunga e o'chir xotinga o'xshab och uncha ming'illaysan maqsadi meni sharmanda qilishmi silbini ham tarqatib hamma sirimni elga oshkor etib yuribdi ko'rsataman ko'ziga kvartirasining adresini ayt aed. ayt deyapman ko'ppak senlarning dastingdan kecha meni ana anavi sarboskomda ham urib chiqishibdi meni saytchilarga senlar nishon qilyapsanlar chingiz aka akajon zarnigor ham o'ziga keldi uyingizga olib boraylik yalindi sazo o'zingiz tushunasiz shou biznesda bunaqasi bo'lib turadiku shou biznes emas bu eshitdingmi işit eshitdim eshitdim topgan bahonanglar shou biznes shou biznes yashirin kameraga tushib roliga chiqqan ham aybni shou biznesga to'nkaydi eriga xiyonat qilgan bo'lsa ham shou biznes aybdor sen buzuq bo'lsang shou biznesda nima ayb men sazoga qaradim sazo menga ahmoqlarcha iljaydi Dar haqiqat, chingiz akaning o'zi ham sog' emasdi gaplarni eshitgan odam jonkuyar va halol inson ekaniga ishonardi menimcha u faqat o'zinigina erkin shaxs hisoblar boshqalar ham istaganicha yashayotganini ko'rsa olmasdi. bundan keyin toshkentda yashasang ham dedi prodyuser mening ko'zimga ko'rinma uqdingmi uqdim akajon u tirikchiligining to'rt jilovidan bir uchini prodyuserga tutqazib qo'yib adabiyotni shou biznesning ostonasiga birinchilardan bo'lib po'stak qilib to'shab bergan edi sho'rlik shunchalar istar ekan da artist u xonandalarga yaqin bo'lishni buning uchun o'zidagi qurbonlikka yaraydigan nima bo'lsa qurbon qildi qila oldi afsuslar bo'lsinki men ham sazoning sal boshqacha nusxasi edim va chingiz akaga o'xshab faqat o'zimgina erkin shaxs bo'lishni xohlardim boshqa qizlar biror badavlat kishining yoki prodyuserning qo'yniga kirib kliplar ishlatayotsa o'z öz o'zidan asabim qo'ziydigan odatim chiqqanini oxirgi paytlarda payqab qoldim bo'pti uka hovuridan tushdi chingiz aka sen ham erkaksan men ham gap bunday hozir sanamni safarani topamiz so'kmayman chertmayman javobini beraman kelishdikmi ho'p dedi sazo yanada bo'shashib multina telefonda gaplashayotganida safara chingiz akaning studiyadan chiqayotganini eshitib qolgan va meni do'pposlab bo'lgach taksiga qarab qochgan ekan chingiz aka uning orqasidan qancha chaqirmasin to'xtamabdi sazoyi esa ertaga baribir yuzma yuz kelishini o'ylab iziga qaytibdi ular meni prodyuserning mashinasiga ortib safaraning kvartirasiga borishayotgandi nihoyat raqibam telefonni ko'tardi menga ber deb chingiz aka shoirning qo'lidan telefonni yulib oldi qayerdasan gaplashsak bo'ladimi yotib iltimos qilaymi yalnaymi sanam sanam sen avval menga quloq sol eshitdingmi xo'p selbi shundoq ham asvala sofilingga ketgan ekan senchi tentaklik qilmaganingda sen ham asvala sofilingga ketmasding endi e menga quloq sol deyapman quloq sol tarbiyasiz ha zarnigor ham oppoq emas oq qizlar qora shou biznesga yolg'iz kirmaydi hammasidan xabarim bor ie uning atayin qilganini bilarkansanda ho qayerda ko'prikdan o'tib supermarketning yonidan o'ngga qayriladigan ko'chadamisan bo'ldi gap yo'q hozir yetib boramiz yaxshilab gaplashib olamiz ha balki men xato qilayotgandirman mashina tramvay yo'lidan chapga qayrilib boshqa kvartalga kirdi so'ngra ko'prikdan o'tib oynaband supermarketdan o'ngga yurdik ko'p qavatli uylarni oralagan tor asfalt yo'lning ikki labida kirlagan qor uyumlari o'rkach o'rkach bo'lib yotardi beg'ubor bolalik gashtini surayotgan bolalarning qiyqiriqlari bu kvartaldan tumanni haydab yuborganga o'xshardi ha hademay oftob nurlari tuman pardasini yoradi olam baxtga chulg'anadi to'rt qavatli uy oldida to'xtadik qarg'alar qag'illab daraxt shoxlarini tashlab qochdi uzun palto kiygan ju'n ro'molga o'ralgan ikkita xotin dardlashib turishardi ularning timsolida hayot nihoyalab qolgan edi go'yo nogahon atrofga hadiksirab ko'z yugurtirdi safari umrbod yovuzligicha kuchliligicha qoladiganday edi qanisan telefonga g'ijinib gapirdi prodyuser so'ng atrofga yana bir marta alangladi ha ko'rdim mashinaga kelasanmi yo boraymi ha mayli o'zim bugun chingiz aka ustara ishlatmagan shekilli iyagida oqargan tuklarni sho'rib turardi bu yanada vajohatli ko'rsatardi uni ayni damda o'zimning tashqi ko'rinishimni o'ylab alamdan yig'lab yuborayozdim shishgan ko'kargan yaralar qotgan qon dog'lari chap ko'zim esa tobora yumilib bormoqda edi safarani o'ldirsa ham kam dedim ichimda chingiz aka shoirga bergan va'dasini unutib qo'lansa so'zlar bilan so'kinib mashinadan tushdi sen o'tir mashinadan oyog'ing chiqsa o'lasan deb sazoga po'psa qildi u hozir ko'radi o'ldiraman anavini shou biznes tegrasida yurgan kunlarim mashhur artistlarning dong'i ketgan xonandalaru rejissyorlarning so'kinishlarini o'z qulog'im bilan eshitdim ayol zotining sigareta piva va konyakka ruju qo'yganini o'z ko'zim bilan ko'rdim yoqalashganlarga erkak ayolning ochiq oshkor jazmanchilik qilishiga bundan aslo uyalmasligiga guvoh bo'ldim G'ibatlar g'iybatlaru bo'xtonlarniku aytmay qo'ya qolay endi esa bularning barchasi boshimda mujassam edi nazarimda chingiz akaga shar'iy nikohlanganimda ham o'rtada poklik bo'ladiganga o'xshamasdi yuzimga qora chaplangan edi va endi bu qorani dunyo hammomi yuvib tozalab bera olmasdi klipimda xalqimizning iboli hayoli vafodor qizi siymosini gavdalantirganim uchun kimlargadir yoqarman balki aslida esa sazo shosha pisha safaraning raqamlarini tera boshladi chingiz akaning avzoyi u kutgandan da yomon <imitation> ekanidan ogohlantirmoqchi edi safara esa sigareta chekib asabiy holda tutun pufladi selbidan butunlay ayrilgan shou biznesdan quvilgan shaxsiy hayotda ham xor zor bo'lgan aftodaxol qiz edi u yupatguvchi hayotbaxsh g'oyasi jon ato etuvchi e'tiqodi borligiga aslo ishonmasdi alamdan tirishgan yuzini ko'rib qanchalar g'alati bo'lmasin rahmim keldi orzulari shumidi alo safara qoch dedi sazo telefonda ammo jazmani kechikkan edi chingiz aka qo'lini niqtab allanimalar deb o'tag'ayladi safara telefonini cho'ntagiga tiqdi sigaretani tashlab og'iz ochgani ham ediki prodyuser bir shapaloq tushirdi safara yuzini ushlab unga hayrat bilan boqdi ko'zlari katta katta ochilib pirpiradi keyin ortiga burilib shartta jo'navermoqchi edi chingiz aka shunday kuch bilan itarib yubordiki safaraning oyog'i osmondan kelib qor to'la ariqqa dumaladi sal narida turgan haligi xotinlar erkak kishi bo'la turib qiz bolaga qo'l ko'tarishga uyalmaysizmi deyishdi yordamga shoshilib nega urasiz e sadqayi erkak keting o'ldirdingiz qiz sho'rlikni prodyuser boshini ham qilib mashinaga qaytdi sazo hamon yonimda o'tirar nafas olmas shu topda mashuqasiga yordam bergandan ko'ra shou biznes olamida qolish afzal edi xotinlar safarani ariqdan tortib chiqarishdi shunda omadsiz qo'shiqchi yurak yurakdan xo'rligi kelib ho'ngrab yubordi ayajon aya bo'zlab yig'lardi u qayerdasiz ayajon siz, siz o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi ayajon qanday kunlarga tashlab ketdingiz endi qanday yashayman ayajon voy ayajonim yosh qizga aylanib qolgandi u aytib aytib qon qaqshab yig'lardi kim ham yupatardi bechorani axloqsizligi o'z onasining boshiga yetdi yoshligi yoshligiyu iffatini tikkan shou biznes esa bu baxtiqaroni hazm qilmasdan ko'chaga tuflab tashladi o'rnida men bo'lishim mumkin edi yaxshiyamki husnjamolim nozli ovozim ayollik karashmam va bir chimdim omadim bor ekan biroq shu payt mashinadan tushib san'atdan voz kechmoqchi mushtpar onajonimning huzuriga qaytmoqchi ham bo'ldim ammo ko'rinmas zanjirlar chor tarafdan tutib qoldi qul ekanimni anglab burchakka qunishib o'tirdim eshit zarnigor dedi prodyuser senga uylanaman shu hafta yo'q yuzingdagi ko'kargan joylar <laughs> tuzalsin keyingi hafta ko'rib ko'zi kuysin uning kliping ertaga televizorga <laughs> chiqadi bir <laughs> yo'la <laughs> ikkita kanaldan bunday yurishdan men ham to'ydim qachon ko'nglimga yoqqan xotin bilan bemalol odamga o'xshab yashayman kerak emas mulsinaga proyuserlik qilish kerak emas homiyligi mustaqil odam bo'lamiz safari mudhish voqealar tegirmonini ajalning qo'li bilan aylantirayotganidan bexabar edik safaradan yegan kaltagimdan so'ng shundoq ham tang ahvolim battar og'irlashdi tez tez o'qchiydigan boshim aylanadigan bo'ldi shon shuhratga yetay deganimda to'xtashni istamasdim shu bois jonimni jabborga berib shavkatning izidan quvishda davom etdim shifoxonada yotish buyurilgan bo'lsa da chingiz akaning hafsalasini pir qilmaslik vajidan faqat kunduz bor yo'g'i tushgacha davolanib tongga qadar to'yma to'y yurardim o'zimni sog'lom xushchaqchaq tinib tinchimas ijodkor va sohibjamol qiyofada ko'rsatish qurolim ekanini teran anglab yetgandim shunday qilayki chingiz aka mendan afzalini topolmasligini tushunsin aro yo'lda tashlab ketmasin darhaqiqat sanab o'tgan xislatlarimsiz nimamga suyanaman oynai jahonda klipim namoyish etildi xorij musiqasining ayrim joylari o'zgartirilgan shakli ekani ekranda tez bilinib qoldi o'g'irlabdi degan gap so'zlar qulog'imga chalindi tanqiddan undanda yomoni litsenziyamdan judo bo'lishdan qo'rqib bir necha kun yurak hovuchlab yurdim ammo xorij musiqasini o'g'irlagan bitta biz emasdik hech kim mushugimizni pish demadi to'ylarda galim kelganida o'rtakashlar yaqindan boshlab telekanallarda klipi hitga aylangan yangi yulduz bo'lajak primadonna zarnigor o'zining ajoyib taronasi bilan siz azizlarni xushnud etadi deb alqashardi tug'ruqxonada chaqalog'imni qo'limga olganimda kimsamning uylangani haqidagi xabarni eshitib televizorga chiqishni mashhur bo'lishni shunchalar istagandimki orzularim ushalganini taqdirning buyuk tuhfasi deb qabul qildim klipim bir oy mobaynida har kuni ikki marta efirga uzatilishi uchun chingiz aka telekanal kassasiga ming dollar to'lab qo'ygandi hamqishloqlarimning dugonalarimning ayniqsa kimsamning ekranga tikilayotganini tasavvur etib benihoya huzurlanardim olmaysan deyishgandi ya bo'ldim bo'lganda ham juda qisqa muddat ichida qancha qizlar iffatiyu baxtidan ayrilib aro yo'lda qolib ketishdi men esa manzilga yetdim hali shu darajaga chiqamanki men prodyuser uchun emas prodyuser men uchun ishlaydi shifokorlar norozilik bildiravergach dedim abort qilinglar tamom vassalom yana davolanishga vaqtim ham xohishim ham yo'q baribir bu bolani tug'mayman kerak emas menga bola eshityapsizlarmi uning otasiga ham keragi yo'q abort qilmaymiz demayapmizku shoshilsangiz qaytib umrbod farzand ko'rmasligingiz mumkin bu bir ikkinchidan asorati sog'lig'ingiz uchun xavf soladi bu shaxsiy ishim singlim tibbiyotda shaxsiy ish degani iltimos meni ham tinglanglar qachon abort qilishni lozim topsanglar o'zlaringning ishlaring asorat qolsa yo qaytib boshqa farzand ko'ra ko'rolmasam uyog'i o'zimga nima bo'lganda ham shu hafta uzog'i bilan keyingi hafta abort qildirishim kerak ochiq aytyapman otasi ham men ham farzand ko'rishni xohlamaymiz nihoyat so'nggi tahlil natijalarini ko'rishgach ikki haftadan so'ng homilamni olishga qaror qilishdi chingiz akadan suyunchi so'radi ajoyib tibbiy qatil uchun ajoyib mukofot to'y kunini belgiladim dedi chingiz aka horg'in kayfiyatda shanba oqshomi maqulmi ma'qul bo'lganda qandoq prodyuserimning bo'yniga osildim dunyodagi eng yaxshi eng olijanob hatto eng romantik erkaksiz sizga taqdirim bog'lanmaganida nima qilardim chingiz aka endi sizsiz olmayman. biror kun ham avvalgi turmushimni o'ylasam dozaq ekan meni jannatda yashatyapsiz biz visol jomidan zo'rma zo'raki simirdik ertasiga tushgacha dam olishga haqqing borligini o'ylashing baxt edi biroq chingiz akaning kayfiyati ko'tarilmadi u tortib teskari o'girilib yotdi ertalab maykachan holda divan chetida o'tirganini ko'rdim biqinini ushladi yuzi og'riqdan tirishib menga qaradi achchiq choymi qahvami damlab ber zarnigor boshim og'riyapti qornim ham sanchishni boshladi dedi u yelkasiga osilgandim nari yetardi senga kecha aytmagandim anavi kelgandi kim dugonang Safara. oyog'imga yotib yalindi gaplashdingizmi ostonadayoq haydayubormoqchi edim yopishib oldi noiloj kiritdim ko'z oldimda mehmonxonadagi sharmandali manzara jonlanib biqinib yotgan rashkim bosh ko'tardi chingiz aka menga uylanishini aytganida muqaddam bir necha marta xotin olib xotin qo'yganini yoshligidan buyon zinokorligicha qolganini dugonam ikkisini mehmonxonada o'z ko'zim bilan ko'rganimni o'ylamagandim menga karyera va pul kerak edi endi esa rashkim qo'zib prodyuserimdan oshkora xafa bo'ldim kasalligim sabab bir haftadirki isimni olmagan edi darrov safarani kechiribdi da tavba toshkentda nima qoldi unga dedim shu damdayoq de uyqum ochilib uyiga ketsin turmush qursin o'tirsin bola chaqasiga qarab eshitgandirsiz sazoni otasi uylantirish uchun viloyatiga ge olib ketibdi safaridan boshqasiga uylanmayman degan ekan otangning go'riga sening shuncha qiz turganda juvonga uylanasanmi qistaloq deb so'kibdi sen şair, deyb, oldada, ham eshitibsanda prodyusser ko'zini yumdi nima deb so'kkanigacha yodlab olibsan bechora shoir uni sevaman deb dod solibdi otasi hammaning oldida nima deganini ham aytaymi sevgi haqida ayolga o'xshab she'r yozding indamadim endi ayolni aka deb bo'ydoq holingda erga tegmoqchimisan debdi o'sha kundan beri qizlar safariga safar de aka deb laqab qo'yib olishgan u hamma bilan yuradigan qiz ko'p eshityapman işte juda aynigan deyishyapti gaplashmasligingiz kerak edi chingiz aka qo'ysangchi shunaqa gaplarni ko'nglimga qil sig'mayapti u kayfiyatingizni shunchalik buzdimi seni ham farosatdan qisgan bilasanmi shuni dedi chingiz aka o'satdan g'azab bilan boqib tur choy qo'y mazam qochayotganini ko'rib turib dugonangning g'iybatini qilishingga balo bormi kechirasiz hozir gazni yoqaman oshxonaga chopdim yotoqxonaga qaytib kirganimda chingiz aka yana qornini ushladi afti bujmayib ketdi go'yo men emas u ikki qat ediyu tug'ilishini istamagan bola azob berishni boshlagandi har holda soniya ichida xayolimdan shunday telbavor o'y o'tdi la'nati menga bir nima ichirdi doktorga boray dedim lekin oh o'tib ketadi desam zorlandi prodyuser qo'lidan nimadir ichdingizmi nega ichasiz chingiz aka qayoqdan bilibman bo'yin tomirlari bo'rtdi uning e balki <imlega>, shunchaki qornim og'riyotgandir vahima qilma doktor chaqiraman safara sizga nimadir ichirgan bu aniq qanday qilib unga ishondingiz a bidirlamay jamshidni chaqir moshinani qo'shsin biz shifoxonaga shoshildik yarim yo'lga yetganimizda chingiz aka qayd qila boshladi rangi ko'karib ketdi boyaqishning axiri og'zidan qon keldi jamshid ham men ham amin edik safara o'ch olgan bunday qabihlikni undan kutsa bo'ladi ishqilib bergan og'usi o'limga olib bormasinda da shou biznesda bu odamsiz javlon urishga tayyor emasligimni o'ylab yuragim orqaga tortib ketdi kimi bo'lasiz so'radi qizil yuzli batqovoq shifokor jamshiddan bu vaqtda militsiya xodimlarini kutib yo'lakda turardik jamshid mushtini peshonasiga tirab og'ir xayolga tolgandi azbiroyi kayfiyatsizlikdan menga bir so'z qotmadi baribir u yaxshi bola ko'nglini ovlab aldab avrab o'zimga o'rgatib olsam to sazo kabi otasi uylantirguncha atrofimda itday aylanishi shou biznesdan badarg'a bo'lishimdan saqlashi mumkin edi derazadan tikilib fikrimni to'plashga urinardim illo xazon yangliq sochilgan o'y fikrlar qani tutqich bersa shifokorning kimiu bo'lasiz degan so'rog'idan seskanib ortimga o'girilganimda de, jiyaniman deb javob berdi jamshid tog'angizning oilasi bormi shifokor undan so'rayotib menga sinchkov nigoh tashladi ammo bemorning na xotiniga na qiziga o'xshadi va darrov yuz o'girdi Ichim etdi. Hammasi etditamom ha deya jamshid achchiq yutindi biz qo'ldan kelganini qildik buyog'i militsiyaning ishi oilasiga yotig'i bilan tushuntiring negadir yig'lamadim kutilmaganda ruhimda ajib yengillik uyg'onib barmoqlarimni xo'ja ko'rsinga g'ijimladim o'zimni yoshi nomunosib prodyuserdan qutulgan va uy joyiyu pullarning merosxo'riga aylangan albatta cheksiz erkinlikka erishgan yosh qizdek his etdim jamshid menga yalt etib qaradi rang tusi qog'ozday oqardi keyin yo'lak boshidagi zinaga shoshildi ortidan ergashgan edim yashin tezligida burilib yo'qol deb baqirdi tog'amning boshiga sen yetding sendan rash qilib o'ldirdi u birontangni ko'rgani ko'zim yo'q hammalaring to'ng'izdan tarqagan marazsanlar bir odamni yedinglar ming la'nat zinadan tushayotganida yig'lab yubordi biroq shunchalik tez chopib tushdiki yig'i o'z sohibining orqasidan ergashib shifoxonadan chiqib ketdi allaqayerda eshik qarsillab yopildi endi jamshid ham men uchun yo'q edi bir yo'la prodyuser homiy ma'mur va studiyadan ajralganimni tushunib ko'ksimga xanjar sanchilgandek qalqib ketdim vaqt borida nimadir qilishim kerak edi ammo nima qilaman boshdan oxir taziyada ishtirok etib o'zimni hokisor beva qilib ko'rsataymi safariga qarshi bir biridan vahimali dalillar aytib hisobimga ko'proq ball to'playmi balki xotinboz va ikki yuzlamachi bo'lib yashagan umrini yosh qizlarni yo'ldan urishga mehmonxonalaru saunalarning xilvat xonalarida iblisning ham tushiga kirmagan gunohlarni sodir etishga sarflagan erkakning tobutiga o'zimni otib meni kimga tashlab ketyapsiz deb yig'lashim darkordir farishtalar omin qilib orqasidan do'zaxga ketib qolsamchi uyga qaytdim nima qilibdi u kishiga so'radi enaga kasalxonaga yotqizdingizmi o'ldi deb devorga suyandim zahar berishibdi voy rostdanmi enaganing sovuq malla ko'zlari yilt yilt o'ynadi essizgina artistlardan bo'lsa ham yaxshi odam edi unga tushuniksiz ko'z tashladim kim zahar beribdi so'radi yoqasini ushlab juvon margolgur artistlik ham oson emas ekanda safara ho bir kuni yomonlagandingiz o'sha yengiltak qizmi ha o'sha <laughs> voy esi past endi nima qiladi qamaladida to'g'rimi tamom umri turmada chiriydi hey joni chiqsin iloyim menimcha temirni qizig'ida bosib tayyorgarligingizni ko'raverishingiz kerak zarnigor kallani ishlatgan yutib chiqadi nega men tayyorgarlik ko'raman boshim g'uvg'uv og'rishni boshladi pullar kimda qanaqa pullar to'ylardan tushgan dollarlar siz ham cho'ntagimizni sanab yuribsizmi har kuni to'yda muncha pul tushadi bir oyda shuncha bo'ladi ularni nimalarga sarflaymiz cho'ntagingizdagi pulni boshimga yostiq qilamanmi agar chingiz aka o'lgan bo'lsa enaga ko'zlarini ola kula qilib ovozini pasaytirdi zamon o'zgardi deyavering bir yuz sakson gradusga o'zgardi tushundingizmi uy pul mana bu jihozlar hech vaqosiz qolib ketmang qoqindiq nimangiz bor avvaldan aytay dedim yana o'zi bilsa kerak deb indamadim chaqalog'ingizdan boshqa hech nimangiz yo'q hammasi ichingiz akaniki u o'ldimi endi mol mulkigayu pullariga kim egalik qiladi xotini o'ylab ko'ring qaysi ayol erning o'ynashi uzr qonunda bo'lmagan xotin demoqchi edim mol mulkiyu pullarni noqonuniy xotinga qo'sh qo'llab tutqazadi shunaqa ahmoq bormi shaxsan men ikki dunyoda ham ishonmayman asila chirillab yig'lay boshladi ammo qiyo ham boqmadi miyam bong urdi pul uy pul uy haqiqatan ham jamiki topgan tutganim chingiz akada edi u esa pullarni hujjatlarni chilonzordagi biz turgan uyida saqlamasdi narigi uyning manzilini bilaman uchtepa tumanida biroq u yerda chingiz akaning qonuniy xotini meni bir urushda o'ldirib qo'yadigan basavlat kundoshim istiqomat qilardi noumid shayton balki odamgarchiligi bo'lsa to'ylardan ishlab topgan pulimni berar to'g'ri chingiz aka to'y tadbirlardagi tushumdan o'ttiz foizi meniki ekanini aytgan lekin oxirgi vaqtlarda pullar meniki seniki emasligini bot bot tilga oldi ku ha prodyuserning vafotidan keyin aslida pullarning hammasi meniki o'ttiz foiz daromadimga olganim mebellaru televizor tilla taqinchoqlaru kompyuter shundoq ham shaxsiy mol mulkim bitta xatoyim dollar jamg'arishga ulgurmagandi chingiz akaning nikohiga kirishim tayin edi da axir o'sha urg'ochi ayiq bir tiyin topishga xizmat qilgan emas bir nima desinchi qonuniy xotini bo'lmasam ham sudga beraman uyqudan qolib to'yma to'y yurib ming xil erkak oldida noz ishva qilib topgan pulimga nega birov ega chiqarkan alo jamshid iltimos telefonni qo'yib qo'ymang dedim u baribir aloqani uzdi keyin yana raqamlarini terib yalindim bolam haqqi iltimos boshqa telefon qilmang bu esa mendan sizga iltimos xo'pmi chingiz akadan farzand kutyapman uning bolasi uchun uy joy pul odam ham shunchalik ahmoq bo'ladimi jamshid jamshidjon gapimga quloq soling u telefonni o'chirishdan erinmadi al'o qichqirdim yana qo'ng'iroq qilib bir og'iz gaplashing jamshidjon chingiz akamni safari zaharlagani isbotlandimi hech bo'lmasa shuni ayting jamshid nega unaqa qilasiz men chingiz akamni o'lsin debmanmi iltimos bor mahoratimni ishga solib yig'ladim meni ham tushuning ha boshqa kim zahar beradi sizmi aslo chunki hech vaqongiz yo'q tog'amni o'ldirib ko'chada qolishingizdan nima naf to'g'rimi jamshid odamni qo'rqitmang safarani hozir ushlashadi u umri qamoqda o'tishiga siz esa ko'chada qolganingizga azob tutasiz hech biringiz tog'am uchun kuymaysiz kuyaman shou biznesni ham san'atni ham hatto to'ydagi xizmatni ham yolg'onga qorishtirdingiz meni aldashdan foyda yo'q agar shunaqa yolg'on gapirarkansiz bas qo'ng'iroq qilmang nima istaysiz mendan bilib qo'ying ish masalasida baribir qaytib uchrashmaymiz hammasi tugadi men hech bir muammongizni hal qilib bermayman tog'amning o'limi masalasida bo'ladigan tergovdan boshqa birorta ishga aralashtirmang meni safara qochib ketdimi so'radi mung'ayib qayoqqa qochadi bo'kib ichgan militsiyaga eshik ochmay alambalo deb so'kinyapti taksi tutib safaraning kvartirasi joylashgan ko'p qavatli uylarga yetib bordim to'rt qavatli uyga yeltuvchi tor asfalt yo'lda qizil tayoqchasini ko'targan xodim yo'lni to'sdi mashinadan tushib kvartira tomon yugurdim qornimda og'riq to'lg'onib to'satdan lohas bo'ldim qayt qilib yuborayozdim biroq ko'z oldimdagi manzara meni olg'a undardi qizil tayoqli xodimdan sal narida bir guruh militsiya xodimi ularning xizmat mashinalari o't o'chiruvchilar favqulodda vaziyatlar xizmati mashinasi mana tez yordam ham shay turibdi safara o'ziga o't qo'ysa ossa tomirini kessa o'lishga ulgurolmasligini tushundim uni xodimlar eshik ortida chalg'itib turishganda boshqalari uchinchi qavat derazasidan kirish payti halak edilar ey bu yoqqa mumkinmas xitob qildi kimdir menga shu e, payt oyna jaranglab sindi qopqa o'xshash qora buyum deraza labidan ag'darilib devor yoqalab shuvullab pastga endi og'ir ekan havoda sekin aylandi va birinchi qavatning turtib chiqqan ayvon tomiga urilib tunkani taraqlatib yubordi odamlar qop sari chopishdi işte. ko'nglim shunaqa aynidiki gavlamni tutolmay yo'l chetiga o'tirib qoldim bu chingiz aka urganida safara yiqilib tushgan ariq labi edi hushimga kelib hamshiradan safarani so'radim savolimni javobsiz qoldirdi ertasiga aytdi uchinchi qavatdan tushgan qop safara ekan u o'lmadi lekin oradan yetmish kun o'tib o'zini osdi va shu tariqa darbadarona kechgan umriga nuqta qo'ydi o'z joniga qasd qilishning gunoh ekanini ko'p marta eshitgan qiz hayotiga o'z qo'li bilan xotima yasadi ko'ziga o'limdan boshqa hech narsa ko'rinmay qolganda sho'rlikning xonanda bo'la olmagani chingiz akaning o'limidan so'ng bir necha yil panjara ortida yashashga mahkumligi nahotki shunday yo'l tutishga undagan bo'lsa uchinchi qavatdan tashladi o'lmadi ikkinchi urinishda esa umuman olganda u mashhurlikka erishish uchun tanlagan yo'li ham gunohli so'qmoq ekanini boshidanoq bilgan edi pok qalb pok vujud va pok so'z bilan emas zino kalamushlari bijg'ib yotgan yer osti yo'ldan yaltiroq qasr sari ildamladi oqibatda baribir hech nimaga erisha olmadi erisha olmasdi ham safara shou biznesning oddiy vakilasi ham bo'lolmadi matbuot tugul internet saytlari hattoki eng qaynoq sarboz kom uning ayanchli qismati haqida bir so'z yozmadi tirikligida ko'rmagan orzu havas o'lganidan keyin ham ushalmadi voqeadan muttassir bo'lib shou biznes vakili yulduz mega yulduz kabi tushunchalarni anglagandek bo'ldim ayrimlar yulduzman deb o'ylaydi ammo u hali shou biznes vakili darajasigagina yetgandi xolos darvoqe chingiz aka adashgan kechalarning birida shunday degan edi bizda san'atkorlar ham yulduzlar ham xalqning ko'ziga ko'pdek ko'rinadi bo'ladigan gapni aytganda haqiqiy san'atkorlar haqiqiy yulduzlar sanoqli juda juda sanoqli yulduz bu butun xalqqa mashhur san'atkor uning ism familiyasini tashqi ko'rinishini ovozini hamma taniydi shaxsiy hayotiga o'z ko'zi bilan guvoh bo'lgan odamlarni topish amri mahol telefonda bog'lanishningku hech iloji yo'q bizda esa televizorda bir xonandani ko'rsang to'yga aytishim kerak degan bahonada undan bundan raqamlarni topib hali qo'shig'i efirdan o'chmasdan turib shaxsan gaplashishing mumkin shu yulduzmi haqiqiy yulduzning sotkasi bo'lmaydi u bilan yuzma yuz o'tirib xizmat haqini savdolashishning ham imkoni yo'q intervyu olish ham oson emas ayrim artistlarimizchi reytingini ko'tarish uchun tahririyatlarga o'zlari kelishadi mendan intervyu olinglar deb muxbirlarga taklif aytishadi tavba yana ular o'zlarini yulduz sanashiga o'laymi ayrim muxbirlar unaqa san'atkorning oldiga borib o'tirmaydi yo telefon orqali intervyu olib qo'ya qoladi yo tahririyatga chaqiradi bir og'iz keling deydi san'atkor yetib keladi mana senga yulduz ko'ryapsanku to'ylarda manaman degan yulduzlarimiz to'y egasi bilan pul talashishadi xalq ham qiziqda yulduz bo'lsa nega osmondan tushib pul talashyapti demaydi amerika yevropa yulduzlarini telefonda axtarib topish aqlga sig'maydigan hodisa o'yla bir muxlis matbuotdagi tanishi orqali leti gaganing raqamlarini topdi men muxlisingizman kechagi klipingiz zo'r chiqibdi dedi ledi Гага ham xursand Вах, менга muxlislarim qo'ng'iroq qilishdi klipimni maqtashdi deb aytganday bir kun kelib sen ham yulduz bo'ldim degan xayolda sotka tutmay intervyu berishga o'zingcha nozlanib xorij yulduzlariga taqlid qilib yurmagin bunaqa soxta yulduz bo'laman deb bor reytingingdan ham to'ylaringdan ham ayrilib qolma tushundingmi dilijon mahliyo ulardan tashqari bir ikkita erkak artistlar bir vaqtlar shunday qilishardi ularni topish u yoqda tursin telefonda shaxsan gaplashishning ham ilojini qilish oson emasdi nuqul o'rniga admini yoki proda gapiradi kulgili tomoni o'zini mega yulduz sanab uncha muncha gazetaga intervyu bermaydigan o'sha oliftalar vaqt soat kelib o'zlari muxbirlarga povod berishdi yulduzmisan meteoritmisan bildi axir chingiz aka haq edi pul qoplab ishlanadigan makonda odam odamga bo'ri saytga kirib sazoning qora ko'ylak qizil bo'yinbog'da jilmayib tushgan suratini ko'rdim Quyidagi satrlarni o'qidim Matn internetdan tahrirsiz ko'chirildi yosh va kelishgan shoirimiz ya'ni esingdami oy ostida yuragingni sot yorim kecha nima bo'ldi yaxshi qiz smsing esimda kabi hit qo'shiqlarning muallifi uylanish iskanjasida qizlar kuyib qoldi o'zini osadiganlarga kim ip beradi lekin xushxabar ham bor sazorak ekan tez orada o'larmish shuning uchun otasi tezroq uylantirib hech bo'lmasa undan bir kelinchak esdalik qolsin deyapti kompyuterimni o'chirdim miyamga muhrlangan sazo suratdagi kabi sochini david behemnikidek qotirgan hamon jilmayib aniqrog'i tirjayib turardi bunday toifadagi shoirlar tanazzulga yuz tutgan she'riyat va baxtiqarolik isi anqiyotgan shou biznes oldida ham bemalol tirjaya oladilar axir ular tirikchilik uchun shunga o'rgatilganda yangi homiyning taklifi safara hali o'lmagan kunlari men ham shifoxonada edim bir kundan so'ng abort qilishlari kerak edi enaga bolamni yig'latgancha ko'tarib to'ppa to'sindan palataga -ge kirib keldi tinchlikmi dedim qo'rqib nima qildi unga hech nima sal pal yo'talyapti xolos nega bunday yuribsiz xullas men ketyapman xullas ketyapsiz tushunmadim qayoqqa bir dugonam boylarning uyidan ish surishtirib yurgandi birdan ikkita ayolni ishga oladigan joy chiqib qolibdi bormasam bo'lmaydi enagalik qiyin ekan menga xizmatkorlik ma'qul zarnigor shuni oldiroq aytsangiz bo'lmasmidi fig'onu falakka o'riladi pensiyaga chiqquncha ishlayman degan kim opa uzr so'rayapmanku qachon so'radingiz odam ham shu darajada bo'ladimi e mayli ketsangiz ketavering faqat o'rningizga enaga topgunimcha sabr qilasiz keyin yalinsangiz ham ishga olmayman u agar bugundan kechiksa o'rniga boshqa xotin qabul qilinishini aytib oyoq tirab turib oldi ikkimiz palatani boshimizga ko'tarib ada bada aytishdik hamshiralar o'rtaga tushishdi asela burundan suv oqib yana quv quv yo'tala boshlaganida enaga uni va uy kalitini hamshiraga tutqazdi da tashladi ketdi ertangi operatsiyani unutib uyga oyog'imni sudrab qaytdim bor yo'g'i ikki yuz dollar pulim qolgan edi bunday ahvolda uchtepaga pullarimni undirish uchun kundoshim bilan jang qilgani borolmasdim qizimni quchib ho'ng ho'ng yig'ladim asilaga kim qaraydiyu kim mening boshimda o'tirib bir qoshiq issiq ovqat tutadi nahotki taslim bo'lib qishloqdan yordam so'rasam onam va opamlar kelishsa bunday yurishimga qo'yadimi mehr ko'rmay o'sayotgan asila ayovsiz kaltaklangan men bola orttirib tig' ostiga yotish baxtimga qo'shnilar bor edi barmog'imdagi tilla uzugini yechib birinchi qavatdagi nochorgina oila sohibasiga berdim shifoxonada ko'pi bilan uch kun yotishimni aytdim katta katta to'ylardan takliflar tushayotganini pulim ko'paygach supermarket ochmoqchiligimni qo'shnilarni oilaviy yoppasiga ishga olmoqchiligimni cho'pchak qildim gapimga ishonay desa oynai jahonda klipim namoyish etilyapti ishonay desa na mashinam na uyim bor hatto xizmat haqiga pul topolmay uzuk berib turgan joyim ikkilana ikkilana rozi bo'ldi biroq enagalik qilish nasib etmadi endigina uyga qaytib go'dakinamga hikotin ichirayotgandim eshik qo'ng'irog'i chalindi uzib uzib chalishi chingiz akani eslatdi kim u dedim yuragim duk duk urib men ovoz berdi notanish ayol oching kimsiz chingiz akangiz o'lmagan ekan xushxabar olib keldim nima voy qulog'ingiz yaxshi eshitmadi shekilli chingiz akangiz o'lmagan ekan nega hayron bo'lasiz janozasiga bormagansiz o'ligini ko'rmagansiz ishonmayapsizmi eshikni qiya ochib padezga mo'riladim qop qora sochlari g'arvaygan ko'zlari chaqchaygan baqbaqasi osilgan va shu osilgan baqbaqasida bir enlik tilla zanjir yaraqlagan qirq yoshlardagi basavlat xotin zo'rma zo'raka iljaydi so'l tomonda zinadan chiqishida quyib qo'ygandek unga o'xshash ammo nigohida mehr achinish ayollik tuyg'ulari balqib turgan ikkinchi ayolni ham ko'rdim zarnigormisiz chaqchaygan ko'z menga qo'lini niqtagan edi barmoqlarida qo'sha qo'sha uzuklar tovlandi voy zanjirni tushirib bemalol ochsangizchi suyunchi beradigan odamning poylashini kimsiz tushunmadim gapingizga xotin karmonidan shosha pisha hujjat olib bir zum ochib yopib ko'rsatdi shahar qabristonlari boshqarmasi boshlig'i o'rinbosariman eshik zanjirini tushirganimdan so'ng u hujjatini shoshilmasdan karmoniga soldi zinada turgan sherigiga ko'z qirini tashlab buni oyoq desam g'irt ovsar ekanku dedi va tomog'imdan g'ippa bo'g'ib uyga bostirib kirdi tamara o'ldirib qo'yasan egizak xotin xalloslagancha bizni ajratishga urindi militsiyaga yozib beradi bosqinchilik bo'yicha statya olasan shu kerakmi senga bular erimning boshiga yetishdi işte. endi uyimda bemalol yashab buzuqchilikni davom ettirmoqchilar ko'ziga ko'rsatib qo'yaman u kundoshim edi safariga qarshilik qilgandim lekin bahaybat xotinga qo'limni ham ko'tara olmadim qo'shnilar eshitmasligi uchun ular eshikni yopib meni sud qila boshlashdi aselaning yig'lashiga da parvo qilishmadi dog'ulilar singlim bo'g'ib o'ldirib qo'yishi mumkin edi dedi egizak tamarani mendan nari haydab yosh bolang haqqi joningga oro kirdi senga maslahatim narsalaringni oldi tezroq chiqib ket tamara u yaxshi gapga tushunmaydi to'ylardayu turli erkaklar qo'lida beti qotib ketgan deya hamla qilmoqchi edi opasi qattiq qattiq koyib tashladi eringning boshini aylantirgan bo'lsa o'zingning ham aybing bor dedi chingiz akaning o'lganini janjaldan foyda yo'qligini hoziroq orani ochiq qilib meni uydan chiqarib yuborish kerakligini dona dona qilib tushuntirdi tamara esa og'zidan bodi kirib shodi chiqib qarg'ishu haqoratlarni tindirmasdi chingiz akaga avvaldan o'zidaqa ayollar yoqqan emish qiltiriq yoki u yerdan bu yerdan kelib qolgan qalang'i qasang'i beetak qizlaru juvonlarga har zamonda adashib ilakishib qolarmishu ko'p o'tmay o'z qozig'ini toparmish bu gal o'limga yuz tutgani o'rtada farzand dunyoga kelishi kutilayotgani fig'onini falakka chiqaribdi boz ustiga uy joy pul sul undirish niyatim haqida ham qaygurdandir xabar topibdi narsalaringni olda singiljon ko'z oldimizda uydan chiqib ket dedi opasi tamara usta topib keladi qulfni almashtiradi faqat ashqol dashqolni emas bolasini ham olib ketsin chiyladi tamara buncha asabiylashma o'rnidan turdi opasi yalinsang ham bolasini senga tashlab ketmaydi jamshid aytdi ku qizchasi avvalgi erdan bo'lgan chingizingning zurriyodi hali tug'ilmagan tug'ilmaydi ham chunki yaqinda abort qildiradi opasi menga o'girildi to'g'rimi shu gaplar bir hafta kutaolasizlarmi titrab qaqshab muhlat so'radim uydan abortdan keyin ketaman bir soat ham kutmayman boshimga kelib tupuk sachratdi tamara kvartirani shipshidom qilmoqchimisan chuvarani xom sanabsan ip rizqi gugurt cho'p olib ketishga ham haqqing yo'q abort qildirib yaxshi ko'rinmoqchi ekaningni ham bildik urg'ochi tulki eshit oldirasanmi tug'asanmi chingiz akang endi yo'q menga baribir haromingga bir tiyin ham undira olmaysan og'iz ochishga qo'rqib tursamda ichimni it tirnay boshladi shuncha narsadan ayrilamanmi bolamning haqqini mayli lekin nima lekin qanaqa bolaning haqqi bu uydagi ko'p narsalar meniki televizor muzlatgich spalniy garnitur bundan tashqari chingiz akada to'ylardan tushgan pullarim bor edi uyingizda yoki studiyadagi seyfda saqlab qo'ygan bo'lsa kerak o'zim ishlagan pullarni o'zim sotib olgan mebellarni kompyuterni olib ketaman oramiz ochiq bo'lmasa sudga beraman sud hal qilmasa hammasini xat qilib yozib o'zimniyam qizimniham o'ldiraman nima nima deding bobilladi xotin so'ng opasiga dodladi ku opa u yaxshi gapga tushunmaydi xo'jayini buni artist qilish uchun ming minglab dollarni bahrdan o'tgan topib bersin o'sha pullarni bu uyni jihozlash uchun ikki yil avval to'rt ming dollar pul ketgandi qani o'sha narsalar kim pullab yubordi kim yana menga zahrini sochdi sen ha senlar shuncha vaqt yashaganlaring yetmaganday qolgan qutgan buyumlarni ham tashib ketasanlar chingiz akam ahmoq bo'lib har yili qiz yangilab turgan har yili mebelu muzlatgich almashgan bu uyda qaniydi bularni oldinroq bilganimda ol kiyimlaringni buzuqchilik qilib topgan dollarlaringni sening narsalaringdan jirkanaman eshitdingmi u lekin bu kvartiradagi mebellarga muzlatgichga kompyuterga qo'lingni ham tekkizma hovlimdagi pullarga esa sendan avvalgi o'ynashlari ham davo chiqqan u bosh barmog'ini uyatli ko'rsatdi mana olasan sudga bermoqchi bo'lsang sud binosi prokuratura rovd qayerda joylashganini o'zim ko'rsataman bolang bilan qo'shmazor bo'lish niyating bormi niyatingga yet murtat oxirgi gapim hoziroq daf bo'l qayerga ketaman deb yig'lamsiragandim tamara ayiqdek tashlanib eshikka sudradi bir kamim endi erimning yesir qolgan qanjiqlariga eshikni ko'rsatish sho'rim bor mening shovqin suronni eshitib qo'shnilar chiqishdi chingiz akaning xotini meni ota onasi oq qilgan otarchi qiz oilamni buzish maqsadida erimning boshini aylantirgan yengiltak san'atkor bo'lish uchun har qanday puldor erkak bilan don olishishga tayyor suyuqoyoq qonuniy kvartiramni egallab olgan tolamachi deb ta'riflab butun domni zir titratib shang'illadi qo'rqqanimdanmi kasallik xurujimi ayblovlarga o'zim ham ishonib dir dir qaltiray boshladim bilardimki kvartirada endi bir kun ham qoldirishmaydi jamshid qayerdasan samara telefonga qichqirdi qayoqqa g'oyib bo'lding pastda nima bor chiq bu yoqqa ha ana ularni olib tushasan birorta mehmonxonagami bir kechalik ijara uygami joylashtir ertalabki avtobusda qishlog'iga ketadi agar yana uni bu yerda ko'rsam o'ldirib qo'yaman sen ham tovoniga qolasan asela ikkimizni mashinaga chiqarishdi kiyimlarimni yukxonaga tiqishdi ezilib ezilib yig'ladim qarg'adim shundoq ham madorim yo'q emasmi aselani qo'limda tutolmay sullayib qoldim borar joyim yo'qligi jamshidga ayon edi toshkentga kelgan kunimdagidek mehribonchilik ko'rsatmadi uyiga olib bormadi qovoq uygancha rul boshqarib borardi ularga chaqib berib o'chingni oldingmi dedim sensirab bekorga shou biznes atrofida izg'ib yurmaysan seni yaxshi bola deb o'ylagandim yaxshilarga balo bormi soddaman bularning hammasi bir go'r mehmonxonadan bir kunlik nomer gaplashdim dedi sobiq ma'murim bosiq ohangda ertaga viloyatlarga qatnaydigan nekiani savdo qilib sizga yuboraman hammasi o'z hisobimdan bilmadim yaxshimanmi yomonmanmi qo'limdan kelgani shu uyingizga boring onangizdan kechirim so'rang hammasi yaxshi bo'lib ketadi lekin meni qarg'amang qarg'ish odamning og'zidan chiqqanidan so'ng qarg'algan kishini axtaradi deyishadi agar nohaq qarg'algan bo'lsa qarg'ish orqaga qaytib o'sha odamning o'ziga urarkan sizga zig'ircha ham yomonlik qilganim yo'q zarnigor tog'amning xotini avvaldan shunaqa undan eson omon qutuldingiz shunisiga shukr qiling mehmonxona orqasidagi avtomobil to'xtash joyiga kirdik jamshid yuklarimni ko'tarib oldinda yurdi yerdan ko'z uzmay borardim qulog'im tagida aselaning yo'talishi o'pkasining hujjatlar rasmiylashtirilayotganda tanish tarona yangrab boshimni ko'tardim mehmonxona qabulxonasi zalining kunjagidagi televizorda klipim boshlandi bu ham mayli dargoh juda juda tanish tuyulib atrofimga ko'z yugurtirdim yo al hazar men va qizim taqdir taqozosi bilan o'sha mehmonxonaga chingiz aka va safara zino ustida qo'lga tushgan binoga kelib qolgandik ko'p o'tmay o'zim ham safaridan qolishmaydigan bo'ldim oynai jahonda esa o'zbekona mehr oqibat otashin ishq mard sevgilim haqida milliy libosda yonib jo'shib kuylamoqda edim odamlar televizordagi suratimu siyratimdan o'rnak olsalar arzirdi boshqasiga o'tkazing dedi divanda o'tirgan erkak chet eldan o'g'irlangan qo'shiqlarni eshitsam asabim qo'ziydi unim o'chdi hayvonot olami haqidagi ko'rsatuv boshlandi bir birgala oppoq qush havoga ko'tarildi sarg'ish sohildagi betashvish jonivorlar ko'rindi keyin yashil o'tloqda onasining pinjiga tiqilayotgan shervachcha ekranni to'ldirdi sher va shervachcha atrofga mag'rur ko'z tashladilar zero ularning nigohlarida avvalo bir biriga mehr va ishonch bor edi ko'rsatuv boshlovchisining mayin ovozi karnaydan suzib chiqdi ona o'z bolasiga mehribon bola ham onasini qanchalar yaxshi ko'radi asila kuchanib yo'taldi va orqasidan yig'lab berdi nomerga joylashib tez yordam chaqiring dedi jamshid ukol qo'yib ketsa qizchangiz kechasi bilan yaxshi uxlaydi tumaningizga borganingizdan so'ng albatta shifoxonada yotib davolating qarindosh urug'ingiz yoningizda bo'ladi qiynalmaysiz o'zingiz ham ancha muncha davolanishingiz kerak o'rgildim sendaqa mehribondan deb chetga qaradim bu yerlarda endi hech kimingiz yo'q zarnigor yanada jiddiy tortuv agar haqiqiy san'atkor bo'lganingizda oddiy bir xotin qishlog'ingizga quvib yubormasdi sizga ko'chani ko'rsatib qo'yishlari mumkin ekanmi demak yulduz emas oddiy odamsiz hali qaytib kelaman deb unga g'azabnok tikildim ketdi bizni ikkinchi qavatdagi xuddi o'sha nomerning ro'parasiga joylashtirishdi biroq chingiz aka va safara uchrashgan xonada galdagi oshiq mashuqlar emas endilikda butunlay boshqacha insonlar mehmon edi eshigi ochilib issiqqina kiyingan otaxon va istarali zavjasi yo'lakka chiqdi ikkalasi oltmish oltmish besh yoshlardagi nuroniy juftlik edi toshkent baribir toshkentda dedi otaxon kechasi kamalakdek tovlanib ketadi hozir borsak ko'rasan xotin charog'on masjidlardan jannatning ovozi keladi go'yo ko'chalarning binolarning kechasi tovlanishini ko'rsang chet elga kelib qoldikmi boboy deb biqinimga turtmasang yurgan ekanman voy sekinroq iyman onaxon odam bor ham demaysiz e. a nima yaxshi eshitmadim sevgi haliyam bor demoqchimisan ular hazil huzul bilan yo'lak boshiga ketishdi biz o'z xonamizga kirdik mahzunlik ummoniga cho'kdim nihoyatda charchagan edi uyqu yengib kelar ammo yo'tal holi joniga qo'ymasdi bu mehmonxona tuman madaniyat uyi qoshidagi folklorchi dasta bilan kelgan kunimizdagidek hech qanday sururbaxsh hayot va'da berolmay mungga qorishib yotardi tez yordam chaqirdim shifokor qizalog'imni shifoxonaga olib ketish kerakligini aytdi unga qishloqqa ketayotganimni hozircha ukol qo'ysa ertagayoq tuman shifoxonasiga yotqizishimni tushuntirdi shifokor asilaga emas menga achinib qaradi xo'p lekin bola yo'lda qiynaladi shuni xohlaysizmi bu yerda qolsam ertagayoq meni o'ldiradi o'ldiradi jiddiy aytyapsizmi ha jiddiy aytyapman u holda militsiyaga qo'ng'iroq qiling yo o'zim chaqiraymi tushunmadingiz hech kim meni tushunmaydi ichimni tirnayotgan itlar meni o'ldiradi ko'nglimga qil sig'mayapti qil sig'mayapti bugun bor yo'g'imdan judo bo'ldim ko'zimdan yoshimni oqizib dardimni shifokorga to'kib sola boshladim meni tanimayapsiz a yangi xonanda zarnigormanku xonandalikka erishdim deganimda qishloqqa ketishga majbur qilishdi artist ko'payib ketgan bo'lsa qaysi birini taniyman klipim hozir televideniyadan berilyapti lekin tez orada nom nishonsiz o'chadi nom nishonsiz yo'qolib ketaman chunki faqat bir oy uchun pul to'langan ijod iste'dod deyishadi ko'ryapsizku ahvolimni pulim homiyim prodyuserim yo'q televideniya tugul bitta to'yga ham chiqolmay qoldim kelayotgan shanba ikkinchi marta turmush qurishim kerak edi uyim erim propiskam yangi qo'shiqlarim hamma narsa nasib etayotgandi bir kunda bir soat ichida pastga quladim ayrildim hammasidan siz yiqilgan joydan o'n baravar balanddan yiqilganlar ham bor dedi shifokor ko'zoynagini artib men tanimasam ham mashhur san'atkor ekansiz hali davru davroningiz keladi nega buncha siqilasiz menga bir qarang oddiy vrachman lekin ko'ryapsiz baxtli insonman u ko'zoynagini taqib jilmaydi va sumkasini qo'liga oldi xayr muhimi qizingizni avaylang tezroq davolating baxtingizni yaratganning o'zi beradi faqat unutmangki baxt qo'lingiz orqali beriladi shunday ekan baxt qaysidir ma'noda o'z qo'lingizda u ketgach mehmonxona xizmatchisiga kechki ovqat buyurib qizimni ko'tarib ovuta boshladim tez orada uxlab qoldi yotoq divani o'rtasiga yotqizib jigarbandimdan ko'z uzmay o'tirdim ko'z uzmay ovqatlandim tongga yaqin asila bezovtalana boshladi negadir yana tez yordam chaqirishni istamasdi nihoyat telefon jiringladi qizchangiz yaxshimi so'radi jamshid ha darhol qo'rs ohangga o'tdim nega telefon qilyapsiz nexia boryapti narsalaringizni yig'ishtiring hech nima demadim oradan 15-20 yigirma daqiqalar o'tgach mehmonxona oldida bizni mashina kutmoqda edi haydovchi yuklarni ortishga kirishdi mehmonxonaga qayrilib qaradim qishning ertalabki muzday havosidan simirdi. hammasi tamom dedim ichimda onam haq shekilli yomon xor bo'ldim nega mashhurlikka intilsam boshimga buncha g'avg'o yog'ildi multinaga o'xshaganlarga esa doim omad kulib boqadi shoxi bor unaqalarning men bechoraning qachon qarama sho'rim qaynaydi taqdirning ayovsiz zarbalarini yumshatish uchun dedim mayli qizim o'lmasa bas hademay shahar ortda qoldi ikki xotira dunyosi oralig'ida yelib borardim birinchisi kimsan bilan ajrashgunimcha kechgan damlarim ikkinchisi toshkent sarguzashtlari qiziq erim bilan majburan yashagan edim yana o'shanaqa hayot qo'yniga qaytayapman ketishim ham kelishim ham majburiylik erkin emas edim baribir bo'la olmadim aslida men intilgan cho'qqi mashhurlik emas erkinlik bo'lsachi erkinlik maqtaladi ammo nega qo'lini bigiz qilib ko'rsatishadi meni balki bunaqa yashash erkinlikdan boshqa nom bilan atalar uyim yaqin esonboy aka tog'dagi voqeadan so'ng kimlargadir tarifimni doston qilgani haqida o'yladim maryusa yanga eri va zafarchi hammalari sobiq erimning urug' aymog'i orasida meni ig'vo qilishgan o'lsin battar bo'lsin deb go'rimga g'isht qalashgan ochiq oshkor gapirmaganda ham kamida og'zini kafti bilan to'sgancha pichirlab ha rost zarnigor yomon yo'lga kirib ketgan deyishgan hatto o'z qishlog'imga sig'masligimni o'ylab bir chimdim umid cho'g'iga ham kul tortdim tunov kuni eshitdim dilijon turmushga chiqayotganmish kap katta xotin nechanchi martadir oq ok fata kiymoqdakv esonboy aka emasligi qitiq patimga tegdi tog'da ikkisi shunchaki o'ynab yurgan bo'lib chiqishi nahotki mening ham dilijondan farqim qolmaydi chingiz aka o'lmaganida umrim turmushga chiqishu ajrashish bilan o'tarmidi -da? changakdagi to'yda hali hayotim izdan chiqmagan kunlarda na botinan na zohiran o'xshash baxtiqaro qo'shiqchiga bejiz mengzamagan ekanlar da taqdir hazilini qarang qarangnekiyani uyga haydatdim quyosh charaqlab turgan bo'lsa da kun sovuq edi bo'g'otlarda sumalaklar yaltiraydi shu payt darvozamiz tagida dardlashib turgan uch to'rt qo'shni xotin va katta opamga ko'zim tushdi qishloqdan taziya isi kelardi hammalari qayg'uga cho'mishgan ayniqsa opam boshidagi jun yoldor tagida motam alomati bo'lmish oq ro'molni ko'rib oyoq qo'limdan mador qochdi ha oyog'ida mahsi kalish bu ham motam belgisi edi yalang'och daraxtlar qor uyumlari ustidan noumid hakkallab yurgan chumchuqlar uylar orqasida kunda toblanib o'tirgan kishilar barchasi yuragimni shundoq ham ezib yuborgan edi bo'g'zimga shiddatli havo tiqilib hushim boshimdan uchayozdi biroq chinqirmadim ham hushimdan ham ketmadim mashina to'xtagach ular menga tikilishdi ko'zlarimiz aldayapti deb o'ylashdi shekilli engashibroq qaradilar og'izlar ochildi so'ngra bu og'izlar to'ntarib qo'yilgan s shakliga kirdi zarnigor kutilmaganda opamning yuzi charaqladi voy o'z oyog'i bilan kelibdi-ku. ular esa ketib bo'lishdi ayajon yig'i titrab chiqdi bo'g'zimdan bu hali aya deb yuribdi to'ng'illadi qo'shni xotin ayajonim ey shundan so'ng opamning ham ko'ngli buzilib yana motamsaroq qiyofaga kirib quchoqlab ko'rishdi qo'shnilar asilani olib o'pa boshlashdi yo'talayotgani va istmasi chiqqanini aytishib uyga shoshilishdi yo'l yo'lakay bayram shodiyonasini ko'tarib asila keldi deyishdi hovlidagilarga biroq onadan ayrilish oldida bolamning oddiy isitmasi ko'zimga ko'rinmadi haq gapni aytganda boshidanoq unga onalik qilolmayotgan edim nari borsa uch yuz chaqirimdir shuncha oy ichida nega bir bor onamni ko'rib ketmadim qo'ng'iroqlashmadim axir shohruh atayin so'ragan edi ya xatolar xatolar hammasiga o'zim sababchi hayotimni bunday sho'rishlarga to'ldirganimdan ko'ra o'lib ketganim afzal emasmidi bir ikki soatdan oshdi toshkentga ham yetay deb qolishgan ro'molchasi bilan burnini artdi opam kim ayamlar hammalari sen bilan asilani olib kelishga ketishdi telefoningni zo'rg'a topdik lekin ishlamadi ayamlar nima deganingiz bu quvonchdan kabi yorila Amma... yozdim oniy yanglish tufayli tirik onamga azza tutib yuborganimni sezdirmasligim kerak edi dedim telefonimni yaqinda almashtirgandim aniqrog'i sim kartam ko'p bir nechta işte, bugun bilainda yurgandim seniyam qizingniyam kasal bo'lib qoldi deb eshitdik ha asilani davolatish kerak kim qaraydi u yoqda mening ishim ko'p opa shunga olib keldim televizorda har kuni ko'ryapmiz jiyanlaring qachon chiqishingni bilib olgan ana xolam deb ayniqsa napis quloq miyamni yeb qo'yadi tabriklaymiz bu opa tinchlikmi oq kiyibsiz qaynonam vafot etdi yaxshi voy esimni yebman uzr xudo rahmat qilsin zarnigor sen bilan alohida gaplashmoqchimiz hamma qarindoshlarning gapi bor <laughs> ularga telefon qilamiz hoziroq yo'ldan <laughs> qaytishadi gap so'zlarga ishonmang opa hammasini tushuntirib beraman menga uylanmoqchi bo'lgan kishi qazo qilib qoldi san'atkorlar <laughs> haqida bir zumda qanaqa mish mishlar tarqalishini jonajon hovlimga qadam bosdim oyog'im ostini ona yerim g'ichirlatib o'pdi olislarda pul va shon shuhrat evaziga axtargan mehrimni shu makondan bepul va beminnat olib turganimni hayotda mehrdan va yaqinlar diydoridan o'tib tushadigan baxt yo'qligini his etdim qaniydi vaqt orqaga qaytsa kimsam bilan ajrashmasdim oddiy uy bekasi bo'lib nomimga dog' tushirmay yashardim chora balki shou biznes marralaridan uloqtirilganim yutug'imdir singlim va ukalarim o'zlarida yo'q shod edi bo'ynimga osilishdi endigina ko'rishib bo'lgandim telefonim jiringladi viloyatimizga tegishli raqamlarga qarab toshkentga axtarib ketganlar qo'ng'iroq qilyaptimikin degan o'yda yashil tugmani bosdim zarnigor yaxshimisan ayol kishining bo'g' ovozi yangradi nomeringni zo'rg'a topdim avvalo tabriklayman kliping zo'r chiqibdi Maladesh. shu tempni yo'qotma kimsiz mahliyo fozilova degan opangman aylanay bunaqa darrov tanimay qolma da mahliyo opa rostdan o'zingizmi sevinch to'foni qonimni miyamga haydadi uzr ming marta uzr opajon menga qara hammasini eshitdim lekin shoshib chakki ish qilibsan bir tentak xotinning do'q po'psasidan qo'rqib qishlog'ingga qochib ketaverasanmi obbo seni san'atkorning yuragi baquvvat bo'lishi kerak hozir qishloqdamisan ha seni o'z guruhimga olaman chingiz yaxshi prodyuser edi lekin senga prodyuserlik emas maynavozchilik qildi uning uchun bir qovurchoq eding xolos men rostgo'yman yulduz bo'lasan deb avramayman guruhimda yursang tushgan pulning o'n foizi seniki aytmoqchimanki yulduz bo'lish o'zingga bog'liq o'tgan kuni termizda edik olti ming ishladim kecha qarshida xizmat qildim besh ming ko'kidan to'rt million o'zimiznikidan tushdi bugun viloyatlaringda to'y bor bu telefon shu yerlik yigitniki aytganday qizchangning mazasi yo'qligini o'zing esa homilangdan qutulmoqchiligingni hammasini eshitdim endi bunday qilamiz qizchangni onangga ber shifoxonada olib yotsin cho'ntagingda qancha puling bor bir tiyinigacha ularga tashla dori darmonga ishlatadi katta yo'lga chiqsang hunday yuboraman kechqurungi to'yni o'tkazib toshkentga qaytamiz o'zim kvartira topib beraman o'zim davolataman bir kunda topganimning o'n foizini hisobla bu ketishingda yangi qo'shiqlar yozib klip ham ishlaysan nima kerak kimningdir puliga qarab qolib undan qarzdor bo'lib sabr qilsang haqiqat qaror topadi bekor shoshibsan o'zim ham ancha vaqtdan beri seni ko'z ostimga olib yurgandim nega aynan meni opajon ishonmaysan a bilasan mahliyo fozilova degan nomim bor stavkam eng kamida ikki ming dollar lekin uch to'rt soatlik to'yda boshdan oxir o'zim kuyla olmayman o'rtada sen ham kuylab turishing kerak oxirgi vaqtlarda charchayapman o'ylab o'ylab sendan a'losini topa olmadim faqat yana bir gap bugun kelishing shart yo bugun yo hech qachon u achchiq yo'taldi ham uy ham to'y tashvishi tushdi boshga tamom deganimda de, omad shunaqa kulib boqdiki opam qo'ng'iroq qilib onamlarni yo'ldan qaytardi uyni isiriq tutuni ila shodlik ham qoplab oldi biroq ichimga chiroq yoq'sa yorishmasdi opa dedim axiyri chiday olmay ayam kelsa asilani shifoxonaga olib borsin mana pul meni yo'lda mashina kutyapti shaharda to'y bor ekan qattiq iltimos qilishdi qizimni uyimni qishlog'imni tashlab chiqdim hunday mikroavtobusi kuttirmadi ko'p o'tmay men viloyat markazidagi mehmonxonada mahliyo fozilovaning ro'parasida o'tirardim u ilk uchrashganimizdagi kabi sigaret chekmoqda ammo endilikda ko'zlarida xayrixoh ma'no balqimoqda edi bir chashkadan qahva ichdik mazam qochayotgan edi biroz o'zimga keldim haydovchisi va sozandalar xitoycha katak sumkani ochib o'n o'n besh kilo chiqadigan pul g'aramini o'rtaga ag'darishdi qattiq jipslangan taxlamsiz pullar ozodlikka chiqqach jon kirib sekin asta shisha boshladi bunday hodisani umrimda ilk marta ko'rishim edi hayratdan yoqa ushladim sananglar dedi xonanda yopishtirilgan pullarni g'ijimlab tiqaverganmizda zarnigor ikki uch yil o'tsa mening darajamga yetib ayol boshing bilan ana shunaqa qoplab pul ishlaysan bugungi kunda pul san'atkorda kasbni to'g'ri tanlagansan agor qiz xudo xohlasa sizday bo'lmoqchiman opajon rahmatli chingiz kliping uchun faqat bir oyga pul to'labdi yonimda yurib tezroq pul ishla ming dollar bersang keyingi oyda ham aylanib turadi o'zimni lohaz his qilayotganimni hisobga olmasak ishim jo'nashib ketgandi afsuski san'atkor bo'lish peshonamga bitilmagan ekan shou biznesga intilishimning ikkinchi fasli qanchalik tez boshlangan bo'lsa shunchalik tez xotima topdi o'n oltiyu nol nolda mehmonxonadan chiqdik to'y kimsanning tumandagi bir badavlat kishinikida ekan ajrashayotganimda mulla aytgan edi hali yo'llar obod bo'lib tez yurar poyezdlar qatnovi yo'lga qo'yilsa ovlo qishloqlar ham shahardek bo'lib qoladi bir vaqtlar kelinlik libosida o'tganim o'nqir cho'nqir asfalt yo'ldan hozir hundayda yelib borarkanmiz o'tmishimni no o'ylab xo'rsindim oyna kabi tekis tim qora qalin asfalt yo'l bizga yonma yon temir yo'ldan registon shuvillab o'tdi rangin uylar ko'rindi kim o'ylabdi deysiz dashtdagi temir yo'l bo'yidagi qishloqlar yetti xil rangda tovlanib turishini changak tomondagi katta bir qishloqqa bordik odam gavjum kun sovuq mahliyo fozilova birinchi marta navbat berganida o'zimni zo'rg'a tutdim ammo ikkinchisida mikrofonga yetib bormadim ko'nglim aynib o'xchib yubordim to'y qanday o'tganini bilmayman eng yomoni mendan qon keta boshladi chingiz kechayu kunduz to'yma to'y qulday ishlatibdi o'tir mashinaga dedi mahliya fozilova shu kechayoq shifoxonaga yotqizaman qishloqdan chiqaverishda mikroavtobus yo'lini mersedes to'sdi mahliyo opa uzr shogirdingiz bizning mashinada ketadi deganlarni eshitdim erkaklar meni talashayotgan edilar kel qara ahvoliga eshikni ochib meni ko'rsatdi Mahliyo fozilova u kasal Jenskiy kasal nima o'ldirmoqchimisan yarim soatlik tortishuvdan so'ng to'y egalarining yetib kelganini naf qilib men haligilarning mashinasida ketmaydigan bo'ldim toshkent yo'liga yaqinroqdan qiyib chiqish uchun so'lga burildik ayozli qish kechasida na yo'lovchi na qishloq ko'rinar xunday shoshilar yurak hovuchlab orqa o'rindiqda qo'nishib o'tirardi. artist juvonga bunchalik surbetlik va ochko'zlik bilan tajovuz qiladigan kimsalarni o'z ko'zim bilan ko'rmagandi. labimdan uchuq toshib ketdi ha Qo'rqanimcha bor ekan Mercedesdagi mas erkaklar ortimizdan quvib yetishdi biz uni o'ldirmaymiz soppa sog' olib borib qo'yamiz deb meni mikroavtobusdan tortib tushirishayotganida xushimdan ketdim ko'zimni ochganimda g'ira shira tuman ichra ruxsat amma asobi qaynonam ko'rindi dastaval tushga yo'ydim u marhum otamning ismini tilga oldi mening xor bo'lib yurganimga kuyundi ne ko'z bilan ko'rayki kimsanning yetti bolorli chetdagi xonasida yotardim qaynsinglim gulchehra choy qo'plashimga yordamlashdi pechkada o't gurullar toshkentdagi mehmonxonada uchragan nuroniy otaxon aytganidek jannatning isi kelardi go'yo shu kechaning o'zidayoq viloyat shifoxonasiga yotqizildim qizim ham shaharga keltirilgan ekan u o'n yetti kun deganda sog'ayib shifoxonadan chiqdi menga esa hadeganda javob berishmadi oradan bir oy o'tib tasodifan xabar topdim saraton kasaliga yo'liqibman taloqdan so'ng mulla chaqirganimizda kelmagan kimsanni shifoxonada ko'rib hayron bo'ldim har kimdan qolgan xotinni endi u boshiga urarmidi sen hali baxtli bo'lib ketasan dedi u yerdan ko'z uzmay iltimos asilani qizimni ber o'zim katta qilmoqchiman ana marusa checha onasi nadejda opalar qizimning birinchi enagasi hamma shu yerda yalinib yolvorib so'rayman zarnigor qizimni ber baribir o'laman nega so'rayapsiz hayronman dedim va so'nggi marta jilmaydim kasal ko'rishga kelganlar birma bir ko'rishishdi kimsaning do'sti zafar kul to'kishga chiqqanimda qo'limdan ushlagani uchun uzr so'rayotib yig'lab yuborishiga sar qoldi gulchehra ham kelgan ekan meni mahkam bag'riga bosdi uyga javob berishgan kunlari oynai jahonda maryusa yanga kuyladi u san'atga qaytdimi yo san'at unga qaytdimi bilolmadim bir zamonlar men ham san'atni sevganimni tushundim ammo keyinchalik uni shon shuhrat va pulga almashib yuborgan ekanman mahliyo fozilovaning mikroavtobusidagi odam qanday qilib ruxsat ammanikida paydo bo'lib qoldi dersiz meni xushsiz holda changak qishlog'i chetidagi uyga olib kirishibdi uy egasi darhol ruxsat ammani chaqiribdi ajrashib ketgan bo'lsa ham o'zimning bovurim deb sobiq qaynonam meni uyiga olib keltiribdi ko'ngli joyiga tushgan xonanda xo'shlashib toshkentga jo'nab ketibdi bir tiyin qoldirmabdi darhaqiqat men unga uning shou biznesiga nima xizmat qilgandimki pul to'lashsa kitob nihoyasiga